Nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Kristus, jimi hamd sana va go'zal maqtashlar butun koinotni yaratquchi va uni o'z hikmatiga loyiq ravishda idora qilib turg'uchi olamlarning parvardigori Alloh xosdir. U bizni o'zining kamoliy qudrati, hikmat karomati bilan yaratib, osmon, zamin va u orliqdagi barliq narsalarni bizning foydalanishimiz uchun ne'mat qilib berdi. Shundaqla bizni dunyo va oxiratning baxt saodatiga erishtiradigan to'g'ri yo'lga yetaklovchi payg'ambarni avatdi. Bitmas tugmas nazu ne'matlik jannatdan xushxabar berguchi, mangulik ko'ydirguchi, do'zaxdan ogohlantirguchi, Allohning izni bilan insonlarni Allohni bor va bir deb bilishga, uningga toat ibodat qilishga da'vat qiluvchi payg'ambarlarga, jumladan payg'ambarlarning eng oxirgisi butkul insonlarga toki qiyomatgacha ulga va yo'l boshlovchi bo'lgan go'zal axloqliq, esil xislatlik payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga, uning oila tavobatlari, sahobalari va qiyomatga qadar to'g'ri yo'lda mustahkam turadigan barliq mo'min musulmonlarga salomlar bo'lsin. Hamma nuqsondan pok, ulug' Parvardigorimiz Alloh o'zi yaxshi ko'rgan bandalarini shariat ilmlarini o'rganish va shu yo'lda ter to'kishdek oliy ishlariga muyassar qiladi. Yaqinqi yillardan buyon Uyg'ur avlodlaridan bir qism o'quvchilar o'zlarining borliqini mushu yo'lga atab, vatan ichi va sirtida tirishib o'qib, a'lo natija bilan o'qish bitirishga boshlayotdi. Ular o'qish bitirgandan keyin Uyg'urlar uchun diniy materiallarning intayin kam bo'lishidek nihoyat cho'ng bir bo'shliqning borligini va bu bo'shliqni to'ldirish mas'uliyati o'zlarining ustiga yuklanganligini, shundoqla Uyg'urlarning diniy materiallarga qarta kunsa eshayotgan ehtiyojini qondirish o'zlarining bosh tortib bo'lolmaydigan majburiyati ekanligini his qilishmoqda. Shunga bu jihatda bosh qotirayotgan bir qism din suyar qarindoshlarimizning moddiy va ma'naviy jihatdan qo'llab-quvvatlashi, xolis yordam berishi ham rag'batlantirishi bilan biz bir qanchamiz saviyamizning chekliklik bo'lishiga qaramay Alloh taolaning irodasi va yordami orqasida mashhur diniy olim Ibn Kasirning islom dunyosidagi eng nufuzli tafsiri Qur'oni Karim tafsirining bugungi davrdagi mashhur islom axloqchisi, mas'ul islom tadqiqotchisi Sayfur Rahman al-Muborak Fori riyosatchiligida bir turkum ulamolar tarafidan tahqiqlab qisqartirilgan Darussalom nashriyoti tarafidan nashr qilingan nusxasi ni tarjima qilib Uyg'ur o'qirmanlariga sunish uchun bir yerga keldik. Gerçi bu kitob o'zining ifoda uslubining o'zgachiligi, ilmiy saviyasining yuqoriligi, tarjimonlardan yetarli darajada saviya va moddiy kuch talab qiladigan ish ekanligi nihoyat ro'shan. Haqiqat bo'lsa-mu, yanada Allohning yordamiga tavakkul qilib, iqtidorimizning yetishicha bu ishni vujudga chiqarishga tirishdik. Chunki musulmonlarning g'oyat zo'r ehtiyoji bor bu soha e'tiborsiz tashlanib qolsa, qiyomat kuni Allohning oldida javob berish masalasining haqiqatan oson emasligi hammamizga ayon. Tafsirning tarjima haqida. Hurmatli o'qirmanlar, hammalarga ma'lum bo'lgandek, Muhammad Salih Damulla Hajim tarafidan tarjima qilingan Qur'on Karim Uyg'urcha tarjimasidan boshqa bizda texi Qur'on Karim haqida to'liq yozilgan yoki tarjima qilingan birmu tafsir kitob yo'q. Demak, bu Hijriyaning 1-asrdan tortibla islom dini bilan tanishishga boshlagan, islom aqidasini turmushning hamma sohalari bo'yicha umumlashtirib kelgan Uyg'ur millati uchun cho'ng bir tarixiy bo'shliqdan iborat. Olim Ibn Kasirning bu tafsiri musulmonlarning tafsir sohasidagi asosli manbalarining biri bo'lib, bu kitobning Uyg'ur tiliga tarjima qilinib, Uyg'ur o'qirmanlari bilan yuz ko'rishi yuqoridagi bo'shliqni to'ldirsa, ajab emas degan umidda boshlagan bu emgakni Alloh taolaning yordami bilan oxiriga elib chiqdik. Halbuki kitobning arab til qoida qonuniyatlariga xos o'zgacha alohidaligi, mazmunlarining cho'nqurligi bizni bu kitobni tarjima qilish va tahrirlash jarayonida qisman qiyinchiliklarga uchratmay qolmadi. Uyg'urlarning arab va fors til madaniyatining kuchli ta'sirga uchrashi natijasida
Uyg'ur tilidagi diniy atalg'u, istilohlar Fars va arab tili bo'yicha qabul qilinib kelganlikdan bu atalg'ularning mutlaq ko'p qismi o'qirmanlarga tonish bo'lsa-mu, yana ba'zilari faqatla tunishsiz. Shunga biz mundaq atalg'u va ifoda usullarini imkoniyatning yetishicha Uyg'ur tiliga mos qilib ifodalashga tirishdik. Biz yana bu kitobdan foydalanishga diqqat qilish zarur bo'lgan tövəndəki nuqtalarni o'qirmanlarning samiga selishni muvofiq ko'rdik. Arabcha nusxasidagi rivoyat qiluvchilarning ismliklaridan shu rivoyatdagi dastlabki kishi bilan oxirgi kishining oralig'idagi kishilarning ismliklarini qisqartirib o'tdik. Ba'zi so'zlik va grammatikalar analizlarini qoldirib o'tdik. Qiroat ilmiga doir bayon qilingan farqli shevalarni va ulardan ilingan shoxcha mazmunlarni qisqartirib o'tdik. Oyatlarning tarjimasi qisman joylarini hisobga olmaganda, hammasi degidek Muhammad Salih Damollajim tarjima qilgan Qur'on Karim Uyg'urcha tarjimasidan ilindi. Avtorning oyatga bergan tafsiri bilan Muhammad Salih Damollajimning shu oyatga bergan tarjimasida o'xshamaslik bo'lgan qisman o'rinlarga izohat berildi. Tafsirni tarjima qilishda jumla tarjima qilish prinsipini qo'llandik. Ammo mazmun jihatda muhim bo'lmagan, takrorlanish qitim soni ko'p bo'lgan jumlalarni qoldirib o'tdik. Ba'zi shaxslarning tarjima holi va bir qism diniy atalg'ularning izohatlarini kitobning oxiridagi izohat bo'limiga berdik. Tafsirda ba'zi mazmun va ko'z qarashlarning takrorlanishi, mufassirlarning bir-biriga zid qarashlari va bash oxiri qisqartirib ilingan bir qism mazmunlar bor bo'lib, buningga keng o'qirmanlarning to'g'ri muomala qilishini umid qilamiz. Tafsirda payg'ambar alayhissalomning so'zlaridan boshqa mufassirlardan naql keltirilgan so'zlar intayin ko'p bo'lganligi uchun payg'ambar alayhissalomning so'zlarilar qo'sh tirnoq ichiga ilindi. Biz yana tafsirda Alloh kalimasini Alloh deb sahobalarga xos bo'lgan, Alloh uningdan rozi bo'lsin, Alloh u ikkisidan rozi bo'lsin, Alloh ulardan rozi bo'lsin iboralarini arabchadagi ayni transkripsiyasi bo'yicha radhiyallohu anhu, radhiyallohu anhuma, radhiyallohu anhum deb ayol sahobaga qarta radhiyallohu anha deb aynan ishlatdik. Qur'on Karimning barliq koinotni yaratquchi, hammani rizqlantiruvchi, hammaga igdorchilik qilguvchi zot Alloh taolo tarafidan insoniyatning baxt saodat yo'lidagi mash'al qilinishi uchun nozil qilingan ilohiy dastur ekanligi hammamizga aydin. Shunglashqa Qur'on Karimni to'g'ri tushunish, to'g'ri hukm qilish, to'g'ri yakun chiqarish uchun uningga munosabatli nurg'un mazmunlarni bilish intayin zarur. Shunga tafsir to'g'risida to'xtalishdan ilgari o'qirmanlarning bu tafsirni va boshqa diniy kitoblarni o'qishda foydalanishi uchun Qur'on Karim ilmlariga doir ba'zi muhim temalar, qadimgi va hozirgi davrdagi tafsirlarni ham ularning turlari to'g'risidagi tövəndəki bosqichlar bo'yicha yig'inchoqlab ma'lumot berishni muvofiq topdik. Qur'on Karimning islom dinidagi o'rni, Qur'on Karim islom dinining aqida, ibodat va ijtimoiy turmushning hamma taraflariga aloqador bo'lgan barliq hukmlarni to'liq o'z ichiga olgan mukammal bir dasturdir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Sana biz kitobni, ya'ni Qur'onni, hamma narsani, ya'ni kishilar muhtoj bo'ladigan diniy ishlarning hammasini tushuntirib beradigan, dillarga hidoyat, bandalarga rahmat, musulmonlarga mangulik saodat bilan xushxabar yetkazadigan qilib nozil qildik." Lekin Qur'on Karimda keltirilgan hukmlar, munosabatli masalalar haqida yig'inchoq shaklda bayon qilingan bo'lib, uning tafsiloti payg'ambar alayhissalomning hadis va sunnatlari orqali sharhlangan. Qur'on Karimning nozil bo'lishga boshlagan yili va uningga nozil bo'lgan yeri ishonchli tarixiy manbalarga asosan Qur'on Karim payg'ambar alayhissalomning hijriyadan 13 yil ilgari milodiyaning 611-yili Ramazon oyining 21-kuni dushanba kundan tortib tushishga boshlagan. Bu dal payg'ambar alayhissalom 40 yoshga kirgan yili bo'lib, Alloh taolo ulug' hikmati bilan Qur'ondan iborat bu muqaddas dastur payg'ambar alayhissalomga odam umrining aql, farosat, tushuncha jihatda eng yetilgan, qirollik, oltin davr bo'lgan 40 yoshda tushgan. Qur'on Karim dastlabda hamma narsa xotirlangan taxtadan, ya'ni Lavhul Mahfuzdan birinchi qavat osmondagi
Beytul İzza degan yerga Qadr kechasi bir qitimda tushirilgan. Bu haqda Hakim Said ibn Jubayrdan Payg'ambar alayhissalomning Qur'on Karim hamma narsa xotirlangan taxtidan elib chiqilib, birinchi osmondagi Baytul Izza degan yerda qo'yildi deganlikni rivoyat qilgan. Ondan Qur'on Karim Jibril alayhissalom orqali Sur Alaqning 5 oyat G'ori Hiroda tunji nozil bo'lishga boshlagandan tartib 23 yil jarayonida to'liq nozil bo'lgan. Dastlabda tushgan oyat to'g'risida olimlar ikki xil qarashga ega. Buning biri eng dastlabda tushgan oyat Alaq surasining 5 oyatdir. Chunki tuvandagi hadis buningga aniq dalil bo'la oladi. Imom Buxoriy bilan Muslim Aysha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Hira g'orida ibodat qilayotganda Jibril alayhissalom kelib uningga o'qi deydi. Payg'ambar alayhissalom men o'qishni bilmayman deydi. Jibril alayhissalom o'qi deydi. Payg'ambar alayhissalom men o'qishni bilmayman deydi. 3-qitim Jibril alayhissalom yaratgan Parvardigoringning ismi bilan o'qigan deb Alaq surasining 5 oyatni o'qib Payg'ambar alayhissalomni uni o'qishga buyurdi. Yana biri Sur Muddassir. Lekin olimlarning bu haqdagi rivoyatlarini cho'nqur tadqiq qilish orqasida erishgan yakunlari shuki, oyat e'tibori bilan eng dastlabda tushgan oyat Sura Alaqning 5 oyatdir. To'liq tushgan sura e'tibori bilan eng dastlabda tushgan sura Muddassirdir. Olimlar yana eng oxirida tushgan oyatning qaysi oyat ekanligi to'g'risida bir necha xil qarashga ega. Buning ichida eng to'g'ri bo'lgani Alloh taolaning sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kundan qo'rqinglarki, u kunda sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalining natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kamaytirilib, yomon amali ko'paytirilmaydi degan oyatidir. Bunun dalili İbn Abbasning Alloh taolaning sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglarki, u kunda sizlarning sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalining natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kamaytirilib, yomon amali ko'paytirilmaydi degan oyati eng oxirida tushgan oyatdir degan so'zidir. Qur'on Karimning radk tizilishi tartibi uning zaminga tushirilish tartibi bilan emas, Lavhul Mahfuzdagi tartibi bo'yicha Jibril alayhissalomning qaysi suraning oldiga yoki orqaga qaysi oyatni qayerga qo'yish haqida Payg'ambar alayhissalomga bergan ko'rsatmasi va Payg'ambar alayhissalom har yili Ramazonda Qur'onni hozirgi tartib bo'yicha Jibril alayhissalomga bir qatim tanishtirdi. Hayotining oxirgi yildagi Ramazonda bo'lsa, 2 qatim tanishtirgan. Qur'on Karim 114-sura. Qur'on Karim 114 sura 6236 oyatdan tarkib topgandir. Suralarning Makkada tushganligi yoki Madinada tushganligini bekitish, bir suraning Makkada tushganligi yoki Madinada tushganligini bekitishda olimlarning ko'z qarashi tuvandagidek 3 xil nuqtaga markazlashgan. Birinchi, mayli hijratdan ilgari yoki keyin bo'lsin, Payg'ambar alayhissalomga Makkada tushgan suralarni Makkada tushgan deb atash, Madinada tushgan suralarni Madinada tushgan deb atash qarshi. Bu qarash bo'yicha bo'lganda, Payg'ambar alayhissalomga Mina va Arafat tog'laridek Makkaning tavallari hisoblanadigan joylarda tushgan suralarmi Makkada tushgan suralarning qatoriga, Uhud tog'i va Badr quduqining Madinaning tavallari hisoblanadigan joylarda tushgan suralarmi Madinada tushgan suralarning qatoriga kirdi. Ikkinchi, Makkadagi kishilarga xitob qilib tushgan suralarni Makkada tushgan, Madinadagi kishilarga xitob qilib tushgan suralarni Madinada tushgan deb atash qarashi. Bu qarash sahobalarning fikriga asosan Alloh taolaning Qur'on Karimdagi, ya'ni ey insonlar degan so'zlar bilan boshlanganlari Makkada nozil bo'lgan. Ya'ni ey iymon etgan kishilar degan so'z bilan boshlanganlari Madinada nozil bo'lgan. 3. Hijratdan burun tushgan suralarni Makkada tushgan, hijratdan keyin tushgan suralarni Madinada tushgan deb atash qarshi. Bu qarash bo'yicha bo'lganda, hijratdan keyin Payg'ambar alayhissalomga u Makkaga borganda tushgan suralarmi
Madinada tushgan sura deb ataladi. Bu eng to'g'ri va kuchli bo'lgan mashhur qarashdir. Suralarning Makkada nozil bo'lgan yoki Madinada nozil bo'lgan deb atalishimi mush qarash bo'yicha bo'lgan. Suralarning Makkada yoki Madinada tushganligini bilishning foydalari. Suralarning qayerda tushganligini bilishning foydalarini tuvandagi 3 xil nuqtaga yig'inchoqlashga bo'ladi. Birinchi, biror o'rinda biror ishni qilishdan to'sish yoki biror ishga buyurishga kelgan mazmundagi oyatlar yana bir o'rinda uni aksicha kelgandek yoki ozroq qo'shimcha qilingan yoki ma'lum bir sabablarni shart qilgan holda kelgandek o'xshamaslik ko'rilganda qaysi hukmning amaldan qoldirilganligini bilib olishga foydali. Chunki ko'pincha ahvolda amaldan qoldirishga ko'rilgan oyatlarda Madinada tushgan oyatlar Makkada tushgan oyatlarning hukmini amaldan qoldirib keladi. Bu ikki xil hukmda albatta Madinada tushgan oyatning hukmiga amal qilindi. Ikkinchi, islom dinining ahkam qoida tuzum belgilamalarining yo'lga qo'yilishi jarayonini bilib olishga yordami bo'ladi. Mehribon Alloh biror ig'ir hukmni yo'lga qo'ymoqchi bo'lsa, uni biroqla yo'lga qo'ymasdan, balki bosqichlarga bo'lib qadam-qadam yo'lga qo'yish usulini tutadi. Aroqning harom qilinishining 3 bosqichga bo'linib, oxirgi bosqichda keskin holda harom qilinishimi buning bir misolidir. Hukmlarning tadrijiy holda yo'lga qo'yilishi islom dinining o'ziga xos hikmatga ega din ekanligining ro'shan pakitidir. Chunki bu xil usul hech qanday tarbiya ko'rmagan kishilarni, ya'ni tarixiy va ijtimoiy muhitga, shundaqla o'z qavmiga, o'z millatiga tava psixik xosligi bilan ma'lum bir narsani tushunishdan, uni qabul qilishdan, uningga odatlanishdan nihoyatda yiroq qolgan kishilarni tarbiyalashda eng yaxshi tadbir hisoblanadi. 3. Suralarning qayerda tushganligiga ko'ngil bo'lish, olimlarning uni qaysi joyda, qanday ahvolda, nima sababdan tushganligini bilishi va uni to'g'ri tushunib, to'g'ri hukm qilish uchun intayin muhim. Qaysi suraning qayerda tushganligini ko'rsatib beradigan alomatlar sahobalar va toibalardan qilingan ishonchli rivoyatlarga asosan bekitilgan. Biz bu alomatlarni o'qirmanlarning Qur'on o'qiganda qaysi suraning qayerda tushganligini o'zligidan bilib olishiga yordam bo'lsin uchun qisqagina bayon qilmoqchimiz. Birinchi, arabcha kalla degan so'z barcha har qanday sura Makkada tushgan. Bu so'z Qur'onda 33 yerda takrorlangan bo'lib, bularning hammasi Qur'onning oxirgi 15-parasining ichidagi 15 sura ichida kelgan. Ikkinchi, Secda oyati bor har qanday sura Makkada tushgan. 3. Baqara va Al-Imron suralaridan boshqa suraning beshida o'zib o'qiladigan elifba harflari bor. Har qanday bir sura Makkada tushgan. 4. Baqara surasidan boshqa burun payg'ambarlar va ummatlarning qissasi bayon qilingan har qanday bir sura Makkada tushgan. 5. Baqara surasidan boshqa Odam alayhissalom bilan iblisning qissasi bayon qilingan har qanday bir sura Makkada tushgan. 6. Ey insonlar yoki ey odam bolalari degan so'zlar kelgan suralar Makkada tushgan. Ey mu'minlar degan so'z bor suralar bo'lsa Madinada tushgan. Faqat sura Hajdagi ey mu'minlar deb boshlangan bu oyat buningdan mustasno. 7. Islom dinining aqidalariga oid mazmundagi suralar Makkada. Farz amallarning hukmlarini va jinoyatlarning jazolarini bayon qilgan suralar Madinada tushgan. Chunki payg'ambar alayhissalom Makkaga cheg'ida sahobalarga dinning asosi bo'lgan aqida, tavhid hukmlarini bildirgan. Madinaga hijrat qilib borgandan keyin islom dinining tarqalishi, kengayishi va kuchlanishiga ergashib, qonun tuzumga oid hukmlarni bayon qilishga va amillashtirishga boshlagan. 8. Oyatlari qisqa kelgan suralarning ko'pinchisi Makkada, oyatlari uzun kelgan suralarning ko'pinchisi Madinada tushgan. 9. Ankabut surasidan boshqa munofiqlarning bayoni bor har qanday sura Madinada tushgan. Chunki musulmonlarning kuchi ojiz bo'lgan Makkadagi chaqlarda munofiqlik harakatlari ko'rilmagan. Musulmonlar Madinaga hijrat qilgandan keyin islom dinining kuchayishiga ergashib, dinning kuchidan qo'rqib musulmon bo'lib olgan munofiqlar paydo bo'lishga boshlagan. Oyatlarning tush sabablari va uni bilishning ahamiyati.
Qur'on Karimning oyatlari biror sabab bilan tushirilgan oyatlar va tushishga hech qanday sabab bo'lmagan, ammo Alloh taolo faqat o'zining dinining har qaysi taraflarini bandalariga bayon qilib berish maqsadida tushirgan oyatlar deb ikki xilga bo'lindi. Ikkinchi xilida tushgan oyatlar ko'p sonni egallaydi. Biror ish sababidan tushirilgan oyatlar bo'lsa, so'ralgan yoki so'ralmoqchi bo'lgan biror ishqa yoki hukm qilinishga zarur bo'lib qolgan biror masalaga qarata tushirilgan bo'ladi. Ko'p sondagi olimlarning birlikka kelgan ko'z qarashi bo'yicha oyatlarning tushish sababini bilish nihoyatda muhim ahamiyatga ega bo'lib, uningdan erishadigan foydalar tuvanliklaridan iborat. Birinchi, hukmlarning yo'lga qo'yilishdagi hikmatlarni tushunish. Ikkinchi, hukmlarni umumlikdan xoslashtirish. Uchinchi, oyat nimaning ko'z tutilganligini oydinlashtirishga yordam berish. Bu haqda Ibn Taymiya oyatlarning tushish sababi bilan shu oyatning ma'nosini yaxshi tushunishga foydalidir. Chunki biror ishning yuz berishiga sababchi bo'lgan omil shu ishni yaxshi tushunishga yordam beradi degan. 4. Oyatning tushishiga sababkor bo'lg'uchining kimligini bilish. Qur'onning kitob shaklida to'planishi. Qur'on Karim Payg'ambar alayhissalomga payg'ambarlik vazifasi topshirilgandan tortib, toki vafot bo'lg'uchi bo'lgan 23 yil jarayonida mayli kecha yoki kunduz bo'lsin, Alloh taolaning xohlagan vaqtda tushirilib turdi. Payg'ambar alayhissalom biror oyat tushgan hamon oyatlarni yozishga tayinlangan sahobalarga uni yozishga buyurib, oyatning yozilish o'rni va tartibini ochiq ko'rsatib berdi. Xurmo daraxining qovzoqlari, tera yoki yopiloq toshdek narsalarning ustiga yozilgan oyatlar Payg'ambar alayhissalomning o'ylarining birorida saqlanadi. Har vaqt Payg'ambar alayhissalom oyatlar tushib turg'achqa, Qur'on Payg'ambar alayhissalom zamonasida hozirgidek bir kitob shaklida to'planmagan edi. Payg'ambar alayhissalom vafot bo'lgandan keyin Abu Bakr roziyallohu anhu xalifalikka tayinlandi. Shu davrda musulmonlar bilan payg'ambarlik da'vosini qilgan Musaylima kazzobning odamlari orasida nihoyat cho'ng bir urush yuz berib, bu urushda shahid bo'lgan ko'plagan musulmonlarning qatorida Qur'onni yod olgan nurg'un qorilarmi bor edi. Umar roziyallohu anhu qorilarning bu urushda shahid qilinib ketib, Qur'onning mukammal saqlanib qololmasligidan andish qilib, Abu Bakrning qishiga kelib, Qur'onni bir kitob shaklida to'plash maslahatini berdi. Payg'ambar alayhissalom hayot vaqtida qilmagan ham qilishga buyurmagan bir ishni qilishdan ikkilanib qolgan Abu Bakr roziyallohu anhu Umar roziyallohu anhuning qayta o'tinishi bilan buningga ma'qul bo'lib, Qur'onni hozirgi shaklda radlab chiqishga, ayni chog'da Payg'ambar alayhissalom tarbiyadan oyatlarni yozishga tayinlangan qori Zayd ibn Sabitni mas'ul qildi. Qur'onni kitob shaklida to'plashda Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhuga ayni chog'da yozilib, Payg'ambar alayhissalomning uyida saqlangan oyatlar bilan qorilarning yod olg'ini o'zaro selishtirilib bo'lgandan keyin yozishni topildi. Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhu o'zimi Qur'onni puxta yod olgan qori edi. Zayd ibn Sabit Qur'onni kitob shaklida to'plashda asosliqi Payg'ambar alayhissalomning uyiga qo'yib qo'yilgan oyatlarga tayandi. Qo'shimcha qilib Qur'onni yozib o'z oldiga saqlayotgan sahobalarning yozmalariga tayandi. Lekin ular yozib saqlagan oyatlarni qabul qilishdan burun shu oyatlarning Payg'ambar alayhissalomning ko'z oldida yozilganligiga guvohchi bo'lgan ikki odil kishining bo'lishini shart qildi. Allohning xolishi, Abu Bakrning buyurishi, Umar roziyallohu anhuning talabi, boshqalarning qo'llab-quvvatlashi, Zaydning qattiq astoydil bo'lishi va tirishchanligi bilan Qur'on bir butun kitob bo'lib to'planib chiqdi. Bu kitob Abu Bakrning vafotigacha uning qishida, ondan keyin Umar roziyallohu anhuning qishida, Umarning vafotidan keyin uning qizi Payg'ambar alayhissalomning ayoli Hafisaning uyida saqlandi. Osmon roziyallohu anhuning xalifalik davrida nurg'unlagan joylarning islomga kirib, islom davlatiga aylanishi bilan islom davlatining chegarasi kengaydi. Qur'on aslida 7 xil qiroat shivisi bilan tushgan bo'lib, yangidan islomga kirgan Qur'onning mushundoq ko'p shivi bilan tushganligini bilmaydigan kishilar orasida Qur'onni bir xil shivida o'qigan biri, yana bir xil shivida o'qigan birining o'qigan Qur'onni e'tirof qilmaslikdek ziddiyatlar kelib chiqdi. Bu xil ixtiloflarning yomon oqibat keltirib chiqarmasligi uchun Osmon roziyallohu anhu Hafisaning yanidagi Qur'onni akaldirib, Zayd ibn Sabit roziyallohu anhu, Abdullah ibn Zubayr, Said ibn
Said ibn As, Abdurrahman ibn Harisa qatorliqlardan tarkib topgan bir guruh kishilarni tashkillab, Qur'onni Quraysh shivisi asosida 6 nusxa, ya'ni bir rivoyatda 7 nusxa ko'paytib, yezib shu chog'dagi islom viloyatlariga bir nusxadan avatib berdi. Hafisidan ariyat olgan asl nusxani o'ziga qaytarib berib, ko'paytirilgandan bir nusxasini o'z yanida saqlab qoldi. Ko'paytirilgan bu yangi nusxalardan boshqa hamma Qur'onlarni, hatto sahobalarning o'zlari yozib saqlayotgan nusxalarini butunlay ko'ydirishga, Qur'onni yangi nusxa bo'yicha o'rganishga va o'rgatishga buyruq tushirdi. Mana bu biz ko'rayotgan Qur'onning Osmoniya nusxasi deb atilishining sababidir. Ishonchli materiallarga qaraganda, ko'chirilgan o'sha qo'l yozmalarning bir qismi dunyodagi cho'ng muzeylarning ba'zida saqlanib kelmoqda. Biz Qur'on Karimning tafsiri turlari haqida to'xtalishdan burun Qur'on Karimning tafsiri degan nima degan savol ustida to'xtalmoqchimiz. Qur'on Karimning tafsiri bo'lsa, mufassirlarning o'z tushunchasi, diniy va ilmiy saviyasi orqali egallagan ma'lumotlar asosida Qur'on oyatlarining maqsadlarini ro'shanlashtirib berishidir. Qur'on Karim haqida yozilgan tafsirlar nihoyatda ko'p bo'lib, ular ko'z qarash va fikr jihatda tuvandagidek 6 cho'ng turga bo'lindi. Asrlarga tayinib qilingan tafsirlar. Bu xil tafsirlarni yozuvchilar tafsir qilish usulida o'zlarining aqli tafakkuriga tayanmasdan, balki bir oyatni boshqa bir oyat bilan, agar u oyat haqida payg'ambar alayhissalomning hadis bo'lsa, shu hadis bilan, yoki sahobalardan va tobiinlardan qolgan asar bo'lsa, shu asarlar bilan tafsir qilgan. Tuvandagi bu xil turdagi tafsirlardandir. Birinchi tafsir Tabari. Bu tafsirning avtori Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir ibn Yaziddir. Ibn Jarir tafsir qilishda oyatlarni sahobalar va tobiinlardan qolgan asarlarga tayinib tafsir qilib qolmasdan, balki ulardan rivoyat qilingan asarlarning kuchli yoki ojiz ekanliklariga alohida ishorat qilib, qaysi qarashning qaysidan kuchli ekanligini baholab o'tadi. Bu tafsir yuqoridagi ortiqchiliklari bilan bundan burun bu tur bo'yicha yozilgan tafsirlarning eng oldin qatoriga qo'yilgan. Ko'plagan olimlar bu tafsir haqida nihoyat yaxshi baho bergan. Hatto Imom Navaviy bu tafsirning ta'rifini qilib, hech kim Ibn Jarirning tafsiridek biror tafsir qilmadi deb maqtagan. Lekin bu yerda eskartib o'tishga tegishli bir masala shuki, Ibn Jarir shu zamonlardagi kishilarga ma'lumlik ekanligini nazarda tutib, tafsirda rivoyat qilgan ba'zi olimlarning ba'zi rivoyatlarning to'g'riliq darajasiga yetmaganliklariga eskartish bermay o'tib ketgan. Bu tafsir ammo orasiga keng tarqalgan tafsirlarning biridir. Tafsir Ibn Kasir. Bu qo'lingizdagi mazkur tafsir kitob bo'lib, bu tafsir mushu tur bo'yicha maydonga kelgan tafsirlar ichida eng to'g'ri deb baho berilgan, shundaqla islom dunyosida yuqori nufuzga ega bo'lgan tafsirlardandir. Alloh taolo xolisa, bu tafsir haqida o'z navbatida tafsili to'xtalamiz. Bahrul Ulum. Bahrul Ulum. Bu tafsirlarning avtori Hanafi mazhabiga mansub bo'lgan Samarqandlik Abu Lays Nasr ibn Muhammad ibn Ibrohim degan olimdir. Avtor bu tafsirni yozishda sahobalar va tobiinlarning so'zlarini va so'zlarning kim orqali rivoyat qilinganligini tilga olmagan asosda bayon qiladi. Bu tafsir hozirmi ba'zi kitobxonlarning qo'l yozma holatida saqlanmoqda. Al-Durrul Mansur fi Tafsiril Ma'sur. Bu tafsirning avtori Jaloluddin Abul Fazli Abdurrahman ibn Abu Bakr ibn Muhammad degan olimdir. Bu tafsir bu turdagi tafsirlarning ichida faqat asarga tayangan tafsirdir. Bu tafsir 6 tom qilinib bisilgan bo'lib, kishilar orasida tarqalgan. Bu turda yozilgan tafsirlardan, ya'ni yuqorida bayon qilib o'tganimizdan boshqa nurg'un tafsirlar bor. Fiqh ilm asosi o'ringa qo'yib yozilgan tafsirlar. Fiqh ilm ya'ni islom dinining qonun tuzum, shariat ahkomlarini asos qilib yozilgan tafsirlar mazmun jihatda islom dinining qonun tuzum, shariat ahkomlariga aloqador barliq talablarini o'z ichiga olgan. Bu xil tafsirlar ba'zi biror mazhabning ko'z qarashini asosiy o'ringa qo'yib yozilsa, ba'zi 4 mazhabning ko'z qarashlarini selishtirish asosida yozilgan. Bu turdagi tafsir kitoblaridan tövəndə bir nechasini tilga ilib o'tamiz. Birinchi,
Ahkamul Qur'on, ya'ni Qur'onning hukmlari degan tafsir kitob bo'lib, uni Jassas degan nom bilan mashhur bo'lgan Abu Bakr Ahmad ibn Ar-Razi degan olim yozgan. U Hanafiy mazhabida bo'lib, u bu mazhabning katta olimlarining biridir. Shunga uning tafsir kitobimi Hanafiy mazhabining ko'z qarashi asosida va fiqhiy turda eng burun yozilgan asosli tafsir hisoblanadi. Ahkamul Qur'on, ya'ni ikkinchi Ahkamul Qur'on, ya'ni Qur'on hukmlari degan tafsir kitob bo'lib, uni Ibnul Arabiy degan nom bilan mashhur bo'lgan Andalusluq Ispaniya Abu Bakri Muhammad ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Umar degan olim yozgan. Abdur Maliki mazhabida bo'lib, uning mazkur tafsiri kitobimi Maliki mazhabining ko'z qarashi asos qilingan holda yozilgan. Bu tafsir kishilar orasida keng tarqalgan. 3. Jami'ul Ahkamil Qur'on, ya'ni Qur'on hukmlarining to'plami degan tafsir kitob bo'lib, buni Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abu Bakr degan Andalusluq ispaniyalik olim yozgan. Abdur gerçi Maliki mazhabida bo'lsa-mu, lekin boshqa mazhab imomlarining ko'z qarash, dalil faktlarini bayon qiladi. Bu tafsir mushtur bo'yicha yozilgan tafsirlar ichida eng esil va keng doirada yozilgan tafsirdir. Biroq Abdur o'zi Maliki mazhabida bo'lg'achqa, qisman hollarda o'z mazhabiga eg'ib ketib qilishdan saqlanolmagan. Bu tafsirmi kishilar orasiga tarqalgan. 4. Ahkamul Qur'on, ya'ni Qur'onning hukmlari. Bu tafsirni Harisi degan nom bilan mashhur bo'lgan Abul Hasan Ali ibn Muhammad ibn Ali al-Kiya degan olim yozgan bo'lib, Abdur bu tafsirni o'zi tava bo'lgan Shafiiy mazhabining ko'z qarashini asos va uni qattiq himoya qilgan holda yozib chiqqan. Bu tafsir kishilar orasiga tarqalmasdan faqat kitobxonlarda qo'l yozma sifatida saqlanmoqda. Yuqorida tilga ilingandek tafsirlar faqat burunqi zamonda yozilgan. Shundaqla asosiy jihatdan biror mazhabning ko'z qarashiga bakrak berilgan holda yozilgan tafsirlardir. Bundan boshqa yaqinqi 100 yil mobaynida shar'iy masalalarga qarata 4 mazhabning ko'z qarashlarini selishtirib tadbiqlash asosida yozilgan yangi tafsirlarmi xeyli ko'p. Bu tafsirlardan birinchi Muhammad Ali Sayyisining Ayatul Ahkam, ya'ni hukm oyatlarining tafsiri degan kitobidir. Bu tafsir 2 tom bo'lib, hozirgi ko'plagan islom oliy maktablarida darslik qilib o'tilmoqda. Bu tafsirda boshqa tafsirlarda yo'q ortiqchiliklar bilan hozirgi zamonda yozilgan mushu temadagi tafsirlar ichida oldingi o'rinda turadi. 2. Muhammad Ali As-Sabunning Ayatul Ahkam degan tafsir kitobidir. Bu tafsirmo 2 tom bo'lib, ammo orasiga keng tarqalgan. Ammo bu tafsir ilgirki tafsirda keng doirada emas. Shundaqla uningga bor ba'zi hukmlar buningda yo'q. Lekin bu tafsirdami uningga yo'q ba'zi ortiqchiliklar bor. Yuqorqi tafsir kitoblardan boshqa mayli biror mazhabning yoki 4 mazhabning va yoki 4 mazhabdan boshqa Shia mazhabidagi mazhablarning ko'z qarashini asos qilgan holda yozilgan tafsir kitoblarimi xeyli bor. Tarix va qissalarni asos qilib yozilgan tafsirlar. Bu xildagi tafsirlarda tarixiy voqealar va qissalar, ilgari o'tgan payg'ambarlar va ularning ummatlarining xabarlari haqida mazmunlar ko'p to'xtaladi. So'lab va xozinlarning tafsirlari bu xildagi tafsirlarning mashhurlaridir. So'lab o'zining tafsirida garchi oyatlarni tafsir qilishda payg'ambar alayhissalomning hadislariga va asarlariga tayangan bo'lsa-mu, lekin tafsirda tarixiy voqealar va qissalarning bayoni ko'pdir. Qissalarni bayon qilishda hatto ahli kitoblardan qabul qilingan qissalarni uning xato to'g'riligiga ishorat qilib qo'ymasdanla o'tib ketadi. Ammo Xazin tafsirida tarixiy voqealar va qissalarni bayon qilganda uning to'g'ri xatoligini eskartib o'tadi. Qur'on Karimning grammatikalik til qurilmasini asos qilib yozilgan tafsirlar. Bu xildagi tafsirlar asosan arab tilining morfologiya va sintaksislik so'z tarkibiga ahamiyat berib, Qur'on Karimning so'zlarining tuzilish qoidalari, har xil grammatikalik shakllari, ham shular orqali ifodalangan grammatikalik ma'nolari, so'zlarning birikmasi va jumla qurilmasi jihatlardan arab tilining eng yuqori o'lchamiga uyg'un bo'lgan holda tushganligini, til boyligi mo'l bo'lgan
Arablarning islom kelishidan burungi til san'ati eng yuqori darajaga ko'tarilganda, shuningga mos holda texnik mukammal bo'lgan bir kitob bo'lib tushganligini bayon qiladi. Tuvandikilari bu turda yozilgan tafsirlardir. Al-Bahrul Muhit. Bu tafsirlarning avtori Abu Hayyan degan nom bilan tanilgan Andaluslik Muhammad ibn Yusuf ibn Ali ibn Yusuf ibn Hayyan degan kishi. U Hijriyning 654-yil tug'ilgan. Uning bu tafsiri kishilarning orasiga tarqalgan. Ikkinchi, Kashshaf. Bu tafsirning avtori Zamaxshari degan nom bilan tanilgan. Xorazmlik olim Muhammad ibn Umar ibn Muhammad ibn Umar degan kishi bo'lib, bu kishi Mu'tazila e'tiqodidandir. Shunga uning bu tafsirimi bu qarashni yaqilgan mazmunlardan xoli emas. Lekin bu tafsir bu tur bo'yicha yozilgan tafsirlar ichida grammatikalik va boshqa jihatlarda nihoyatda ilg'or fikrlarni o'ttirib qo'ygan bo'lg'achqa, sunniy aqidasidagi musulmonlar bu tafsirlarning Mu'tazila qarshiga aloqador mazmunlarini chiqarib o'tib, kishilarning bu tafsirdan foydalanish uchun nihoyatda ahamiyatli bir xizmat ko'rsatgan. 3. Madarikil tanzil va haqqaiqul ta'vil. Bu tafsir tafsiri Nasafi degan ism bilan mashhur bo'lgan. Bu tafsirning avtori Hanafi mazhabiga mansub bo'lgan katta olim Abdullah ibn Ahmad ibn Mahmud Nasafi degan kishidir. U mazkur tafsir kitobini Zamaxsharining Mu'tazila ko'z qarishidan nihoyat yiroq bo'lgan holda uning Kashshaf degan tafsiridan va Tafsirul Baydavilardan ixchamlab yozib chiqqan. Falsafiy ong va aqliy ko'z qarashlar asos qilib yozilgan tafsirlar. Bu mavzuda yozilgan tafsirlarning eng mashhuri Faxruddin Razi degan nom bilan mashhur bo'lgan Muhammad ibn Umar ibn Husayn ibn Hasan ibn Ali tarafidan yozilgan Mafatihul G'ayb, ya'ni g'ayblarning ochqichlari degan tafsirdir. Avtor bu tafsirda osmon jismlari, tabiat ilmlari ustida to'xtaladi. Faylasuflarning va hikmat egalarining so'zlarini ko'p naql qiladi. Ularning dinga qarshi xato ko'z qarash fikrlarini va din haqida bo'lgan shak shubhalarni bayon qilib, ularga raddiya berdi. Biroq raddiya berishda ularning dalil paketlari kuchli holatda bayon qilinib, o dalillarga berilgan raddiyalar ojiz holatda bo'lib qolgan taraflari bor. Olimlar bu tafsirga ichida oyatlarning tafsiridan boshqa hamma mazmunlar bor bo'lgan tafsir deb baho berishgan. Bu tafsirmo kishilarning orasiga tarqalgan tafsirlardandir. Sunniy mazhabdagilarning aqidasidan chetnab ketgan toiflarning yozgan tafsirlari. Qur'on Karim Alloh taolaning ro'shan paketlari va keskin hukmlarini o'z ichiga olgan muqaddas ilohiy dastur bo'lib, u mazmuni aniq, bandalarga va'z, nasihat qilib tushirilgan kitobdir. Lekin sunniy aqidasidan yot holda har xil g'araz, maqsad va nishon ostida maydonga kelgan toiflar o'zi texim mukammal toiflar o'z maqsadlarini ishga oshirish, nodon xalqlarni qaymoqtirib, o'zlarining xato fikr, ideyalari ostiga to'plash uchun Qur'on Karimning oyatlarini o'z nazariyalariga mos holda tafsir qilgan. Tuvandagi tafsirlar bularning bir qismidir. 1. Kashshaf. Bu tafsirning qanday tafsir ekanligini va avtorining Mu'tazila aqidasida ekanligini biz yuqorida bayon qildik. 2. Tanzihul Qur'on anil Mata'in. Bu tafsirning avtori Qozi Abdul Jabbar ibn Ahmad ibn Halildir. Bu kishi Mu'tazila toifasining katibishi bo'lib, uning bu tafsirini yozishdagi maqsadi o'z qarashini sharhlash va dalillash uchun bo'lgan. Shunga u bu tafsirda Qur'onning hamma oyatlarini tafsir qilmasdan, aksincha oyatlarning ichidan o'z xohishiga va ko'z qarashlariga dalil bo'la oladi deb qaragan oyatlarni tafsir qilgan. 3. Tafsiri Ibn Arabiy. Bu tafsirning avtori bo'lgan Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Abdullah Muhiddin ibn Arabiydir. U Qur'on Karim oyatlarining oshkora va maxfiy ma'nosi bor oyatlardan ko'zda tutilganini faqat uning maxfiy ma'nosidir deb e'tiqod qiladigan toiflardan bo'lib, u o'zining bu qarashini tafsir kitobida keng ko'lamda tashviq qilgan.
oyatlarni tafsir qilganda ularni oshkora ma'nosini butunlay amaldan qoldirib o'tgan. Qur'on Karimning tafsirlarida yuqorqidek turga ayirish usuli bo'yicha 6 turga bo'linganligidan sirt yana ommabop hukm bo'yicha asarga tayinib qilingan tafsirlar va aqli tafakkurga tayinib qilingan tafsirlar deb ikki cho'ng turga bo'lindi. Asarga tayinib qilingan tafsirlar bo'lsa, biz yuqorida bayon qilib o'tgandek mazmundosh oyatlarga, payg'ambar alayhissalomdan rivoyat qilgan hadislarga, sahobalar va toibinlardan rivoyat qilingan asarlarga tayinib qilingan tafsirlardir. Aqli tafakkurga tayinib qilingan tafsirlar bo'lsa, asarga tayinib qilingan tafsirlarning aksicha bo'lib, bu faqat tafsirshunos olimlarning aqli tafakkuri va ko'z qarashi va o'zi shug'ullanayotgan ilmning ehtiyojiga mos holat qilingan, shundoqla bu xil usulni qo'llanishda cho'qim islom dinining ruhiga, alloh taoloning oyatlarida ifodalamoqchi bo'lgan maqsadiga uyg'un bo'lishni, havoyi havas va xohishlarning ta'siridan yiroq bo'lishni shart qilgan holda qilingan tafsirlardir. Bu turdagi tafsirlarning ichiga yuqorida so'zlab o'tilgan fiqh, tarix va qissalar, falsafa va arab tili grammatikalari asos qilinib yozilgan tafsirlar kirishdan sirt yana tuvandagi tafsirlarni kirdi. Birinchi, tafsiri Baydaviy. Bu tafsirning avtori bo'lgan Imom Baydaviy Narisiddin ibn Said oyatlarni tafsir qilganda arab tilining grammatikalik qoidalariga uyg'un holda sunniy mazhabining dalil faktari bo'yicha nihoyatda inchiklik bilan tafsir qiladi. Avtor oyatlarni tafsir qilish jarayonida har bir surning oxirisiga shu surga munosabatli hadislarni keltiradi. Lekin shu hadislarning sahih darajasiga yetgan yoki yetmagan hadis ekanligi haqida hech qanday izoh bermaydi. Bu tafsir uchun nurg'un sharhlar yozilgan bo'lib, Hashiyatul Shihabil Xifaji degan sharhi uning eng yaxshi sharhisi hisoblanadi. Ikkinchi, tafsiri Jalalayn. Bu tafsirning avtori Jaloliddin Muhammad al-Muhalla va Jaloliddin Abdurrahman Suyutilardan iborat ikki katta diniy olimdir. Ularning bu tafsirini nihoyat qisqa va tushunishli qilib yozilgan tafsiri bo'lib, bu alohidaligi bilan eng keng tarqalgan va yetkazgan manfaati nihoyat cho'ng bo'lgan tafsirlarda bo'lib qolgan. Saviyasi tuvan odamlarga o'xshash o'qib foydalana oladigan bu tafsir diniy o'qirmanlarning orasida keng tarqalganda sirt atoqli diniy olimlardan bir qismlarimi bu tafsirni o'zlarining diniy dars o'qishlarida va diniy suhbatlarida qo'llanib kelmoqda. Yangi asrda yozilgan tafsirlar. Birinchi, Al-Jawahir fit Tafsiril Qur'on. Bu tafsirlarning avtori Shayx Tantaviy Javhardir. Bu tabiat ilmiga nihoyat qiziqadigan olim bo'lib, tafsirlardami mushu sohadagi ilmni o'rganishga kuchli rag'batlantirgan. Ham shu mazmunni gavdalantirish bilan birga o'simlik, hayvonotlar, tabiat manzaralari qatorliq suratlarni qistirib qo'ygan. Shuning uchun bu tafsir ko'p sonli olimlarning deganda qarishiga ilishiga erishalmagan. Ikkinchi, Tafsirul Manar. Shayx Muhammad Rashid Rizo tarafidan yozilgan bu tafsir ma'nosi oson bo'lgan so'zlar bilan yozilgan. Oyatlar adabiy bayon usuli bilan tushuntirilgan tafsir bo'lib, avtor bu tafsirda islom dinining dushmanlarini bu dinga qarta keltirgan shak shubhalariga radiya berib, ularga haqiqatni tushuntirdi. Jamiyatdagi barliq illat, nachar qilmishlar faqat Qur'on Karimning ko'rsatmasi bo'yicha davolashga bo'lganligini ta'kidlaydi. Avtor tafsirda o'zining Qur'on Karimning insonlarni ikki dunyolik baxt saodatga erishtiradigan haqiqat ekanligini kishilarga tushuntirman degan ulug'vor g'oyasini gavdalantirgan. Bu tafsir Sura Fotihadan boshlanib, Sura Yusufning 101-oyatiga kelganda avtor vafot bo'lib ketib, davomi to'xtab qolgan. Bütün chiqqan qismi cho'ng-cho'ng 12 tom bo'lib besilib tarqatilmoqda. 3. Fi Zilalil Qur'on. Bu tafsirning avtori yangi davrdagi islom beg'ida yetishib chiqqan isil mutavallilarning biri bo'lgan olim Said Qutbdir. U islom dinini insonlar hayotida hamma taraflariga bog'lanishliq, islom dini hayot karvoniga yetakchi bo'lish kerak degan aqidadagi mutafakkirlardandir. U hayotining oxirigacha mushu aqida uchun kurash qilib, shu aqida yo'lida shahid bo'ldi. Uning tafsiri islom dunyosida olqishga erishgan tafsirlardandir.
Abdur tafsirida hozirgi dunyoda maydonga kelgan barliq ijtimoiy kasallik va zavolliqning davosi faqat islom dini ekanligini, insonlarni gumrohlikdan faqat islom dini orqali qutuldirg'i bo'lganligini, hamma narsani yaratgan Parvardigori Alloh taoloning Qur'onda ko'rsatgan haqiqiy to'g'ri yo'lga qaytgandilar ondan ikki dunyolik baxt saodatga erishishga bo'lganligini alohida ta'kidlab o'tgan. Uning bu ko'z qarashi haqiqatdir. Chunki hozirgi dunyoda yuz bergan og'ir ijtimoiy illatlar, kasallar, fojialarga boshlaydigan har qanday bir kichik omil va sababga Alloh taolo Qur'onda yo'l qo'ymagan. Alloh taolo nimani cheklasa, shuni qilgan. Nimani buyursa, shuni qilmagan. Eski insonlarning sababidan kelgan yer shari xarakterlik buzilish dunyoning gumron bo'lishini, ya'ni qiyomatning bo'lishini tezlashtirmoqda. 4. El-Tefsirul Bayan lil Qur'anil Kerim. Bu Shati'ning qizi degan nom bilan mashhur bo'lgan Aysha Abdurrahmon tarafidan qilingan tafsirdir. Abdur tafsirida oyatlarni tafsir qilishda Qur'on Karimning adabiyligiga ko'proq e'tibor bergan. 5. Safvatut Tafasir. Bu tafsirning avtori Muhammad Ali Sabuni bo'lib, uning bu tafsiri o'qirmanlarning Qur'on Karimning ma'nosini nihoyat osonla tushunib oladigan uslubda yozilgan. Bu tafsir o'qirmanlarni Qur'onning ichiga ilib kirib ketadi. Bu tafsir omma orasiga nihoyat keng doirada tarqalgan. 6. Tafsirul Munir. Bu tafsirning avtori doktor Vahbatul Zuhayli bo'lib, avtor tafsirni burunqi har xil turdagi tafsirlardan foydalangan holda yozib chiqqan. 7. Advaul Bayan. Bu tafsirning avtori Sheyx Muhammad Amin Muhammad Muxtardir. Bu tafsir 10 tom bo'lib bitilgan. Bu tafsirda fiqh tarafga ko'proq e'tibor berilgan. 8. Tafsirul Qur'on Karim fi kalamil Mannan. Bu tafsirni Sheyx Abdurrahman ibn Nasir Said yozgan. Bu tafsirni Salafi aqidasidagilar nihoyat yoqtirib o'qiydi. 9. Aysarut Tafasir. Bu tafsirni Abu Bakr Jabir al-Jazair yozgan. Bulardan boshqa ismlari bu yerda bayon qilinmagan xeyli ko'p tafsirlar bordir. Ibn Kesirni tonishtirish. Mashhur diniy olim, tarixshunos, fiqhshunos va tafsirshunoslarning peshvolaridan bo'lgan, shundaqla yuqori darajada shuhrat qozongan, ilmiy asarlari, tadqiqot natijalari bilan islom dunyosining cho'lpiniga aylangan marhum ustoz Ibn Kesirning bu tafsiri tunishtirilgan tafsirlar ichidagi eng danglik tafsir bo'lib, uning tafsir qilishdagi o'zgacha alohidaligi bilan bu tafsir islom dunyosida nufuzli tafsir deb qaralib kelmoqda. Bu yerda biz o'qirmanlarning samiga bu tafsirning alohidaligini nihoyat qisqa qilib tunishtirishni loyiq topdik. Alloh har bir o'qirmanning to'g'ri manfaatlanishini nasib qilsin. Bu tafsir faqat salaf olimlari qilgan tafsirlarga asoslangan holda qilingan tafsir bo'lib, musahadagi tafsirlarning eng mo'tabarlaridan hisoblanadi. Ibn Kesirning Alloh uningdan rozi bo'lsin, tafsir qilishda qo'llangan usulning alohidaligi shuki, u oldi bilan oyatni oyat orqali tafsir qilish, uningdan qolsa shu oyatga munosabatli hadislar orqali yeshish, dalillash va salaf olimlarining shu oyatga qarata bayon qilgan fikr va qarshini bayon qilish usulini qo'llangan. O'zining qarashlarini bo'lsa nihoyatda oz keltirgan. U mashhur islom tarixshunos bo'lishdek ortiqchiligi bilan Isroil avlodining ishonchli deb qaralgan qismlarini tafsirning munosabatli o'rinlariga nihoyat ustuq bilan kirgizgan. Mashhur olim Ibn Kesirning dinning har qaysi sohalar bo'yicha yozgan ilmiy asarlarining ichida fiqh sohasida maxsus asari bo'lg'achqa, bu tafsir fiqh masalalari ustida ancha ko'p to'xtalmagan. Oxirida bundan keyingi ishlarimizning texmi utuqliq bo'lishi uchun bu kitobni tarjima qilishda xatolashib qolgan yoki avtorning maqsadini aynan ifodalab berolmagan ahvol ko'rilgan bo'lsa, keng o'qirmanlarning afu qilishini va samimiy tanqid fikrlarini oymasligini chin dilimizdan umid qilish bilan birga tafsirni tarjima qilish jarayonida bizga moddiy va ma'naviy jihatdan yordamda bo'lgan har qaysi ustozlarga, qarindoshlarga va maslakdoshlarimizga samimiy rahmat aytamiz va Alloh taolodan ularga buyuk ajr savoblarni tilaymiz. Alloh taolo bizga bu tafsirni o'qib foydalanuvchilarga ikki dunyolik baxt, saodat va utuq ato qilsin. Amin. Amin. Makkada nazil bo'lgan 7 oyat. Sura Fatiha. Bismillahirrohmanirrohim.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Nəhayət şəfqətlik və mehriban Allah'ın ismiyle başlayman. Cemi həmdü sana alimlərinin pərverdigarı Allah xasdır. Allah nəhayət şəfqətlik və mehribandır. Qiyamət gününün egisidir. Rabbimiz sana ibadet qılımız və səndili yardım tileyimiz. Bizni doğru yolga başlagın. Gazbengi yoluqqanlarning və azğanlarning yoluga emas, sen inam qılğanlarning yoluga başlagın. Sure Fatiha'nın isimleri ve o isimlerinin ma'nosi to'g'risida. Bu sure Fatiha deb atıldı. Yani Kur'an-ı Kerim'den yazılışı muşu sure bilen başlandı. Yani Kur'an-ı Kerim bu sure bilen başlangan bulup namazlarda qiraat qilish bu sure bilen başlandı. Köpligen ulamalarning ko'z qarashicha bu sure hem ummul kitap, kitapning javhiri deb atıldı. İmam Tirmizi'nin Ebu Hureyre radhiyallahu anhu'dan rivayet kılınan hadisinde Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Elhamdülillahi Rabbil alemin. Din başlangan bu sure Kur'an'ın cevheridir. Namazda daim tekrarlanılan 7 ayet ve katta Kur'an'dır. Bu sure Hamd suresi deb mu atıldı. Bundan atılışı Peygamber aleyhisselam hadis kuddisida bayan kılgan Allah Teala'nın bu sözünün sebebidindir. Men Allah özün demekçi. Namazını men bilen bendemnin arlıqida ikkiga böldüm. Eğer bendem Elhamdülillahi Rabbil alemin dese mening bendem bana hamd etdi deymen. Bu sure namazın şartlaridan bir şartı bo'lganligi uchun namoz deb atıldı. Bu sure Ruqiya, demde qilmoq suresi deb atıldı. Bu surening mundaq atılışidagi sabab Abu Saidning rivoyatida eğer yardar bo'lgan bir adam bu sureni o'qib o'ziga dam qilayotganda Payg'ambar alayhissalom u odamdan bu surening dam suresi ekanligini qandoq bilding deb so'raganligi uchundir. İbn Abbas, Qatada ve Abu Aliya qatorliqlar bu sure Mekkede tushgan degan. Bu surening Mekkede tushganligining dalili Allah Taola'nın muni ayetidir. Namazda tekrarlanıp turadigan 7 ayetni, yani Sure Fatiha'ni haqiqatan sana ata qildik. Bu ayet Peygamber aleyhisselamga Mekke'de tushgan bo'lib, namazda tekrarlanıp turadigan 7 ayet Sure Fatiha'ni ko'rsatdi. Bu suredagi ayetlarning soni. Bu sure hech qanday ixtilofsiz 7 ayetdir. Kufilik Kur'anshunos olimlarning ba'zisi, bir turkum sahabalar, tabiinlar ve halab ulamolarning ba'zisi Bismillahirrahmanirrahimning bu surening beshidagi bir oyatdir deydi. Bu surening so'zlari ve harflarining soni to'g'risida. Bu sure 25 so'z, 113 harfdan tarkib topgan. Bu sureni nima uchun Qur'onning javhiri deb ataymiz? İmam Buxoriy Sahihul Buxoriydagi tafsir bölümünün 5'ida mundaq degan: Bu sure Qur'onning javhiri deb ataldi. Chunki Qur'onning yozilishi mushu sure bilan boshlandi. Shundaqla namozmi bu sureni o'qish bilan boshlandi. Bu sure butun Qur'onning mazmunini o'z ichiga olg'achqa Qur'onning javhiri deb ataldi degan ko'z qarashlarmi bor. İbn Jarir mundaq deydi: Arablar har qanday bir ishni o'z atrofiga yig'adigan yoki agashkuchisi bor har qanday bir narsani va yoki ming qismini qoplab turadigan terini yoki askarlarning yig'ilishi uchun ko'targan bayroqni javhar yoki markaz deb ataydi. Masalan, Makkani boshqa kanitlar qorshab turganligi uchun Makka kanitlarining markazi deb ataldi deydi. Bu masalda ya'ni zimin Makkadan boshlab yeyilganligi uchun shundoq atalgan degan qarashmi bor. İmam Ahmad Abu Hureyre'den Peygamber aleyhisselamның Kur'an'ның javhiri to'g'risida mundaq deganligini rivoyat qildi. Sure Fatiha Kur'an'ның javhiri ve namazda tekrarlanıp turadigan 7 ayet ve katta Kur'an'dır. Abu Ja'far Muhammed ibn Jarir Tabari Abu Hureyre'den Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivoyat qildi. Sure Fatiha Kur'an'ның javhiri ve kitapның başlanışıdır. Hem namazda tekrarlanılan 7 ayettir. Sure Fatiha'nın fazileti to'g'risida. İmam Ahmad ibn Hanbal rahimahulloh Musnad degan kitobida Abu Said ibn Mualla radhiyallohu anhuning
mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men namoz o'qiyotdim. Payg'ambar alayhissalom meni chaqirdi. Men namozni o'qib bo'lguncha payg'ambar alayhissalomga javob qaytarmadim. Namozni tugatib payg'ambar alayhissalomning qishig'iga borgan edim. Payg'ambar alayhissalom sen menga nima uchun javob bermading deb so'radi. Men ey Allohning payg'ambari, men namoz o'qiyotgan edim dedim. Payg'ambar alayhissalom Alloh taoladan mundaq demadimi deb tövendeki oyatni o'qidi. Ey mo'minlar, Allah ve onun peygamberi sizlarni tirildirdigan, ya'ni abadiy hayotga erishtirdigan iymonga chaqirsa, uni qabul qilinglar. Ondan payg'ambar alayhissalom sen masjiddan chiqishdan burun sana Qur'ondagi eng katta bir surani o'rgatib qo'yman dedi. Payg'ambar alayhissalom qo'limni tutib masjiddan chiqishga tamshilayotganda, ey Allohning payg'ambari, sen Qur'onning ichidagi eng katta bir surani menga o'rgatib qo'yay degan eding, dedim. Payg'ambar alayhissalom deb alhamdulillahi robbil alamin, ya'ni bu sura namozda takrorlanib turadigan 7 oyatdir va menga berilgan katta Qur'ondir dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy, Abu Davud, Nasai va Ibn Majah qatorliqlarmi rivoyat qilgan. Yana bir hadisda Imom Buxoriy Qur'onning fazilatlari to'g'risida Abu Said Xudriyning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz safar ustida bir yerga tushdik. Bir qiz kelib, bu mahallaning boshlig'ini zaharlik bir narsa chaqavlab, og'ir darajada yordar bo'lib qoldi. Bizning odamlarimizmi hozir bu yerda yo'q. Sizlarning ichinglarda damida qila oladigan biroranglar bormi deb so'radi. Aramizda bu yerda yo'q. Hozir bu yer aramizdan biz uni damida qila oladi deb o'ylab boqmagan biraylar o'rnidan turdi-da, shu qiz bilan kasalning qishiga bordi. U odam kasalga damida qildi. Kasal saqayib qoldi. Shuning bilan ular damida qilgan odamga 30 dona qo'y buyurib berdi va bizning ichishimiz uchun sut berdi. Damida qilgan odam bizning yinimizga qaytib kelganda biz uningdan sen damidini yaxshi qilamsan deb so'radik. U odam men Qur'onning javhiri bilan damida qildim dedi. Biz payg'ambar alayhissalomning yiniga berib, bu ish to'g'riliq so'ramaguncha bu haqda hech nima deyishmaydigan bo'ldik. Biz Madinaga kelganda payg'ambar alayhissalomga shu ishni deb berdik. Payg'ambar alayhissalom sur Fatihaning damida surasi ekanligini u kishidan qandoq bilibdi? Qo'ylarni bo'lib, menga bir kishilik ayirib qo'yinglar dedi. Yana bir hadisda Imom Muslim va Nasai Ibn Abbosning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz payg'ambar alayhissalom bilan birga edik. Yinida Jibril alayhissalom bor edi. Payg'ambar alayhissalom yuqori tarafdan tuyuqsiz bir ovozni angladi. Jibril alayhissalom yuqoriga qarab, bu burun osmonda ichilib boqmagan bir eshik bo'lib, hozir ichildi dedi. Ibn Abbos mundaq deydi. U eshikdan bir farishta tushdi. U farishta payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib, sendan burunqi payg'ambarlarga berilmagan, faqat sana berilgan ikki nur bilan xush bishorat beraman. O ikki nurdan birisi kitobning boshlanishi, ya'ni sura Fatiha, yana birisi sura Baqarning oxirgi oyati. Bu ikkisidan biror harf o'qisangmi, tilakingga erishsan dedi. Namozda sura Fatihani o'qish to'g'risida Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kimki namoz o'qib, namozda Qur'onning onisini, ya'ni javhirni o'qimasa, u namoz to'liq namoz emas degan so'zni 3 qitim dedi. Abu Hurayradan biz imomning keyinda bo'lsaqcho deb so'rdik. Abu Hurayra sura Fatihani ichingda o'qigan deb javob berib, ondan men payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini anglagan edim deydi. Allah men namozni men bilan bandamning o'ttirisida ikkiga bo'ldim. Bandam tiliginiga erishidi. Agar banda alhamdulillahi robbil alamin desa, Allah bandam menga hamd aytdi deydi. Agar banda ar-Rahmanir Rahim desa, Allah bandam menga sana aytdi deydi. Agar banda Maliki yawmiddin desa, Allah bandam meni ulug'ildi va yana o'zini menga topshirdi deydi. Agar banda iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in desa, Allah bu men bilan mening bandamning oraliqidagi ilohiy munosabatning to'g'rizilganligidir. Bandam tiliginiga erishidi. Agar bandam ihdinas siratal mustaqim
sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin dese, Allah bu bendem üçün bulup bendem tiliginiga erişidu deydi. İmam Muslim ve Nesai'nin yeni bir rivayetinde mundaq rivayet kılıngan. Namazdan yerime mana, yerime bendemge bulup bendem tiliginiga erişidu. Bu hadis namazda Kur'an'ın ayetini okuşның zörürlikini ve Kur'an'ın ayetini okuş namazның muhim bir farz ekanligini ko'rsatib berdi. Namazda Kur'an'ın ayetini okuş birlikka kelgan. Mesela namazda Kur'an'ın ayetini okuş, Sure Fatiha'ni okuş deganlikmi yoki Kur'an'ning har qanday bir ayetini o'qisimi bo'ladi deganlikmi degan masalada olimlar har xil ko'z qarashlarda bo'ladi. Birinchi turkumdagi Abu Hanifa va uning shogirdlari Imom Savri va Avza'i qatorliq olimlardir. Namazda Fatihani o'qish farz emas, balki namazda Kur'an'ның boshqa oyatlarini o'qisimi secde sahvi qilish orqali namoz ado topadi deydi. Ularning dalili Alloh taolaning Qur'ondan sizlarga qulay bo'lgan oyatlarni o'qinglar degan oyatidir. Payg'ambar alayhissalom namozda ruku, sajdalarini to'liq ado qilmagan bir kishiga sen namozga turganda Allohu akbar deb quloq qoqqin va Qur'onning ichidan sana qulay bo'lgan oyatni o'qigin deb o'rgatgan. Hadismi ularning yana bir dalilidir. Mana bu oyat va hadisda Qur'onning ichidan qaysi sura yoki qaysi oyat namoz o'quvchiga qulay bo'lsa, shuni o'qishni buyurdi. Shunga namozda Sura Fatihani o'qimay, boshqa bir surani o'qib secde sahvi qilsa, namoz ado topadi. Ikkinchi turdagi olimlar namozda Sura Fatihani o'qish farzdir. Sura Fatihani o'qilmagan namoz bo'lmaydi deydi. Bu xil ko'z qarashdagi olimlar Imom Malik, Shafi'i, Ahmad va ularning shogirdlari qatorliqlar. Bularning dalili Payg'ambar alayhissalomning birinchi kimki namozda Sura Fatihani o'qimasa, u namoz mukammal emas. Ikkinchi Sura Fatihani o'qimagan kishining namozi namoz emas. Uchinchi Sura Fatiha o'qilmagan namoz durust emas degan hadislardir. Ondan bu olimlar Sura Fatihani namozning har bir rakatida o'qish zarurmi yoki bir rakatda o'qisin bo'lamdi degan masalada uch xil ko'z qarashli bo'ldi. Birinchi xil ko'z qarashdagilar Sura Fatihani namozning har bir rakatida o'qish farzdir dedi. Bu Imom Shafi'i va bir turkum olimlarning ko'z qarashidir. Ikkinchi xil ko'z qarashdagilar Sura Fatiha namozning rakatlarining ko'pragida, masalan 4 rakatlik namoz bo'lsa 3 rakatida, 3 rakatlik bo'lsa 2 rakatida o'qish farzdir dedi. Uchinchi xil ko'z qarashdagilar Sura Fatihani namozning bir rakatida o'qish farzdir dedi. Bu Hasan Basri va Basir shahridagi nurg'un olimlarning ko'z qarashidir. İmamga iqtido qilgan kishiga Sura Fatihani o'qish farzmi yoki farz emasmi degan masaladami olimlar uch xil ko'z qarashga keldi. Birinchi xildagilar Sura Fatihani o'qish imomga iqtido qilgan odamga farzdir deydi. Bu Imom Shafi'i va Imom Ahmadning ko'z qarashidir. Ularning dalili yuqorida namozda Sura Fatihani o'qishning farzligi to'g'risida kelgan hadislardir. Ikkinchi xildagilar ayet ünlük o'qiladigan namoz bo'lsin yoki ichida o'qiladigan namoz bo'lsin, imomga iqtido qilgan kishining Sura Fatihani o'qishi shart emas deydi. Bularning dalili Payg'ambar alayhissalomning imomning qiroati shu imomga iqtido qilgan kishining qiroati hisoblandi degan hadisi va Alloh taolaning Allohning rahmatiga erishishinglar uchun Qur'on o'qilgan chog'da uni diqqat bilan anglanglar va jim turinglar degan oyatidir. Bu oyat ko'pincha olimlarning ko'z qarashida namozda oyat o'qilganda imomga iqtido qilgan kishilarni Qur'onni tinglab jim turishga buyurib tushgandir. Bu qarashni Imom Ibn Jarir Tabariymi to'g'ri deb qaraydi. Payg'ambar alayhissalomning imom iqtido qilinishi uchun turg'izildi. U Allohu akbar deb quloq qoqsa, sizlarmi Allohu akbar deb quloq qoqinglar. Imom qiroat qilsa, sizlar quloq silib jim turinglar degan hadismi shuning dalilidir. Bu Hanafi mazhabidagilarning qarashidir. Uchinchi xildagilar oyat unlik o'qiladigan
shom xuftan va bomdod namozlariga o'xshash namozlarniki oyat unlik o'qilgan rakatlarda imomga iqtido qilgan odamga sur fatihani o'qish farz emasdir. Ammo ichida o'qilgan namozlarda imomga iqtido qilgan kishiga sur fatihani o'qish farzdir. Bularning pakiti imom Muslim Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan payg'ambar alayhissalomning imom iqtido qilinish uchun turg'izildi. U Allohu akbar deb quloq qaqsa, sizlarmi Allohu akbar deb quloq qiqinglar. U qiroat qilishni boshlasa, quloq silib jim turinglar degan hadisidir. Bu imom Malikning qarshidir. Shaytondan panoh tilash va uning hukmlari to'g'risida Alloh taolo mundoq deydi: "Apuni do'st tutqin, yaxshilikqa, ya'ni yaxshi so'z qilishga, yaxshi ish qilishga buyurg'in. Nadonlar bilan tang bo'lmag'in, ya'ni nadonlarning qilganini qilmay, ularga muloyim bo'lg'in. Agar shayton sana vasvasa qilsa, shaytonning vasvasidan Allohga sig'inib panoh tilagin. Alloh haqiqatan so'zingni anglab turg'uchidir, ishingni bilib turg'uchidir." Sura A'rof 199-2 oyatlar. Alloh taolo mundoq deydi: "Ularning qilgan yomonligiga afu qilish bilan yaxshilik qilgin. Ularning seni sifatlashlarini, ya'ni ularning san qilgan masxirasini biz obdan bilamiz. Aytqinki, Parvardigorim sana sig'inib, shaytonlarning vasvasidan panoh tilayman. Parvardigorim sana sig'inib, shaytonlarning menga hamroh bo'lishidan panoh tilayman." Sura Mu'minun 96-98 oyatgacha. Alloh taolo mundoq deydi: "Yaxshi ish bilan yomon ish barobar bo'lmaydi. Yaxshi xislat orqali yomon xislatga taqobil turg'in. Shundoq qilsang, sen bilan o'zining orasida adovat bor odam go'yo sirdosh do'stingdek bo'lib qoladi. Bu xislatga faqat sabrchan odamlarla erisha oladi. Bu xislatga faqat buyuk nasiba egislar erisha oladi. Agar shayton seni vasvasa qilib, yuqorqi xislatni o'zlashtirmaslikka kuch ko'rsa, Allohga sig'inib, shaytonning sharridan panoh tilagin. Alloh haqiqatan bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, ishlarini bilib turg'uchidir. Sura Fussilat 34-oyatdan 36-oyatgacha. Bu nasihatni ko'ngil ko'ksi keng, sabrchan va dunyo oxiratda saodatmand kishilardan boshqasi qabul qilolmaydi. Sana shaytondan biror vasvasa yetgan chog'da sen Allohga esilg'in. U Alloh shak shubhasiz sening so'zlaringni anglab turg'uchi va ahvolingni bilib turg'uchidir. Bu mazmun to'g'risida faqat 3 oyat bor. Alloh taolo bu oyatlarda insonlardan bo'lgan dushman bilan yarashishga va uningga yaxshilik qilishga buyurdi. Sababi yaxshilik qilgan odamning asl axloqi va yaxshi muomalalari dushmandagi yomon niyatni qaytarib, u odamni yaxshi ko'rishga va ikki oraliqdagi o'chmanlikni tugitib, do'stona bo'lishga qaytarish uchundir. Shaytonlardan bo'lgan dushmanlarga qarata faqat Allohdan panoh tilashga buyurdi. Bu xil dushmanga qarata Alloh taolodan panoh tilashdan boshqa amal yo'q. Chunki u dushman yarashishni va yaxshilikni qabul qilmaydi. Shayton Odam alayhissalomga bo'lgan qattiq dushmanligi sababidan odam bolalarining uzul kesil gumron bo'lib ketishini boshqani xohlamaydi. Alloh taolo mundoq deydi: "Ey odam bolalari, shayton sizlarning ota-onanglarni ozdirib, jannatdan chiqarib etgandek, sizlarni ozdirmasin. Shayton ularning avratlarini o'zlariga ko'rsatish uchun kiyimlarini solg'izib etgan edi. Ya'ni ularning yalang'och bo'lib qilishiga shayton sababchi bo'lgan edi." Sura A'rof 27-oyatning bir qismi. Alloh taolo mundoq deydi: "Shayton haqiqatan sizlarga dushmandir. Uni dushman tutinglar. Shayton o'zining tavallarini ahli do'zaxdan bo'lishga chaqirdi." Sura Fatir 6-oyat. Alloh taolo mundoq deydi: "Meni qo'yib iblisni va uning avlodini do'st qilib olamsizlar, holbuki ular sizlarga dushmandir. Iblis zolimlar uchun nima degan yomon badal. Ya'ni Allohga ibodat qilishning o'rniga shaytonga cho'qinish nima degan yomon." Sura Kaf 50-oyatning bir qismi. Shayton Odam alayhissalomga o'zining rostchil payg'ambar, rostchil ekanligiga qasam ichib turibmi yolg'onchilik qildi. Undaqda u bizga odam bolalariga qandoq muomala qilmoqchi? Alloh taolo mundoq deydi: "Iblis aytdi: Izzating bilan qasamki, ularning hammasini cho'qim ozdirman. Ulardan faqat tanlangan bandalaringlar buningdan mustasno.
ya'ni ularni ozdirolmayman. Sura Sot 82-83 oyatlar. Allah Taala mundaq deydi: Sen Qur'onni o'qimoqchi bo'lganingda qo'g'landi shaytonning vasvasidan Alloh seni sig'inib panoh tilegin. Shubhisizki, mo'minlarning va Parvardigoriga tavakkul qilguvchilar, ya'ni yo'languchilarning ustidan shayton hukmronlik qilolmaydi. Ya'ni Parvardigoriga chin yo'langan mo'minlarga shaytonning vasvasi ta'sir qilolmaydi. Shayton faqat o'zini do'st tutadiganlar va o'zining ig'vo qilishi bilan mushrik bo'lib ketganlar ustidilla hukmronlik qiladi. Sura Nahl 98-oyatdan 100-oyatgacha. Qiroat qilinishdan burun shaytondan panoh tilash to'g'risida. Sen Qur'onni o'qimoqchi bo'lganingda qo'g'landi shaytonning vasvasidan Alloh sig'inib panoh tilagin. Sura Nahl 98-oyat. Bunun dalili Payg'ambar alayhissalom bu haqda rivoyat qilingan hadislardir. İmam Ahmad Abu Said Xudriyning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom kechasi turib namoz o'qimoqchi bo'lib, takbir aytganda bu duoni o'qidi. Ey Alloh, seni biz hamma kamchilikdan pok deb toniymiz va sana hamda aytamiz. Sening isming katta, o'rning kat ustun. Sendan boshqa ibodatga loyiq hech qanday zot yo'q. Undan keyin 3 qitim o'qiydi. Ondan mundaq deydi: Anglab bilib turg'ichi Alloh taologa sig'inib, qo'g'landi shaytonning qasd qilishidan, vasvasa va kibrsidan panoh tilayman. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Min hamazi va nakhfihi va nafasihi. Ya'ni Abu Davud va Ibn Majah Jubayr ibn Mut'imdan dadisining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Payg'ambar alayhissalom namozga kirganda Allohu akbar kabira, alhamdulillahi kasira, subhanallohi bukratan va asila. Allah bek katıdır. Allohga ko'pligan hamdlar bo'lsin. Biz Allohni atiganda va kechda barliq kamchilikdan pok deb toniymizni 3 qitim. Va Allohumma inni a'udhu bika minash shaytonir rojim. Min hamazi va nafakh va nafkhihi va nafkhihi va nafasihi. Ey Allah, haqiqatan sana sig'inib, qo'g'landi shaytonning qasd qilishidan, vasvasasidan va kibrsidan panoh tilayman deganni bir qancha qitim deganligini angladim. Ochiqlanganda shaytondan panoh tilash to'g'risida. Abu Ya'la Ahmad hadis kitobida Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomning yonida 2 odam ochiqlashib qilib, ochiqlanganlikdan birining burnidan qon ketdi. Payg'ambar alayhissalom bir narsa o'tib qo'yman, agar shuni desa, uning ochiqi yonidi deb, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Allohga sig'inib qo'g'landi shaytondan panoh tilayman dedi. İmam Buxoriy Sulaymon ibn Sard radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz Payg'ambar alayhissalomning qishida o'ltirgan edik. Payg'ambar alayhissalomning oldida 2 kishi tillashib qoldi. Biri yana birini tillab ochiqlanganlikdan yuzi qizarib ketdi. Payg'ambar alayhissalom: "Men bir so'zni o'tib qo'yman, agar u shuni desa, uning ochiq yonidi" deb, "A'udhu billahi minash shaytonir rojim", ya'ni Allohga sig'inib qo'g'landi shaytondan panoh tilayman dedi. Sahobalar hiliq kishiga: "Sen Payg'ambar alayhissalomning nima da'vat qilganligini angladingmi?" dedi. U kishi: "Men shaytondan panoh tilagili sarang emas" dedi. Bu hadisni İmam Muslim, Abu Davud va Nasa'i qatorliqlar rivoyat qilgan. Alloh taoladan shaytonning yomonligidan panoh tilash, ya'ni a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Allohga sig'inib qo'g'landi shaytondan panoh tilayman deyish farzmi yoki sunnatmi? Ko'plagan ulamolarning ko'z qarashicha Alloh taoladan shaytonning yomonligidan panoh tilash sunnat bo'lib, panoh tilangan kishi gunohkor bo'lib qolg'idek darajada farz emas. Imom Razi Ata ibn Rabahning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Namozda yoki namozning sirtida oyat o'qimoqchi bo'lganda A'udhu billahi minash shaytonir rojim
ne deyish farzdir. İmam Razi Ata'nın yuqoridagi so'zini kuchlantirib, Alloh taolaning panoh tilagan degan. Ya'ni sura Nahl 98 oyatning bir qismi. Hujjat buyruq oyatidir, hujjat qilib keltirdi. Auzu billahi mineşşeytanirracim deyishning farz ekanligini ko'rsatib beradigan buyruq oyatidir. Chunki Alloh taoladan panoh tilash shaytonning yomonligini qaytaradi. Farz uningsiz tamomlanmaydigan narsani qilishmi farzdir. Auzu billahi mineşşeytanirracim deyish shaytonning yomonligidan saqlanishga yetarlikdir. Shunglashqa uni deyish farzdir. Shaytondan panoh tilashning foydalari to'g'risida. Uning zo'rligi shuki, u Alloh taolaning Qur'onni o'qiydigan og'izni quruq, parang va qalaymaqon so'zlardan tozalaydi. Shaytonning sharridan panoh tilash, Allohdan yordam tilash va Allohning kuch-qudratli zot ekanligini e'tirof qilishdir. İnsanlardan bo'lgan dushmanga o'xshamaydigan, yuzlashgili bo'lmaydigan, ham yaxshilikni qabul qilmaydigan, uni yaratgan Allohdan boshqasi uni yomonligidan to'sishga kuchi yetmaydigan bu dushmanga, ya'ni shaytonga insonning taqobil turolmaydiganligini e'tirof qilishdir. Alloh taolo mundoq deydi: Shubhisizki, mening ixlosmand bandalarim ustidan sen hukmronlik qilolmaysan. Parvardigoring haqiqatan homiy bo'lishga yetarlikdir. Sura Isro 65-oyat. Odamlardan bo'lgan dushman bilan urush qilish uchun osmondan farishtalar tushgan edi. Odamdan bo'lgan dushman tarafidan o'ldirilgan kishi shahid bo'ladi. Ammo yoshirin dushman, ya'ni shayton tarafidan o'ldirilgan kishi, ya'ni shaytonga qul bo'lgan kishi Allohning rahmatidan qo'g'landi qilindi. Oshkora dushmanga, ya'ni odamlardan bo'lgan dushmanga yengilib qolgan kishi ajrga erishadi. Ammo yoshirin dushmanga, ya'ni shaytonga yengilgan kishi to'g'ri yo'ldan ezib ketgan bo'ladi. Shayton insonni ko'radigan, inson uni ko'rolmaydigan bo'lg'achqa, shaytonni ko'radigan, shayton ko'rolmaydigan Allohdan mal'un shaytonning ozdirib ketishidan panoh tilash lozimdir. Auzu billahi mineşşeytanirracimning ma'nosi. Uning ma'nosi qo'g'landi qilingan shaytonning dunyo va oxiratlikimda menga ziyon keltirishidan yoki buyurilgan ishlarni qilishda meni to'sab qo'yishidan yoki cheklangan ishlarni qilishga meni qiziqtirishidan Janobi Alloh taoladan panoh tilayman deganlikdir. Chunki Alloh taoladan boshqasi insonni shaytonning yomonligidan to'siy olmaydi. Şuna Allah Taala insonlardan bo'lgan shaytonlarning yomonligidan ularni aslidagi tabiatiga qaytarish uchun ularga yaxshilik qilib yarashishga buyurdi va shaytonning yomonligidan Allohdan panoh tilashga buyurdi. Chunki shayton yarashishni qabul qilmaydi va har qanday yaxshilikmi uningga ta'sir qilmaydi. Chunki uning asli tabiati nachar. Uni yaratgan Allohdan boshqasi insonlardan uning yomonligini to'siy olmaydi. Alloh Taala bu to'g'risida tuvandagi oyatlarda mundoq dedi: Apuni do'st tutqin, yaxshilikqa, ya'ni yaxshi so'z qilishga, yaxshi ish qilishga buyurg'in. Nadonlar bilan tang bo'lmag'in, ya'ni nadonlarning qilg'inini qilmay, ularga muloyim bo'lg'in. Sura A'rof 199-oyat. Bu oyat insonlardan bo'lgan shaytonlar bilan muomala qilish to'g'risida kelgan bo'lib, ondan Alloh taolo insonlardan bo'lmagan shaytonlardan panoh tilashga buyurib, mundoq dedi: Agar shayton sana vasvasa qilsa, shaytonning vasvasidan Allohga sig'inib panoh tilagin. Alloh haqiqatan so'zingni anglab turg'uchidir, ishingni bilib turg'uchidir. Sura Ahrof 200-oyat. Alloh taolo yana mundoq deydi: Ularning qilgan yomonligiga afu qilish bilan yaxshilik qilgin. Ularning seni sifatlashlarini, ya'ni ularga san qilgan masxarasini biz obdan bilamiz. Aytqinki, Parvardigorim sana sig'inib, shaytonlarning vasvasalaridan panoh tilayman. Parvardigorim, sana sig'inib, shaytonlarning menga hamroh bo'lishidan panoh tilayman. Sura Mu'minun 96-oyatdan 98-oyatgacha. Alloh taolo yana mundoq deydi: Yaxshi ish bilan yomon ish barobar bo'lmaydi. Yaxshi xislat orqali yomon xislatga taqobil turg'in. Shunda qilsang, sen bilan o'zining orasida adovat bor odam go'yo sirdosh do'stingdek bo'lib qoladi. Bu xislatga faqat savrchan odamlarla erisha oladi. Bu xislatga faqat
büyük nesibe egisler erişalaydı. Eğer şeytan seni vesvese kılıp yukarı xisletini özleştirmeslikке küş kürtse Allah'a sığınıp şeytanın şerrinden panah dilegin. Allah hakikaten bendilerinin sözlerini anlap turğuçudur. İşlerini bilip turğuçudur. Sure Fussilet 34. ayetten 36. ayetgacha. Şeytan deb atılışı to'g'risida. Arab tilida shayton degan so'z yiroq bo'ldi degan so'zdan kelib chiqqan. Sabab shuki, u o'zining shaytonlik tabiati bilan insonning tabiatidan yiroqdir va o'zining yomonliklari bilan hamma yaxshilikdan yiroqdir. U o'tdan yoritilganligi uchun kuyib ketgili oz qoldi degan so'zdan kelib chiqqan degan ko'z qarashlarmi bor. Ulamolarning ichidan har ikki ko'z qarash to'g'ri, lekin avvalgi ko'z qarash kuchliroq deganlar bor. Shunga arablar jindan bo'lsin, insondan bo'lsin, hayvondan bo'lsin, haddidan oshquchilarni shayton deb ataydi. Alloh taolo Qur'onda mundoq deydi: shuningdek, ya'ni bu mushriklarni sana dushman qilgandek, insonlar va jinlarning shaytonlarini har bir payg'ambarga dushman qildik. Sura An'am 112-oyatning bir qismi. İmam Ahmad Musnad degan kitobida Abu Zar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qilindi. Ey Abu Zar, sen Alloh taoladan inson va jinlardan bo'lgan shaytonlarning yomonligidan panoh tilegin. Ondan men payg'ambar alayhissalomdan insonlardanmi shayton bo'lamdi deb so'rasam, payg'ambar alayhissalom shundoq deb javob berdi. Imom Muslim kitobida ya'ni Abu Zar radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom ayol kishi, eshak va qora it namozni buzadi dedi. Ayol kishi namozning oldidan o'tsa, namozni buzish islomning boshlaridagi hukm bo'lib, keyin amaldan qoldirilgan. Dedi. Men, ey Allohning payg'ambari, nemishqa qizil va sariq itlar namozni buzmay, qora it namozni buzadi deb so'rasam, payg'ambar alayhissalom qora it shaytondir deb javob berdi. Ibn Jarir mundoq deb rivoyat qiladi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu qechirga mingan edi, qechir qiyiq etishga boshladi. Umar ibn Xattob qechirni urgan siri qechir texmi qiyiq etib ketdi. Ondan Umar qechirdan tushibla, meni shaytonga mindirib qo'yibsizlar, men uningdan tushgan vaqtimda o'zimni yo'qotib qo'ygandek his qildim dedi. Butun yaxshilikdan qo'g'landi qilindi deganlik bu haqda Alloh taolo mundoq deydi. Biz barliq osmonlarni, eng yaqin osmonni chiroqlar, ya'ni yo'riq yulduzlar bilan bezidik. Va ularni farishtalarning so'zlarini o'g'irliqcha tinglashga uringan shaytonlarni otadigan narsa qildik. Ya'ni shaytonlar yulduzlardan chiqqan sho'li bilan etiladi. Shaytonlarga oxiratda do'zax azobini tayyorladik. Sura Mulk 5-oyat. Alloh taolo yana mundoq deydi. Biz haqiqatan yaqin osmonni yulduzlar nuri bilan zinatladik. Allohning itoatidan chiqquvchi har bir shaytondan uni qo'g'didik. Ular farishtalarning so'zlaridan hech narsani anglay olmaydi. Ular qo'g'lanishi uchun har tarafdan oqquvchi yulduzlar bilan etiladi. Ular oxiratda doimlik azobga qoladi. Lekin osmon xabarlaridan o'g'irliqcha bir narsa anglagan shaytonni yo'riq yulduzlar qo'g'lab kuydirib tashlaydi. Sura Saffat 6-oyatdan 10-oyatgacha. Alloh taolo yana mundoq deydi. Ular cho'qim ko'zlarimiz bog'lanib qoldi, balki sehrlangan qavm bo'lib qolsak kerak deyishidi. Biz osmonda burjlarni yaratdik va kuzatuvchilar uchun osmonni yulduzlar bilan bezidik. Har bir qo'g'landi shaytondan osmonni qo'g'didik. Lekin osmon xabarlariga o'g'irliqcha quloq solmoqchi bo'lgan shaytonni ro'shan oqar yulduzlar qo'g'lab yetidi, ya'ni halok qiladi. Sura Hijr 15-oyatdan 18-oyatgacha. Ya'ni ozdiruvchi degan ma'noni bildiradi deydigan ko'z qarashlarim bor. Chunki shayton kishilarni o'zining vasvasalari va qo'llashlari bilan ozdirdi. Bu ko'z qarashdan oldingi ko'z qarash kuchliroqdir. Bismillahirrohmanirrohim. Sura Fatihaning 1-oyatidir. Sahobalar Qur'on Karimni Bismillahirrohmanirrohim bilan boshlagan edi. Ulamolarning hammasi Bismillahirrohmanirrohimni Sura Namlning bir oyati ekanligi haqida birlikka keldi. Ondan ular Bismillahirrohmanirrohim zodi har bir suraning oldida kelgan o'z oldiga ayrim bir oyatmi yoki Bismillahirrohmanirrohim
yezilib kelgan har bir surning bir oyatimi yoki bo'lmasa har bir surning yarim oyatimi degan masalada ixtiloflashib qoldi. Sahobalardan ibn Abbos, ibn Umar, ibn Zubayr, Abu Hurayra, Ali radhiyallohu anhumlar, taibinlardan Ato, Taus, Said ibn Jubayr, Makhul va Zuhri qatorliqlar Bismillahirrohmanirrohim Tavba surasidan boshqa har bir suraning beshidagi bir oyatdir degan qarashda bo'lib, Abdullah ibn Muborak, Imom Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal bir rivoyatida Ishoq ibn Rahuya va Abu Ubayda Qasim ibn Salom qatorliqlar yuqorqi fikrga qo'shildi. Imom Malik, Abu Hanifa va ularning ergashuvchilari Bismillahirrohmanirrohim sura Fatihaning va uningdan boshqa suralarning bir oyati emas deydi. Imom Davud Bismillahirrohmanirrohim har bir suraning beshida keladigan, lekin mazkur suraga tava bo'lmagan ayrim bir oyatdir deydi. Bu fikr Imom Ahmadning yana bir xil ko'z qarashidir. Qiroat oshkora qilinib o'qilgan namozda Bismillahirrohmanirrohimni oshkora yoki ichida o'qish to'g'risida. Bismillahirrohmanirrohim sura Fatihaning ichidagi oyat emas deguvchilarning va u har bir suraning beshida keladigan, lekin u suraga tava bo'lmagan ayrim bir oyatdir deguvchilar bu ko'z qarashiga asosan Bismillahirrohmanirrohim namozda oshkora o'qilmaydi deydi. Ammo Bismillahirrohmanirrohimni har bir suraning beshidagi bir oyat deguvchilar uni oshkora o'qish yoki ichida o'qish to'g'risida ixtiloflashib qoldi. Bularning ichidan Imom Shafi'i Bismillahirrohmanirrohim sura Fatiha va uningdan boshqa suralar bilan oshkora o'qiladi dedi. Bu sahobalar, tabiinlar va musulmonlarning salaf va xalaf imomlaridan bo'lib bir turkum olimlarning tutgan yo'lidir. Bismillahirrohmanirrohimni sahobalarning ichidan Abu Hurayra, Ibn Umar, Ibn Abbos, Ibn Muaviya radhiyallohu anhu qatorliqlarmi o'qigan. Va Muaviya radhiyallohu anhu qatorliqlarmi oshkora o'qigan. Ibn Abdulbar va Bayhaqi qatorliqlar Umar va Ali radhiyallohu anhularning Bismillahirrohmanirrohimni oshkora o'qiydiganligini rivoyat qildi. Imom Xatib 4 xalifa, ya'ni Abu Bakr, Umar, Osman va Ali qatorliqlardan Bismillahirrohmanirrohimni namozda oshkora o'qiganligini rivoyat qildi. Lekin bu ojiz rivoyatdir. Tabiinlardan Bismillahirrohmanirrohimni oshkora o'qishga qo'shilganlar Said ibn Jubayr, Ikrama, Abu Qalaba va Zuhri, Ali ibn Hasan, uning bolasi Muhammad, Said ibn Musayyib, Ato, Taus, Mujahid, Salim, Muhammad ibn Ka'ab Qurayzi, Abu Bakr ibn Muhammad, Amir ibn Hazmi, Abu Wa'il ibn Sirin, Muhammad ibn Munkadir, Ali ibn Abdullah ibn Abbas, uning o'g'li Muhammad ibn Umarning azod qilgan quli Nafi', Zayd ibn Aslam, Umar ibn Abdul Aziz, Azaraq ibn Qays, Habib ibn Abu Sabit, Abu Shahsa'i Makhul va Abdullah ibn Ma'qal ibn Muqrid qatorliqlardir. Imom Bayhaqi Abdullah ibn Safvan va Muhammad ibn Hanafiya ibn Abdulbar Amr ibn Dinarni mazkur ismlarga qo'shib bayon qildi. Ularning dalili Bismillahirrohmanirrohim sura Fatihaning bir bo'ligi. Shunga umi sura Fatihaning boshqa bo'liklariga o'xshash oshkora o'qiladi. Ya'ni Imom Nasa'iy, Ibn Xuzayma, Ibn Hibban va Hakim qatorliqlar kitoblarida Abu Hurayraning kishilarga namoz o'qib berganda Bismillahirrohmanirrohimni oshkora o'qiganligini va namozdan keyin men sizlarga namozni payg'ambar alayhissalomning namoziga o'xshash o'qib berdim deganligini rivoyat qildi. Bu rivoyatni Imom Daruqutni, Imom Xatib, Imom Bayhaqi va ulardan boshqalarmi to'g'ri deb qaragan. Imom Buxoriy kitobida Anas ibn Malikdan payg'ambar alayhissalomning qiroati to'g'riliq so'ralganda uning mundoq javob berganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom qiroatni so'zib qiladi. Payg'ambar alayhissalom qiroatni Bismillahirrohmanirrohim bilan boshlab Bismillah ar-Rahman Rahim larni so'zib o'qiydi. Imom Ahmad, Abu Davud, Ibn Xuzayma va Hakimlar kitoblarida Ummu Salima radhiyallohu anhaning payg'ambar alayhissalom qiroat qilganda Bismillahirrohmanirrohimni
Elhamdülillahi Rabbil alemin, Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki yevmiddin deb har bir oyatni uzib o'qiydi deganligini rivoyat qiladi. İmam Şafii ve Hakim qatorliqlar Anasning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Muaviya Madinada namoz o'qib berib, Bismillahir-Rahmanir-Rahimni ichida o'qigan edi. Namozga qatnashgan muhojirlar Muaviyaning bu ishini yoqtirmadi. Shuning bilan Muaviya ikkinchi qatim namoz o'qiganda Bismillahir-Rahmanir-Rahimni oshkor o'qidi. Darul Qutni bu hadisni to'g'ri dedi. Mushu hadis va asarlarning sahoba va tabiinlarning so'zi va ish harakatlari asar deyiladi. Hammasi namozda Bismillahir-Rahmanir-Rahimni oshkor o'qilganligini dalillaydi. Olimlarning bir bo'ligi Bismillahir-Rahmanir-Rahim namozda oshkor o'qilmaydi deydigan ko'z qarashga ega. 4 xalifa, ya'ni Abu Bakr, Umar, Osman va Ali, Abdullah ibn Mughaffal qatorliqlardan tabiinlarning bir turkumi salaf ulamolaridan va bir turkumi xalaf ulamolaridan Bismillahir-Rahmanir-Rahimni ichida o'qiganligi rivoyat qilindi. Bu imom Abu Hanifa, Savri va Ahmad ibn Hanbalning tutgan yo'lidir. İmam Malik bo'lsa Bismillahir-Rahmanir-Rahim mayli oshkor bo'lsin yoki ichida bo'lsin namozda faqat o'qilmaydi degan ko'z qarashdadir. Bu xil ko'z qarashdagilar Imom Muslimning kitobidagi Aisha radhiyallohu anhaning mundoq deganligini dalil qiladi. Payg'ambar alayhissalom namozni takbir etish bilan va alhamdulillahi robbil alamin qiroat qilish bilan boshlaydi. İmam Buxoriy bilan Muslimning kitoblarida Anas ibn Malikning mundoq deganligini dalil qilib keltirdi. Men Payg'ambar alayhissalom Abu Bakr, Umar va Osmonlarning keynida namoz o'qidim. Ularning hammasi qiroatni alhamdulillahi robbil alamin bilan boshlaydi. İmam Muslim Anas ular Bismillahir-Rahmanir-Rahimni qiroat qilishdan burun yoki qiroatdan keyin o'qimaydi degan edi, deydi. Abdullah ibn Mughaffalmo yuqoridagidek so'zlarni qilgan. Mana mushular olimlarning bu masalada o'ttirg'i qo'ygan dalillaridir. Bu masalada farq cho'ng emas. Chunki har ikki tarafning keltirgan dalillariga asosan olimlar Bismillahir-Rahmanir-Rahimni oshkora yoki ichida o'qisin bo'ladi degan fikrga birlikka keldi. Bismillahir-Rahmanir-Rahimning fazilati to'g'risida İmam Ahmad ibn Hanbal kitabida Payg'ambar alayhissalomning ulug'ining orqasiga mingishib mangan bir sahobaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomning ulug'i telib ketdi. Men shayton halok bo'lsin degan edim. Payg'ambar alayhissalom shayton halok bo'lsin dema. Agar undoq desang, shayton texmi cho'ngchilik qilib mening kuchim bilan yiqildi deydi. Agar Allohning ismi bilan Bismillahir-Rahmanir-Rahim desang, shayton kichiklashga boshlab xuddi chivinchilik bo'lib qoladi degan edi. Allah degan so'zning ma'nosi to'g'risida. Allah degan so'z butun olamlarning parvardigori bo'lgan zotga xos ismdir. Allah degan bu ism hamma sifatlar bilan sifatlanganligi uchun ismi azam, ya'ni katta ism deb ataladi. Allah degan so'z Allohning boshqa ismlarining hammasi bilan sifatlanib keladi. Allah Taala mundoq deydi: Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U mutlaq podshohdir, ya'ni butun maxluqotning malikidir. Pokdir, ya'ni hamma nuqsondan pokdir. Mo'minlarga salomatchilik bag'ishlag'uchidir. Do'stlarni qo'rqinishdan, azobdan amin qilg'uchidir. Hammani kuzatib turg'uchidir. G'olibdir, qahr qilg'uchidir. Ulug'liq egisidir. Mushriklarning shirik keltirgan narsalaridan pokdir. Allah hammani yaratquchidir. Yo'qlikdan paydo qilg'uchidir. Hamma narsaga surat shakl bag'ishlag'uchidir. Eng chiroyli ismlarga egidir. Osmonlardagi va zimindagi narsalar uningga tasbih aytib turadi. U g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Yuqorqi oyatlarning hammasi Allohning Allah degan so'zidan boshqa ismlari, Allah degan ismning sifatlari bo'lib kelgan. Allah Taala mundoq deydi: Allah deb atsanglarmi bo'ladi, Rahman deb atsanglarmi bo'ladi. Qaysini atsanglar hammasi yaxshidir. Chunki Allohning nurg'un go'zal ismlari bor degin. Namozingda qiroatni mushriklar anglab qilib, sana arziyat yetkazmasligi uchun yuqori ovoz bilan o'qimag'in.
Sura Isra 110 oyatning bir qismi. Abu Hurayra payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Allohning 99 ismi bor. Kimki u ismlarni yodlasa, jannatga kiradi. Ar-Rahmanur Rahimning ma'nosi to'g'risida. Ar-Rahmanur Rahim mehri shafqatning cho'nqur ma'nosini bildiradigan ma'nodash ikki ismdir. Rahman degan so'z mehri shafqat jihatda, Rahim degan so'zdan kengri ma'noni ifodalaydi. Ibn Jarirning so'zicha bu fikrda olimlarning ko'z qarashimi birdeklikka ega. Imom Qurtubi shu ikki ismning ma'nodash so'z ekanligining dalili sifatida Imom Tirmizi Abdurrahman ibn Avf radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning hadis quddisida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo mundoq dedi: "Men nihoyat shafqatlik turman. Mehr shafqatni yaratdim. Aranglardagi bu mehr shafqat mening nihoyat shafqatlik degan ismimdan chiqarilgan bir ismdir. Shafqatni uzvatmay, kishilarga shafqat qilib turgan kishiga menmi shafqatimni uzvatmadim. Kishilarga qarta shafqatni uzvatib, shafqat qilmagan kishidan menmi o'z shafqatimni uzvatdim" deydi. Bu hadis Rahman bilan Rahimning bir tub so'zdan tuzilganligiga dalildir. Ayni zamondagi arablarning Allohning Rahman, ya'ni nihoyat shafqatli degan ismini inkor qilishi ularning Alloh taoloni va uningga loyiq bo'lgan narsalarni bilmaganlikning sababidandir. Abu Ali Parisi Allohning Rahman, ya'ni nihoyat shafqatli degan ismi dunyo va oxiratda mo'min va kofirlar oxiratda Allohning rahmatiga erisholmaydi. Kofirlarga bo'lgan hamma shafqatni o'z ichiga olgan Alloh taologa xos bir ismdir dedi. Allohning Rahim, ya'ni nihoyat mehribon degan ismi mo'minlarga xos bir ismdir. Alloh bu to'g'risida mundoq deydi: "Alloh mo'minlarga nihoyat mehribondir." Sura Ahzob 43-oyatning bir qismi. Alloh taolo bu oyatda mo'min bandalariga qarta o'zining nihoyat mehribon degan ismini keltirdi. Ibn Abbos Ar-Rahmanur Rahim nihoyat nozik ikki ismdir. Uning birisi mehribonlik ma'nosini bildirishda, yana birisi kuchlikdir dedi. Ibn Jarir mundoq dedi: Sirri ibn Yahya Tamimi Osman ibn Zufarning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning Rahmanur Rahim degan Ar-Rahman degan ismi mayli mo'min bo'lsin yoki kofir bo'lsin, butkul maxluqotlarga umumdir. Ar-Rahim degan ismi mo'min bandalarga xosdir. Tafsirshunaslar shunga Alloh taolaning Ar-Rahman degan ismini Qur'onning mavu nihoyat shafqatli zot Alloh ari ustida o'ziga loyiq ravishda qaror oldi. Sura Taha 5-oyat degan oyatida faqat mo'minlarga xos qilib keltirdi. Alloh degan oyatida keltirdi. Buning deyishcha sababi Allohning shafqati barliq maxluqotlarga umumiy bo'lganligi uchun Alloh taolo Ar-Rahim degan ismni Alloh mo'minlarga nihoyat mehribondir. Sura Ahzob 43-oyatning bir qismi degan oyatida faqat mo'minlarga xos qilib keltirdi. Allohning shafqati dunyo va oxiratda barliq maxluqotlarga umumiy bo'lganligi uchun Allohning Rahman degan ismi mehri shafqat ma'nosi bildirishda Allohning Ar-Rahim degan so'zidan cho'nqurroqdir. Lekin tuvandagi duoda bu ikki ism mehri shafqat ma'nosini o'xshash darajada ifodalab kelgan. Dunyo va oxiratda mehri shafqatli bo'lgan zotdan tilayman. Rahmanud dunyo val oxirati va rahmahuma. Ar-Rahman degan ism faqat Alloh taologa xos bo'lib, boshqa bir u ism bilan atalmadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Alloh deb atsanglarmi bo'ladi, Rahman deb atsanglarmi bo'ladi. Qaysini atsanglar hammasi yaxshidir, chunki Allohning nurg'un go'zal ismlari bor" degin. Sura Isra 110-oyatning bir qismi. Yuqorqi oyatda Alloh taolo Ar-Rahman degan ismni o'ziga xos qilib keltirdi. Musaylima Kazzob payg'ambarlikni da'vo qilib chiqqanda o'zini Rahmanul Yamama, ya'ni Yamamaning shafqatchisi deb atab olganda, Alloh uningga yolg'onchilikning to'nini kiygizdi. Shuning bilan u yolg'onchilik bilan olamga to'nilib Musaylima Kazzob deb ataldi. Shuningdan e'tiboran butun arab xalqi
yolg'onchilikqa shuni misol keltiradigan bo'ldi. Musaylima o'zini Rahmanul Yamama, ya'ni Yamamaning shafqatchisi deb atab olganda, uningga ozg'unlikda birga bo'lgan odamlardan boshqasi ergashmadi. Alloh taolo Ar-Rahim, ya'ni nihoyatda mehribon degan sifati va uningdan boshqa sifatlari bilan boshqalarni sifatlab keltirdi. Alloh taolo bu to'g'risida mundoq deydi: ey insonlar, shubhisizki sizlarga o'z aranglardan payg'ambar keldi. Sizlarning kulpat chekishinglar uningga ig'ir tuyuladi. U sizlarning hidoyat tepishinglarga herisdir, mo'minlarga amroqdir, nihoyatda kuyimchandir. Sura Tavba 128-oyat. Allah Taala yana mundoq deydi: shubhisizki biz insonni aralashma ma'ni, ya'ni er bilan ayolning ma'nisidan yaratdik. Uni biz shariat takliflari bilan sinaymiz. Shuning uchun uni nozil qilgan oyatlarimizni anglasin, koinotni yaratuvchining birligiga dalolat qiladigan dalillarni ko'rsin deb anglaydigan, ko'radigan qilib yaratdik. Sura Inson 2-oyat. Mana yuqoridagi bu oyatlarda Alloh taoloning o'zining mehribon, anglaydigan va ko'rdiganga o'xshash sifatlari bilan boshqalarni sifatlab keldi. Yuqoriqilarni xulosalaganda Allohning ismlarining ichidan Alloh o'zidan boshqa birsinimi atagan ismlar bor. Masalan, Ar-Rahimga o'xshash va yana Alloh taologa xos atalg'i bo'lib keladigan Alloh, Ar-Rahman, Xoliq va Razzoq degandek ismlarimi bor. Shunga Alloh taolo Bismillahni Alloh degan ism bilan boshlab o'zini Ar-Rahman degan sifat bilan, undan keyin Ar-Rahim degan sifat bilan sifatlaydi. Ar-Rahman degan sifat bilan burun sifatlashi u Ar-Rahim degan sifatiga qaraganda Alloh taologa xos bo'lganligi, boshqa sifatlaridan ulug'roq va mashhurroq bo'lganligi uchundir. Alhamdulillahi Robbil alamin ma'nisi to'g'risida Abu Ja'far ibn Jarir mundoq deydi: Alhamdulillah, Alloh taoladan boshqa ibodat qilinadigan yolg'on ilohlarga va Alloh yaratgan maxluqotlarga emas, balki Allohning o'z bandalariga ato qilgan son-sanoqsiz ne'matlari uchun faqat Alloh taologa shukr qilishdir. Bu ne'matlar shuningdan iboratki, insonlarga kundalik turmushida har xil rizqlarni berish va mangulik oxirat olamida mangulik rohat o'rni bo'lgan jannatga yetkazadigan to'g'ri yo'lni bizga bildirib, u yo'lda mustahkam minishimizga chaqirish bilan birga insonlarning butun a'zolarini Alloh oldidagi majburiyatlarini ado qilish uchun sog'-salomat qilib berganligidir. Ibn Jarir Alhamdulillah, Alloh o'zini madiylagan bir madiya so'zidir. Shundaqla Alloh bandalariga sizlar Allohga hamd aytinglar deganda bandalarini o'ziga hamd aytishga buyurishidir deydi. Alhamdulillah, Allohning chiroyli ismlari va oliy sifatlari bilan madiylash ashkurullohi, ya'ni Allohga shukr bo'lsin, Allohning bergan ne'matlari uchun uni madiylash bo'ladi degan ko'z qarashlarimi bor. Alhamdulillah, ya'ni Alloh taologa madihiya degan so'z bilan Allohga shukri degan so'zning farqi to'g'risida inchga mulohiza qilib ko'rsak, Allohga madihiya degan so'z ishiltish jihatda Alloh taologa shukr degan so'zdan ma'nisi kengroqdir. Chunki madihilash bir narsaning xos sifatlariga va xos bo'lmagan sifatlariga qaratilgan bo'lsa, shukr aytish, ya'ni rahmat aytish bir narsaning xos bo'lmagan sifatlariga qaratildi. Masalan, uning botirligi va saxiyligini madiylayman deyiladi, lekin uning botirligiga rahmat aytaman deyilmaydi. Chunki botirlik bo'lsa xos sifatdir. Shunga uning saxiyligi va yaxshilik qilganligiga rahmat aytaman deyiladi. Abu Nasr Ismoil ibn Hammad Javhariy mundoq deydi: Madihiya kamsitishning qarshisidir. Bir odam madihiyladim deganlik u odam madiylanguchi deganlikdir. U rahmat aytmoq degan so'zni keng ma'nodadir. Chunki rahmat yaxshilik qilgan odamning yaxshiligi uchun bo'ladi. Salaf olimlarining madihiya to'g'risida qilgan so'zlari Abu Muammar Hafizning mundoq deganligini rivoyat qilindi. Umar radhiyallohu anhu Alidan uning yonida bir muncha odamlar bor edi. La ilaha illalloh,
alloh taolodan boshqa hech qanday ibodatga loyiq zot yo'q. Subhanalloh, allohni hamma kamchilikdan paklab to'niymiz va allohu akbar, alloh eng buyuk degan so'zning ma'nilarini bildik. Lekin alhamdulillahning ma'nisini nima deb so'rdi. Ali radhiyallohu anhu bu Alloh o'zi uchun yaxshi ko'rgan va rozi bo'lgan va uning boshqalar tarafidan deyilishi yaxshi ko'rilgan bir so'zdir deb javob berdi. ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq deydi: alhamdulillah madihiya so'zidir. Agar banda alhamdulillah desa, Alloh banda meni madihlidi deydi. Alhamdulillah degan so'zning fazilatlari to'g'risida imom Ahmad Asvad ibn Sari'ning payg'ambar alayhissalomga mundoq deganligini rivoyat qildi: ey Allohning payg'ambari, men sendan parvardigorimni maqtaydigan bir so'zni menga o'rgatib qo'yishingni so'rayman degan edim. Payg'ambar alayhissalom: sening parvardigoring haqiqatan alhamdulillah deyishingni yaxshi ko'rdi dedi. imom Tirmiziy, Nasai, ibn Majalar Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: eng katta zikr la ilaha illalloh degan so'zdir. Agar yaxshi duo alhamdulillah, ya'ni Allohga go'zal madihiyalar bo'lsin deyishdir. ibn Majah Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: Alloh agar bandiga bir ne'mat bergan chog'da banda alhamdulillah desa, bu so'zni deyish orqali Alloh taologa qayturgan shukrisi Alloh taolodan olgan ne'matidan eshib ketadi. ibn Majah ibn Umar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: bandalarning ichidan bir banda parvardigorim, sening kattaliqingga va qudratingning cho'ngligiga loyiq madiya bo'lsin. Ya Rabbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali vajhika va azmi sultanik desa, ikki farishta bu madiya so'zini qandoq yozishni bilolmaydigan darajada ojiz kelib Allohning dargohiga o'rlab: ey parvardigorimiz, biz bir banda qandoq yozishimizni bilmaydigan bir madiya so'zni qildi deydi. Alloh bandasining degan so'zini bilib tursimu, mening bandam nima dedi deb so'raydi. U ikki farishta: ey parvardigorimiz, u banda: ey parvardigorim, sening kattaliqingga, qudratingning cho'ngligiga loyiq madiya bo'lsin dedi deydi. Alloh u ikki farishtaga: bandamning so'zini shu peti yezinglar, uning mukofotini o'zim beraman deydi. Alhamdulillah deki al, ya'ni alif lam harfining hamma madiyalarini o'z ichiga olganligi to'g'risida. Alhamdulillah deki al, alif lam tuvandagi hadisda zikr qilingan madiyalarning hamda turlarini o'z ichiga oladi. Bu hadis: ey Alloh, hamma madiya sana bo'lsin. Butun igdorchilik sana xosdir. Hamma yaxshilik sening qo'lingdadir va hamma ish sen tarafga qaytadi. Bir kishi alhamdulillah desa, hadisda tilga ilingan madiyalarning hammasini degandek bo'ladi. Rabb degan so'zning ma'nosi to'g'risida. Rabb degan so'z ega bo'lg'uchi degan ma'noni bildirdi. Bu so'z arab tilida xo'jayiniga va ishlarni bartaraf qilishda huquq yurgizuvchiga ishlatilgan Alloh taologa mushu ma'nolarning hammasi loyiq keladi. Rabb degan so'z Alloh taolodan boshqa birisiga ishlatilmaydi. Alloh taolodan boshqa birisiga ishlatmoqchi bo'lsak, Zabburda, ya'ni Qur'onning xo'jayini degandek boshqa bir aniqlovchi so'z bilan qo'shib ishlatildi. Rabb degan so'z Allohning buyuk ismlaridanmi degan ko'z qarashlarmi bor. Alamin degan so'zning ma'nosi to'g'risida. Alamin bo'lsa, olam degan so'zning ko'pligi. Allohdan boshqa butun mavjudotlarning turi olam bo'ladi. Olamlar degan osmonlardagi, zimindagi va dengiz okeandagi hamma mahluqotlar olamlar bo'ladi. Har bir asr va har bir zamondosh kishilarmi bir olam deb ataladi. Imom Farrar va Abu Ubayda mundoq deydi: olam degan inson, jin, farishtalar va shaytonlardek aql berilgan narsalardan iboratdir. Hayvonlar olam deb atalmaydi. Zayd ibn Aslama
va Abu Mahis mundoq deydi: hamma jonliq narsa olam bo'ladi. Qatoda olamlarning parvardigori degan oyatdagi olamlar to'g'risidagi dunyodagi narsalarning har bir turi bir olam deyiladi deydi. Zujaj olam degan Alloh dunyo va oxirat uchun yaratgan hamma narsadir deydi. Imom Qurtubiy bu so'zga qo'shildi, chunki bu ma'no butun olamni o'z ichiga olg'uchidir. Mushu mazmun to'g'risida Alloh taolo mundoq deydi: Fir'avn aytdi: olamlarning parvardigori degan nima? Musa aytdi: u osmonlarning, zaminning va ularning orasidagi butun maxluqotlarning parvardigoridir. Agar sizlar haqiqiy ishonadigan bo'lsanglar. Sura Shuara 23-24 oyatlar. Olam degan alomat degan so'zdan kelib chiqqan. Chunki har bir olam o'zining yaratquchisi va yasag'uvchisi borligini va uning bir ekanligini uqtiradigan bir alomatdir. Ar-Rahman Rahim to'g'risida. Bu ikki so'zning ma'nosi, kelib chiqish va orasidagi farqlarni yuqorida Bismillahir-Rahmanir-Rahim to'g'risida to'xtalganda so'zlab o'tgan edik. Imom Qurtubiy mundoq deydi: Alloh olamlarning parvardigori degan so'zdan keyin o'zini nihoyat shafqatli va mehribon degan so'z bilan sifatladi. Sababi Allohning tuvandagi oyatlardagidek qo'rqitgandan keyin rag'batlantirish uchundir. Alloh taolo mundoq deydi: ey Muhammad, mening mo'min bandalarimga xabar qilginki, men to'lim mag'firat qiluvchiman, nihoyat rahim qiluvchiman. Mening azobim qattiqdir. Sura Hijr 49-50 oyat. Alloh taolo mundoq deydi: Parvardigoring osiylik qilguvchilardan albatta tez hisob olg'uchidir. Itoat qilguvchilarni albatta mag'firat qilg'uchidir. Ularga nihoyat mehribondir. Sura An'am 165-oyatning bir qismi. Rabbil alamin degandiki Rabb degan so'z bandalarni qo'rqitishni o'z ichiga olgan so'zdir. Allohning Rahmanir Rahim degan so'zi bandalarni o'zining mehribon, shafqat egisi ekanligi bilan rag'batlantirish uchundir. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Mo'min banda Allohning qanchalik azobi borligini bilgan bo'lsa, ularning birimi uning jannatiga kirishni tama qilolmaydi. Kafir Allohning qanchalik rahmatining borligini bilgan bo'lsa, ularning birimi uning rahmatidan umid uzmaydi. Yuqorqi oyat va hadislarda Allohning azobiga munosabatlik so'z burun kelsa, orqadan uning rahmatiga munosabatlik so'zlar keldi. Burun Allohning rahmatiga munosabatlik so'zlar kelsa, orqadan uning azobiga munosabatlik so'zlarning kelganligini ko'rdik. Mana bu qo'rqish va qiziqtirishdir. Qiyomat kunining egisidir degan oyatda ega bo'lishni qiyomat kuniga xos qilinishning sababi to'g'risida. Qiyomat kuniga ega bo'lg'uchi deganlik boshqasiga ega bo'lmaydi deganlik emas. Chunki biz yuqorida Alloh taoloni hamma olamlarning parvardigori deb o'tdik. Alloh taolaning bu parvardigorlik sifati dunyo va oxiratga o'rtoqdir. Bu yerda egidorchilikning qiyomat kuniga xos bo'lib kelishi, qiyomat kunida Allohning ruxsatisiz hech qanday odam bir narsani davom qilolmaydiganligi va hech qanday so'z qilishga petinolmaydiganligi uchundir. Alloh taolo bu to'g'risida mundoq deydi: Jibril va farishtalar saf bo'lib turib ketadigan kunda, ya'ni qiyomatda, ularning orasida mehribon Allohning izniga erishgan va to'g'ri so'zni qilganlardan boshqa hech birining so'z qilishiga bo'lmaydi. Sura Naba 38-oyat. Alloh taolo mundoq deydi: Marhamatlik Allohning ulug'ligi va haybatidan qo'rqib, barliq ovozlar besqidi. Pichirlashgandan boshqasini anglamaysan. Sura Taha 108-oyatning bir qismi. Alloh taolo mundoq deydi: Qiyomat kuni bo'lganda har qanday odam faqat Allohdan ijozat bo'lganda so'zlaydi. Ularning ba'zilari badbaxt bo'ladi, ba'zilari saodatmand bo'ladi. Sura Hud 105-oyat. Zahhak ibn Abbosning mundoq deganligini rivoyat qildi: Qiyomat kunining egisi degan oyatning ma'nosi
bir odam dunyoda hukm qilishga ega bo'laolsimi, qiyomat kuni Allohning oldida hukm qilishga ega bo'lolmaydi deganlikdir. Yevmiddin degan oyatning ma'nosi to'g'risida. Yevmiddin degan kishilardan hisob oladigan kundir. U qiyomat kunidir. Ya'ni kishilar dunyoda qilgan amallari yaxshi bo'lsa yaxshi mukofot bilan, yomon bo'lsa Alloh kechirib o'tgan kishidan boshqasi jazolanadigan kundir. Sahobalar, tabiinlar va salaf olimlari bu oyatning ma'nosi to'g'risida shundoq dedi. Allah haqiqiy podshoh va podshohlarning podshohidir. Allah haqiqiy podshohdir. Alloh taolo bu to'g'risida mundoq deydi. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U mutlaq podshohdir. Ya'ni butun maxluqotning malikidir, pokdir. Ya'ni hamma nuqsondan pokdir. Mu'minlarga salomatlik bag'ishlag'uchidir. Sura Hashr 23-oyatning bir qismi. İmam Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kim o'ziga podshohlarning podshohi deb ism qo'llangan bo'lsa, u ism Allohning oldida eng xor ismdir. Allohdan boshqa haqiqiy podshoh yo'qdir. İmam Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh zaminni yig'idi. Alloh osmonni o'ng qo'li bilan qatlaydi. Ondan men haqiqiy podshoh, qani zaminning podshohlari, qani zolimlar, qani hakavur cho'ngchilar deb nido qiladi. Alloh taolo qiyomat kuni mundoq deydi. Bugun podshohlik kimga xos? G'olib bir Allohga xosdir. Sura Naba'a 38-oyat. Sura G'ofir 16-oyatning bir qismi. Dunyoda Alloh taolodan boshqasini podshoh deb ataganlik uning ko'chma ma'nosini qo'llanganlikdir. Alloh taolo mundoq deydi. Payg'ambari ularga Alloh haqiqatan sizlarga Talutni podshoh qilib avatdi dedi. Sura Baqara 247-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolo mundoq deydi. Allah o'z vaqtida ishchanglardan nurg'un payg'ambarlarni borliqqa keltirdi. Sizlardan podshohlar qildi. Sura Maida 20-oyatning bir qismi. Yevmiddinning ma'nosi to'g'risida. Yevmiddin degan jazo va hisob kuni degan bo'ladi. Hadis Alloh taolo mundoq deydi. Shu kunda Alloh ularga to'liq tegishli jazosini berdi. Sura Nur 25-oyatning bir qismi. Hadisda mundoq deyilgan. Yaxshi kishi o'zidan hisob ilinadigan oxirat uchun ishlagan bu kishidir. Umar radhiyallohu anhu bu vaqtda mundoq deydi. Sizlardan hisob ilinishdan burun o'zinglar hisob ilinglar. Sizlar o'lchinishdan burun o'zinglar o'lchanglar. Sizlarning har qanday bir ishinglar maxfiy bo'lib qolmaydigan zotga dahshatli bir uchrashish uchun tayyorlik qilinglar. Alloh taolo mundoq deydi. Bu kunda sizlar Allohga hisob berish uchun to'g'rilansizlar. Sizlar hech qanday bir sirni yoshirib qololmaysizlar. Sura Haqqa 18-oyat. Rabbimiz sana ibodat qilamiz va sendan yordam so'raymiz degan oyatning lug'at ma'nosi va istiloh ma'nosi to'g'risida. Arab tilida ibodat degan so'z bo'ysunish degan ma'noni bildirdi. Shariatda Allohni haqiqiy yaxshi ko'rish, uningga bo'ysunish va uningdan haqiqiy qo'rqishni ibodat deb ataydi. Rabbimiz sana ibodat qilamiz, sendan yordam so'raymiz deganlik Alloh taologa to'liq bo'ysunishdir. İslam dinining butun ahkomi mushu ikki so'zga mujassamlangan. Bu to'g'rida salaf olimlarining ba'zisi Fatiha surasi Qur'onning siridir. Fatihaning siri Rabbimiz sana ibodat qilamiz, sendan yordam so'raymiz degan oyatidir. Birinchi Rabbimiz sana ibodat qilamiz degan shirik ishlardan saqlanib, Alloh taoloning bir ekanligini e'tirof qilishdir. Ikkinchidan, sendan yordam so'raymiz degan o'zining ojizligini e'tirof qilib, o'zini Alloh taologa topshirishdir deydi. Tuvandagi oyatlarmo shu ma'noni tasdiqlaydi. Alloh taolo mundoq deydi. Allohga ibodat qilgin va Allohga tavakkul qilgin. Ya'ni hamma ishingni Allohga topshirgin.
Parvardigoring qilayotgan ishlaringlardan g'ofil emasdir. Sura Hud 123-oyatning bir qismi. Yana Alloh taolo mundaq deydi: Aytqinki, u nihoyatda mehribon Allohdir. Uningga iymon etdik va uningga tavakkul qildik. Sura Mulk 29-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq deydi: O mashriqning va mag'ribning parvardigoridir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Uni homiy qilib olgan, ya'ni hamma ishingni uningga topshirgan. Sura Muzammil 9-oyat. Sura Fatihaning 5-dan tortib toki Rabbimiz sana ibodat qilamiz va sendan yordam so'raymiz degan oyatga qadar 3-shaxsga xitob qilgan shaklda davomlashib Allohga madiya aytish orqali go'yoki u Alloh taolaning oldida Rabbimiz sana ibodat qilamiz, sendan yordam so'raymiz deb ikkinchi shaxs sifatida jumlaning qaratliligini o'zgartirdi. Sura Fatiha Alloh taologa bo'lgan madiyadir. Shunga uni namozda o'qishning vojib ekanligi to'g'risida. Allah Sura Fatihaning 5-da o'zini o'zi chiroyli sifatlari bilan maqtaganligini bildirib, bandalarini shu sifat bilan o'zini maqtashga tavsiya qildi. Shunga bu surani o'qiy oladigan turib, namozda bu surani o'qimagan odamning namozi durust bo'lmaydi. Bu vaqtdagi ko'z qarashlar yuqorida namozda Sura Fatihani o'qish to'g'risida degan temada so'zlangan. Ubada ibn Samit radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qur'onni boshlanishi bo'lgan Fatihani o'qimagan odamning namozi namoz emas. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning hadis quddisida mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh men namoz bilan mening bandamning o'ttirisida ikkiga bo'ldim. Bandam tilaganiga erishdi. Agar bandam alhamdulillahi robbil alamin desa, Allah bende bana hamd etti deydi. Agar banda ar-Rahmanir Rahim desa, Allah bende bana sana etti deydi. Agar banda Maliki yawmiddin desa, Allah bende meni ulug'ladi va o'zini menga topshirdi deydi. Agar banda iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in desa, Allah bu men bilan mening bandamning oraliqidagi ilohiy munosabatning turg'izilganligidir. Bandam tilaganiga erishidi deydi. Agar banda ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim valaddallin desa, Allah bu bandam uchun bo'lib, bandam tilaganiga erishidi deydi. Imom Muslim va Nasaining yana bir rivoyatida mundaq rivoyat qilingan. Bu namozning yerimi menga, yerimi bandamga bo'lib, bandam tilaganiga erishidi. Allah'ның uluhiyet sifatini bir deb tonish to'g'risida. Zakhak ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Rabbimiz sana ibodat qilamiz degan oyat bo'lsa, ey Parvardigorim, biz seni bir deb toniymiz, sendan qo'rqamiz, sening rahmatingni umid qilamiz deganlik bo'ladi. Allohning rububiyat sifatini bir deb tonish to'g'risida. Sendan yordam so'raymiz degan oyat, ey Alloh, bizni sana bo'ysunishga muvaffaq qilishingni va bizning barliq ishlarimizga yordam berishingni tilaymiz deganlikdir. Qatada Alloh taolaning Rabbimiz sana ibodat qilamiz degan oyatida ibodatni faqat Allohga xos qilishga va ishlarda Allohdan yordam so'rashga buyurdi dedi. Alloh Rabbimiz sana ibodat qilamiz degan oyatini sendan yordam so'raymiz degan oyatidan burun keltirdi. Chunki asli maqsad Alloh taolaga ibodat qilishdir. Allah Teala'dan yardım so'rash ibodat qilishga vosita bo'lganligi uchundir. Shunga asli bo'lgan ibodat vosita bo'lgan yordamdan ilgari keltirildi. Allohning payg'ambari Muhammad alayhissalomni eng sharafli o'rinlarda bandam deb ataganligi to'g'risida. Allah payg'ambari Muhammad alayhissalomni eng sharafli o'rinlarda bandam deb atab mundaq deydi. Jimi hamdu sana Allohga xosdir. Allah bandisi, ya'ni payg'ambari Muhammadga to'g'ri hech qanday qing'irlik, ya'ni ixtilof, ziddiyat bo'lmagan Qur'onni nazil qildi. Sura Kaf 1-oyatning bir qismi. Allah Taala yana mundaq deydi.
Allohning bandisi, ya'ni Muhammad alayhissalom Allohga ibodat qilishga turganda Qur'on tinglash uchun jinlar o'lishib, uni besib olishga tas qoladi. Sura Jin 19-oyat. Allah Teala yana mundoq deydi: Allah barcha nuqsondan pokdir. U Muhammad alayhissalomga qudratimizning dalillarini ko'rsatish uchun bandisini, ya'ni Muhammad alayhissalomni bir kechada Masjidi Haromdan atrofini barakatli qilgan Masjidi Aqsoga ilib keldi. Sura Isro 1-oyatning bir qismi. Allah Muhammad alayhissalomga Qur'onni tushirgan, Allah Taologa ibodat qilayotgan va Allah Isro bir kechada payg'ambar alayhissalomni Makkadagi Baytul Haramdan Falastindagi Baytul Muqaddasga safar qildirganligi Isro deb ataladi. 3 o'rinda Muhammad alayhissalomni bandam deb atagan. Odam siqilish his qilganda ibodat qilishga tavsiya qilganlik to'g'risida. Allah payg'ambar alayhissalomni uningga qarshi turgan kofirlarning bo'xtonlaridan dili siqilib ketganda Allah Taologa ibodat qilishga buyurib mundoq deydi: Biz ularning so'zlaridan yurkingning siqilayotganligini obdan bilamiz. Parvardigoringga hamd va tasbih aytqin, hamda sajda qilguvchilardan bo'lg'in. Sen o'zingga o'lim kelganga, ya'ni ajling yetganga qadar Parvardigoringga ibodat qilgin. Sura Hijr 97-oyatdan 99-oyatgacha. Bizni to'g'ri yo'lga boshlagan degan oyatni Alloh taoloni madhiyalab va sifatlab bo'lgandan keyin keltirishning hikmati to'g'risida. Hamma hojatlar so'riladigan Allohni sura Fatihaning beshida madhiyalangandan keyin Alloh namozni 2 bo'lakka bo'ldim. Uning bir bo'lagi menga, yana bir bo'lagi bandamga tilagan beriladi degandek hojatlarimizni mushu o'rinda so'rashimiz tamoman uyg'undir. Oldi bilan o'zining tilaklarini tilaydigan zotni madhiyalab, ondan o'zining va mo'min qarindoshlarining tilaklarini Allohning bizni to'g'ri yo'lga boshlagan degan oyati bilan tilaguchining eng muvofiq usulidir. Chunki shundoq qilish Allohning hojatlarimizni anglab, tilaklarimizni ijobat qilishiga eng yaqindir. Shunga hojatlarimizni tilaganda mushu yo'lni tutishimiz mehribon Alloh bizga ko'rsatdi. Allah Taolodan tilak tilash bir necha xil ravishda bo'ladi. Musa alayhissalom Allohning Musa ularning qo'ylarini sug'urib berdi. Ondan orqasiga burilib, bir daraxtning soyasiga berib o'ltirib, Parvardigorim, menga rizqdan nimani bersang, men haqiqatan uningga muhtoj dedi. Sura Qasas 24-oyat. Degan oyatida tilagandek tilaguchining ahvoli va uningga ehtiyojlar o'ttirg'a bevosita qo'yiladi. Ba'zi tilaguchining ahvoli va uning ehtiyojini uqtirish bilan birga Yunus alayhissalom Allohning Parvardigorim, sendan bilak hech ma'bud barhaq yo'qdir. Sen jimi kamchilikdan pokdirsan, men haqiqatan o'z nafsimga zulm qilguvchilardan bo'ldim deb nido qildi. Sura Anbiya 87-oyatning bir qismi. Degan oyatda tilga ilingan bir narsa tilinadigan zotni yaxshi sifatlar bilan sifatlab bo'lgandan keyin tilaguchi o'zining ahvolini bayon qilibla qo'ydi. Ba'zi tilaginni ijobat qiladigan kishini maqtash bilan ifodalandi. Hidoyat, to'g'ri yo'l degan so'zning ma'nosi to'g'risida. Hidoyat degan to'g'ri yo'l boshlash deganlik bo'ladi. Imom Abu Ja'far ibn Jarir to'g'ri yo'lning ma'nosi to'g'risida mundoq deydi: Bütün olimlar bu so'zning ma'nosi bo'lsa, agar to'qiya yo'q tub-tuz yo'l degan ko'z qarashda birlikka keldi va arablarning hammasi to'g'ri yo'lni mushu ma'noda ishlatib keldi. Jarir ibn Atiya Xatafi o'zining tuvandagi she'ridimi mushu ma'noda ishlatib keldi. Boshqa yo'llar gel bo'lsa-mu agri to'qay, mo'minning boshliqi tuz mangar qaymay. Buningdan boshqa to'g'ri yo'lning tuz yo'l ma'nosida kelganligiga oid dalillarmi nihoyat ko'p. Aslida to'g'ri yo'l tuz ma'noda ishlatiladi, lekin arablar tuz yoki agri degan sifatlar bilan sifatlanadigan har qanday so'z va ish harakat uchun ishlatib keldi. Bu yerda to'g'ri yo'l degan so'zni islom dini ko'zda tutiladi. Bu to'g'risida Imom Ahmad ibn Sam'andan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo to'g'ri yo'l uchun mundoq misol keltirdi. Bir yo'lning ikki chetida ikki tom bor. Har ikki tomda ochilib turgan eshiklar bor. Eshiklarda qo'yib o'tilgan pardalar bor. Yo'lga kiradigan eshik oldida: "Ey kishilar, hammanglar yo'lga kiringlar, yo'lda tuz menginglar, ezib qiyib ketmanglar" deb eskartib turgan bir jakarchi bor.
inson yo'lning atrofidagi eshiklardan birarini ochqini tamshalganda yo'lning usti tarafidan uvol sanga uni ochma, agar echib qolsang uningga kirib ketasan deb eskartib turadigan bir jakarchi bor. Bu yerdagi yo'l islom dinini, ikki tom bo'lsa allohning qonunlarini, echilgan eshik bo'lsa allohning cheklagan ishlarini. Yo'lning beshidagi jakarchi bo'lsa allohning kitobi qur'onni, yo'lning ustidagi jakarchi bo'lsa har bir musulmonning dilidagi allohning nasihat qilg'uchisi ekanligini ko'rsatadi. Mo'minning to'g'ri yo'lda turib to'g'ri yo'lni tilishi to'g'risida alloh taologa ishongan odam har vaqt namozda bo'lamdi yoki namozning sirtida bo'lamdi, garchi uni to'g'ri yo'lda tursimi yanala alloh taolodan o'zini to'g'ri yo'lga boshlashni so'rash ortiqcha bo'lib qolganlikmi? Yo'q, undoq emas. Har vaqt alloh taolodan to'g'ri yo'lga boshlashni so'raganlik hargizmi ortiqcha emas. alloh taologa ishongan odam alloh taolodan o'zini to'g'ri yo'lga boshlashni kech kunduz tilab turmagan bo'lsa alloh uni shu to'g'ri yo'lga boshlamagan bo'ladi. Banda alloh taoloning uni to'g'ri yo'lda ching turg'izishiga va davomli shu to'g'ri yo'lni ko'rsatib berishiga doim muhtojdir. Chunki banda alloh xohlagandan boshqa hech qanday foyda ziyonni keltirolmaydi. Shuning alloh bandani har vaqt o'zidan yordam tilashga buyuruydi. alloh o'zidan bir narsa tilashga muvaffaq qilgan kishi baxtli kishidir. Chunki alloh o'zidan bir narsa tilaguvchining tilagini ijobat qilishga kepildir. Bo'libmi uningga kech kunduz muhtoj kishining duosini ijobat qilishga eng yaxshi kepildir. alloh taolo mundoq deydi: ey mo'minlar, allohga, allohning payg'ambariga va alloh uningga nozil qilgan kitobga, ya'ni qur'onga va ilgirki alloh nozil qilgan kitoblarga, ya'ni qur'ondan ilgirki nozil qilingan samoviy kitoblarga iymon keltiringlar. Sura Nisa 136-oyatning bir qismi. alloh taolo bu oyatda mo'minlarni qayta iymon keltirishga buyurdi. Bu hargizmi ortiqcha emas. Chunki buningdan mo'min bandaning shu iymonda ching turish va iymonni kuchlantiradigan yaxshi ishlarni qilishni davomlashtirishni ko'zda tutiladi. alloh o'ziga ishongan mo'minlarni tövəndəki duoni o'qishga buyurdi. Parvardigorimiz, bizni hidoyat qilgandan keyin dillarimizni to'g'ri yo'ldan burib etmagin. Bizga dargohingdan rahmat bag'ishlagin. Shubhisizki sen bandalaringga atolarni bekma bag'ishlag'chisan. Sura Al-Imron 8-oyat. Shuningdek alloh taoloning bizni to'g'ri yo'lga boshlagan degan so'zining ma'nosini biz to'g'ri yo'lda mustahkam qilsang, xato yo'llardan saqlasang deganlikdir. Siratal-lazina an'amta alayhim g'ayril mag'dubi alayhim valaddallin degan oyat to'g'risida alloh taolo mundoq deydi: kimlarki allohga va payg'ambarga itoat qiladigan ular oxiratda allohning ne'matiga erishgan. Payg'ambarlar, siddiqlar, ya'ni yuqori darajali payg'ambarlar va shahidlar va yaxshilar bilan birga bo'ladi. Ular nima degan yaxshi hamroh? Bu fazil Alloh tarafidandir. Alloh fazil ihsonga tegishli bo'lganlarni bilishda yetarlikdir. Sura Nisa 69-70-oyatgacha. Siratal-lazina an'amta alayhim g'ayril mag'dubi alayhim valaddallin degan oyat to'g'risida alloh taolo mundoq deydi: kimlarki allohga va payg'ambarga itoat qiladigan u oxiratda allohning ne'matiga erishgan. Payg'ambarlar, siddiqlar, ya'ni yuqori darajali payg'ambarlar va shahidlar va yaxshilar bilan birga bo'ladi. Ular nima degan yaxshi hamrohlar? Bu fazil Alloh tarafidandir. Alloh fazil ihsonga tegishli bo'lganlarni bilishda yetarlikdir. Sura Nisa 69-oyat, 70-oyat. Ya'ni sen in'om qilgan kishilar to'g'ri yo'lda Alloh taologa ibodat qilishda ching turadigan, Alloh va uning payg'ambariga bo'ysunadigan, Alloh taoloning buyruqlari bo'yicha ish qiladigan va to'sqan ishlaridan yonadigan kishilardir. To'g'ri yo'l Allohning g'azabiga uchrab ketganlarning yo'li emas. Allohning g'azabiga uchraganlar bo'lsa, to'g'ri aqidadan yenib, haqiqatni bilib turib, uningdan chetnab ketgan kishilardir. To'g'ri yo'l ezib ketganlarning yo'li emas, ezib ketganlarning yo'li bo'lsa, ozg'unliq qaynamlarida ezib, haqiqatni topolmagan kishilardir. Alloh taoloning
veleddallin degan so'zi la harfi bilan kuchlantirildi. Bundoq kuchlantirishdagi sabab Yahudiylar Allohning g'azabiga uchrab ketganlar va xristianlar Allohning to'g'ri yo'ldan ezib ketganlarning yo'lidan iborat ikki xato yo'lni kishilarga bildirish va undan ogohlantirish uchundir. Allohning barligi va birligiga ishongan kishilarning mang'an yo'li haqiqatni bilish va uningga amal qilish bilan bo'ladi. Yahudiylar haqiqatga amal qilmadi. Xristianlar haqiqatni yo'qotib qo'ydi. Shu Allohning g'azabi Yahudiylarga to'g'ri yo'ldan ezib ketish xristianlarga tegishli bo'ldi. Chunki haqiqatni tunib uningga amal qilmagan odam g'azabga uchraydi. Undaq kishi haqiqatni tunimagan va amal qilmagan kishiga o'xshamaydi. Xristianlar haqiqatga yetishni izlagan bo'lsa-mu, lekin ular haqiqatni o'zining yo'li bilan izlaganligi uchun haqiqatni topolmay to'g'ri yo'ldan ezib ketdi. Yahudiylar va xristianlar har ikkisi ezib ketguchi va Allohning g'azabiga uchrag'uchilardir. Lekin Yahudiylarning xos sifati Allohning g'azabiga uchrashdir. Alloh taolo Yahudiylar to'g'risida mundoq deydi. U shundoq kishilarning jazosiki, Alloh ularni rahmatidan yiroq qildi va ularga g'azab qildi. Sura Maida 60-oyatning bir qismi. Xristianlarning xos sifati to'g'ri yo'ldan ezib ketishdir. Alloh taolo xristianlar to'g'risida mundoq dedi. Ilgari o'zlari ozg'an va nurg'un kishilarni ozdirgan va to'g'ri yo'lda adashgan qavmning nafs xohishlariga ergashmanglar. Sura Maida 77-oyatning bir qismi. Yahudiylarning Allohning g'azabiga uchrab ketgan va xristianlarning to'g'ri yo'ldan ezib ketganligi to'g'risida nurg'unlagan hadislar bor. Tövəndə bunun ba'zilarini bayon qilib o'tamiz. İmam Ahmad Adi ibn Hatim radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom otliq qo'shinlari kelib, hamma acham va shu yerdagi kishilarni tutib ketdi. Ularni payg'ambar alayhissalomning oldiga elib berib, qator turg'izgan chog'da hamma acham ib Allohning payg'ambari mening hamrohim yiroqlab ketdi. Men balamdan ayrilib qoldim. Men yashinib qolgan qari ayolman. Mening qo'limdan hech ish kelmaydi. Menga yaxshilik qilgan bo'lsang, Alloh senga yaxshilik qilg'ay debdi. Payg'ambar alayhissalom sening hamrohing kim deb so'rabdi. U Adi ibn Hatim debdi. Payg'ambar alayhissalom Alloh va uning payg'ambaridan qochgan hiyliq kishi shumi deb uningga yaxshilik qildi. Ya'ni qo'yib bermoqchi bo'ldi. Shu chog'da payg'ambar alayhissalomning qishida bir odam bor ekan. Ammo acham uni Ali deb gumon qildi ekan. U kishi ammo achamga payg'ambar alayhissalomdan mendigan bir uloq so'rang debdi. Ammo acham uloq so'rabdi ekan. Payg'ambar alayhissalom bir uloq buyurib beribdi. Shuning bilan ammo acham mening qishimga kelib, sen menga dadam qilib boqmagan bir ishni qilding. Uning qishiga paloni borgan edi. Uningdan yaxshilikqa erishdi dedi. Ondan men payg'ambar alayhissalomning yoniga keldim. Payg'ambar alayhissalomning yonida bir ayol va kichik bolalar bor edi. Ularning payg'ambar alayhissalom bilan tuqqanchilik bor edi. Men payg'ambar alayhissalomning podshoh Kisra va Qaysarga o'xshamaydiganligini his qildim. Payg'ambar alayhissalom Adi la ilaha illalloh, ya'ni Allohdan boshqa iloh yo'q deyishingda seni nima to'sdi? Alloh taolodan boshqa iloh bormi? Allohu akbar, ya'ni Alloh hammadan buyuk deyishingda seni nima to'sdi? Allohdan buyuk narsami bormi deb so'radi. Adi ibn Hatim men islom diniga kirdim va payg'ambar alayhissalomning chiroyidan uning xursand bo'lganligini ko'rib dedi. Payg'ambar alayhissalom Allohning g'azabiga uchrab ketganlar Yahudiylardir, to'g'ri yo'ldan ezib ketganlar xristianlardir dedi. Zayd ibn Amr ibn Nafildan mundoq rivoyat qilindi. U va uning bir turkum hamrohlari haq dinni izlab Sham diyoriga borgan chog'da uningga Yahudiylar sen Allohning g'azabiga uchirmoqcha Yahudi diniga kirolmaysan dedi. U men Allohning g'azabidan baq qochaman dedi. Uningga xristianlar sen Allohning yomon ko'rishiga uchirmoqcha xristian diniga kirolmaysan dedi. U men u dinga kirmayman deb ularning talbini rad qilib, o'zining butqa cho'qinish va mushriklarning e'tiqodlaridan yiroqlashdi. Ammo uning hamrohlari xristian diniga kirdi. Chunki ular shu vaqtda xristian dini Yahudi diniga qaraganda haqiqatga yaqin ko'rgan edi. Xristian bo'lganlarning ichida Varaqa ibn Navfalmi bor edi. Natijada Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lgandan keyin Alloh uni hidoyat qildi. U Allohning tushirgan vahiysiga iymon keltirdi.
Sura Fatiha o'z ichiga olgan mazmunlar to'g'risida. 7 oyatdan tarkib topgan bu ulug' sura Allohning katta sifatlarini o'z ichiga olgan bo'lib, Allohning go'zal ismlarini atash bilan Allohni madhihlash, ulug'lash va qiyomat kuni eslatish bilan birga Alloh bandalarining hojatlarini faqat o'zidanla tilashga, Alloh taologa yilinishga, o'zining aqliy va jismoniy kuch-quvvatiga ko'ranglab ketmay, ojizlikni Alloh taologa yilinishga, ojizligini Allohning oldida e'tirof qilishga, ibodatni uningga xos qilishga, uning ulug'iyat sifatini bir deb tunishga, uning sherik yoki o'xshashi bo'lib qilishidan uni pokdeb bilib, qiyomat kunida payg'ambarlar va payg'ambarlarning ergashuvchilari, shahidlar, taqvodor kishilar bilan jannatlarda birga bo'lishga yetkazadigan to'g'ri dinga boshlab qo'yishni o'tinib so'rash qatorliq nurg'un mazmunlarni o'z ichiga oladi. Shundoqla qiyomat kuni yaxshi ish qilganlar, yaxshi ish qilgan odamlar bilan birga bo'lish uchun yaxshi ishlarni qilishga rag'batlantirishni, yahudiy va xristianlardan iborat ozg'unlik yo'lida mangan kishilar bilan qiyomat kuni birga bo'lib qolmaslik uchun yomon yo'llardan ogohlantirishni o'z ichiga oladi. Sura Fatiha o'qilib bo'lganda amin deyish to'g'risida. Sura Fatihani o'zi o'qimay boshqalarning o'qiganini anglagan kishining Fatihaning oxirida amin deyishi mustahabdir. Amin deganning ma'nosi tilak, maqsadlarimizni ijobat qilgan deganlikdir. Fatihaning oxirida amin deyishning mustahab ekanligining dalili Imom Ahmad, Abu Davud va Tirmiziy qatorliqlarning Voil ibn Hajardan rivoyat qilgan hadisidir. U mundoq deydi: Men payg'ambar alayhissalomning g'ayril mag'dubi alayhim valaddallin o'qib bo'lib, so'zib amin deganligini angladim. Yana bir hadisda amin degan ovozni yuqori ko'tarib deyildi deyilgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalom g'ayril mag'dubi alayhim valaddallin o'qisa, birinchi safda payg'ambar alayhissalomning yindagi kishi anglag'idek qilib aminni unlik deydi. Amin degan ovoz bilan masjid titrab ketadi deganlarmi bor. Hanafiy va Maliki mazhabidagilar aminni ichida deydi. Bularning dalili Abdullah ibn Mas'udning imom ichida deydigan 4 narsa bor. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Amin va Robbana lakal hamd qatorliq so'zlardir. Shunga bu to'g'riliq musulmonlar ichida ziddiyatlashishning yoki o'zaro kamsitishning hojati yo'q. Bilal radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, aminni mendan burun davolmagan" deganligini rivoyat qilingan. Abu Nasr al-Qurayshi, Hasan va Ja'far Sodiq qatorliqlarning amin degan so'zi ichidagi mimni 2 qatim o'qiganligini dalil keltirdi. Namozning sirtidagi odamlarga aminni deyish mustahabdir. Namoz o'qigan kishiga u kishi mayli yolg'iz namoz o'qigan bo'lsin yoki imom bo'lsin va yoki imomga iqtido qilib namoz o'qigan bo'lsin, amin deyishni sunnatdir. Buning dalili Abu Hurayra radhiyallohu anhuning payg'ambar alayhissalom rivoyat qilgan tuvandagi hadisidir. Imom amin desa, sizlarmi amin danglar. Bir kishi amin deganligi farishtalarning amin deganiga udul kelib qolsa, u kishining ilgariki qilgan gunohlari kechiriladi. Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Biringlar namoz amin desa, farishtalar osmonda amin desa, ikkisining birining amin deganligi, yana birining amin deganligiga udul kelsa, amin deganning bilan u kishining ilgariki qilgan gunohlari kechiriladi. U amin deganligi farishtaning amin deganligiga udul kelsa, amin degan vaqt udul yoki ijobat qilinishda va yoki ixlos bilan deyishda udul kelsa deganlikdir. Imom Muslim kitobida Abu Musoning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Imom valaddallin desa, sizlar amin danglar. Alloh sizlarning tilaklaringlarni ijobat qiladi. Imom Tirmiziy amin deganning ma'nosi bizning umidimizni yerda qo'ymasang deganlik bo'ladi deydi. Shundoqla ko'p sondagi olimlar uning ma'nosini ey Alloh bizning tilakli maqsadlarimizni ijobat qilgan
deganlik bo'ladi deydi. Alloh taoloning marhamati bilan sura Fatihaning tafsiri tugadi. Nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Kristus, jimi hamd sana va go'zal maqtashlar butun koinotni yaratquchi va uni o'z hikmatiga loyiq ravishda idora qilib turg'uchi olamlarning parvardigori Alloh xosdir. U bizni o'zining kamoli qudrati, hikmat karomati bilan yaratib, osmon, zamin va u orliqdagi barliq narsalarni bizning foydalanishimiz uchun ne'mat qilib berdi. Shundaqla bizni dunyo va oxiratning baxt saodatiga erishtiradigan to'g'ri yo'lga yetaklovchi payg'ambarni avatdi. Bitmas tugmas nazu ne'matlik jannatdan xushxabar berguchi, mangulik ko'ydirguchi, do'zaxdan ogohlantirguchi, Allohning izni bilan insonlarni Allohni bor va bir deb bilishga, uningga toat ibodat qilishga da'vat qiluvchi payg'ambarlarga, jumladan payg'ambarlarning eng oxirgisi butkul insonlarga toki qiyomatgacha ulga va yo'l boshlovchi bo'lgan go'zal axloqliq, esil xislatlik Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga, uning oila tavobatlari, sahobalari va qiyomatga qadar to'g'ri yo'lda mustahkam turadigan barliq mo'min musulmonlarga salomlar bo'lsin. Hamma nuqsondan pok, ulug' Parvardigorimiz Alloh o'zi yaxshi ko'rgan bandalarini shariat ilmlarini o'rganish va shu yo'lda ter to'kishdek oliy ishlariga muyassar qiladi. Yaqinqi yillardan buyon Uyg'ur avlodlaridan bir qism o'quvchilar o'zlarining borliqini mush yo'lga atab, vatan ichi va sirtida tirishib o'qib, a'lo natija bilan o'qish bitirishga boshladi va boshlayotdi. Ular o'qish bitirgandan keyin Uyg'urlar uchun diniy materiallarning intayin kam bo'lishidek nihoyat cho'ng bir bo'shliqning borligini va bu bo'shliqni to'ldirish mas'uliyati o'zlarining ustiga yuklanganligini, shundaqla Uyg'urlarning diniy materiallarga qarta kunsayi eshayotgan ehtiyojini qondirish o'zlarining bosh tortib bo'lolmaydigan majburiyati ekanligini his qilishmoqda. Shunga bu jihatda bosh qotirayotgan bir qism din suyar qarindoshlarimizning moddiy va ma'naviy jihatdan qo'llab-quvvatlashi, xolis yordam berishi ham rag'batlantirishi bilan biz bir qanchamiz saviyamizning chekliklik bo'lishiga qaramay Alloh taolaning irodasi va yordami orqasida mashhur diniy olim Ibn Kasirning islom dunyosidagi eng nupuzli tafsiri Qur'on Karim tafsirining bugungi davrdagi mashhur islom axloqchisi, mashhur islom tadqiqotchisi Sayfur Rahman al-Mubarak Fori riyosatchiligida bir turkum ulamolar tarafidan tahqiqlab qisqartirilgan Darussalom nashriyati tarafidan nashr qilingan nusxasini tarjim qilib Uyg'ur o'qirmanlariga sunish uchun bir yerga keldik. Gerçi bu kitob o'zining ifodalash uslubining o'zgachiligi, ilmiy saviyasining yuqoriligi, tarjimonlardan yetarli darajada saviya va moddiy kuch talab qiladigan ish ekanligi nihoyat ro'shan. Haqiqat bo'lsa-mu, yanada Allohning yordamiga tavakkul qilib, iqtidorimizning yetishicha bu ishni vujudga chiqarishga tirishdik. Chunki musulmonlarning g'oyat zo'r ehtiyoji bor bu soha e'tiborsiz tashlanib qolsa, qiyomat kuni Allohning oldida javob berish masalasining haqiqatan oson emasligi hammamizga ayon. Tafsirning tarjima haqida. Hurmatli o'qirmanlar, hammalarga ma'lum bo'lgandek, Muhammad Salih Damulla Hajim tarafidan tarjim qilingan Qur'on Karim Uyg'urcha tarjimasidan boshqa bizda texnik Qur'on Karim haqida to'liq yozilgan yoki tarjim qilingan birmu tafsir kitob yo'q. Demak, bu Hijriyaning 1-asrdan tortibla islom dini bilan tanishishga boshlagan, islom aqidasini turmushning hamma sohalari bo'yicha umumlashtirib kelgan Uyg'ur millati uchun cho'ng bir tarixiy bo'shliqdan iborat. Olim Ibn Kasirning bu tafsiri musulmonlarning tafsir sohasidagi asosli manbalarining biri bo'lib, bu kitobning Uyg'ur tiliga tarjim qilinib, Uyg'ur o'qirmanlari bilan yuz ko'rishi yuqoridagi bo'shliqni to'ldirsa ajab emas degan umidda boshlagan bu emgakni Alloh taolaning yordami bilan oxiriga elib chiqdik. Halbuki kitobning arab til qoida qonuniyatlariga xos o'zgacha alohidaligi, mazmunlarining cho'nqurligi bizni bu kitobni tarjima qilish va tahrirlash jarayonida qisman qiyinchiliklarga uchratmay qolmadi. Uyg'urlarning arab
va Paris til madaniyatining kuchli ta'siriga uchrashi natijasida Uyg'ur tilidagi diniy atalg'u, istilohlar Paris va arab tili bo'yicha qabul qilinib kelganlikdan bu atalg'ularning mutlaq ko'p qismi o'qirmanlarga tonish bo'lsa-mu, yana ba'zilari faqatla tunishsiz. Shunga biz mundaq atalg'u va ifoda usullarini imkoniyatning yetishicha Uyg'ur tiliga mos qilib ifodalashga tirishdik. Biz yana bu kitobdan foydalanishga diqqat qilish zarur bo'lgan tövandagi nuqtalarni o'qirmanlarning samiga selishni muvofiq ko'rdik. Arabcha nusxasidagi rivoyat qiluvchilarning ismliklaridan shu rivoyatdagi dastlabki kishi bilan oxirgi kishining oralig'idagi kishilarning ismliklarini qisqartirib o'tdik. Ba'zi so'zlik va grammatikalar analizlarini qoldirib o'tdik. Qiraat ilmiga doir bayon qilingan farqli shevalarni va ulardan ilingan shaxchi mazmunlarni qisqartirib o'tdik. Oyatlarning tarjimasi qisman joylarini hisobga olmaganda, hammasi degidek Muhammad Salih Damollajim tarjim qilgan Qur'on Karim Uyg'urcha tarjimasidan ilindi. Avtorning oyatga bergan tafsiri bilan Muhammad Salih Damollajimning shu oyatga bergan tarjimasida o'xshamas bo'lgan qisman o'rinlarga izohat berildi. Tafsirni tarjim qilishda jumla tarjim qilish prinsipini qo'llandik. Ammo mazmun jihatda muhim bo'lmagan, takrorlanish qitim soni ko'p bo'lgan jumlalarni qoldirib o'tdik. Ba'zi shaxslarning tarjima holi va bir qism diniy atalg'ularning izohatlarini kitobning oxiridagi izohat bo'limiga berdik. Tafsirda ba'zi mazmun va ko'z qarashlarning takrorlanishi, mufassirlarning bir-biriga zid qarashlari va bash oxiri qisqartirib ilingan bir qism mazmunlar bor bo'lib, buningga keng o'qirmanlarning to'g'ri muomala qilishini umid qilamiz. Tafsirda payg'ambar alayhissalomning so'zlaridan boshqa mufassirlardan naql keltirilgan so'zlar intayin ko'p bo'lganligi uchun payg'ambar alayhissalomning so'zlari qo'sh tirnoq ichiga ilindi. Biz yana tafsirda Alloh kalimasini Alloh deb sahobalarga xos bo'lgan Alloh uningdan rozi bo'lsin, Alloh u ikkisidan rozi bo'lsin, Alloh ulardan rozi bo'lsin iboralarini arabchadagi ayni transkripsiyasi bo'yicha radhiyallohu anhu, radhiyallohu anhuma, radhiyallohu anhum deb ayol sahobaga qarta radhiyallohu anha deb aynan ishlatdik. Qur'on Karimning barliq koinotni yaratquchi, hammani rizqlantiruvchi, hammaga ig'dorchilik qilguvchi zot Alloh taolo tarafidan insoniyatning baxt saodat yo'lidagi mash'al qilinishi uchun nozil qilingan ilohiy dastur ekanligi hammamizga aydin. Shunlashqa Qur'on Karimni to'g'ri tushunish, to'g'ri hukm qilish, to'g'ri yakun chiqarish uchun uningga munosabatli nurg'un mazmunlarni bilish intayin zarur. Shunga tafsir to'g'risida to'xtalishdan ilgari o'qirmanlarning bu tafsirni va boshqa diniy kitoblarni o'qishda foydalanishi uchun Qur'on Karim ilmlariga doir ba'zi muhim temalar, qadimgi va hozirgi davrdagi tafsirlarni ham ularning turlari to'g'risidagi tövandagi bosqichlar bo'yicha yig'inchoqlab ma'lumot berishni muvofiq topdik. Qur'on Karimning islom dinidagi o'rni, Qur'on Karim islom dinining aqida, ibodat va ijtimoiy turmushning hamma taraflariga aloqador bo'lgan barliq hukmlarni to'liq o'z ichiga olgan mukammal bir dasturdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Sana biz kitobni, ya'ni Qur'onni, hamma narsani, ya'ni kishilar muhtoj bo'ladigan diniy ishlarning hammasini tushuntirib beradigan, dillarga hidoyat, bandalarga rahmat, musulmonlarga mangulik saodat bilan xushxabar yetkazadigan qilib nozil qildik." Lekin Qur'on Karimda keltirilgan hukmlar, munosabatli masalalar haqida yig'inchoq shaklda bayon qilingan bo'lib, uning tafsiloti payg'ambar alayhissalomning hadis va sunnatlari orqali sharhlangan. Qur'on Karimning nozil bo'lishga boshlagan yili va uningga nozil bo'lgan yeri ishonchli tarixiy manbalarga asosan Qur'on Karim payg'ambar alayhissalomning hijriyadan 13 yil ilgari milodiyaning 611-yili Ramazon oyining 21-kuni dushanba kundan tortib tushishga boshlagan. Bu dal payg'ambar alayhissalom 40 yoshga kirgan yili bo'lib, Alloh taolo ulug' hikmati bilan Qur'ondan iborat bu muqaddas dastur payg'ambar alayhissalomga odam umrining aql, farosat, tushuncha jihatda eng yetilgan qirollik oltin davr bo'lgan 40 yoshda tushgan. Qur'on Karim
Dastlabda hamma narsa xotirlangan taxtadan, ya'ni Lavhul Mahfuzdan birinchi qavat osmondagi Baytul Izza degan yerga Qadr kechasi bir qatimda tushirilgan. Bu haqda Hakim Said ibn Jubayrdan Payg'ambar alayhissalomning Qur'on Karim hamma narsa xotirlangan taxtadan elib chiqilib, birinchi osmondagi Baytul Izza degan yerda qo'yildi deganlikni rivoyat qilgan. Ondan Qur'on Karim Jibril alayhissalom orqali Sur Alaqning 5-dagi 5 oyat G'ori Hiroda tunji nozil bo'lishga boshlagandan tartib 23 yil jarayonida to'liq nozil bo'lgan. Dastlabda tushgan oyat to'g'risida olimlar ikki xil qarashga ega. Buning biri eng dastlabda tushgan oyat Alaq surasining 5-dagi 5 oyatdir. Chunki tövendagi hadis buningga aniq dalil bo'la oladi. İmam Buxoriy bilan Muslim Aysha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Hira g'orida ibodat qilayotganda Jibril alayhissalom kelib uningga o'qi deydi. Payg'ambar alayhissalom men o'qishni bilmayman deydi. Jibril alayhissalom o'qi deydi. Payg'ambar alayhissalom men o'qishni bilmayman deydi. 3-qatim Jibril alayhissalom yaratgan Parvardigoringning ismi bilan o'qigan deb Alaq surasining 5-dagi 5 oyatni o'qib, Payg'ambar alayhissalomni uni o'qishga buyurdi. Yana biri Sura Muddassir. Lekin olimlarning bu haqdagi rivoyatlarini cho'nqur tadqiq qilish orqasida erishgan yakunlari shuki, oyat e'tibori bilan eng dastlabda tushgan oyat Sura Alaqning 5-dagi 5 oyatdir. To'liq tushgan sura e'tibori bilan eng dastlabda tushgan sura Muddassirdir. Olimlar yana eng oxirida tushgan oyatning qaysi oyat ekanligi to'g'risida bir necha xil qarashga ega. Buning ichida eng to'g'ri bo'lgani Alloh taolaning sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kundan qo'rqinglarki, u kunda sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalining natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kamaytirilib, yomon amali ko'paytirilmaydi degan oyatidir. Buning dalili Ibn Abbosning Alloh taolaning sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglarki, u kunda sizlarning sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Ondan har kishi qilgan yaxshi yomon amalning natijasini to'liq ko'radi. Ularga zulm qilinmaydi. Ya'ni yaxshi amali kamaytirilib, yomon amali ko'paytirilmaydi degan oyati eng oxirida tushgan oyatdir degan so'zidir. Qur'on Karimning radga tizilishi tartibi uning zaminga tushirilish tartibi bilan emas, Lavhul Mahfuzdagi tartibi bo'yicha Jibril alayhissalomning qaysi suraning oldiga yoki orqaga qaysi oyatni qayerga qo'yish haqida Payg'ambar alayhissalomga bergan ko'rsatmasi va Payg'ambar alayhissalom har yili Ramazonda Qur'onni hozirgi tartib bo'yicha Jibril alayhissalomga bir qatim tanishtirdi. Hayotining oxirgi yildagi Ramazonda bo'lsa, 2 qatim tanishtirgan. Qur'on Karim 114-sura. Qur'on Karim 114 sura 6236 oyatdan tarkib topgandir. Suralarning Makkada tushganligi yoki Madinada tushganligini bekitish, bir suraning Makkada tushganligi yoki Madinada tushganligini bekitishda olimlarning ko'z qarashi tuvandagidek 3 xil nuqtaga markazlashgan. Birinchi, mayli hijratdan ilgari yoki keyin bo'lsin, Payg'ambar alayhissalomga Makkada tushgan suralarni Makkada tushgan deb atash, Madinada tushgan suralarni Madinada tushgan deb atash qarshi. Bu qarash bo'yicha bo'lganda, Payg'ambar alayhissalomga Mina va Arafat tog'laridagi Makkaning tavallari hisoblanadigan joylarda tushgan suralarmi Makkada tushgan suralarning qatoriga, Uhud tog'i va Badr quduqining Madinaning tavallari hisoblanadigan joylarda tushgan suralarmi Madinada tushgan suralarning qatoriga kirdi. Ikkinchi, Makkadagi kishilarga xitob qilib tushgan suralarni Makkada tushgan, Madinadagi kishilarga xitob qilib tushgan suralarni Madinada tushgan deb atash qarashi. Bu qarash sahobalarning fikriga asosan Alloh taolaning Qur'on Karimdagi, ya'ni ey insonlar degan so'zlar bilan boshlanganlari Makkada nozil bo'lgan. Ya'ni ey iymon etgan kishilar degan so'z bilan boshlanganlari Madinada nozil bo'lgan. 3. Hijratdan burun tushgan suralarni Makkada tushgan, hijratdan keyin tushgan suralarni Madinada tushgan deb atash qarshi.
Bu qarash bo'yicha bo'lganda, hijratdan keyin payg'ambar alayhissalomga u Makkaga borganda tushgan suralarmi Madinada tushgan sura deb ataladi. Bu eng to'g'ri va kuchli bo'lgan mashhur qarashdir. Suralarning Makkada nozil bo'lgan yoki Madinada nozil bo'lgan deb atalishimi mush qarash bo'yicha bo'lgan. Suralarning Makkada yoki Madinada tushganligini bilishning foydalari. Suralarning qayerda tushganligini bilishning foydalarini tuvandagi 3 xil nuqtaga yig'inchoqlashga bo'ladi. Birinchi, biror o'rinda biror ishni qilishdan to'sish yoki biror ishga buyurishga kelgan mazmundagi oyatlar yana bir o'rinda uni aksicha kelgandek yoki ozroq qo'shimcha qilingan yoki ma'lum bir sabablarni shart qilgan holda kelgandek o'xshamaslik ko'rilganda qaysi hukmning amaldan qoldirilganligini bilib olishga foydali. Chunki ko'pincha ahvolda amaldan qoldirishga ko'rilgan oyatlarda Madinada tushgan oyatlar Makkada tushgan oyatlarning hukmini amaldan qoldirib keladi. Bu ikki xil hukmda albatta Madinada tushgan oyatning hukmiga amal qilindi. Ikkinchi, islom dinining ahkam qoida tuzum belgilamalarining yo'lga qo'yilishi jarayonini bilib olishga yordami bo'ladi. Mehribon Alloh biror ig'ir hukmni yo'lga qo'ymoqchi bo'lsa, uni biroqla yo'lga qo'ymasdan, balki bosqichlarga bo'lib qadam yo'lga qo'yish usulini tutadi. Aroqning harom qilinishining 3 bosqichga bo'linib, oxirgi bosqichda keskin holda harom qilinishi buning bir misolidir. Hukmlarning tadrijiy holda yo'lga qo'yilishi islom dinining o'ziga xos hikmatga ega din ekanligining ro'shan pakitidir. Chunki bu xil usul hech qanday tarbiya ko'rmagan kishilarni, ya'ni tarixiy va ijtimoiy muhitga, shundaqla o'z qavmiga, o'z millatiga tava psixik xosligi bilan ma'lum bir narsani tushunishdan, uni qabul qilishdan, uningga odatlanishdan nihoyatda yiroq qolgan kishilarni tarbiyalashda eng yaxshi tadbir hisoblanadi. 3. Suralarning qayerda tushganligiga ko'ngil bo'lish, olimlarning uni qaysi joyda, qanday ahvolda, nima sababdan tushganligini bilishi va uni to'g'ri tushunib, to'g'ri hukm qilish uchun intayin muhim. Qaysi suraning qayerda tushganligini ko'rsatib beradigan alomatlar sahobalar va toibillardan qilingan ishonchli rivoyatlarga asosan bekitilgan. Biz bu alomatlarni o'qirmanlarning Qur'on o'qiganda qaysi suraning qayerda tushganligini o'zligidan bilib olishiga yordam bo'lsin uchun qisqagina bayon qilmoqchimiz. 1. Arabcha kalla degan so'z barcha har qanday sura Makkada tushgan. Bu so'z Qur'onda 33 yerda takrorlangan bo'lib, bularning hammasi Qur'onning oxirgi 15-parasining ichidagi 15 sura ichida kelgan. 2. Secda oyati bor har qanday sura Makkada tushgan. 3. Baqara va Al-Imron suralaridan boshqa suraning beshida o'zib o'qiladigan elifba harflari bor. Har qanday bir sura Makkada tushgan. 4. Baqara surasidan boshqa burun payg'ambarlar va ummatlarning qissasi bayon qilingan har qanday bir sura Makkada tushgan. 5. Baqara surasidan boshqa Odam alayhissalom bilan iblisning qissasi bayon qilingan har qanday bir sura Makkada tushgan. 6. Ey insonlar yoki ey odam bolalari degan so'zlar kelgan suralar Makkada tushgan. Ey mu'minlar degan so'z bor suralar bo'lsa Madinada tushgan. Faqat sura Hajdagi ey mu'minlar deb boshlangan bu oyat buningdan mustasno. 7. Islom dinining aqidalariga oid mazmundagi suralar Makkada farz amallarning hukmlarini va jinoyatlarning jazolarini bayon qilgan suralar Madinada tushgan. Chunki payg'ambar alayhissalom Makkaga cheg'ida sahobalarga dinning asosi bo'lgan aqida, tavhid hukmlarini bildirgan. Madinaga hijrat qilib borgandan keyin islom dinining tarqalishi, kengayishi va kuchlanishiga ergishib, qonun tuzumga oid hukmlarni bayon qilishga va amillashtirishga boshlagan. 8. Oyatlari qisqa kelgan suralarning ko'pinchisi Makkada, oyatlari uzun kelgan suralarning ko'pinchisi Madinada tushgan. 9. Ankabut surasidan boshqa munofiqlarning bayoni bor har qanday sura Madinada tushgan. Chunki musulmonlarning kuchi ojiz bo'lgan Makkadagi chaqlarda munofiqlik harakatlari ko'rilmagan. Musulmonlar Madinaga hijrat qilgandan keyin islom dinining kuchayishiga ergishib, dinning kuchidan qo'rqib musulmon bo'lib olgan munofiqlar paydo bo'lishga boshlagan.
Oyatlarning tushish sabablari va uni bilishning ahamiyati. Qur'on Karimning oyatlari biror sabab bilan tushirilgan oyatlar va tushishga hech qanday sabab bo'lmagan, ammo Alloh taolo faqat o'zining dinining har qaysi taraflarini bandalariga bayon qilib berish maqsadida tushirgan oyatlar deb ikki xilga bo'lindi. Ikkinchi xilida tushgan oyatlar ko'p sonni egallaydi. Biror ish sababidan tushirilgan oyatlar bo'lsa, so'ralgan yoki so'ralmoqchi bo'lgan biror ishqa yoki hukm qilinishga zarur bo'lib qolgan biror masalaga qarata tushirilgan bo'ladi. Ko'p sondagi olimlarning birlikka kelgan ko'z qarashi bo'yicha oyatlarning tushish sababini bilish nihoyatda muhim ahamiyatga ega bo'lib, uningdan erishadigan foydalar tuvanliklaridan iborat. Birinchi, hukmlarning yo'lga qo'yilishidagi hikmatlarni tushunish. Ikkinchi, hukmlarni umumlikdan xoslashtirish. Uchinchi, oyat nimaning ko'z tutilganligini oydinlashtirishga yordam berish. Bu haqda Ibn Taymiya oyatlarning tushish sababi bilan shu oyatning ma'nosini yaxshi tushunishga foydalidir. Chunki biror ishning yuz berishiga sababchi bo'lgan omil shu ishni yaxshi tushunishga yordam beradi degan. 4. Oyatning tushishiga sababkor bo'lg'uchining kimligini bilish. Qur'onning kitob shaklida to'planishi. Qur'on Karim Payg'ambar alayhissalomga payg'ambarlik vazifasi topshirilgandan tortib toki vafot bo'lg'uchi bo'lgan 23 yil jarayonida mayli kecha yoki kunduz bo'lsin, Alloh taolaning xohlagan vaqtda tushirilib turdi. Payg'ambar alayhissalom biror oyat tushgan hamon oyatlarni yozishga tayinlangan sahobalarga uni yozishga buyurib, oyatning yozish o'rni va tartibini ochiq ko'rsatib berdi. Xurmo daraxining qovzoqlari, tera yoki yopiloq toshdek narsalarning ustiga yozilgan oyatlar Payg'ambar alayhissalomning o'ylarining birorida saqlanadi. Har vaqt Payg'ambar alayhissalom oyatlar tushib turg'achqa, Qur'on Payg'ambar alayhissalom zamonasida hozirgidek bir kitob shaklida to'planmagan edi. Payg'ambar alayhissalom vafot bo'lgandan keyin Abu Bakr roziyallohu anhu xalifalikka tayinlandi. Shu davrda musulmonlar bilan payg'ambarlik da'vosini qilgan Musaylima kazzobning odamlari orasida nihoyat cho'ng bir urush yuz berib, bu urushda shahid bo'lgan ko'plagan musulmonlarning qatorida Qur'onni yod olgan nurg'un qorilarmi bor edi. Umar roziyallohu anhu qorilarning bu urushda shahid qilinib ketib, Qur'onning mukammal saqlanib qololmasligidan andish qilib, Abu Bakrning qishiga kelib, Qur'onni bir kitob shaklida to'plash maslahatini berdi. Payg'ambar alayhissalom hayot vaqtida qilmagan, ham qilishga buyurilmagan bir ishni qilishdan ikkilanib qolgan Abu Bakr roziyallohu anhu Umar roziyallohu anhuning qayta o'tinishi bilan buningga ma'qul bo'lib, Qur'onni hozirgi shaklda ratlab chiqishga, ayni chog'da Payg'ambar alayhissalom tarbiyadan oyatlarni yozishga tayinlangan qori Zayd ibn Sabitni mas'ul qildi. Qur'onni kitob shaklida to'plashda Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhuga ayni chog'da yozilib, Payg'ambar alayhissalomning uyida saqlangan oyatlar bilan qorilarning yod olg'ini o'zaro selishtirilib bo'lgandan keyin yozishni topildi. Zayd ibn Sabit radhiyallohu anhu o'zimi Qur'onni puxta yod olgan qori edi. Zayd ibn Sabit Qur'onni kitob shaklida to'plashda asosliqi Payg'ambar alayhissalomning uyiga qo'yib qo'yilgan oyatlarga tayandi. Qo'shimcha qilib Qur'onni yozib o'z oldiga saqlayotgan sahobalarning yozmalariga tayandi. Lekin ular yozib saqlagan oyatlarni qabul qilishdan burun shu oyatlarning Payg'ambar alayhissalomning ko'z oldida yozilganligiga guvohchi bo'lgan ikki odil kishining bo'lishini shart qildi. Allohning xolishi, Abu Bakrning buyurishi, Umar roziyallohu anhuning talabi, boshqalarning qo'llab-quvvatlashi, Zaydning qattiq astoydil bo'lishi va tirishchanligi bilan Qur'on bir butun kitob bo'lib to'planib chiqdi. Bu kitob Abu Bakrning vafotigacha uning qishida, ondan keyin Umar roziyallohu anhuning qishida, Umarning vafotidan keyin uning qizi Payg'ambar alayhissalomning ayoli Hafisaning uyida saqlandi. Osmon roziyallohu anhuning xalifalik davrida nurg'unlagan joylarning islomga kirib, islom davlatiga aylanishi bilan islom davlatining chegarasi kengaydi. Qur'on aslida 7 xil qiroat shivisi bilan tushgan bo'lib, yangidan islomga kirgan Qur'onning mushundoq ko'p shivi bilan tushganligini bilmaydigan kishilar orasida Qur'onni bir xil shivida o'qigan biri, yana bir xil shivida o'qigan birining o'qigan Qur'onni e'tirof qilmaslikdek ziddiyatlar kelib chiqdi.
Bu xil ixtiloflarning yomon oqibat keltirib chiqarmasligi uchun Osmon roziyallohu anhu hafisining yenidagi Qur'onni akeldirib, Zayd ibn Sabit roziyallohu anhu, Abdullah ibn Zubayr, Said ibn As, Abdurrahman ibn Harisa qatorliqlardan tarkib topgan bir guruh kishilarni tashkillab, Qur'onni Quraysh shivisi asosida 6 nusxa, ya'ni bir rivoyatda 7 nusxa ko'paytib, yezib shu chog'dagi islom viloyatlariga bir nusxadan avatib berdi. Hafisidan ariyat olgan asl nusxani o'ziga qaytarib berib, ko'paytirilgandan bir nusxasini o'z yonida saqlab qoldi. Ko'paytirilgan bu yangi nusxalardan boshqa hamma Qur'onlarni, hatto sahobalarning o'zlari yozib saqlayotgan nusxalarini butunlay ko'ydirishga, Qur'onni yangi nusxa bo'yicha o'rganishga va o'rgatishga buyruq tushirdi. Mana bu biz ko'rayotgan Qur'onning Osmoniya nusxasi deb atilishining sababidir. Ishonchli materiallarga qaraganda, ko'chirilgan o'sha qo'l yozmalarning bir qismi dunyodagi cho'ng muzeylarning ba'zida saqlanib kelmoqda. Biz Qur'on Karimning tafsiri turlari haqida to'xtalishdan burun Qur'on Karimning tafsiri degan nima degan savol ustida to'xtalmoqchimiz. Qur'on Karimning tafsiri bo'lsa, mufassirlarning o'z tushunchasi, diniy va ilmiy saviyasi orqali egallagan ma'lumotlar asosida Qur'on oyatlarining maqsadlarini ro'shanlashtirib berishidir. Qur'on Karim haqida yozilgan tafsirlar nihoyatda ko'p bo'lib, ular ko'z qarash va fikr jihatda tuvandagidek 6 cho'ng turga bo'lindi. Asrlarga tayinib qilingan tafsirlar. Bu xil tafsirlarni yozuvchilar tafsir qilish usulida o'zlarining aqli tafakkuriga tayanmasdan, balki bir oyatni boshqa bir oyat bilan, agar u oyat haqida payg'ambar alayhissalomning hadis bo'lsa, shu hadis bilan yoki sahobalardan va tabiinlardan qolgan asar bo'lsa, shu asarlar bilan tafsir qilgan. Tuvandagi bu xil turdagi tafsirlardandir. Birinchi tafsir Tabari. Bu tafsirning avtori Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir ibn Yaziddir. Ibn Jarir tafsir qilishda oyatlarni sahobalar va tabiinlardan qolgan asarlarga tayinib tafsir qilib qolmasdan, balki ulardan rivoyat qilingan asarlarning kuchlik yoki ojiz ekanliklariga alohida ishorat qilib, qaysi qarashning qaysidan kuchli ekanligini baholab o'tadi. Bu tafsir yuqorqidek ortiqchiliklari bilan bundan burun bu tur bo'yicha yozilgan tafsirlarning eng oldin qatoriga qo'yilgan. Ko'plagan olimlar bu tafsir haqida nihoyat yaxshi baho bergan. Hatto Imom Navaviy bu tafsirning ta'rifini qilib, hech kim Ibn Jarirning tafsiridek biror tafsir qilmadi deb maqtagan. Lekin bu yerda eskartib o'tishga tegishli bir masala shuki, Ibn Jarir shu zamonlardagi kishilarga ma'lumlik ekanligini nazarda tutib, tafsirda rivoyat qilgan ba'zi olimlarning ba'zi rivoyatlarning to'g'riliq darajasiga yetmaganliklariga eskartish bermay o'tib ketgan. Bu tafsir ammo orasiga keng tarqalgan tafsirlarning biridir. Tafsir Ibn Kasir. Bu qo'lingizdagi mazkur tafsir kitob bo'lib, bu tafsir mushu tur bo'yicha maydonga kelgan tafsirlar ichida eng to'g'ri deb baho berilgan, shundaqla islom dunyosida yuqori nufuzga ega bo'lgan tafsirlardandir. Alloh taolo xolisa bu tafsir haqida o'z navbatida tafsili to'xtalamiz. Bahrul Ulum. Bu tafsirlarning avtori Hanafi mazhabiga mansub bo'lgan Samarqandlik Abul Lays Nasr ibn Muhammad ibn Ibrohim degan olimdir. Avtor bu tafsirni yozishda sahobalar va tabiinlarning so'zlarini va so'zlarning kim orqali rivoyat qilinganligini tilga olmagan asosda bayon qiladi. Bu tafsir hozirmi ba'zi kitobxonlarning qo'l yozma holatida saqlanmoqda. Al-Durrul Mansur fi Tafsiril Ma'sur. Bu tafsirning avtori Jaloluddin Abul Fazli Abdurrahman ibn Abu Bakr ibn Muhammad degan olimdir. Bu tafsir bu turdagi tafsirlarning ichida faqat asarga tayangan tafsirdir. Bu tafsir 6 tom qilinib bisilgan bo'lib, kishilar orasida tarqalgan. Bu turda yozilgan tafsirlardan, ya'ni yuqorida bayon qilib o'tganimizdan boshqa nurg'un tafsirlar bor. Fiqh ilm asosi o'ringa qo'yib yozilgan tafsirlar. Fiqh ilm ya'ni islom dinining qonun tuzum, shariat ahkomlarini asos qilib yozilgan tafsirlar mazmun jihatda islom dinining qonun tuzum, shariat ahkomlariga aloqador barliq talablarini o'z ichiga olgan. Bu xil tafsirlar ba'zi biror mazmunning
ba'zi biror mazhabning ko'z qarashini asosiy o'ringa qo'yib yozilsa, ba'zi to'rt mazhabning ko'z qarashlarini selishtirish asosida yozilgan. Bu turdagi tafsir kitoblaridan tövəndə bir nechasini tilga ilib o'tamiz. Birinchi, Ahkamul Qur'on, ya'ni Qur'onning hukmlari degan tafsir kitob bo'lib, uni Jassas degan nom bilan mashhur bo'lgan Abu Bakr Ahmad ibn Ar-Razi degan olim yozgan. U Hanafi mazhabida bo'lib, u bu mazhabning katta olimlarining biridir. Shunga uning tafsir kitobimi Hanafi mazhabining ko'z qarashi asosida va fiqhiy turda eng burun yozilgan asosli tafsir hisoblanadi. Ahkamul Qur'on, ya'ni ikkinchi Ahkamul Qur'on, ya'ni Qur'on hukmlari degan tafsir kitob bo'lib, uni Ibnul Arabiy degan nom bilan mashhur bo'lgan Andaluslik Ispaniya Abu Bakri Muhammad ibn Abdullah ibn Muhammad ibn Abdullah ibn Umar degan olim yozgan. Abdur Maliki mazhabida bo'lib, uning mazkur tafsiri kitobimi Maliki mazhabining ko'z qarashi asos qilingan holda yozilgan. Bu tafsir kishilar orasida keng tarqalgan. 3. Jami'ul Ahkamil Qur'on, ya'ni Qur'on hukmlarining to'plami degan tafsir kitob bo'lib, buni Abu Abdullah Muhammad ibn Ahmad ibn Abu Bakr degan Andaluslik ispaniyalik olim yozgan. Abdur gerçi Maliki mazhabida bo'lsa-mu, lekin boshqa mazhab imomlarining ko'z qarash, dalil paketlarini bayon qiladi. Bu tafsir mushtur bo'yicha yozilgan tafsirlar ichida eng esil va keng doirada yozilgan tafsirdir. Biroq Abdur o'zi Maliki mazhabida bo'lg'achqa qisman hollarda o'z mazhabiga eg'ib ketib qilishdan saqlanolmagan. Bu tafsirmi kishilar orasiga tarqalgan. 4. Ahkamul Qur'on, ya'ni Qur'onning hukmlari. Bu tafsirni Harisi degan nom bilan mashhur bo'lgan Abul Hasan Ali ibn Muhammad ibn Ali al-Kiya degan olim yozgan bo'lib, Abdur bu tafsirni o'zi tava bo'lgan Shafi'i mazhabining ko'z qarashini asos va uni qattiq himoya qilgan holda yozib chiqqan. Bu tafsir kishilar orasiga tarqalmasdan faqat kitobxonlarda qo'l yozma sifatida saqlanmoqda. Yuqorida tilga ilingandek tafsirlar faqat burunqi zamonda yozilgan. Shundaqla asosiy jihatdan biror mazhabning ko'z qarashiga bakrak berilgan holda yozilgan tafsirlardir. Bundan boshqa yaqinqi 100 yil mobaynida shar'iy masalalarga qarata 4 mazhabning ko'z qarashlarini selishtirib tatbiqlash asosida yozilgan yangi tafsirlarmi xeyli ko'p. Bu tafsirlardan birinchi Muhammad Ali Sayisining Ayatul Ahkam, ya'ni hukm oyatlarining tafsiri degan kitobidir. Bu tafsir 2 tom bo'lib, hozirgi ko'plagan islom oliy maktablarida darslik qilib o'tilmoqda. Bu tafsirda boshqa tafsirlarda yo'q ortiqchiliklar bilan hozirgi zamonda yozilgan mushu temadagi tafsirlar ichida oldingi o'rinda turadi. 2. Muhammad Ali As-Sabunning Ayatul Ahkam degan tafsir kitobidir. Bu tafsirmo 2 tom bo'lib, ammo orasiga keng tarqalgan. Ammo bu tafsir ilgirki tafsirdek keng doirada emas. Shundaqla uningga bor ba'zi hukmlar buningda yo'q. Lekin bu tafsirdami uningga yo'q ba'zi ortiqchiliklar bor. Yuqorqi tafsir kitoblardan boshqa mayli biror mazhabning yoki 4 mazhabning va yoki 4 mazhabdan boshqa Shia mazhabidagi mazhablarning ko'z qarashini asos qilgan holda yozilgan tafsir kitoblarimi xeyli bor. Tarix va qissalarni asos qilib yozilgan tafsirlar. Bu xildagi tafsirlarda tarixiy voqealar va qissalar, ilgari o'tgan payg'ambarlar va ularning ummatlarining xabarlari haqida mazmunlar ko'p to'xtaladi. So'lab va xozinlarning tafsirlari bu xildagi tafsirlarning mashhurlaridir. So'lab o'zining tafsirida garchi oyatlarni tafsir qilishda payg'ambar alayhissalomning hadislariga va asarlariga tayangan bo'lsa-mu, lekin tafsirda tarixiy voqealar va qissalarning bayoni ko'pdir. Qissalarni bayon qilishda hatto ahli kitoblardan qabul qilingan qissalarni uning xato to'g'riligiga ishorat qilib qo'ymasdanla o'tib ketadi. Ammo Xazin tafsirida tarixiy voqealar va qissalarni bayon qilganda uning to'g'ri xatoligini eskartib o'tadi. Qur'on Karimning grammatik til qurilmasini asos qilib yozilgan tafsirlar. Bu xildagi tafsirlar asosan arab tilining morfologiya va sintaksislik so'z tarkibiga ahamiyat berib, Qur'on Karimning so'zlarining tuzilish qoidalari, har xil grammatik shakllari, ham shular orqali ifodalangan grammatik ma'nolari,
so'zlarning birikmasi va jumla qurilmasi jihatlardan arab tilining eng yuqori o'lchamiga uyg'un bo'lgan holda tushganligini, til boyligi mo'l bo'lgan arablarning islom kelishidan burungi til san'ati eng yuqori darajaga ko'tarilganda, shuningga mos holda texim mukammal bo'lgan bir kitob bo'lib tushganligini bayon qiladi. Tuvandikilari bu turda yozilgan tafsirlardir. Al-Bahrul Muhit. Bu tafsirlarning avtori Abu Hayyan degan nom bilan tanilgan Andaluslik Muhammad ibn Yusuf ibn Ali ibn Yusuf ibn Hayyan degan kishi. U Hijrining 654-yil tug'ilgan. Uning bu tafsiri kishilarning orasiga tarqalgan. Ikkinchi, Kashshaf. Bu tafsirning avtori Zamaxshari degan nom bilan tanilgan. Xorazmlik olim Muhammad ibn Umar ibn Muhammad ibn Umar degan kishi bo'lib, bu kishi Mu'tazila e'tiqodidandir. Shunga uning bu tafsirimi bu qarashni yoqilgan mazmunlardan xoli emas. Lekin bu tafsir bu tur bo'yicha yozilgan tafsirlar ichida grammatikalik va boshqa jihatlarda nihoyat ilg'or fikrlarni o'ttirib qo'ygan bo'lg'achqa, sunniy aqidasidagi musulmonlar bu tafsirlarning Mu'tazila qarshiga aloqador mazmunlarini chiqarib o'tib, kishilarning bu tafsirdan foydalanish uchun nihoyat ahamiyatli bir xizmat ko'rsatgan. 3. Madarikil tanzil va Haqqaiqul ta'vil. Bu tafsir Tafsiri Nasafi degan ism bilan mashhur bo'lgan. Bu tafsirning avtori Hanafi mazhabiga mansub bo'lgan katta olim Abdullah ibn Ahmad ibn Mahmud Nasafi degan kishidir. U mazkur tafsir kitobini Zamaxsharining Mu'tazila ko'z qarishidan nihoyat yiroq bo'lgan holda uning Kashshaf degan tafsiridan va Tafsirul Baydavilardan ixchamlab yozib chiqqan. Falsafiy ong va aqliy ko'z qarashlar asos qilib yozilgan tafsirlar. Bu mavzuda yozilgan tafsirlarning eng mashhuri Faxruddin Razi degan nom bilan mashhur bo'lgan Muhammad ibn Umar ibn Husayn ibn Hasan ibn Ali tarafidan yozilgan Mafatihul G'ayb, ya'ni g'ayblarning ochqichlari degan tafsirdir. Avtor bu tafsirda osmon jismlari, tabiat ilmlari ustida to'xtaladi. Faylasuflarning va hikmat egalarining so'zlarini ko'p naql qiladi. Ularning dinga qarshi xato ko'z qarash fikrlarini va din haqida bo'lgan shak shubhalarni bayon qilib, ularga radiya berdi. Biroq radiya berishda ularning dalil faktlar kuchli holatda bayon qilinib, o dalillarga berilgan radiyalar ojiz holatda bo'lib qolgan taraflari bor. Olimlar bu tafsirga ichida oyatlarning tafsiridan boshqa hamma mazmunlar bor bo'lgan tafsir deb baho berishgan. Bu tafsirmo kishilarning orasiga tarqalgan tafsirlardandir. Sunniy mazhabdagilarning aqidasidan chetnab ketgan toiflarning yozgan tafsirlari. Qur'on Karim Alloh taolaning ro'shan pakitlari va keskin hukmlarini o'z ichiga olgan muqaddas ilohiy dastur bo'lib, u mazmuni aniq, bandalarga vaz nasihat qilib tushirilgan kitobdir. Lekin sunniy aqidasidan yot holda har xil g'araz, maqsad va nishon ostida maydonga kelgan toiflar o'zi texim mukammal toiflar o'z maqsadlarini ishga oshirish, nodon xalqlarni qaymoqtirib, o'zlarining xato fikr, idealari ostiga to'plash uchun Qur'on Karimning oyatlarini o'z nazariyalariga mos holda tafsir qilgan. Tuvandagi tafsirlar bularning bir qismidir. 1. Kashshaf. Bu tafsirning qanday tafsir ekanligini va avtorining Mu'tazila aqidasida ekanligi biz yuqorida bayon qildik. 2. Tanzihul Qur'on anil mata'in. Bu tafsirning avtori Qozi Abdul Jabbor ibn Ahmad ibn Xalildir. Bu kishi Mu'tazila toifasining katibishi bo'lib, uning bu tafsirini yozishdagi maqsadi o'z qarashini sharhlash va dalillash uchun bo'lgan. Shunga u bu tafsirda Qur'onning hamma oyatlarini tafsir qilmasdan, aksicha oyatlarning ichidan o'z xohishiga va ko'z qarashlariga dalil bo'la oladi deb qaragan oyatlarni tafsir qilgan. 3. Tafsiri Ibn Arabiy. Bu tafsirning avtori bo'lgan Muhammad ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Abdullah Muhiddin ibn Arabiydir.
U Qur'on Karim oyatlarining oshkora va maxfiy ma'nosi bor oyatlardan ko'zda tutilganini faqat uning maxfiy ma'nosidir deb e'tiqod qiladigan toiflardan bo'lib, u o'zining bu qarashini tafsir kitobida keng ko'lamda tashviq qilgan. Oyatlarni tafsir qilganda ularning oshkora ma'nosini butunlay amaldan qoldirib o'tgan. Qur'on Karimning tafsirlarida yuqorqidek turga ayirish usuli bo'yicha 6 turga bo'linganligidan sirt yana ommabop uqum bo'yicha asarga tayinib qilingan tafsirlar va aqli tafakkurga tayinib qilingan tafsirlar deb ikki cho'ng turga bo'lindi. Asarga tayinib qilingan tafsirlar bo'lsa, biz yuqorida bayon qilib o'tgandek mazmundosh oyatlarga, payg'ambar alayhissalomdan rivoyat qilgan hadislarga, sahobalar va toibinlardan rivoyat qilingan asarlarga tayinib qilingan tafsirlardir. Aqli tafakkurga tayinib qilingan tafsirlar bo'lsa, asarga tayinib qilingan tafsirlarning aksicha bo'lib, bu faqat tafsirshunos olimlarning aqli tafakkuri va ko'z qarashi va o'zi shug'ullanayotgan ilmning ehtiyojiga mos holat qilingan, shundoqla bu xil usulni qo'llanishda cho'qim islom dinining ruhiga, Alloh taolaning oyatlarida ifodalamoqchi bo'lgan maqsadiga uyg'un bo'lishni, havoyi havas va xohishlarning ta'siridan yiroq bo'lishni shart qilgan holda qilingan tafsirlardir. Bu turdagi tafsirlarning ichiga yuqorida so'zlab o'tilgan fiqh, tarix va qissalar, falsafa va arab tili grammatikалari asos qilinib yozilgan tafsirlar kirishdan sirt yana tuvandagi tafsirlarga kirdi. Birinchi, tafsiri Baydaviy. Bu tafsirning avtori bo'lgan Imom Baydaviy Narisiddin ibn Said oyatlarni tafsir qilganda arab tilining grammatikalik qoidalariga uyg'un holda sunniy mazhabining dalil faktari bo'yicha nihoyatda inchiklik bilan tafsir qiladi. Avtor oyatlarni tafsir qilish jarayonida har bir surning oxirisiga shu surga munosabatli hadislarni keltirdi. Lekin shu hadislarning sahih darajasiga yetgan yoki yetmagan hadis ekanligi haqida hech qanday izohat bermaydi. Bu tafsir uchun nurg'un sharhlar yozilgan bo'lib, Hashiyatul Shihabil Xifaji degan sharhi uning eng yaxshi sharhisi hisoblandi. Ikkinchi, tafsiri Jalalayn. Bu tafsirning avtori Jaloliddin Muhammad al-Muhalla va Jaloliddin Abdurrahman Suyutilardan iborat ikki katta diniy olimdir. Ularning bu tafsirini nihoyat qisqa va tushunishli qilib yozilgan tafsiri bo'lib, bu alohidaligi bilan eng keng tarqalgan va yetkazgan manfaati nihoyat cho'ng bo'lgan tafsirlarda bo'lib qolgan. Saviyasi tuvan odamlar bu o'xshash o'qib foydalana oladigan bu tafsir diniy o'qirmanlarning arasida keng tarqalganda sirt atoqli diniy olimlardan bir qismlarimi bu tafsirni o'zlarining diniy dars o'qishlarida va diniy suhbatlarida qo'llanib kelmoqda. Yangi asrda yozilgan tafsirlar. Birinchi, Al-Jawahir fit Tafsiril Qur'on. Bu tafsirlarning avtori Shayx Tantaviy Javhardir. Bu tabiat ilmiga nihoyat qiziqadigan olim bo'lib, tafsirlardami mushu sohadagi ilmni o'rganishga kuchli rag'batlantirgan. Hem shu mazmunni gavdalantirish bilan birga o'simlik, hayvonotlar, tabiat manzaralari qatorliq suratlarni qistirib qo'ygan. Shuning uchun bu tafsir ko'p sonli olimlarning deganda qarishiga ilishiga erishalmagan. Ikkinchi, Tafsirul Manar. Shayx Muhammad Rashid Rizo tarafidan yozilgan bu tafsir ma'nosi oson bo'lgan so'zlar bilan yozilgan. Oyatlar adabiy bayon usuli bilan tushuntirilgan tafsir bo'lib, avtor bu tafsirda islom dinining dushmanlarining bu dinga qarta keltirgan shak shubhalariga radiya berib, ularga haqiqatni tushuntirdi. Jamiyatdagi barliq illat, nachar qilmishlar faqat Qur'on Karimning ko'rsatmasi bo'yicha davolashga bo'lganligini ta'kidlaydi. Avtor tafsirda o'zining Qur'on Karimning insonlarni ikki dunyolik baxt saodatga erishtiradigan haqiqat ekanligini kishilarga tushuntirman degan ulug'vor g'oyasini gavdalantirgan. Bu tafsir Sura Fatihadan boshlanib, Sura Yusufning 101-oyatiga kelganda avtor vafot bo'lib ketib, davomi to'xtab qolgan. Бүтін chiqqan qismi cho'ng-cho'ng 12 tom bo'lib besilib tarqatilmoqda. 3. Fi Zilalil Qur'on. Bu tafsirning avtori yangi davrdagi islom beg'ida yetishib chiqqan isl mo'tavarlarning biri bo'lgan olim Said Qutbdir. U islom dinini insonlar hayotida hamma taraflariga bog'lanishliq, islom dini hayot karvoniga yetakchi bo'lish kerak degan aqidadagi mutafakkirlardandir.
u hayotining oxirigacha mushu aqida uchun kurash qilib, shu aqida yo'lida shahid bo'ladi. Uning tafsiri islom dunyosida olqishga erishgan tafsirlardandir. Abdur tafsirida hozirgi dunyoda maydonga kelgan barliq ijtimoiy kasallik va zavolliqning davosi faqat islom dini ekanligini, insonlarni gumrohlikdan faqat islom dini orqali qutuldirg'i bo'lganligini, hamma narsani yaratgan Parvardigori Alloh taoloning Qur'onda ko'rsatgan haqiqiy to'g'ri yo'lga qaytgandilar. Ondan ikki dunyolik baxt saodatga erishishga bo'lganligini alohida ta'kidlab o'tgan. Uning bu ko'z qarashi haqiqatdir. Chunki hozirgi dunyoda yuz bergan og'ir ijtimoiy illatlar, kasallar, fojialarga boshlaydigan har qanday bir kichik omil va sababga Alloh taolo Qur'onda yo'l qo'ymagan. Alloh taolo nimani cheklasa, shuni qilgan. Nimani buyursa, shuni qilmagan. Eski insonlarning sababidan kelgan yer shari xarakterlik buzilish dunyoning gumron bo'lishini, ya'ni qiyomatning bo'lishini tezlashtirmoqda. 4. El-Tefsirul Bayan lil Qur'anil Kerim. Bu Shati'ning qizi degan nom bilan mashhur bo'lgan Aysha Abdurrahmon tarafidan qilingan tafsirdir. Abdur tafsirida oyatlarni tafsir qilishda Qur'on Karimning adabiyligiga ko'proq e'tibor bergan. 5. Safvatut Tafasir. Bu tafsirning avtori Muhammad Ali Sabuni bo'lib, uning bu tafsiri o'qirmanlarning Qur'on Karimning ma'nosini nihoyat osonla tushunib oladigan uslubda yozilgan. Bu tafsir o'qirmanlarni Qur'onning ichiga ilib kirib ketadi. Bu tafsir omma orasiga nihoyat keng doirada tarqalgan. 6. Tafsirul Munir. Bu tafsirning avtori doktor Vahbatul Zuhayli bo'lib, avtor tafsirni burunqi har xil turdagi tafsirlardan foydalangan holda yozib chiqqan. 7. Advaul Bayan. Bu tafsirning avtori Sheyx Muhammad Amin Muhammad Muxtardir. Bu tafsir 10 tom bo'lib bitilgan. Bu tafsirda fiqh tarafga ko'proq e'tibor berilgan. 8. Tafsirul Qur'on Karim fi kalamil Mannan. Bu tafsirni Sheyx Abdurrahman ibn Nasir Said yozgan. Bu tafsirni Salafi aqidasidagilar nihoyat yoqtirib o'qiydi. 9. Aysarut Tafasir. Bu tafsirni Abu Bakr Jabir al-Jazair yozgan. Bulardan boshqa ismlari bu yerda bayon qilinmagan xeyli ko'p tafsirlar bordir. Ibn Kesirni tonishtirish. Mashhur diniy olim, tarixshunos, fiqhshunos va tafsirshunoslarning peshvolaridan bo'lgan, shundaqla yuqori darajada shuhrat qozongan, ilmiy asarlari, tadqiqot natijalari bilan islom dunyosining cho'lpiniga aylangan marhum ustoz Ibn Kesirning bu tafsiri tunishtirilgan tafsirlar ichidagi eng danglik tafsir bo'lib, uning tafsir qilishdagi o'zgacha alohidaligi bilan bu tafsir islom dunyosida nufuzli tafsir deb qaralib kelmoqda. Bu yerda biz o'qirmanlarning samiga bu tafsirning alohidaligini nihoyat qisqa qilib tunishtirishni loyiq topdik. Alloh har bir o'qirmanning to'g'ri manfaatlanishini nasib qilsin. Bu tafsir faqat salaf olimlari qilgan tafsirlarga asoslangan holda qilingan tafsir bo'lib, musahadagi tafsirlarning eng mo'tabarlaridan hisoblanadi. Ibn Kesirning Alloh uningdan rozi bo'lsin, tafsir qilishda qo'llangan usulining alohidaligi shuki, u oldi bilan oyatni oyat orqali tafsir qilish, uningdan qolsa shu oyatga munosabatli hadislar orqali yeshish, dalillash va salaf olimlarining shu oyatga qarata bayon qilgan fikr va qarshini bayon qilish usulini qo'llangan. O'zining qarashlarini bo'lsa nihoyat oz keltirgan. U mashhur islom tarixshunos bo'lishdek ortiqchiligi bilan Isroil avlodining ishonchli deb qaralgan qismlarini tafsirning munosabatli o'rinlariga nihoyat ustuq bilan kirgizgan. Mashhur olim Ibn Kesirning dinning har qaysi sohalar bo'yicha yozgan ilmiy asarlarining ichida fiqh sohasida maxsus asari bo'lg'achqa, bu tafsir fiqh masalalari ustida ancha ko'p to'xtalmagan. Oxirda bundan keyingi ishlarimizdan texnik utuqliq bo'lishi uchun bu kitobni tarjima qilishda xatolashib qolgan yoki avtorning maqsadini aynan ifodalab berolmagan ahvol ko'rilgan bo'lsa, keng o'qirmanlarning afv qilishini va samimiy tanqid fikrlarini oymasligini chin dilimizdan umid qilish bilan birga tafsirni tarjima qilish jarayonida bizga moddiy va ma'naviy jihatdan yordam bo'lgan har qaysi ustozlarga, qarindoshlarga va meslekdoshlarimizga samimiy rahmat aytamiz va Alloh taolodan ularga buyuk ajr savoblarni tilaymiz. Alloh taolo bizga bu tafsirni o'qib foydalanuvchilarga ikki dunyolik baxt, saodat va utuq ato qilsin. Amin. Qilsin. Amin. Qilsin.
Mekkede nazil bo'lgan 7 oyat. Sura Fatiha. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustaqim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Nahayet şefqatlik ve mehriban Allah'ın ismiyle başlayman. Cemi hamdü sana alimlerinin perverdigari Allah'a xasdır. Allah nahayet şefqatlik ve mehribandır. Kıyamet gününe egizdir. Rabbimiz sana ibadet kılımız ve sendili yardım tileyimiz. Bizni doğru yolga başlagın. Gazbengi yoluqqanlarning ve azg'anlarning yo'liga emas, sen inom qilganlarning yo'liga başlagın. Sura Fatiha'nın isimleri ve o isimlerinin ma'nosi to'g'risida. Bu sura Fatiha deb atiladi. Yani Kur'an-ı Kerim'den yazılışı muşu sür bilen başlandı. Yani Kur'an-ı Kerim bu sür bilen başlangan bulup namazlarda kıraat kılış bu sür bilen başlandı. Köpligen ulamalarning ko'z qarashicha bu sura hem ummul kitap, kitapning cevheri deb atıldı. İmam Tirmizi'nin Ebu Hureyre radhiyallohu anhudan rivayet kılınan hadisida Peygamber aleyhisselam mundaq degan: Elhamdülillahi Rabbil alamin. Din başlangan bu sura Kur'an'ның cevheridir. Namazda daim tekrarlanadigan 7 ayet ve katta Kur'an'dır. Bu sure Hamd suresi deb atıldı. Bundan atılışı Peygamber aleyhisselam hadis kuddisida bayan kılgan Allah Taala'nın bu sözünün sebebidindir. Men Allah özün demekçi. Namazını men bilen bendemnin arlıqida ikkiga böldüm. Eğer bendem Elhamdülillahi Rabbil alamin dese mening bendem bana hamd etdi deymen. Bu sure namazın şartlaridan bir şartı bo'lganligi uchun namoz deb atıldı. Bu sure Ruqiya, demde qilmoq surasi deb atıldı. Bu surening mundaq atilishidagi sabab Abu Saidning rivoyatida eg'ir yardar bo'lgan bir odam bu surani o'qib o'ziga dam qilayotganda Payg'ambar alayhissalom u odamdan bu surening dam surasi ekanligini qandoq bilding deb so'raganligi uchundir. İbn Abbas, Qatada ve Abu Aliya qatorliqlar bu sura Mekkede tushgan degan. Bu suraning Mekkede tushganligining dalili Allah Taala'ning buni oyatidir. Namazda tekrarlanib turadigan 7 oyatni, ya'ni sura Fatihani haqiqatan sana ato qildik. Bu oyat Payg'ambar alayhissalomga Mekkede tushgan bo'lib, namazda tekrarlanib turadigan 7 oyat sura Fatihani ko'rsatadi. Bu suradagi oyatlarning soni. Bu sure hiç qanday ixtilofsiz 7 oyatdir. Kufilik Qur'onshunos olimlarning ba'zisi, bir turkum sahobalar, tabiinlar va xalaf ulamolarning ba'zisi Bismillahirrohmanirrohimning bu suraning 5-dagi bir oyatdir deydi. Bu suraning so'zlari va harflarining soni to'g'risida. Bu sura 25 so'z, 113 harfdan tarkib topgan. Bu surani nima uchun Qur'onning javhiri deb ataymiz? İmam Buxoriy Sahih-ul Buxoriydagi tafsir bölümünün 5'ida mundaq degan: Bu sura Qur'onning javhiri deb ataldi. Chunki Qur'onning yozilishi mushu sura bilan boshlandi. Shundaqla namozmi bu surani o'qish bilan boshlandi. Bu sura butun Qur'onning mazmunini o'z ichiga olg'achqa Qur'onning javhiri deb ataldi degan ko'z qarashlarmi bor. Ibn Jarir mundaq deydi: Arablar har qanday bir ishni o'z atrofiga yig'adigan yoki agash kuchisi bor har qanday bir narsani va yoki ming qismini qoplab turadigan terini yoki askarlarning yig'ilishi uchun ko'targan bayroqni javhar yoki markaz deb ataydi. Masalan, Makkani boshqa kanitlar qorshab turganligi uchun Makka kanitlarining markazi deb ataldi deydi. Bu masalda ya'ni zimin Makkadan boshlab yeyilganligi uchun shundoq atalgan degan kun qarashmi bor. İmam Ahmad Abu Hureyre'den Peygamber aleyhisselamның Qur'onning javhiri to'g'risida mundaq deganligini rivoyat qildi. Sura Fatiha Qur'onning javhiri ve namazda tekrarlanib turadigan 7 oyat ve katta Qur'ondir. Abu Ja'far Muhammad ibn Jarir Tabari Abu Hureyre'den Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivoyat qildi. Sura Fatiha Qur'onning javhiri ve kitapning boshlanishidir. Hem namazda tekrarlanadigan 7 oyatdir. Sura Fatiha'nın fazilati to'g'risida. İmam Ahmad
ibn Hanbal rahimahulloh Musnad degan kitobida Abu Said ibn Mualla radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men namoz o'qiyotdim. Payg'ambar alayhissalom meni chaqirdi. Men namozni o'qib bo'lguncha Payg'ambar alayhissalomga javob qaytarmadim. Namozni tugatib Payg'ambar alayhissalomning qishig'iga borgan edim. Payg'ambar alayhissalom sen menga nima uchun javob bermading deb so'radi. Men ey Allohning payg'ambari, men namoz o'qiyotgan edim dedim. Payg'ambar alayhissalom Alloh taoladan mundoq demadimi deb tövendeki oyatni o'qidi. Ey mo'minlar, Alloh va uning payg'ambari sizlarni tirildiradigan, ya'ni abadiy hayotga erishtiradigan iymonga chaqirsa, uni qabul qilinglar. Ondan payg'ambar alayhissalom sen masjiddan chiqishdan burun sana Qur'ondagi eng katta bir surani o'rgatib qo'yman dedi. Payg'ambar alayhissalom qo'limni tutib masjiddan chiqishga tamshilayotganda, ey Allohning payg'ambari, sen Qur'onning ichidagi eng katta bir surani menga o'rgatib qo'yay degan eding dedim. Payg'ambar alayhissalom deb alhamdulillahi robbil alamin, ya'ni bu sura namozda takrorlanib turadigan 7 oyatdir va menga berilgan katta Qur'ondir dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy, Abu Davud, Nasai va Ibn Majah qatorliqlarmi rivoyat qilgan. Yana bir hadisda Imom Buxoriy Qur'onning fazilatlari to'g'risida Abu Said Xudriyning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Biz safar ustida bir yerga tushdik. Bir qiz kelib, bu mahallaning boshlig'ini zaharlik bir narsa chaqib olib, og'ir darajada yordar bo'lib qoldi. Bizning odamlarimizmi hozir bu yerda yo'q. Sizlarning ichinglarda damida qila oladigan biroranglar bormi deb so'radi. Aramizda bu yerda yo'q. Hozir bu yer aramizdan biz uni damida qila oladi deb o'ylab boqmagan biraylar o'rnidan turdi-da, shu qiz bilan kasalning qishig'iga bordi. U odam kasalga damida qildi. Kasal saqayib qoldi. Shuning bilan ular damida qilgan odamga 30 dona qo'y buyurib berdi va bizning ichishimiz uchun sut berdi. Damida qilgan odam bizning yinimizga qaytib kelganda, biz uningdan sen damidini yaxshi qilamsan deb so'radik. U odam men Qur'onning javhiri bilan damida qildim dedi. Biz payg'ambar alayhissalomning yiniga berib, bu ish to'g'riliq so'ramaguncha bu haqda hech nima deyishmaydigan bo'ldik. Biz Madinaga kelganda payg'ambar alayhissalomga shu ishni deb berdik. Payg'ambar alayhissalom sur Fatihaning damida surasi ekanligini u kishidan qandoq bilibdi? Qo'ylarni bo'lib, menga bir kishilik ayirib qo'yinglar dedi. Yana bir hadisda Imom Muslim va Nasai Ibn Abbosning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Biz payg'ambar alayhissalom bilan birga edik. Yinida Jibril alayhissalom bor edi. Payg'ambar alayhissalom yuqori tarafdan tuyuqsiz bir ovozni angladi. Jibril alayhissalom yuqoriga qarab, bu burun osmonda ichilib boqmagan bir eshik bo'lib, hozir ichildi dedi. Ibn Abbos mundoq deydi. U eshikdan bir farishta tushdi. U farishta payg'ambar alayhissalomning yoniga kelib, sendan burunqi payg'ambarlarga berilmagan, faqat sana berilgan ikki nur bilan xush bishorat beraman. O ikki nurning birisi kitobning boshlanishi, ya'ni sura Fatiha, yana birisi sura Baqarning oxirgi oyati. Bu ikkisidan biror harf o'qisangmi, tilakingga erishsan dedi. Namozda sura Fatihani o'qish to'g'risida Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kimki namoz o'qib, namozda Qur'onning onisini, ya'ni javhirini o'qimasa, u namoz to'liq namoz emas degan so'zni 3 qitim dedi. Abu Hurayradan biz imomning keyinda bo'lsaqcho deb so'rdik. Abu Hurayra sura Fatihani ichingda o'qigan deb javob berib, ondan men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini anglagan edim deydi. Allah men namozni men bilan bandamning o'ttirisida ikkiga bo'ldim. Bandam tiliginiga erishidi. Agar banda alhamdulillahi robbil alamin desa, Allah bandam menga hamd aytdi deydi. Agar banda ar-Rahmanir Rahim desa, Allah bandam menga sana aytdi deydi. Agar banda Maliki yawmiddin desa, Allah bandam meni ulug'ildi va yana o'zini menga topshirdi deydi. Agar banda iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in desa, Allah bu men bilan mening bandamning oraliqidagi ilohiy munosabatning to'g'rizilganligidir
Bendem tiliginiga erishidi. Agar bendam ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim g'ayril mag'dubi alayhim valaddallin desa, Allah bu bendam uchun bo'lib bendam tiliginiga erishidi deydi. İmam Muslim va Nasaining yana bir rivoyatida mundaq rivoyat qilingan: namozning yerimi menga, yerimi bendamga bo'lib, bendam tiliginiga erishidi. Bu hadis namozda Qur'onning oyatini o'qishning zarurligini va Qur'onning oyatini o'qish namozning muhim bir farz ekanligini ko'rsatib beradi. Namozda Qur'onning oyatini o'qish birlikka kelgan. Masala, namozda Qur'onning oyatini o'qish, sura Fatihani o'qish deganlikmi yoki Qur'onning har qanday bir oyatini o'qishimi bo'ladi deganlikmi degan masalada olimlar har xil ko'z qarashlarda bo'ladi. Birinchi turkumdagi Abu Hanifa va uning shogirdlari Imom Savri va Avza'i qatorliq olimlardir. Namozda Fatihani o'qish farz emas, balki namozda Qur'onning boshqa oyatlarini o'qisimi sajda sahvi qilish orqali namoz ado topadi deydi. Ularning dalili Alloh taolaning Qur'ondan sizlarga qulay bo'lgan oyatlarni o'qinglar degan oyatidir. Payg'ambar alayhissalom namozda ruku, sajdalarini to'liq ado qilmagan bir kishiga sen namozga turganda Allohu akbar deb quloq qoqqin va Qur'onning ichidan sen qulay bo'lgan oyatni o'qigin deb o'rgatgan. Hadismi ularning yana bir dalilidir. Mana bu oyat va hadisda Qur'onning ichidan qaysi sura yoki qaysi oyat namoz o'quvchiga qulay bo'lsa, shuni o'qishni buyurdi. Shunga namozda sura Fatihani o'qimay, boshqa bir surani o'qib sajda sahvi qilsa, namoz ado topadi. Ikkinchi turdagi olimlar namozda sura Fatihani o'qish farzdir. Sura Fatihani o'qilmagan namoz bo'lmaydi deydi. Bu xil ko'z qarashdagi olimlar Imom Malik, Shafi'i, Ahmad va ularning shogirdlari qatorliqlar. Bularning dalili Payg'ambar alayhissalomning birinchi, kimki namozda sura Fatihani o'qimasa, u namoz mukammal emas. Ikkinchi, sura Fatihani o'qimagan kishining namozi namoz emas. Uchinchi, sura Fatiha o'qilmagan namoz durust emas degan hadislardir. Ondan bu olimlar sura Fatihani namozning har bir rakatida o'qish zarurmi yoki bir rakatda o'qisin bo'lamdi degan masalada uch xil ko'z qarashli bo'ldi. Birinchi xil ko'z qarashdagilar sura Fatihani namozning har bir rakatida o'qish farzdir dedi. Bu Imom Shafi'i va bir turkum olimlarning ko'z qarashidir. Ikkinchi xil ko'z qarashdagilar sura Fatiha namozning rakatlarining ko'pragida, masalan 4 rakatlik namoz bo'lsa 3 rakatida, 3 rakatlik bo'lsa 2 rakatida o'qish farzdir dedi. Uchinchi xil ko'z qarashdagilar sura Fatihani namozning bir rakatida o'qish farzdir dedi. Bu Hasan Basri va Basir shahridagi nurg'un olimlarning ko'z qarashidir. Imomga iqtido qilgan kishiga sura Fatihani o'qish farzmi yoki farz emasmi degan masaladami olimlar uch xil ko'z qarashga keldi. Birinchi xildagilar sura Fatihani o'qish imomga iqtido qilgan odamga farzdir deydi. Bu Imom Shafi'i va Imom Ahmadning ko'z qarashidir. Bularning dalili yuqorida namozda sura Fatihani o'qishning farzligi to'g'risida kelgan hadislardir. Ikkinchi xildagilar oyat unlik o'qiladigan namoz bo'lsin yoki ichida o'qiladigan namoz bo'lsin, imomga iqtido qilgan kishining sura Fatihani o'qishi shart emas deydi. Bularning dalili Payg'ambar alayhissalomning imomning qiroati shu imomga iqtido qilgan kishining qiroati hisoblandi degan hadisi va Alloh taolaning Allohning rahmatiga erishishinglar uchun Qur'on o'qilgan chog'da uni diqqat bilan anglanglar va jim turinglar degan oyatidir. Bu oyat ko'pincha olimlarning ko'z qarashida namozda oyat o'qilganda imomga iqtido qilgan kishilarni Qur'onni tinglab jim turishga buyurib tushgandir. Bu qarashni Imom Ibn Jarir Tabariymi to'g'ri deb qaraydi. Payg'ambar alayhissalomning imom iqtido qilinishi uchun turg'izildi. U Allohu akbar deb quloq qoqsa, sizlarmi Allohu akbar deb quloq qoqinglar. Imom qiroat qilsa, sizlar quloq silib jim turinglar degan hadismi shuning dalilidir. Bu Hanafi mazhabidagilarning qarashidir.
Uchinchi xildagilar oyat o'nlik o'qiladigan shom, xuftan va bomdod namozlariga o'xshash namozlarniki oyat o'nlik o'qiladigan rakatlarda imomga iqtido qilgan odamga sur Fatihani o'qish farz emasdir. Ammo ichida o'qiladigan namozlarda imomga iqtido qilgan kishiga sur Fatihani o'qish farzdir. Bularning pakiti imom Muslim Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhudan rivoyat qilgan payg'ambar alayhissalomning imom iqtido qilinish uchun turg'izildi. U Allohu akbar deb quloq qaqsa, sizlarmi Allohu akbar deb quloq qiqinglar. U qiroat qilishni boshlasa, quloq silib jim turinglar degan hadisidir. Bu imom Malikning qarshidir. Shaytondan panoh tilash va uning hukmlari to'g'risida Alloh taolo mundoq deydi: "Apuni do'st tutqin, yaxshilikqa, ya'ni yaxshi so'z qilishga, yaxshi ish qilishga buyurg'in. Nadonlar bilan tang bo'lmag'in, ya'ni nadonlarning qilganini qilmay, ularga muloyim bo'lg'in. Agar shayton sana vasvasa qilsa, shaytonning vasvasidan Allohga sig'inib panoh tilagin. Alloh haqiqatan so'zingni anglab turg'uchidir, ishingni bilib turg'uchidir." Sura A'rof 199-200 oyatlar. Alloh taolo mundoq deydi: "Ularning qilgan yomonligiga afu qilish bilan yaxshilik qilgin. Ularning seni sifatlashlarini, ya'ni ularning san qilgan masxirasini biz obdan bilamiz. Aytqinki, Parvardigorim sana sig'inib, shaytonlarning vasvasidan panoh tilayman. Parvardigorim sana sig'inib, shaytonlarning menga hamroh bo'lishidan panoh tilayman." Sura Mu'minun 96-98 oyatgacha. Alloh taolo mundoq deydi: "Yaxshi ish bilan yomon ish barobar bo'lmaydi. Yaxshi xislat orqali yomon xislatga taqobil turg'in. Shundoq qilsang, sen bilan o'zining orasida adovat bor odam go'yo sirdosh do'stingdek bo'lib qoladi. Bu xislatga faqat sabrchan odamlarla erisha oladi. Bu xislatga faqat buyuk nasiba egislar erisha oladi. Agar shayton seni vasvasa qilib, yuqorqi xislatni o'zlashtirmaslikka kuch ko'rsatsa, Allohga sig'inib, shaytonning sharridan panoh tilagin. Alloh haqiqatan bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, ishlarini bilib turg'uchidir. Sura Fussilat 34-oyatdan 36-oyatgacha. Bu nasihatni ko'ngil ko'ksi keng, sabrchan va dunyo oxiratda saodatmand kishilardan boshqasi qabul qilolmaydi. Sana shaytondan biror vasvasa yetgan chog'da sen Allohga esilg'in. U Alloh shak shubhasiz sening so'zlaringni anglab turg'uchi va ahvolingni bilib turg'uchidir. Bu mazmun to'g'risida faqat 3 oyat bor. Alloh taolo bu oyatlarda insonlardan bo'lgan dushman bilan yarashishga va uningga yaxshilik qilishga buyurdi. Sababi yaxshilik qilgan odamning asl axloqi va yaxshi muomalalari dushmandagi yomon niyatni qaytarib, u odamni yaxshi ko'rishga va ikki oraliqdagi o'chmanlikni tugitib, do'stona bo'lishga qaytarish uchundir. Shaytonlardan bo'lgan dushmanlarga qarata faqat Allohdan panoh tilashga buyurdi. Bu xil dushmanga qarata Alloh taolodan panoh tilashdan boshqa amal yo'q. Chunki u dushman yarashishni va yaxshilikni qabul qilmaydi. Shayton Odam alayhissalomga bo'lgan qattiq dushmanligi sababidan odam bolalarining uzul kesil gumron bo'lib ketishini boshqani xohlamaydi. Alloh taolo mundoq deydi: "Ey odam bolalari, shayton sizlarning ota-onanglarni ozdirib, jannatdan chiqarib etgandek, sizlarni ham ozdirmasin. Shayton ularning avratlarini o'zlariga ko'rsatish uchun kiyimlarini solg'izib etgan edi. Ya'ni ularning yalang'och bo'lib qilishiga shayton sababchi bo'lgan edi." Sura A'rof 27-oyatning bir qismi. Alloh taolo mundoq deydi: "Shayton haqiqatan sizlarga dushmandir. Uni dushman tutinglar. Shayton o'zining tavallarini ahli do'zaxdan bo'lishga chaqirdi." Sura Fatir 6-oyat. Alloh taolo mundoq deydi: "Meni qo'yib iblisni va uning avlodini do'st qilib olamsizlar, holbuki ular sizlarga dushmandir. Iblis zolimlar uchun nima degan yomon badal. Ya'ni Allohga ibodat qilishning o'rniga shaytonga cho'qinish nima degan yomon." Sura Kaf 50-oyatning bir qismi. Shayton Odam alayhissalomga o'zining rostchil payg'ambar, rostchil ekanligiga qasam ichib turibmi yolg'onchilik qildi. Undaqda u bizga odam bolalariga qandoq muomala qilmoqchi? Alloh taolo mundoq deydi: "Iblis aytdi: Izzating bilan qasamki, ularning hammasini cho'qim ozdirman.
Ulardan faqat tanlangan bandalaringlar buningdan mustasno. Ya'ni ularni ozdirolmayman. Sura Sot 82-83 oyatlar. Allah Taala mundaq deydi: Sen Qur'onni o'qimoqchi bo'lganingda qo'g'landi shaytonning vasvasidan Alloh seni sig'inib panoh tilagin. Shubhisizki, mu'minlarning va Parvardigoriga tavakkul qilguvchilar, ya'ni yo'languchilarning ustidan shayton hukmronlik qilolmaydi. Ya'ni Parvardigoriga chin yo'langan mu'minlarga shaytonning vasvasi ta'sir qilolmaydi. Shayton faqat o'zini do'st tutadiganlar va o'zining ig'vo qilishi bilan mushrik bo'lib ketganlar ustidilla hukmronlik qiladi. Sura Nahl 98-oyatdan 100-oyatgacha. Qiraat qilinishdan burun shaytondan panoh tilash to'g'risida. Sen Qur'onni o'qimoqchi bo'lganingda qo'g'landi shaytonning vasvasidan Alloh sig'inib panoh tilagin. Sura Nahl 98-oyat. Bunun dalili Payg'ambar alayhissalom bu haqda rivoyat qilingan hadislardir. Imom Ahmad Abu Said Xudriyning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom kechasi turib namoz o'qimoqchi bo'lib, takbir aytganda bu duoni o'qidi. Ey Alloh, seni biz hamma kamchilikdan pok deb toniymiz va sana hamda aytamiz. Sening isming katta, o'rning kat ustun. Sendan boshqa ibodatga loyiq hech qanday zot yo'q. Undan keyin 3 qitim o'qiydi. Ondan mundaq deydi: Anglab bilib turg'ichi Alloh taologa sig'inib, qo'g'landi shaytonning qasd qilishidan, vasvasa va kibrsidan panoh tilayman. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Min hamazi va nakhfihi va nafasihi. Ya'ni Abu Dawud va Ibn Majah Jubayr ibn Mut'imdan dadisining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Payg'ambar alayhissalom namozga kirganda Allohu akbar kabira, alhamdulillahi kasira, subhanallohi bukratan va asila. Allah bek katıdır. Allohga ko'pligan hamdlar bo'lsin. Biz Allohni atiganda va kechda barliq kamchilikdan pok deb toniymizni 3 qitim. Va Allohumma inni a'udhu bika minash shaytonir rojim. Min hamazi va nafakh va nafkhihi va nafasihi. Ey Allah, haqiqatan sana sig'inib, qo'g'landi shaytonning qasd qilishidan, vasvasasidan va kibrsidan panoh tilayman deganni bir qancha qitim deganligini angladim. Ochiqlanganda shaytondan panoh tilash to'g'risida. Abu Ya'la Ahmad hadis kitobida Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomning yonida 2 odam ochiqlashib qilib, ochiqlanganlikdan birining burnidan qon ketdi. Payg'ambar alayhissalom bir narsa o'tib qo'yman, agar shuni desa, uning ochiqi yonidi deb, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Allohga sig'inib qo'g'landi shaytondan panoh tilayman dedi. Imom Buxoriy Sulaymon ibn Sard radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz Payg'ambar alayhissalomning qishida o'ltirgan edik. Payg'ambar alayhissalomning oldida 2 kishi tillashib qoldi. Biri yana birini tillab ochiqlanganlikdan yuzi qizarib ketdi. Payg'ambar alayhissalom men bir so'zni o'tib qo'yman, agar u shuni desa uning ochiq yonidi deb, a'udhu billahi minash shaytonir rojim, ya'ni Alloh sig'inib qo'g'landi shaytondan panoh tilayman dedi. Sahobalar yiliq kishiga: "Sen Payg'ambar alayhissalomning nima da'vat qilganligini angladingmi?" dedi. U kishi: "Men shaytondan panoh tilagili sarang emas" dedi. Bu hadisni Imom Muslim, Abu Dawud va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qilgan. Alloh taoladan shaytonning yomonligidan panoh tilash, ya'ni a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Allohga sig'inib qo'g'landi shaytondan panoh tilayman deyish farzmi yoki sunnatmi? Ko'pligan ulamolarning ko'z qarashicha Alloh taoladan shaytonning yomonligidan panoh tilash sunnat bo'lib, panoh tilangan kishi gunohkor bo'lib qolg'idek darajada farz emas. Imom Razi Ata ibn Rabahning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Namozda yoki namozning sirtida oyat o'qimoqchi bo'lganda
Euzu billahi mineşşeytanirracim ne deyiş farzdır. İmam Razi Ata'nın yuqoridagi sözünü güçlendirip Allah Taala'nın panah dilegan degan. Yani Sure Nahl 98 ayetning bir qismi. Hüccet buyruq ayeti do hüccet qilib keltirdi. Euzu billahi mineşşeytanirracim ne deyishning farz ekanligini ko'rsatib beradigan buyruq ayetidir. Chunki Allah Taoladan panoh tilash shaytonning yomonligini qaytaradi. Farz uningsiz tamomlanmaydigan narsani qilishmi farzdir. Euzu billahi mineşşeytanirracim ne deyish shaytonning yomonligidan saqlanishga yetarlikdir. Shunglashqa uni deyish farzdir. Shaytondan panoh tilashning foydalari to'g'risida. Uning zo'rligi shuki, u Alloh taolaning Qur'onni o'qiydigan og'izni quruq, parang va qalaymaqon so'zlardan tozalaydi. Shaytonning sharridan panoh tilash, Allohdan yordam tilash va Allohning kuch-qudratli zot ekanligini e'tirof qilishdir. İnsanlardan bo'lgan dushmanga o'xshamaydigan, yuzlashgili bo'lmaydigan, ham yaxshilikni qabul qilmaydigan, uni yaratgan Allohdan boshqasi uni yomonligidan to'sishga kuchi yetmaydigan bu dushmanga, ya'ni shaytonga insonning taqobil turolmaydiganligini e'tirof qilishdir. Alloh taolo mundoq deydi: Shubhisizki, mening ixlosmand bandalarim ustidan sen hukmronlik qilolmaysan. Parvardigoring haqiqatan homiy bo'lishga yetarlikdir. Sura Isro 65-oyat. Odamlardan bo'lgan dushman bilan urush qilish uchun osmondan farishtalar tushgan edi. Odamdan bo'lgan dushman tarafidan o'ldirilgan kishi shahid bo'ladi. Ammo yoshirin dushman, ya'ni shayton tarafidan o'ldirilgan kishi, ya'ni shaytonga qul bo'lgan kishi Allohning rahmatidan qo'g'landi qilindi. Oshkora dushmanga, ya'ni odamlardan bo'lgan dushmanga yengilib qolgan kishi ajrga erishadi. Ammo yoshirin dushmanga, ya'ni shaytonga yengilgan kishi to'g'ri yo'ldan ezib ketgan bo'ladi. Shayton insonni ko'rdigan, inson uni ko'rolmaydigan bo'lg'achqa, shaytonni ko'rdigan, shayton ko'rolmaydigan Allohdan mal'un shaytonning ozdirib ketishidan panoh tilash lozimdir. Euzu billahi mineşşeytanirracimning ma'nosi. Uning ma'nosi qo'g'landi qilingan shaytonning dunyo va oxiratlikimda menga ziyon keltirishidan yoki buyurilgan ishlarni qilishdan meni to'sab qo'yishidan yoki cheklangan ishlarni qilishga meni qiziqtirishidan Janobi Alloh taoladan panoh tilayman deganlikdir. Chunki Alloh taoladan boshqasi insonni shaytonning yomonligidan to'siy olmaydi. Şuna Allah Taala insonlardan bo'lgan shaytonlarning yomonligidan ularni aslidagi tabiatiga qaytarish uchun ularga yaxshilik qilib yarashishga buyurdi va shaytonning yomonligidan Allohdan panoh tilashga buyurdi. Chunki shayton yarashishni qabul qilmaydi va har qanday yaxshilikmi uningga ta'sir qilmaydi. Chunki uning asli tabiati nachar. Uni yaratgan Allohdan boshqasi insonlardan uning yomonligini to'siy olmaydi. Alloh Taala bu to'g'risida tuvandagi oyatlarda mundoq dedi: Apuni do'st tutqin, yaxshilikqa, ya'ni yaxshi so'z qilishga, yaxshi ish qilishga buyurg'in. Nadonlar bilan tang bo'lmag'in, ya'ni nadonlarning qilg'inini qilmay, ularga muloyim bo'lg'in. Sura A'rof 199-oyat. Bu oyat insonlardan bo'lgan shaytonlar bilan muomala qilish to'g'risida kelgan bo'lib, ondan Alloh taolo insonlardan bo'lmagan shaytonlardan panoh tilashga buyurib, mundoq dedi: Agar shayton sana vasvasa qilsa, shaytonning vasvasidan Allohga sig'inib panoh tilagin. Alloh haqiqatan so'zingni anglab turg'uchidir, ishingni bilib turg'uchidir. Sura Ahrof 2-oyat. Alloh taolo yana mundoq deydi: Ularning qilgan yomonligiga afu qilish bilan yaxshilik qilgin. Ularning seni sifatlashlarini, ya'ni ularga san qilgan masxarasini biz obdan bilamiz. Aytqinki, Parvardigorim sana sig'inib, shaytonlarning vasvasalaridan panoh tilayman. Parvardigorim, sana sig'inib, shaytonlarning menga hamroh bo'lishidan panoh tilayman. Sura Mu'minun 96-oyatdan 98-oyatgacha. Alloh taolo yana mundoq deydi: Yaxshi ish bilan yomon ish barobar bo'lmaydi. Yaxshi xislat orqali yomon xislatga taqobil turg'in. Shunda qilsang, sen bilan o'zining orasida adovat bor odam go'yo sirdosh do'stingdek bo'lib qoladi.
Bu xislatga faqat sabrchan odamlarla erishalaydi. Bu xislatga faqat buyuk nesiba egislar erishalaydi. Agar shayton seni vasvasa qilib, yuqorqi xislatni o'zlashtirmaslikka kuch ko'rsatsa, Allohga sig'inib, shaytonning sharridan panoh tilegin. Alloh haqiqatan bandalarining so'zlarini anglab turg'ichidir, ishlarini bilib turg'ichidir. Sura Fussilat 34-oyatdan 36-oyatgacha. Shaytonning shayton deb atalishi to'g'risida. Arab tilida shayton degan so'z yiroq bo'ldi degan so'zdan kelib chiqqan. Sabab shuki, u o'zining shaytonlik tabiati bilan insonning tabiatidan yiroqdir va o'zining yomonliklari bilan hamma yaxshilikdan yiroqdir. U o'tdan yoritilganligi uchun kuyib ketgili oz qoldi degan so'zdan kelib chiqqan degan ko'z qarashlarmi bor. Ulamolarning ichidan har ikki ko'z qarash to'g'ri, lekin avvalgi ko'z qarash kuchliroq deganlar bor. Shunga arablar jindan bo'lsin, insondan bo'lsin, hayvondan bo'lsin, haddidan oshquchilarni shayton deb ataydi. Alloh taolo Qur'onda mundoq deydi: shuningdek, ya'ni bu mushriklarni sana dushman qilgandek, insonlar va jinlarning shaytonlarini har bir payg'ambarga dushman qildik. Sura An'am 112-oyatning bir qismi. Imom Ahmad Musnad degan kitobida Abu Zar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qilindi. Ey Abu Zar, sen Alloh taoladan inson va jinlardan bo'lgan shaytonlarning yomonligidan panoh tilegin. Ondan men payg'ambar alayhissalomdan insonlardanmi shayton bo'lamdi deb so'rasam, payg'ambar alayhissalom shundoq deb javob berdi. Imom Muslim kitobida ya'ni Abu Zar radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom ayol kishi, eshak va qora it namozni buzadi dedi. Ayol kishi namozning oldidan o'tsa, namozni buzish islomning boshlaridagi hukm bo'lib, keyin amaldan qoldirilgan. Dedi. Men, ey Allohning payg'ambari, nemishqa qizil va sariq itlar namozni buzmay, qora it namozni buzadi deb so'rasam, payg'ambar alayhissalom qora it shaytondir deb javob berdi. Ibn Jarir mundoq deb rivoyat qildi. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu qechirga mingan edi, qechir qiyiq etishga boshladi. Umar ibn Xattob qechirni urgan siri qechir texmi qiyiq etib ketdi. Ondan Umar qechirdan tushibla, meni shaytonga mindirib qo'yibsizlar, men uningdan tushgan vaqtimda o'zimni yo'qotib qo'ygandek his qildim dedi. Butun yaxshilikdan qo'g'landi qilindi deganlik bu haqda Alloh taolo mundoq deydi: biz barliq osmonlarni, eng yaqin osmonni chiroqlar, ya'ni yo'riq yulduzlar bilan bezidik va ularni farishtalarning so'zlarini o'g'irliqcha tinglashga uringan shaytonlarni otadigan narsa qildik. Ya'ni shaytonlar yulduzlardan chiqqan sho'li bilan etiladi. Shaytonlarga oxiratda do'zax azobini tayyorladik. Sura Mulk 5-oyat. Alloh taolo yana mundoq deydi: biz haqiqatan yaqin osmonni yulduzlar nuri bilan zinatladik. Allohning itoatidan chiqquchi har bir shaytondan uni qo'g'didik. Ular farishtalarning so'zlaridan hech narsani anglay olmaydi. Ular qo'g'lanishi uchun har tarafdan oqquvchi yulduzlar bilan etiladi. Ular oxiratda doimlik azobga qoladi. Lekin osmon xabarlaridan o'g'irliqcha bir narsa anglagan shaytonni yo'riq yulduzlar qo'g'lab kuydirib tashlaydi. Sura Saffat 6-oyatdan 10-oyatgacha. Alloh taolo yana mundoq deydi: ular cho'qim ko'zlarimiz bog'lanib qoldi, balki sehrlangan qavm bo'lib qolsak kerak deyishidi. Biz osmonda burjlarni yaratdik va kuzatuvchilar uchun osmonni yulduzlar bilan bezidik. Har bir qo'g'landi shaytondan osmonni qo'g'didik. Lekin osmon xabarlariga o'g'irliqcha quloq solmoqchi bo'lgan shaytonni ro'shan oqar yulduzlar qo'g'lab yetidi, ya'ni halok qiladi. Sura Hijr 15-oyatdan 18-oyatgacha. Ya'ni ozdiruvchi degan ma'noni bildirdi deydigan ko'z qarashlarim bor. Chunki shayton kishilarni o'zining vasvasalari va qo'llashlari bilan ozdirdi. Bu ko'z qarashdan oldingi ko'z qarash kuchliroqdir. Bismillahirrohmanirrohim Sura Fatihaning 1-oyatidir. Sahobalar Qur'on Karimni Bismillahirrohmanirrohim bilan boshlagan edi. Ulamolarning hammasi Bismillahirrohmanirrohimni Sura Namlning bir oyati ekanligi haqida birlikka keldi. Ondan ular Bismillahirrohmanirrohim zodi har bir suraning oldida kelgan o'z oldiga ayrim bir oyatmi yoki
Bismillahirrohmanirrohim yezilib kelgan har bir surning bir oyatimi yoki bo'lmasa har bir surning yarim oyatimi degan masalada ixtiloflashib qoldi. Sahobalardan Ibn Abbos, Ibn Umar, Ibn Zubayr, Abu Hurayra, Ali radhiyallohu anhumlar, taibinlardan Ata, Taus, Said ibn Jubayr, Makhul va Zuhri qatorliqlar Bismillahirrohmanirrohim Tavba surasidan boshqa har bir suraning beshidagi bir oyatdir degan qarashda bo'lib, Abdullah ibn Muborak, Imom Shafi'i, Ahmad ibn Hanbal bir rivoyatida Ishoq ibn Rahuya va Abu Ubayda, Qasim ibn Salam qatorliqlar yuqorqi fikrga qo'shildi. Imom Malik, Abu Hanifa va ularning ergashuvchilari Bismillahirrohmanirrohim sura Fatihaning va uningdan boshqa suralarning bir oyati emas deydi. Imom Davud Bismillahirrohmanirrohim har bir suraning beshida keladigan, lekin mazkur suraga tava bo'lmagan ayrim bir oyatdir deydi. Bu fikr Imom Ahmadning yana bir xil ko'z qarashidir. Qiroat oshkora qilinib o'qilgan namozda Bismillahirrohmanirrohimni oshkora yoki ichida o'qish to'g'risida. Bismillahirrohmanirrohim sura Fatihaning ichidagi oyat emas deguvchilarning va u har bir suraning beshida keladigan, lekin u suraga tava bo'lmagan ayrim bir oyatdir deguvchilar bu ko'z qarashiga asosan Bismillahirrohmanirrohim namozda oshkora o'qilmaydi deydi. Ammo Bismillahirrohmanirrohimni har bir suraning beshidagi bir oyat deguvchilar uni oshkora o'qish yoki ichida o'qish to'g'risida ixtiloflashib qoldi. Bularning ichidan Imom Shafi'i Bismillahirrohmanirrohim sura Fatiha va uningdan boshqa suralar bilan oshkora o'qiladi dedi. Bu sahobalar, tabiinlar va musulmonlarning salaf va xalaf imomlaridan bo'lib bir turkum olimlarning tutgan yo'lidir. Bismillahirrohmanirrohimni sahobalarning ichidan Abu Hurayra, Ibn Umar, Ibn Abbos, Ibn Muaviya radhiyallohu anhu qatorliqlarmi o'qigan. Va Muaviya radhiyallohu anhu qatorliqlarmi oshkora o'qigan. Ibn Abdulbar va Bayhaqi qatorliqlar Umar va Ali radhiyallohu anhularning Bismillahirrohmanirrohimni oshkora o'qiydiganligini rivoyat qildi. Imom Xatib 4 xalifa, ya'ni Abu Bakr, Umar, Osman va Ali qatorliqlardan Bismillahirrohmanirrohimni namozda oshkora o'qiganligini rivoyat qildi. Lekin bu ojiz rivoyatdir. Tabiinlardan Bismillahirrohmanirrohimni oshkora o'qishga qo'shilganlar Said ibn Jubayr, Ikrama, Abu Qalaba va Zuhri, Ali ibn Hasan, uning bolasi Muhammad, Said ibn Musayyib, Ata, Taus, Mujahid, Salim, Muhammad ibn Ka'ab Qo'yzi, Abu Bakr ibn Muhammad, Amir ibn Hazmi, Abu Wa'il ibn Sirin, Muhammad ibn Munkadir, Ali ibn Abdullah ibn Abbas, uning o'g'li Muhammad ibn Umarning azod qilgan quli Nafi', Zayd ibn Aslam, Umar ibn Abdul Aziz, Azaraq ibn Qays, Habib ibn Abu Sabit, Abu Sha'sa'i Makhul va Abdullah ibn Ma'qal ibn Muqrid qatorliqlardir. Imom Bayhaqi Abdullah ibn Safvan va Muhammad ibn Hanafiya ibn Abdulbar Amr ibn Dinarni mazkur ismlarga qo'shib bayon qildi. Ularning dalili Bismillahirrohmanirrohim sura Fatihaning bir bo'ligi. Shunga umi sura Fatihaning boshqa bo'liklariga o'xshash oshkora o'qiladi. Ya'ni Imom Nasa'iy, Ibn Xuzayma, Ibn Hibban va Hakim qatorliqlar kitoblarida Abu Hurayraning kishilarga namoz o'qib berganda Bismillahirrohmanirrohimni oshkora o'qiganligini va namozdan keyin men sizlarga namozni payg'ambar alayhissalomning namoziga o'xshash o'qib berdim deganligini rivoyat qildi. Bu rivoyatni Imom Daruqutni, Imom Xatib, Imom Bayhaqi va ulardan boshqalarmi to'g'ri deb qaragan. Imom Buxoriy kitobida Anas ibn Malikdan payg'ambar alayhissalomning qiroati to'g'riliq so'ralganda uning mundoq javob berganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom qiroatni so'zib qiladi. Payg'ambar alayhissalom qiroatni Bismillahirrohmanirrohim bilan boshlab Bismillah ar-Rahman Rahim larni so'zib o'qiydi. Imom Ahmad, Abu Davud, Ibn Xuzayma va Hakimlar kitoblarida Ummu Salima radhiyallohu anhaning payg'ambar alayhissalom qiroat qilganda
Bismillahirrahmanirrahimni Alhamdulillahi Rabbil alamin Ar-Rahmanir-Rahim Maliki yawmiddin deb har bir oyatni uzib o'qiydi deganligini rivoyat qiladi. İmam Şafii ve Hakim qatorliqlar Anasning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Muaviya Madinada namoz o'qib berib, Bismillahirrahmanirrahim ni ichida o'qigan edi. Namozga qatnashgan muhojirlar Muaviyaning bu ishini yoqtirmadi. Shuning bilan Muaviya ikkinchi qatim namoz o'qiganda Bismillahirrahmanirrahimni oshkor o'qidi. Darul Qutni bu hadisni to'g'ri dedi. Mushu hadis va asarlarning sahoba va tabiinlarning so'zi va ish harakatlari asar deyiladi. Hammasi namozda Bismillahirrahmanirrahimni oshkor o'qilganligini dalillaydi. Olimlarning bir bo'ligi Bismillahirrahmanirrahim namozda oshkor o'qilmaydi deydigan ko'z qarashga ega. 4 xalifa, ya'ni Abu Bakr, Umar, Osman va Ali, Abdullah ibn Mughaffal qatorliqlardan tabiinlarning bir turkumi salaf ulamolaridan va bir turkumi xalaf ulamolaridan Bismillahirrahmanirrahimni ichida o'qiganligi rivoyat qilindi. Bu imom Abu Hanifa, Savri va Ahmad ibn Hanbalning tutgan yo'lidir. İmam Malik bo'lsa Bismillahirrahmanirrahim mayli oshkor bo'lsin yoki ichida bo'lsin namozda faqat o'qilmaydi degan ko'z qarashdadir. Bu xil ko'z qarashdagilar Imom Muslimning kitobidagi Aisha radhiyallohu anhaning mundoq deganligini dalil qiladi. Payg'ambar alayhissalom namozni takbir etish bilan va alhamdulillahi robbil alamin ni qiroat qilish bilan boshlaydi. İmam Buxoriy bilan Muslimning kitoblarida Anas ibn Malikning mundoq deganligini dalil qilib keltirdi. Men Payg'ambar alayhissalom Abu Bakr, Umar va Osmonlarning keynida namoz o'qidim. Ularning hammasi qiroatni alhamdulillahi robbil alamin bilan boshlaydi. İmam Muslim Anas ular Bismillahirrahmanirrahimni qiroat qilishdan burun yoki qiroatdan keyin o'qimaydi degan edi deydi. Abdullah ibn Mughaffal yuqoridagidek so'zlarni qilgan. Mana mushular olimlarning bu masalada o'ttirg'i qo'ygan dalillaridir. Bu masalada farq cho'ng emas. Chunki har ikki tarafning keltirgan dalillariga asosan olimlar Bismillahirrahmanirrahimni oshkora yoki ichida o'qisin bo'ladi degan fikrga birlikka keldi. Bismillahirrahmanirrahimning fazilati to'g'risida İmam Ahmad ibn Hanbal kitobida Payg'ambar alayhissalomning ulug'ining orqasiga mingishib mangan bir sahobaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalomning ulug'i telib ketdi. Men shayton halok bo'lsin degan edim. Payg'ambar alayhissalom shayton halok bo'lsin dema. Agar undoq desang, shayton texmi cho'ngchilik qilib mening kuchim bilan yiqildi deydi. Agar Allohning ismi bilan Bismillahirrahmanirrahim desang, shayton kichiklashga boshlab xuddi chivinchilik bo'lib qoladi degan edi. Allah degan so'zning ma'nosi to'g'risida. Allah degan so'z butun olamlarning parvardigori bo'lgan zotga xos ismdir. Allah degan bu ism hamma sifatlar bilan sifatlanganligi uchun ismi azam, ya'ni katta ism deb ataladi. Allah degan so'z Allohning boshqa ismlarining hammasi bilan sifatlanib keladi. Alloh taolo mundoq deydi: Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U mutlaq podshohdir, ya'ni butun mahluqotning malikidir. Pokdir, ya'ni hamma nuqsondan pokdir. Mo'minlarga salomatchilik bag'ishlovchidir. Do'stlarni qo'rqinishdan, azobdan amin qilg'uchidir. Hammani kuzatib turg'uchidir. G'olibdir, qahr qilg'uchidir. Ulug'liq egisidir. Mushriklarning shirik keltirgan narsalaridan pokdir. Allah hammani yaratquchidir. Yo'qlikdan paydo qilg'uchidir. Hamma narsaga surat, shakl bag'ishlovchidir. Eng chiroyli ismlarga egidir. Osmonlardagi va zimindagi narsalar uningga tasbih aytib turadi. U g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Yuqorqi oyatlarning hammasi Allohning Allah degan so'zidan boshqa ismlari, Allah degan ismning sifatlari bo'lib kelgan. Allah taolo mundoq deydi: Allah deb atsanglarmi bo'ladi, Rahman deb atsanglarmi bo'ladi. Qaysini atsanglar hammasi yaxshidir. Chunki Allohning nurg'un go'zal ismlari bor degin.
Namazında qiraatni mushriklar anglab qilib sana ərziyət yetkizməsligi üçün yuqori ovoz bilan o'qimag'in. Sura Isra 110 oyatning bir qismi. Abu Hurayra payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allohning 99 ismi bor. Kimki u ismlarni yodlasa, jannatga kiradi. Ar-Rahmanur Rahimning ma'nosi to'g'risida. Ar-Rahmanur Rahim mehri shafqatning cho'nqur ma'nosini bildiradigan ma'nodash ikki ismdir. Rahman degan so'z mehri shafqat jihatda, Rahim degan so'zdan kengri ma'noni ifodalaydi. Ibn Jarirning so'zicha bu fikrda olimlarning ko'z qarashimi birdeklikka ega. Imom Qurtubi shu ikki ismning ma'nodash so'z ekanligining dalili sifatida Imom Tirmizi Abdurrahman ibn Avf radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning hadis quddisida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo mundaq dedi: "Men nihoyat shafqatli turman. Mehr shafqatni yaratdim. Aranglardagi bu mehr shafqat mening nihoyat shafqatlik degan ismimdan chiqarilgan bir ismdir. Shafqatni uzvatmay, kishilarga shafqat qilib turgan kishiga men shafqatimni uzvatmadim. Kishilarga qarta shafqatni uzvatib, shafqat qilmagan kishidan men o'z shafqatimni uzvatdim" deydi. Bu hadis Rahman bilan Rahimning bir tub so'zdan tuzilganligiga dalildir. Ayni zamondagi arablarning Allohning Rahman, ya'ni nihoyat shafqatli degan ismini inkor qilishi ularning Alloh taoloni va uningga loyiq bo'lgan narsalarni bilmaganlikning sababidandir. Abu Ali Farisi Allohning Rahman, ya'ni nihoyat shafqatli degan ismi dunyo va oxiratda mu'min va kofirlar oxiratda Allohning rahmatiga erisholmaydi. Kofirlarga bo'lgan hamma shafqatni o'z ichiga olgan Alloh taologa xos bir ismdir dedi. Allohning Rahim, ya'ni nihoyat mehribon degan ismi mu'minlarga xos bir ismdir. Alloh bu to'g'risida mundaq deydi: "Alloh mu'minlarga nihoyat mehribondir." Sura Ahzob 43-oyatning bir qismi. Alloh taolo bu oyatda mu'min bandalariga qarta o'zining nihoyat mehribon degan ismini keltirdi. Ibn Abbos Ar-Rahmanur Rahim nihoyat nozik ikki ismdir. Uning birisi mehribonlik ma'nosini bildirishda, yana birisi kuchlikdir dedi. Ibn Jarir mundaq dedi: Sirri ibn Yahya Tamimi Osman ibn Zufarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolaning Rahmanur Rahim degan Ar-Rahman degan ismi mayli mu'min bo'lsin yoki kofir bo'lsin, butkul maxluqotlarga umumdir. Ar-Rahim degan ismi mu'min bandalarga xosdir. Tafsirshunaslar shunga Alloh taolaning Ar-Rahman degan ismini Qur'onning mavu nihoyat shafqatlik zot Alloh ari ustida o'ziga loyiq ravishda qaror oldi. Sura Taha 5-oyat degan oyatida faqat mu'minlarga xos qilib keltirdi. Alloh degan oyatida keltirdi. Buning deyishcha sababi Allohning shafqati barliq maxluqotlarga umumiy bo'lganligi uchun Alloh taolo Ar-Rahim degan ismni Alloh mu'minlarga nihoyat mehribondir. Sura Ahzob 43-oyatning bir qismi degan oyatida faqat mu'minlarga xos qilib keltirdi. Allohning shafqati dunyo va oxiratda barliq maxluqotlarga umumiy bo'lganligi uchun Allohning Rahman degan ismi mehri shafqat ma'nosi bildirishda Allohning Ar-Rahim degan so'zidan cho'nqurroqdir. Lekin tövəndəki duada bu ikki ism mehri shafqat ma'nosini o'xshash darajada ifodalab kelgan. Dunyo va oxiratda mehri shafqatlik bo'lgan zotdan tilayman. Rahmanud dunyo val oxirati va rahmahuma. Ar-Rahman degan ism faqat Alloh taologa xos bo'lib, boshqa bir u ism bilan atalmadi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Alloh deb atsanglarmi bo'ladi, Rahman deb atsanglarmi bo'ladi. Qaysini atsanglar hammasi yaxshidir, chunki Allohning nurg'un go'zal ismlari bor degin. Sura Isra 110-oyatning bir qismi. Yuqorqi oyatda Alloh taolo Ar-Rahman degan ismni o'ziga xos qilib keltirdi. Musaylima kazzab payg'ambarlikni da'vo qilib chiqqanda o'zini Rahmanul Yamama, ya'ni Yamamaning shafqatchisi deb atib olganda
Allah onunğa yalğançılıqның tonunu kiygizdi. Şunun bilan o yalğançılıq bilan alamga tonulib Musaylima Kazzab deb ataldi. Shuningdan e'tiboran butun arab xalqi yalğançılıqqa shuni misol keltiradigan bo'ldi. Musaylima o'zini Rahmanul Yamama, ya'ni Yamamaning shafqatchisi deb atab olganda, uningga ozg'unlikda birga bo'lgan odamlardan boshqasi ergashmadi. Alloh taolo Ar-Rahim, ya'ni nihoyatda mehribon degan sifati va uningdan boshqa sifatlari bilan boshqalarni sifatlab keltirdi. Alloh taolo bu to'g'risida mundoq deydi: "Ey insonlar, shubhisizki sizlarga o'z aranglardan payg'ambar keldi. Sizlarning kulpat chekishinglar uningga eg'ir tuyuladi. U sizlarning hidoyat tepishinglarga herisdir, mo'minlarga amroqdir, nihoyatda ko'yimchandir." Sura Tavba 128-oyat. Allah Taala yana mundoq deydi: "Shubhisizki biz insonni aralashma ma'ni, ya'ni er bilan ayolning ma'nisidan yaratdik. Uni biz shariat takliflari bilan sinaymiz. Shuning uchun uni nozil qilgan oyatlarimizni anglasin, koinotni yaratquchining birligiga dalolat qiladigan dalillarni ko'rsin deb anglaydigan, ko'radigan qilib yaratdik." Sura Inson 2-oyat. Mana yuqoridagi bu oyatlarda Alloh taoloning o'zining mehribon, anglaydigan va ko'rdiganga o'xshash sifatlari bilan boshqalarni sifatlab keldi. Yuqoriqilarni xulosalaganda Allohning ismlarining ichidan Alloh o'zidan boshqa birsini atagan ismlar bor. Masalan, Ar-Rahimga o'xshash va yana Alloh taologa xos atalg'i bo'lib keladigan Alloh, Ar-Rahman, Xoliq va Razzoq degandek ismlari bor. Shunga Alloh taolo Bismillahni Alloh degan ism bilan boshlab o'zini Ar-Rahman degan sifat bilan, undan keyin Ar-Rahim degan sifat bilan sifatlaydi. Ar-Rahman degan sifat bilan burun sifatlashi u Ar-Rahim degan sifatiga qaraganda Alloh taologa xos bo'lganligi, boshqa sifatlaridan ulug'roq va mashhurroq bo'lganligi uchundir. Alhamdulillahi Robbil alamin ma'nisi to'g'risida Abu Ja'far ibn Jarir mundoq deydi: "Alhamdulillah, Alloh taoladan boshqa ibodat qilinadigan yolg'on ilohlarga va Alloh yaratgan maxluqotlarga emas, balki Allohning o'z bandalariga ato qilgan son-sanoqsiz ne'matlari uchun faqat Alloh taolaga shukr qilishdir. Bu ne'matlar shuningdan iboratki, insonlarga kundalik turmushida har xil rizqlarni berish va mangulik oxirat olamida mangulik rohat o'rni bo'lgan jannatga yetkazadigan to'g'ri yo'lni bizga bildirib, u yo'lda mustahkam minishimizga chaqirish bilan birga insonlarning butun a'zolarini Alloh oldidagi majburiyatlarini ado qilish uchun sog'-salomat qilib berganligidir." Ibn Jarir alhamdulillah Alloh o'zini madiylagan bir madiya so'zidir. Shundaqla Alloh bandalariga sizlar Allohga hamd aytinglar deganda bandalarini o'ziga hamd aytishga buyurishidir deydi. Alhamdulillah Allohning chiroyli ismlari va oliy sifatlari bilan madiylash ashkurullohi, ya'ni Allohga shukr bo'lsin, Allohning bergan ne'matlari uchun uni madiylash bo'ladi degan ko'z qarashlarimi bor. Alhamdulillah, ya'ni Alloh taologa madihiya degan so'z bilan Allohga shukri degan so'zning farqi to'g'risida inchga mulohiza qilib ko'rsak, Allohga madihiya degan so'z ishiltish jihatda Alloh taologa shukr degan so'zdan ma'nisi kengroqdir. Chunki madihiylash bir narsaning xos sifatlariga va xos bo'lmagan sifatlariga qartilgan bo'lsa, shukr aytish, ya'ni rahmat aytish bir narsaning xos bo'lmagan sifatlariga qartildi. Masalan, uning botirligi va sexiyligini madiylayman deyiladi, lekin uning botirligiga rahmat aytaman deyilmaydi. Chunki botirlik bo'lsa xos sifatdir. Shunga uning sexiyligi va yaxshilik qilganligiga rahmat aytaman deyiladi. Abu Nasr Ismoil ibn Hammad Javhariy mundoq deydi: "Madhiya kamsitishning qarshisidir. Bir odam madhiyladim deganlik u odam madhiylanguchi deganlikdir. U rahmat aytmoq degan so'zni keng ma'nodadir. Chunki rahmat yaxshilik qilgan odamning yaxshiligi uchun bo'ladi." Salaf olimlarining madhiya to'g'risida qilgan so'zlari. Abu Muammar
Hafizning mundoq deganligini rivoyat qilindi. Umar radhiyallohu anhu Alidan uning yonida bir muncha odamlar bor edi. La ilaha illalloh. Alloh taolodan boshqa hech qanday ibodatga loyiq zot yo'q. Subhanalloh. Allohni hamma kamchilikdan paklab to'niymiz va Allohu akbar. Alloh eng buyuk degan so'zning ma'nolarini bildik. Lekin alhamdulillahning ma'nosini nima deb so'radi. Ali radhiyallohu anhu bu Alloh o'zi uchun yaxshi ko'rgan va rozi bo'lgan va uning boshqalar tarafidan deyilishi yaxshi ko'rilgan bir so'zdir deb javob berdi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq deydi. Alhamdulillah madihiya so'zidir. Agar banda alhamdulillah desa, Alloh banda meni madihlidi deydi. Alhamdulillah degan so'zning fazilatlari to'g'risida Imom Ahmad Asvad ibn Sari'ning payg'ambar alayhissalomga mundoq deganligini rivoyat qildi. Ey Allohning payg'ambari, men sendan Parvardigorimni maqtaydigan bir so'zni menga o'rgatib qo'yishingni so'rayman degan edim. Payg'ambar alayhissalom sening Parvardigoring haqiqatan alhamdulillah deyishingni yaxshi ko'rdi dedi. Imom Tirmiziy, Nasa'iy, Ibn Majahlar Jabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Eng katta zikr la ilaha illalloh degan so'zdir. Agar yaxshi duo alhamdulillah, ya'ni Allohga go'zal madihiyalar bo'lsin deyishdir. Ibn Majah Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh agar bandiga bir ne'mat bergan chaqda banda alhamdulillah desa, bu so'zni deyish orqali Allah Taalaga qayturgan shukrisi Allah Taaladan olgan ne'matidan eshib ketadi. Ibn Majah Ibn Umar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Bandalarning ichidan bir banda Parvardigorim, sening kattaliqingga va qudratingning cho'ngligiga loyiq madiya bo'lsin. Ya Rabbi, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali vajhika va azmi sultanik desa, ikki farishta bu madiya so'zini qandoq yozishni bilolmaydigan darajada ojiz kelib Allohning dargohiga o'rlab, ey Parvardigorimiz, biz bir banda qandoq yozishimizni bilmaydigan bir madiya so'zni qildi deydi. Alloh bandasining degan so'zini bilib tursimi, mening bandam nima dedi deb so'raydi. U ikki farishta, ey Parvardigorimiz, u banda, ey Parvardigorim, sening kattaliqingga, qudratingning cho'ngligiga loyiq madiya bo'lsin dedi deydi. Alloh u ikki farishtaga bandamning so'zini shu peti yozinglar, uning mukofotini o'zim beraman deydi. Alhamdulillah deki ya'ni alif lam harfining hamma madiyalarini o'z ichiga olganligi to'g'risida. Alhamdulillah deki alif lam tuvandagi hadisda zikr qilingan madiyalarning hamda turlarini o'z ichiga oladi. Bu hadis ey Alloh, hamma madiya sana bo'lsin. Bütün igdorchilik sana xosdir. Hamma yaxshilik sening qo'lingdadir va hamma ish sen tarafga qaytadi. Bir kishi alhamdulillah desa, hadisda tilga ilingan madiyalarning hammasini degandek bo'ladi. Rabb degan so'zning ma'nosi to'g'risida. Rabb degan so'z ega bo'lg'uchi degan ma'noni bildirdi. Bu so'z arab tilida xo'jayiniga va ishlarni bir taraf qilishda huquq yurgizuvchiga ishlatilgan Alloh taologa mushu ma'nolarning hammasi loyiq keladi. Rabb degan so'z Alloh taoladan boshqa birisiga ishlatilmaydi. Alloh taoladan boshqa birisiga ishlatmoqchi bo'lsak, Zabburda, ya'ni Qur'onning xo'jayini degandek boshqa bir aniqlovchi so'z bilan qo'shib ishlatildi. Rabb degan so'z Allohning buyuk ismlaridanmi degan ko'z qarashlarmi bor. Alamin degan so'zning ma'nosi to'g'risida. Alamin bo'lsa, olam degan so'zning ko'pligi. Allohdan boshqa butun mavjudotlarning turi olam bo'ladi. Olamlar degan osmonlardagi, zimindagi va dengiz okeandagi hamma mahluqotlar olamlar bo'ladi. Har bir asr va har bir zamondosh kishilarmi bir olam deb ataladi. Imom Farrar va Abu Ubayda mundoq deydi.
Olam degan inson, jin, farishtalar va shaytonlardek aql berilgan narsalardan iboratdir. Hayvonlar olam deb atalmaydi. Zayd ibn Aslama va Abu Mahis mundoq deydi: hamma jonliq narsa olam bo'ladi. Qatada olamlarning parvardigori degan oyatdagi olamlar to'g'risidagi dunyodagi narsalarning har bir turi bir olam deyiladi deydi. Zujaj olam degan Alloh dunyo va oxirat uchun yaratgan hamma narsadir deydi. Imom Qurtubiy bu so'zga qo'shildi, chunki bu ma'no butun olamni o'z ichiga olg'uchidir. Mushu mazmun to'g'risida Alloh taolo mundoq deydi: Fir'avn aytdi: olamlarning parvardigori degan nima? Musa aytdi: u osmonlarning, zaminning va ularning orasidagi butun maxluqotlarning parvardigoridir. Agar sizlar haqiqiy ishonadigan bo'lsanglar. Sura Shuara 23-24 oyatlar. Olam degan alomat degan so'zdan kelib chiqqan. Chunki har bir olam o'zining yaratquchisi va yasag'uvchisi borligini va uning bir ekanligini uqtiradigan bir alomatdir. Ar-Rahman Rahim to'g'risida. Bu ikki so'zning ma'nosi, kelib chiqish va orasidagi farqlarni yuqorida Bismillahir-Rahmanir-Rahim to'g'risida to'xtalganda so'zlab o'tgan edik. Imom Qurtubiy mundoq deydi: Alloh olamlarning parvardigori degan so'zdan keyin o'zini nihoyat shafqatli va mehribon degan so'z bilan sifatladi. Sababi Allohning tuvandagi oyatlardagidek qo'rqitgandan keyin rag'batlantirish uchundir. Alloh taolo mundoq deydi: ey Muhammad, mening mo'min bandalarimga xabar qilginki, men to'lim mag'firat qiluvchiman, nihoyat rahim qiluvchiman. Mening azobim qattiqdir. Sura Hijr 49-50 oyat. Alloh taolo mundoq deydi: Parvardigoring osiylik qilguvchilardan albatta tez hisob olg'uchidir. Itoat qilguvchilarni albatta mag'firat qilg'uchidir. Ularga nihoyat mehribondir. Sura An'am 165-oyatning bir qismi. Rabbil alamin degandiki Rabb degan so'z bandalarni qo'rqitishni o'z ichiga olgan so'zdir. Allohning Rahmanir Rahim degan so'zi bandalarni o'zining mehribon, shafqat egisi ekanligi bilan rag'batlantirish uchundir. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Mo'min banda Allohning qanchalik azobi borligini bilgan bo'lsa, ularning birimi uning jannatiga kirishni tama qila olmaydi. Kafir Allohning qanchalik rahmatining borligini bilgan bo'lsa, ularning birimi uning rahmatidan umid uzmaydi. Yuqorqi oyat va hadislarda Allohning azobiga munosabatlik so'z burun kelsa, orqadan uning rahmatiga munosabatlik so'zlar keldi. Burun Allohning rahmatiga munosabatlik so'zlar kelsa, orqadan uning azobiga munosabatlik so'zlarining kelganligini ko'rdik. Mana bu qo'rqish va qiziqtirishdir. Qiyomat kunining egisidir degan oyatda ega bo'lishni qiyomat kuniga xos qilinishning sababi to'g'risida. Qiyomat kuniga ega bo'lg'uchi deganlik boshqasiga ega bo'lmaydi deganlik emas. Chunki biz yuqorida Alloh taoloni hamma olamlarning parvardigori deb o'tdik. Alloh taolaning bu parvardigorlik sifati dunyo va oxiratga o'rtoqdir. Bu yerda egidorchilikning qiyomat kuniga xos bo'lib kelishi, qiyomat kunida Allohning ruxsatisiz hech qanday odam bir narsani davom qila olmaydiganligi va hech qanday so'z qilishga petinolmaydiganligi uchundir. Alloh taolo bu to'g'risida mundoq deydi: Jibril va farishtalar saf bo'lib turib ketadigan kunda, ya'ni qiyomatda ularning orasida mehribon Allohning izniga erishgan va to'g'ri so'zni qilganlardan boshqa hech birining so'z qilishiga bo'lmaydi. Sura Naba 38-oyat. Alloh taolo mundoq deydi: Marhamatlik Allohning ulug'ligi va haybatidan qo'rqib, barliq ovozlar besqidi. Pichirlashgandan boshqasini anglamaysan. Sura Taha 108-oyatning bir qismi. Alloh taolo mundoq deydi: Qiyomat kun bo'lganda har qanday odam faqat Allohdan ijozat bo'lganda so'zlaydi. Ularning ba'zilari badbaxt bo'ladi, ba'zilari saodatmand bo'ladi. Sura Hud 105-oyat. Zahhak
ibn Abbosning mundoq deganligini rivoyat qildi. Qiyomat kunining egisi degan oyatning ma'nosi bir odam dunyoda hukm qilishga ega bo'la olasimi? Qiyomat kuni Allohning oldida hukm qilishga ega bo'la olmaydi deganlikdir. Yevmiddin degan oyatning ma'nosi to'g'risida. Yevmiddin degan kishilardan hisob oladigan kundir. U qiyomat kunidir. Ya'ni kishilar dunyoda qilgan amallari yaxshi bo'lsa yaxshi mukofot bilan, yomon bo'lsa Alloh kechirib o'tgan kishidan boshqasi jazolanadigan kundir. Sahobalar, tabiinlar va salaf olimlari bu oyatning ma'nosi to'g'risida shundoq dedi. Alloh haqiqiy podshoh va podshohlarning podshohidir. Allah haqiqiy podshohdir. Alloh taolo bu to'g'risida mundoq deydi. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U mutlaq podshohdir. Ya'ni butun maxluqotning malikidir, pokdir. Ya'ni hamma nuqsondan pokdir. Mu'minlarga salomatlik bag'ishlag'uchidir. Sura Hashr 23-oyatning bir qismi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Bir kim o'ziga podshohlarning podshohi deb ism qo'llangan bo'lsa, u ism Allohning oldida eng xor ismdir. Allohdan boshqa haqiqiy podshoh yo'qdir. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh zaminni yig'idi. Alloh osmonni o'ng qo'l bilan qatlaydi. Ondan men haqiqiy podshoh, qani zaminning podshohlari, qani zolimlar, qani hakavur cho'ngchilar deb nido qildi. Alloh taolo qiyomat kuni mundoq deydi. Bugun podshohlik kimga xos? G'olib bir Allohga xosdir. Sura Naba 38-oyat. Sura G'ofir 16-oyatning bir qismi. Dunyoda Alloh taolodan boshqasini podshoh deb ataganlik uning ko'chma ma'nosini qo'llanganlikdir. Alloh taolo mundoq deydi. Payg'ambari ularga Alloh haqiqatan sizlarga Talutni podshoh qilib avatdi dedi. Sura Baqara 247-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolo mundoq deydi. Allah o'z vaqtida ishchanglardan nurg'un payg'ambarlarni borliqqa keltirdi. Sizlardan podshohlar qildi. Sura Maida 20-oyatning bir qismi. Yevmiddinning ma'nosi to'g'risida. Yevmiddin degan jazo va hisob kuni degan bo'ladi. Hadis Alloh taolo mundoq deydi. Shu kunda Alloh ularga to'liq tegishli jazosini berdi. Sura Nur 25-oyatning bir qismi. Hadisda mundoq deyilgan: yaxshi kishi o'zidan hisob ilinadigan oxirat uchun ishlagan kishidir. Umar radhiyallohu anhu bu vaqtda mundoq deydi: sizlardan hisob ilinishdan burun o'zinglar hisob ilinglar. Sizlar o'lchinishdan burun o'zinglar o'lchanglar. Sizlarning har qanday bir ishinglar maxfiy bo'lib qolmaydigan zotga dahshatli bir uchrashish uchun tayyorlik qilinglar. Alloh taolo mundoq deydi: bu kunda sizlar Allohga hisob berish uchun to'g'rilansizlar. Sizlar hech qanday bir sirni yoshirib qala olmaysizlar. Sura Haqqa 18-oyat. Rabbimiz sana ibodat qilamiz va sendan yordam so'raymiz degan oyatning lug'at ma'nosi va istiloh ma'nosi to'g'risida. Arab tilida ibodat degan so'z bo'ysunish degan ma'noni bildirdi. Shariatda Allohni haqiqiy yaxshi ko'rish, uningga bo'ysunish va uningdan haqiqiy qo'rqishni ibodat deb ataydi. Rabbimiz sana ibodat qilamiz, sendan yordam so'raymiz deganlik Alloh taologa to'liq bo'ysunishdir. Islom dinining butun ahkomi mushu ikki so'zga mujassamlangan. Bu to'g'rida salaf olimlarining ba'zisi Fatiha surasi Qur'onning siridir. Fatihaning siri Rabbimiz sana ibodat qilamiz, sendan yordam so'raymiz degan oyatidir. Birinchi Rabbimiz sana ibodat qilamiz degan shirik ishlardan saqlanib, Alloh taolaning bir ekanligini e'tirof qilishdir. Ikkinchidan, sendan yordam so'raymiz degan o'zining ojizligini e'tirof qilib, o'zini Alloh taolaga topshirishdir deydi. Tuvandagi oyatlarmo shu ma'noni tasdiqlaydi. Alloh taolo mundoq deydi:
Allohga ibodat qilgin va Allohga tavakkul qilgin. Ya'ni hamma ishingni Allohga topshirgin. Parvardigoring qilayotgan ishlaringlardan g'ofil emasdir. Sura Hud 123-oyatning bir qismi. Yana Alloh taolo mundaq deydi: Aytqinki, u nihoyat mehribon Allohdir. Uningga iymon etdik va uningga tavakkul qildik. Sura Mulk 29-oyatning bir qismi. Alloh taolo yana mundaq deydi: O mashriqning va mag'ribning parvardigoridir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. Uni homiy qilib olgan, ya'ni hamma ishingni uningga topshirgan. Sura Muzammil 9-oyat. Sura Fatihaning 5-dan tartib toki Rabbimiz sana ibodat qilamiz va sendan yordam so'raymiz degan oyatga qadar 3-shaxsga xitob qilgan shaklda davomlashib Allohga madiya aytish orqali go'yoki u Alloh taolaning oldida Rabbimiz sana ibodat qilamiz, sendan yordam so'raymiz deb ikkinchi shaxs sifatida jumlaning qaratmaligini o'zgartirdi. Sura Fatiha Alloh taologa bo'lgan madiyadir. Shunga uni namozda o'qishning vojib ekanligi to'g'risida. Allah Sura Fatihaning 5-da o'zini o'zi chiroyli sifatlari bilan maqtaganligini bildirib, bandalarini shu sifat bilan o'zini maqtashga tavsiya qildi. Shunga bu surani o'qiy oladigan turib, namozda bu surani o'qimagan odamning namozi durust bo'lmaydi. Bu vaqtdagi ko'z qarashlar yuqorida namozda Sura Fatihani o'qish to'g'risida degan temada so'zlangan. Ubada ibn Samit radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qur'onni boshlanishi bo'lgan Fatihani o'qimagan odamning namozi namoz emas. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning hadis quddisida mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh men namoz bilan mening bandamning o'ttirisida ikkiga bo'ldim. Bandam tilaganiga erishdi. Agar bandam alhamdulillahi robbil alamin desa, Allah bende bana hamd etti deydi. Agar banda ar-Rahmanir Rahim desa, Allah bende bana sana etti deydi. Agar banda Maliki yawmiddin desa, Allah bende meni ulug'ladi va o'zini menga topshirdi deydi. Agar banda iyyaka na'budu va iyyaka nasta'in desa, Allah bu men bilan mening bandamning oraliqidagi ilohiy munosabatning turg'izilganligidir. Bandam tilaganiga erishidi deydi. Agar banda ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim valaddallin desa, Allah bu bandam uchun bo'lib, bandam tilaganiga erishidi deydi. Imom Muslim va Nasaining yana bir rivoyatida mundaq rivoyat qilingan. Bu namozning yerimi menga, yerimi bandamga bo'lib, bandam tilaganiga erishidi. Allah'ның uluhiyet sifatini bir deb tonish to'g'risida. Zakhak ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Rabbimiz sana ibodat qilamiz degan oyat bo'lsa, ey Parvardigorim, biz seni bir deb toniymiz, sendan qo'rqamiz, sening rahmatingni umid qilamiz deganlik bo'ladi. Allohning rububiyat sifatini bir deb tonish to'g'risida. Sendan yordam so'raymiz degan oyat, ey Alloh, bizni sana bo'ysunishga muvaffaq qilishingni va bizning barliq ishlarimizga yordam berishingni tilaymiz deganlikdir. Qatada Alloh taolaning Rabbimiz sana ibodat qilamiz degan oyatida ibodatni faqat Allohga xos qilishga va ishlarda Allohdan yordam so'rashga buyurdi dedi. Alloh Rabbimiz sana ibodat qilamiz degan oyatini sendan yordam so'raymiz degan oyatidan burun keltirdi. Chunki asli maqsad Alloh taolaga ibodat qilishdir. Allah Taaladan yordam so'rash ibodat qilishga vosita bo'lganligi uchundir. Shunga asli bo'lgan ibodat vosita bo'lgan yordamdan ilgari keltirildi. Allohning payg'ambari Muhammad alayhissalomni eng sharafli o'rinlarda bandam deb ataganligi to'g'risida. Allah payg'ambari Muhammad alayhissalomni eng sharafli o'rinlarda bandam deb atab mundaq deydi. Jimi hamdu sana Allohga xosdir. Allah bandisi, ya'ni payg'ambari Muhammadga to'g'ri hech qanday qing'irlik, ya'ni ixtilof, ziddiyat bo'lmagan Qur'onni nozil qildi.
Sura Kaf 1-oyatning bir qismi. Allah Taala yana mundaq deydi. Allohning bandisi, ya'ni Muhammad alayhissalom Allohga ibodat qilishga turganda, Qur'on tinglash uchun jinlar o'lishib, uni besivlashga tas qoladi. Sura Jin 19-oyat. Allah Taala yana mundaq deydi. Allah barcha nuqsondan pokdir. U Muhammad alayhissalomga qudratimizning dalillarini ko'rsatish uchun bandisini, ya'ni Muhammad alayhissalomni bir kechada Masjid-i Haromdan atrofini barakatli qilgan Masjid-i Aqsoga ilib keldi. Sura Isro 1-oyatning bir qismi. Allah Muhammad alayhissalomga Qur'onni tushirgan, Allah Taologa ibodat qilayotgan va Allah Isro bir kechada payg'ambar alayhissalomni Makkadagi Baytul Haramdan Falastindagi Baytul Muqaddasga safar qildirganligi Isro deb ataladi. 3 o'rinda Muhammad alayhissalomni bandam deb atagan. Odam siqilish his qilganda ibodat qilishga tavsiya qilganlik to'g'risida. Allah payg'ambar alayhissalomni uningga qarshi turgan kofirlarning bo'xtonlaridan dili siqilib ketganda Allah Taologa ibodat qilishga buyurib mundaq deydi. Biz ularning so'zlaridan yurkingning siqilayotganligini obdan bilamiz. Parvardigoringga hamd va tasbih aytqin, hamda sajda qilguvchilardan bo'lg'in. Sen o'zingga o'lim kelganga, ya'ni ajling yetganga qadar Parvardigoringga ibodat qilgin. Sura Hijr 97-oyatdan 99-oyatgacha. Bizni to'g'ri yo'lga boshlagan degan oyatni Alloh taolani madhiyalab va sifatlab bo'lgandan keyin keltirishning hikmati to'g'risida. Hamma hojatlar so'riladigan Allohning sura Fatihaning beshida madhiyalangandan keyin Alloh namozni 2 bo'lakka bo'ldim. Uning bir bo'lagi menga, yana bir bo'lagi bandamga tiligin beriladi degandek hojatlarimizni mushu o'rinda so'rashimiz tamoman uyg'undir. Oldi bilan o'zining tilaklarini tilaydigan zotni madhiyalab, ondan o'zining va mo'min qarindoshlarining tilaklarini Allohning bizni to'g'ri yo'lga boshlagan degan oyati bilan tilash tilaguvchining eng muvofiq usulidir. Chunki shunday qilish Allohning hojatlarimizni anglab, tilaklarimizni ijobat qilishiga eng yaqindir. Shunga hojatlarimizni tilaganda mushu yo'lni tutishimiz mehribon Alloh bizga ko'rsatdi. Allah Taoladan tilak tilash bir necha xil ravishda bo'ladi. Musa alayhissalom Allohning Musa ularning qo'ylarini sug'urib berdi. Ondan orqasiga burilib, bir daraxtning soyasiga berib o'ltirib, Parvardigorim, menga rizqdan nimani bersang, men haqiqatan uningga muhtoj dedi. Sura Qasas 24-oyat. Degan oyatida tilagandek tilaguvchining ahvoli va uningga ehtiyojlar o'ttirg'a bevosita qo'yiladi. Ba'zi tilaguvchining ahvoli va uning ehtiyojini uqtirish bilan birga Yunus alayhissalom Allohning Parvardigorim, sendan bilak hech ma'bud barhaq yo'qdir. Sen jimi kamchilikdan pokdirsan, men haqiqatan o'z nafsimga zulm qiluvchilardan bo'ldim deb nido qildi. Sura Anbiya 87-oyatning bir qismi. Degan oyatda tilga ilingan bir narsa tilinadigan zotni yaxshi sifatlar bilan sifatlab bo'lgandan keyin tilaguvchi o'zining ahvolini bayon qilibla qo'ydi. Ba'zi tilaginni ijobat qiladigan kishini maqtash bilan ifodalandi. Hidoyat, to'g'ri yo'l degan so'zning ma'nosi to'g'risida. Hidoyat degan to'g'ri yo'l boshlash deganlik bo'ladi. Imom Abu Ja'far ibn Jarir to'g'ri yo'lning ma'nosi to'g'risida mundaq deydi. Bütün olimlar bu so'zning ma'nosi bo'lsa, agar to'qiya yo'q tub-tuz yo'l degan ko'z qarashda birlikka keldi va arablarning hammasi to'g'ri yo'lni mushu ma'noda ishlatib keldi. Jarir ibn Atiya Xatafi o'zining tuvandagi she'rida mushu ma'noda ishlatib keldi. Boshqa yo'llar gel bo'lsa-mu agri to'qay, mo'minning boshliqi tuz mangar qaymay. Buningdan boshqa to'g'ri yo'lning tuz yo'l ma'nosida keldiganligiga oid dalillarmi nihoyat ko'p. Aslida to'g'ri yo'l tuz ma'noda ishlatiladi. Lekin arablar tuz yoki agri degan sifatlar bilan sifatlanadigan har qanday so'z va ish harakat uchun ishlatib keldi. Bu yerda to'g'ri yo'l degan so'zni islom dini ko'zda tutiladi. Bu to'g'risida Imom Ahmad ibn Sam'andan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo to'g'ri yo'l uchun mundaq misol keltirdi. Bir yo'lning ikki chetida ikki tom bor. Her ikki tomda ochilib turgan eshiklar bor. Eshiklarda qo'yib o'tilgan pardalar bor. Yo'lga kiradigan eshik oldida: "Ey kishilar, hammanglar yo'lga kiringlar, yo'lda tuz menginglar.
ezib qiyib ketmanglar deb eskartib turadigan bir jakarchi bor. İnsan yo'lning atrofidagi eshiklardan birarni ochqini tamshalganda yo'lning usti tarafidan uvol sanga uni ochma. Agar echib qolsang uningga kirib ketasan deb eskartib turadigan bir jakarchi bor. Bu yerdagi yo'l islom dinini, ikkidan bo'lsa Allohning qonunlarini, echilgan eshik bo'lsa Allohning cheklagan ishlarini. Yo'lning beshidagi jakarchi bo'lsa Allohning kitobi Qur'onni, yo'lning ustidagi jakarchi bo'lsa har bir musulmonning dilidagi Allohning nasihat qilg'uchisi ekanligini ko'rsatadi. Mü'minning to'g'ri yo'lda turib, to'g'ri yo'lni tilishi to'g'risida. Alloh taologa ishongan odam har vaqt namozda bo'lamdi yoki namozning sirtida bo'lamdi. Gerçi uni to'g'ri yo'lda tursimi, yanada Alloh taolodan o'zini to'g'ri yo'lga boshlashni so'rash ortiqcha bo'lib qolganlikmi? Yo'q, undaq emas. Har vaqt Alloh taolodan to'g'ri yo'lga boshlashni so'raganlik hargizmi ortiqcha emas. Alloh taologa ishongan odam Alloh taolodan o'zini to'g'ri yo'lga boshlashni kech kunduz tilab turmagan bo'lsa, Alloh uni shu to'g'ri yo'lga boshlamagan bo'ladi. Banda Alloh taoloning uni to'g'ri yo'lda ching turg'izishiga da davomli shu to'g'ri yo'lni ko'rsatib berishiga doim muhtojdir. Chunki banda Alloh xohlagandan boshqa hech qanday foyda ziyonni keltira olmaydi. Shun Alloh bandini har vaqt o'zidan yordam tilashga buyuradi. Alloh o'zidan bir narsa tilashga muvaffaq qilgan kishi baxtli kishidir. Chunki Alloh o'zidan bir narsa tilaguvchining tilagini ijobat qilishga kepildir. Bo'libmi uningga kech kunduz muhtoj kishining duosini ijobat qilishga eng yaxshi kepildir. Alloh taolo mundoq deydi: "Ey mu'minlar, Allohga, Allohning payg'ambariga va Alloh uningga nozil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga va ilgirki Alloh nozil qilgan kitoblarga, ya'ni Qur'ondan ilgirki nozil qilingan samoviy kitoblarga iymon keltiringlar." Sura Nisa 136-oyatning bir qismi. Alloh taolo bu oyatda mu'minlarning qayta iymon keltirishga buyurdi. Bu hargizmi ortiqcha emas. Chunki buningdan mu'min bandaning shu iymonda ching turish va iymonni kuchlantiradigan yaxshi ishlarni qilishni davomlashtirishni ko'zda tutiladi. Alloh o'ziga ishongan mu'minlarni tövandagi duoni o'qishga buyurdi. Parvardigorimiz bizni hidoyat qilgandan keyin dillarimizni to'g'ri yo'ldan burib etmagin. Bizga dargohingdan rahmat bag'ishlagin. Shubhisizki sen bandalaringga atolarni bekma bag'ishlag'chisan. Sura Al-Imron 8-oyat. Shuningdek Alloh taolaning bizni to'g'ri yo'lga boshlagan degan so'zining ma'nosini biz to'g'ri yo'lda mustahkam qilsang, xato yo'llardan saqlasang deganlikdir. Siratal ladzina an'amta alayhim g'ayril mag'dubi alayhim valaddallin degan oyat to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: Kimlarki Allohga va payg'ambarga itoat qiladigan, ular oxiratda Allohning ne'matiga erishgan. Payg'ambarlar, siddiqlar, ya'ni yuqori darajali payg'ambarlar va shahidlar va yaxshilar bilan birga bo'ladi. Ular nima degan yaxshi hamroh. Bu fazil Alloh tarafidandir. Alloh fazil ihsonga tegishli bo'lganlarni bilishda yetarlikdir. Sura Nisa 69-70-oyatgacha. Siratal ladzina an'amta alayhim g'ayril mag'dubi alayhim valaddallin degan oyat to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: Kimlarki Allohga va payg'ambarga itoat qildigan, u oxiratda Allohning ne'matiga erishgan. Payg'ambarlar, siddiqlar, ya'ni yuqori darajali payg'ambarlar va shahidlar va yaxshilar bilan birga bo'ladi. Ular nima degan yaxshi hamrohlar. Bu fazil Alloh tarafidandir. Alloh fazil ihsonga tegishli bo'lganlarni bilishda yetarlikdir. Sura Nisa 69-oyat, 70-oyat. Ya'ni sen in'om qilgan kishilar to'g'ri yo'lda Alloh taologa ibodat qilishda ching turadigan, Alloh va uning payg'ambariga bo'ysunadigan, Alloh taoloning buyruqlari bo'yicha ish qiladigan va to'sqan ishlaridan yonadigan kishilardir. To'g'ri yo'l Allohning g'azabiga uchrab ketganlarning yo'li emas. Allohning g'azabiga uchraganlar bo'lsa, to'g'ri aqidadan yenib, haqiqatni bilib turib, undan chetnab ketgan kishilardir. To'g'ri yo'l ezib ketganlarning yo'li emas, ezib ketganlarning yo'li bo'lsa, ozg'unliq qaynamlarida ezib,
haqiqatni topolmagan kishilardir. Alloh taolaning veleddallin degan so'zi la harfi bilan kuchlantirildi. Bundoq kuchlantirishdagi sabab Yahudiylar Allohning g'azabiga uchrab ketganlar va xristianlar Allohning to'g'ri yo'ldan ezib ketganlarning yo'lidan iborat ikki xato yo'lni kishilarga bildirish va undan ogohlantirish uchundir. Allohning barligi va birligiga ishongan kishilarning mangan yo'li haqiqatni bilish va uningga amal qilish bilan bo'ladi. Yahudiylar haqiqatga amal qilmadi. Xristianlar haqiqatni yo'qotib qo'ydi. Shu Allohning g'azabi Yahudiylarga to'g'ri yo'ldan ezib ketish xristianlarga tegishli bo'ldi. Chunki haqiqatni tunib uningga amal qilmagan odam g'azabga uchraydi. Undaq kishi haqiqatni tunimagan va amal qilmagan kishiga o'xshamaydi. Xristianlar haqiqatga yetishni izlagan bo'lsa-mu, lekin ular haqiqatni o'zining yo'li bilan izlaganligi uchun haqiqatni topolmay to'g'ri yo'ldan ezib ketdi. Yahudiylar va xristianlar har ikkisi ezib ketguchi va Allohning g'azabiga uchrag'uchilardir. Lekin Yahudiylarning xos sifati Allohning g'azabiga uchrashdir. Alloh taolo Yahudiylar to'g'risida mundoq deydi. U shundoq kishilarning jazosiki, Alloh ularni rahmatidan yiroq qildi va ularga g'azab qildi. Sura Maida 60-oyatning bir qismi. Xristianlarning xos sifati to'g'ri yo'ldan ezib ketishdir. Alloh taolo xristianlar to'g'risida mundoq dedi. Ilgari o'zlari azg'an va nurg'un kishilarni ozdirgan va to'g'ri yo'lda adashgan qavmning nafs xohishlariga ergashmanglar. Sura Maida 77-oyatning bir qismi. Yahudiylarning Allohning g'azabiga uchrab ketgan va xristianlarning to'g'ri yo'ldan ezib ketganligi to'g'risida nurg'unlagan hadislar bor. Tövəndə bunun ba'zilarini bayon qilib o'tamiz. Imom Ahmad Adi ibn Hatim radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom otliq qo'shinlari kelib, hamma acham va shu yerdagi kishilarni tutib ketdi. Ularni payg'ambar alayhissalomning oldiga elib berib, qator turg'izgan chaqda hamma acham ib Allohning payg'ambari mening hamrohim yiroqlab ketdi. Men balamdan ayrilib qoldim. Men yashinib qolgan qari ayolman. Mening qo'limdan yetish kelmaydi. Menga yaxshilik qilgan bo'lsang, Alloh senga yaxshilik qilg'ay debdi. Payg'ambar alayhissalom sening hamrohing kim deb so'rabdi. U Adi ibn Hatim debdi. Payg'ambar alayhissalom Alloh va uning payg'ambaridan qochgan hiyliq kishi shumi deb uningga yaxshilik qildi. Ya'ni qo'yib bermoqchi bo'ldi. Shu chaqda payg'ambar alayhissalomning qishida bir odam bor ekan. Ammo acham uni Ali deb gumon qildi ekan. U kishi ammo achamga payg'ambar alayhissalomdan mindigan bir uloq so'rang debdi. Ammo acham uloq so'rabdi ekan, payg'ambar alayhissalom bir uloq buyurib beribdi. Shuning bilan ammo acham mening qishimga kelib, sen menga dadam qilib boqmagan bir ishni qilding. Uning qishiga paloni borgan edi, uningdan yaxshilikqa erishdi dedi. Ondan men payg'ambar alayhissalomning yiniga keldim. Payg'ambar alayhissalomning yinida bir ayol va kichik bolalar bor edi. Ularning payg'ambar alayhissalom bilan tuqqanchilik bor edi. Men payg'ambar alayhissalomning podshoh Kisra va Qaysarga o'xshamaydiganligini his qildim. Payg'ambar alayhissalom ey Adi la ilaha illalloh, ya'ni Allohdan boshqa iloh yo'q deyishingdan seni nima to'sdi? Alloh taoladan boshqa iloh bormi? Allohu akbar, ya'ni Alloh hammadan buyuk deyishingdan seni nima to'sdi? Allohdan buyuk narsami bormi deb so'radi. Adi ibn Hatim men islom diniga kirdim va payg'ambar alayhissalomning chiroyidan uning xursand bo'lganligini ko'rib dedi. Payg'ambar alayhissalom Allohning g'azabiga uchrab ketganlar Yahudiylardir, to'g'ri yo'ldan ezib ketganlar xristianlardir dedi. Zayd ibn Amr ibn Nafildan mundoq rivoyat qilindi. U va uning bir turkum hamrohlari haq dinni izlab Sham diyoriga borgan chaqda uningga Yahudiylar sen Allohning g'azabiga uchramoqcha Yahudi diniga kira olmaysan dedi. U men Allohning g'azabidan bir qochaman dedi. Uningga xristianlar sen Allohning yomon ko'rishiga uchramoqcha xristian diniga kira olmaysan dedi. U men u dinga kirmayman deb ularning talabini rad qilib, uning o'zining butqa cho'qinish va mushriklarning e'tiqodlaridan yiroqlashdi. Ammo uning hamrohlari xristian diniga kirdi. Chunki ular shu vaqtda xristian dini Yahudi diniga qaraganda haqiqatga yaqin ko'rgan edi. Xristian bo'lganlarning ichida Varaqa ibn Nawfalmi bor edi. Natijada Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lgandan keyin Alloh uni hidoyat qildi.
u Allohning tushirgan vahiysiga iymon keltirdi. Sura Fatiha o'z ichiga olgan mazmunlar to'g'risida 7 oyatdan tarkib topgan bu ulug' sura Allohning katta sifatlarini o'z ichiga olgan bo'lib, Allohning go'zal ismlarini atash bilan Allohni madhihlash, ulug'lash va qiyomat kuni eslatish bilan birga Alloh bandalarining hojatlarini faqat o'zidan tilashga, Alloh taologa yilinishga, o'zining aqliy va jismoniy kuch-quvvatiga ko'ranglab ketmay, ojizlikni Alloh taologa yilinishga, ojizligini Allohning oldida e'tirof qilishga, ibodatni uningga xos qilishga, uning ulug'iyat sifatini bir deb tunishga, uning sherik yoki o'xshashi bo'lib qilishidan uni pokdeb bilib, qiyomat kunida payg'ambarlar va payg'ambarlarning ergashuvchilari, shahidlar, taqvodor kishilar bilan jannatlarda birga bo'lishga yetkazadigan to'g'ri dinga boshlab qo'yishni o'tinib so'rash qatorliq nurg'un mazmunlarni o'z ichiga oladi. Shundaqla qiyomat kuni yaxshi ish qilgan odamlar bilan birga bo'lish uchun yaxshi ishlarni qilishga rag'batlantirishni, Yahudiy va xristianlardan iborat ozg'unlik yo'lida mangan kishilar bilan qiyomat kuni birga bo'lib qolmaslik uchun yomon yo'llardan ogohlantirishni o'z ichiga oladi. Sura Fatiha o'qilib bo'lganda amin deyish to'g'risida. Sura Fatihani o'zi o'qimay boshqalarning o'qiganini anglagan kishining Fatihaning oxirida amin deyishi mustahabdir. Amin deganning ma'nosi tilak, maqsadlarimizni ijobat qilgan deganlikdir. Fatihaning oxirida amin deyishning mustahab ekanligining dalili Imom Ahmad, Abu Davud va Tirmiziy qatorliqlarning Voil ibn Hajardan rivoyat qilgan hadisidir. U mundoq deydi: Men payg'ambar alayhissalomning g'ayril mag'dubi alayhim valaddallin o'qib bo'lib, so'zib amin deganligini angladim. Yana bir hadisda amin degan ovozini yuqori ko'tarib deyildi deyilgan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalom g'ayril mag'dubi alayhim valaddallin o'qisa, birinchi safda payg'ambar alayhissalomning yindagi kishi anglag'idek qilib aminni unlik deydi. Amin degan ovoz bilan masjid titrab ketadi deganlarmi bor. Hanafi va Maliki mazhabidagilar aminni ichida deydi. Bularning dalili Abdullah ibn Mas'udning imom ichida deydigan 4 narsa bor. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahirrohmanirrohim. Amin va Robbana lakal hamd qatorliq so'zlardir. Shunga bu to'g'riliq musulmonlar ichida ziddiyatlashishning yoki o'zaro kamsitishning hojati yo'q. Bilal radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, aminni mendan burun davolmagan" deganligini rivoyat qilingan. Abu Nasr al-Qurayshi, Hasan va Ja'far Sodiq qatorliqlarning amin degan so'zi ichidagi mimni 2 qatim o'qiganligini dalil keltirdi. Namozning sirtidagi odamlarga aminni deyish mustahabdir. Namoz o'qigan kishiga u kishi mayli yolg'iz namoz o'qigan bo'lsin yoki imom bo'lsin va yoki imomga iqtido qilib namoz o'qigan bo'lsin, amin deyishni sunnatdir. Buning dalili Abu Hurayra radhiyallohu anhuning payg'ambar alayhissalom rivoyat qilgan tuvandagi hadisidir. Imom amin desa, sizlarmi amin danglar. Bir kishi amin deganligi farishtalarning amin deganiga udul kelib qolsa, u kishining ilgariki qilgan gunohlari kechiriladi. Imom Muslim payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Biringlar namoz amin desa, farishtalar osmonda amin desa, ikkisining birining amin deganligi, ya'ni birining amin deganligiga udul kelsa, amin deganning bilan u kishining ilgariki qilgan gunohlari kechiriladi. U amin deganligi farishtaning amin deganligiga udul kelsa, amin degan vaqt udul yoki ijobat qilinishda va yoki ixlos bilan deyishda udul kelsa deganlikdir. Imom Muslim kitobida Abu Musoning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Imom valaddallin desa, sizlar amin danglar. Alloh sizlarning tilaklaringlarni ijobat qiladi. Imom Tirmiziy amin deganning ma'nosi bizning umidimizni yerda qo'ymasang deganlik bo'ladi deydi.
Shundoqla ko'p sondagi olimlar uning ma'nosini ey Alloh bizning tilakli maqsadlarimizni ijobat qilgin deganlik bo'ladi deydi. Alloh taoloning marhamati bilan sura Fotihaning tafsiri tugadi. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Allah ularning dillarini va quloqlarini pechatlayotgan. Iymonning nuri kirmaydi. Ularning ko'zlari pardalangan, haqiqatni ko'rmaydi. Ular oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura Baqara 7-oyat. Qatada bu oyat haqida mundoq dedi. Shayton ulardan kuchli kelib ketdi. Ular shaytonga bo'ysundi. Shuning bilan Alloh ularning dillarini, quloqlarini va ko'zlarini pechatlayotdi. Shunga ular to'g'ri yo'lni ko'rmaydi, haqiqatni anglamaydi va tushunmaydi. Ibn Jurayj Mujahidning Alloh ularning dillarini pechatlayotdi degan oyati to'g'risida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kishilarning qilgan gunohlari va ularning dillarini har tarafdan qurshab kelib, dilga o'rnashidi. Gunohlarning dilga o'rnashi shu dilning pechatlanib ketganliginindir. Ibn Jurayj pechatlash dil bilan quloq qil bo'ladi dedi. Amash mundoq deydi. Mujahid bizga insonning dilini alqonga o'xshatib tushundirib, dil degan qo'lning alqoniga o'xshash, agar banda bir gunoh qilsa, dil mushundoq yumilib ketadi deb o'zining sinchiloq barmoqini yumib ko'rsatdi. Agar yana bir gunoh qilsa, uning dili Bismillahirrohmanirrohim. Alif Lam Mim. Nahayat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Mim. Suraning beshida kelgan Alif Lam Mim deb uzilib o'qilgan ilibba harflar to'g'risida. Qur'onning ichidagi suralarning beshida kelgan Alif Lam Mim degan uzilib o'qilgan ilibba harflarining ma'nolarini Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Olimlarning bu harflar to'g'risida har xil ko'z qarashlari bor. Ularning ba'zilari bu harflarni suralarning ismlari deydi. Ba'zilar bo'lsa Alloh bu harflar bilan suralarni boshlagan. Demak, bu harflar suralarning boshlanmasi deydi. Suralarning beshida kelgan hamma harflarning soni 14 dir. Bu harflar arab tili harflarining bir qismini egallaydi. Ular arab tilining ichidagi har turli yuqur-to'van, urg'uliq, urg'usiz, jarangsiz ovozlar bilan o'qiladigan barliq til tovushlarini o'z ichiga olgan. Ba'zi olimlar Alloh taolaning bu harflarni hikmat bilan tushirganligini bayon qilishdi. Olimlar bu haqda muayyan bir fikrga kelolmadi. Buningda kimning dalili to'g'ri bo'lsa, shuning ergashish kerak. Agar dalili bo'lmasa, o'z oldiga ma'ni aytish to'g'ri emas. Bu harflarning Qur'onning mo'jizalik kitob ekanligini bildiradiganligi to'g'risida. Bu harflar Qur'onning mo'jiza kitob ekanligini uqtirdi. Ularning Qur'onning mo'jiza ekanligini bildirishi Qur'onning mushu harflardan tutib chiqqanligi uchundir. Qur'on Allohning so'zi ekanligiga ishonmagan arablarning ichidan chiqqan kofirlarga, ey kofirlar, sizlar bu harflarni bilasizlar. Agar Qur'onni Alloh tushirmay, Muhammad o'zi to'qib chiqqan demoqchi bo'lsanglar, sizlar u harflarni bilasizlar. Shunga sizlar Qur'onning ichidagi eng qisqa biror sura bo'lsa-mu keltirib boqmamsizlar deb kofir qavmga jang e'lon qilganlikdir. Bu harflar mushu ma'nini bildirdi. Deyish Qur'onning oyatlarini tafsir qiladigan ko'plagan atoqli olimlarning o'rtaq ko'z qarashidir. Zalikal kitabu la rayba fihi hudal lil muttaqin. Bu kitob, ya'ni Qur'onda hech shak yo'q. U taqvodorlarga yetakchidir. Sura Sajda 1-2 oyatlar. Qur'onda hech qanday shakning yo'qligi to'g'risida. Suddi bu kitobda, ya'ni Qur'onda hech shak yo'q degan oyatning ma'nosi haqida Abu Malik, Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu va bir turkum sahobalarning Qur'onning Alloh taolo tarafidan tushganligida hech qanday shak yo'q deganligini rivoyat qiladi. Abu Darda, Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid, Said ibn Jubayr, Abu Malik Nafi'a, Ata,
Abu Aliye, Rabi' ibn Anas, Muqatil ibn Hayyan, Suddi, Qatada ve İsmail ibn Abu Khalid qatorliqlarmi yuqoridagi rivoyatga o'xshash bayon qilgan. İbn Abu Hatim bu kitobda ya'ni Qur'onda hech shak yo'q degan oyatning ma'nosi haqida Qur'onning Alloh tarafidan tushganligida hech qanday shak yo'q degan qarashda ixtilof borligini bilmayman degan. Oyatning ma'nosi bu kitob Qur'on Karimdir. Uning Alloh tarafidan tushganligida hech qanday shak yo'qdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Alif Lam Mim. Bu kitob ya'ni Qur'onning olamlarning parvardigori Alloh tarafidan nozil qilganligida hech shak yo'qdir. Sura Secde 1-2 ayet. Bazı alimlar bu kitobda ya'ni Qur'onda hech shak yo'q degan oyatning ma'nosini Qur'onning Alloh taolo tarafidan tushganligiga shak qilmanglar deb shak qilishdan to'sqanlikdir dedi. Qur'on ilmi bilan shug'ullanganlarning ichidan Alloh taoloning zalikal kitabu la rayba fi degan so'zida to'xtab fihi hudan degan so'zidan boshlab o'qiymiz deydiganlar bor. Lekin la rayba deb to'xtashdan uningga fihini qo'shib la rayba fihi deb to'xtash yaxshiroqdir. Bu chaqda Alloh taoloning hudan ya'ni hidoyat degan so'zi arab grammatikasi jihatdan Qur'on degan so'zning sifati bo'lib, ma'ni jihatdan Qur'onning birdan bir alohida sifati kishilarni ozg'unlik yo'lidan to'g'ri yo'lga boshlashdir degan ma'nini ifodalab beradi. Bismillahirrohmanirrohim. Alif Lam Mim. Nihayat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Mim. Suraning beshida kelgan Alif Lam Mim deb uzilib o'qilgan ilifba harflar to'g'risida. Qur'onning ichidagi suralarning beshida kelgan Alif Lam Mim degan uzilib o'qilgan ilifba harflarining ma'nolarini Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Olimlarning bu harflar to'g'risida har xil ko'z qarashlari bor. Bularning ba'zilari bu harflarni suralarning ismlari deydi. Ba'zilar bo'lsa Alloh bu harflar bilan suralarni boshlagan. Demak, bu harflar suralarning boshlanmasi deydi. Suralarning beshida kelgan hamma harflarning soni 14 dir. Bu harflar arab tili harflarining bir qismini egallaydi. Ular arab tilining ichidagi har turli yuqur to'van urg'uliq urg'usiz, jarangsiz ovozlar bilan o'qiladigan barliq til tovushlarini o'z ichiga olgan. Ba'zi olimlar Alloh taolaning bu harflarni hikmat bilan tushirganligini bayon qilishdi. Olimlar bu haqda muayyan bir fikrga kelolmadi. Buningda kimning dalili to'g'ri bo'lsa, shuning ergashish kerak. Agar dalili bo'lmasa, o'z oldiga ma'ni aytish to'g'ri emas. Bu harflarning Qur'onning mo'jizalik kitob ekanligini bildiradiganligi to'g'risida. Bu harflar Qur'onning mo'jiza kitob ekanligini uqtirdi. Ularning Qur'onning mo'jiza ekanligini bildirishi Qur'onning mushu harflardan tutib chiqqanligi uchundir. Qur'on Allohning so'zi ekanligiga ishonmagan arablarning ichidan chiqqan kofirlarga: "Ey kofirlar, sizlar bu harflarni bilasizlar. Agar Qur'onni Alloh tushirmay, Muhammad o'zi to'qib chiqqan demoqchi bo'lsanglar, sizlar u harflarni bilasizlar. Shunga sizlar Qur'onning ichidagi eng qisqa biror sura bo'lsa-mu keltirib boqmamsizlar" deb kofir qavmga jang e'lon qilganlikdir. Bu harflar mushu ma'nini bildirdi. Deyish Qur'onning oyatlarini tafsir qiladigan ko'plagan atoqli olimlarning o'rtaq ko'z qarashidir. Zalikal kitabu la rayba fi hudal lil muttaqin. Bu kitob ya'ni Qur'onda hech shak yo'q. U taqvodorlarga yetakchidir. Sura Secde 1-2 oyatlar. Qur'onda hech qanday shakning yo'qligi to'g'risida. Suddi bu kitobda ya'ni Qur'onda hech shak yo'q degan oyatning ma'nosi haqida Abu Malik, Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu va bir turkum sahobalarning Qur'onning Alloh taolo tarafidan tushganligida hech qanday shak yo'q deganligini rivoyat qiladi. Abu Darda, Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid, Said ibn Jubayr, Abu Malik Nafi'a, Ata, Abu Aliya, Rabi' ibn Anas, Muqatil ibn Hayyan, Suddi,
Qatoda va Ismoil ibn Abu Xolid qatorliqlarmi yuqoridagi rivoyatga o'xshash bayon qilgan. Ibn Abu Hatim bu kitobda, ya'ni Qur'onda hech shak yo'q degan oyatning ma'nosi haqida Qur'onning Alloh tarafidan tushganligida hech qanday shak yo'q degan qarashda ixtilof borligini bilmayman degan. Oyatning ma'nosi bu kitob Qur'on Karimdir. Uning Alloh tarafidan tushganligida hech qanday shak yo'qdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Alif Lam Mim. Bu kitob, ya'ni Qur'onning olamlarning parvardigori Alloh tarafidan nozil qilganligida hech shak yo'qdir. Sura Sajda 1-2 oyat. Ba'zi olimlar bu kitobda, ya'ni Qur'onda hech shak yo'q degan oyatning ma'nosini Qur'onning Alloh taolo tarafidan tushganligiga shak qilmanglar deb shak qilishdan to'sqanlikdir dedi. Qur'on ilmi bilan shug'ullanganlarning ichidan Alloh taolaning zalikal kitabu la rayba fih degan so'zida to'xtab fihi hudan degan so'zidan boshlab o'qiymiz deydiganlar bor. Lekin la rayba deb to'xtashdan uningga fihini qo'shib la rayba fihi deb to'xtash yaxshiroqdir. Bu chaqda Alloh taolaning hudan, ya'ni hidoyat degan so'zi arab grammatikasi jihatdan Qur'on degan so'zning sifati bo'lib, ma'ni jihatdan Qur'onning birdan bir alohida sifati kishilarni ozg'unlik yo'lidan to'g'ri yo'lga boshlashdir degan ma'nini ifodalab beradi. Hidoyatning taqvodor kishilarga xos bo'lganligi to'g'risida. Hidoyat, ya'ni to'g'ri yo'l taqvodor kishilarga xosdir. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: U iymon keltirganlarga hidoyatdir va dillardagi shak shubhaga shifodir. Iymon etmaydiganlarning quloqlari Qur'onni anglashdan eg'irdir. Ya'ni Qur'onning da'vatiga quloq solmaganlarning va uningdan yuz o'rganlarning go'yo quloqlari eg'irdir. Qur'on ularning dillariga ko'rliqdir. Ya'ni ular hidoyat nurini ko'rmaydi. Ya'ni ana shular yiroqdan nido qilinuvchilardir. Yana ular haqni qabul qilmaslikda iymonga yiroqdan chaqirilgan, musofirning yiroqligidan chaqiriqni anglamagan kishilarga o'xshaydi. Sura Fussilat 44-oyatning bir qismi. Biz mu'minlarga, ya'ni ularning dillariga shifo va rahmat bo'ladigan Qur'on oyatlarini nozil qilamiz. Qur'on kofirlarga ziyondan boshqani ziyoda qilmaydi. Ya'ni ular Qur'onni tasdiq qilmaganlikdan ularning kufri texmi oshidi. Sura Isro 82-oyat. Bu oyat va uningdan boshqa nurg'unlagan oyatlar Qur'onning faqat Alloh taologa ishongan kishilarga ta'sir qiladiganligini uqtirib beradi. Chunki Qur'on hidoyat kitobidir. Lekin u hidoyatga Allohga ishongan yaxshi kishilardan boshqasi erisha olmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ey insonlar, sizlarga Parvardigoringlar tarafidan nasihat bo'lgan, dillardagi dardga, ya'ni shak va nodonlikqa shifo bo'lgan, mu'minlarga hidoyat va rahmat bo'lgan Qur'on keldi. Sura Yunus 57-oyat. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu va boshqa sahobalardan u taqvodorlarga yetakchidir degan oyatning ma'nosi Allohdan qo'rqadigan kishilar uchun Qur'on uning o'zi bir nurdir degan rivoyat qilingan. Bismillah valhamdulillah, assalatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. İkinci sura Baqar. Madinada nazil bo'lgan 286 oyat. Sura Baqarning fazilati to'g'risida. Imom Ahmad, Muslim, Tirmizi va Nasa'iy qatorliqlar Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sizlar uyinglarni qabristonlik qilib olmanglar. Sura Baqarni o'qinglar, chunki Sura Baqar o'qilib turgan uyga shayton kirmaydi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq deydi: Shubhisizki Sura Baqara anglab turgan uydan shayton qochadi. Imom Darimi o'zining kitobida Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Sura Baqara o'qilib turadigan uydan shayton o'sirgan peti chiqib ketadi. Ya'ni Imom Darimi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Kechida Sura Baqaraning 5dan 4 oyat, Ayatul Kursi, uningdan keyingi 2 oyat va Sura Baqaraning oxirgi 3 oyat bo'lib, jami 10 oyat o'qigan odamning uyiga shu kecha shayton kirmaydi.
Yana bir rivoyatda shu kuni u odamga va uning bola chaqalariga shayton yaqinlasha olmaydi. U odam yomon ko'radigan biror ish yuz bermaydi. Mushu 10 oyat jim choplashib olgan kishiga o'qilsa, u kishi o'ngshilib ketadi. Sahil ibn Said payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shaksiz hamma narsaning yuqori nuqtasi bo'ladi. Shubhisizki, Qur'onning yuqori nuqtasi Sura Baqaradir. Sura Baqarani kechida o'qigan odamning uyiga 3 kechagacha shayton kirmaydi. Sura Baqarani kunduz o'qigan odamning uyiga 3 kungacha shayton kirmaydi. İmam Tirmizi, Nasai va Ibn Majah qatorliqlar Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom soni az bir qo'shinni bir yerga avatmoqchi bo'lib tayyorladi. Payg'ambar alayhissalom qo'shindagi odamlarning ichidan har bir odamning Qur'ondan qanchalik yodlaganligini bilmoqchi bo'lib, ularni bir-birlab Qur'onni o'qitib, ularning ichidagi eng yosh birisining qishig'i keldida, "Ey palani, sen Qur'onning qanchalik yodga olding?" deb so'radi. Bu yosh, "Men mavu surlarni va Sura Baqarani yodga oldim" deb javob berdi. Payg'ambar alayhissalom, "Sen Sura Baqarani rostilla yodga oldingmi?" deb so'radi. U yosh shundoq deb javob berdi. Payg'ambar alayhissalom uningga, "Undoq bo'lsa sen bu qo'shinning boshlig'i bo'lgan" dedi. Ularning ichidagi hurmatga sazovor birisi, "Allohning nomi bilan qasamki, men Sura Baqara o'z ichiga olgan mazmunlarda ta'kidlangan ishlarning huddasidan chiqa olmay qolishdan qo'rqib, uni o'rganmagan edim" dedi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom, "Sizlar Qur'onni o'rganinglar va o'qib turinglar. Qur'onni o'rgangan, o'qib turgan, uningga amal qilgan kishi puruqi atrofga tarab turadigan ipar qachilangan qutiga o'xshaydi. Ipar qachilangan qutimi kishilarga xushpuroq bergandek, Qur'onni o'rganib o'ziga o'zlashtirgan odammi kishilar orasida yaxshi ishlarni umumlashtiradi" dedi. Imom Buxoriy Said ibn Huzayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. U bir kechasi etini yeniga bog'lab qo'yib, namozda Sura Baqarani o'qiyotgan edi, tuyuqsiz eti cho'gilib ketdi. U Sura Baqarani o'qishdan to'xtagan edi, etimi cho'gilishdan to'xtadi. U yana Sura Baqarani o'qishga boshlagan edi, uning eti yana cho'gilishga boshladi. Ondan u Sura Baqarani o'qishdan to'xtadi. Otmi cho'gilishdan to'xtadi. Ondan u Sura Baqarani o'qishga boshlagan edi, otmi cho'gilishga boshladi. Uning Yahya ismli bolasi otga yaqin yerda edi. U otning bolasiga ziyon yetkazib qo'yishdan qo'rqib, namozni oxirlashtirib, bolasini sal yiroqroq o'tkazib qo'ydi-da, beshini ko'tarib osmonga qaradi. Yana bir rivoyatda ichida chiroqlardek bir narsa paqirab turadigan bulutlar osmonda paydo bo'lib qopti. Ondan u bulutlar hatto u ko'rolmagudek darajada yuqoriga o'rlab ketibdi. U ertasi kechida yuz bergan ishlarni payg'ambar alayhissalomga so'zlab berdi. Payg'ambar alayhissalom, "Ey Ibn Huzayra, Sura Baqarani o'qishni davomlashtiravergan bo'lsang eding" dedi. Ibn Huzayra, "Ey Allohning payg'ambari, o'g'lim Yahya otga yaqin yerda edi. Men otning uni desivitishidan qo'rqdim. Men Yahyani yiroqroq yo'tkab qo'yib, beshimni ko'tarib osmonga qarasam, ichida chiroqlardek bir narsa paqirab turadigan bulutlar osmonda paydo bo'lib qopti. Ondan u bulutlar hatto men ularni ko'rolmagudek darajada o'rlab ketdi" dedi. Payg'ambar alayhissalom uningdan, "O bulutlarning nima ekanligini bilamsan?" deb so'radi. Ibn Huzayra "Yo'q" deb javob berdi. Payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: "O bulutlar bo'lsa, sening ovozingni tinglash uchun sana yaqinlashgan farishtalardir. Agar Sura Baqarani o'qishni davomlashtiravergan bo'lsang, farishtalar kishilardan o'zlarini daldiga olmay, kishilar ularni oshkora ko'rgan holatda tong otgan bo'ladi." Imom Abu Ubayda Qasim ibn Salammo Qur'onning fazilatlari to'g'risida yozgan kitobida mush hadisni yuqoriga o'xshash rivoyat qilgan. Sura Baqaraning Madinada tushganligida olimlarning hech qanday ixtilofi yo'q ekanligi to'g'risida. Sura Baqaraning sizlar shundoq bir kundan, ya'ni qiyomat kunidan qo'rqinglarki, u kunda sizlar Allohning dargohiga qaytarilasizlar. Sura Baqara 281-oyatning bir qismi. degan oyatidan boshqa oyatlarning hammasi Madinada tushgan bo'lib, bu haqda olimlarning hech qanday ixtilofi yo'q. Bu Madinada tushgan surlarning ichida tunji bo'lib tushgan surdir. Xolid ibn Ma'dad Sura Baqarani Qur'onning chidiri deb ataydi. Buningdan bu surning ma'nosi cho'nqur va mazmuni mo'l deganlik bo'lishi mumkin. Ba'zi olimlar Sura Baqarani ming xil xabar, ming xil buyruq va ming xil yomon ishlardan to'saydigan cheklamalarni o'z ichiga olgan deydi.
Qur'onning oyatlari ustida tadqiq ilib boradigan olimlar bu surani 281 oyat, 6221 kalima, 25500 harfdan tarkib topgan deydi. Ibn Jurayj Atadin Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sura Baqara Madinada tushgan. Husayf Abdullah ibn Zubayr radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sura Baqara Madinada tushgan. Shuningdek barliq imomlar va tafsirshunoslar orasida bu suraning Madinada tushganligida hech qanday ixtilof yo'q. Ibn Mardavi Utba ibn Marsadning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarining bir ishda kechikkanliklarini ko'rib, ularni "Ey sura Baqaraning egillari" deb chaqirdi. Men Payg'ambar alayhissalomning shundoq deb chaqirganligini Hunayn g'azoti kunida bo'lganmikin deb gumon qilaman. Hunayn g'azoti kuni musulmonlar kofirlarning tuyuqsiz bergan zarbasidan aloqsadi bo'lib orqa qarab qochganda Payg'ambar alayhissalom Abbosni ularni chaqirishga buyurdi. Abbos ularni ruhlantirish uchun "Ey daraxtning egillari", ya'ni daraxtning ostida Payg'ambar alayhissalomga Rizvon bayiti bergan kishilar, Allohning roziligiga erishgan bayat, ya'ni bir rivoyatda "Ey sura Baqaraning egillari" deb chaqirdi. Shuning bilan ular taraf-tarafdan kelishga boshladi. Yamama kunidimi Musaylima Kazzobning Payg'ambar alayhissalom hayot vaqtida payg'ambarlikni da'vo qilgan yolg'onchilarning biri bo'lib, Payg'ambar alayhissalom Allohning dargohiga ketgandan keyin Abu Bakr Siddiqning xalifalik zamonasiga kelganda musulmonlar bilan Musaylimaning o'rtasida qattiq jang bo'lib, Musaylima shu jangda o'ldirildi. Jangning Yamama degan yerda bo'lganligi uchun bu jang Yamama kuni deb atalgan. Odamlari bilan bo'lgan jangda bu ish qayta takrorlandi. Shu kuni sahobalar Hanif qabilasidan bo'lgan Musaylimaning askarlarining jiqliqidan qo'rqib qochishga boshlaydi. Alloh ularga jangda g'alaba ato qilgan qadar muhojirlar va ansarlar bir-birini "Ey sura Baqaraning egillari" deb chaqirishga boshlaydi. Alloh Payg'ambar alayhissalomning sahobalaridan rozi bo'lsin. Sura Baqara va Sura Al-Imronning fazilati to'g'risida Imom Ahmad Abdullah ibn Buraydning otasining mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men Payg'ambar alayhissalomning yonida o'ltirib, uning mundoq deganligini anglagan edim. Sura Baqarani o'rganinglar. Uni o'rganish barakatdir. Uni o'rganmaslik hasratdir. Uni o'qigan kishiga sehrgarlarning sehrlari ta'sir qila olmaydi. Payg'ambar alayhissalom ozroq to'xtab, yana mundoq dedi: "Sizlar Sura Baqara va Sura Al-Imronlarni o'rganinglar. Shubhisizki bu ikki sura ikki nurdir. Bu ikki nur xuddi ikki bulutdek yoki ikki soyivandek yoki bir-birisiga yaqin tizilib uchgan bir to'p qushdek bo'lib, bu ikki surni o'rgangan kishiga qiyomat kuni soya tashlaydi. Qiyomat kuni qabrlar yerilgan vaqtda Qur'on uningga uruq odamga o'xshash bo'lib uchrab, "Sen meni tonimadingmi?" deb so'raydi. U kishi "Men seni tonimadim" deb javob berdi. Qur'on men bo'lsam meni o'qiyman deb seni kunduzlari ussiz, kechalari uyqusiz qo'ygan hamrohing Qur'on bo'laman. Hamma tijoratchi o'zining tijorati bilan, senmi bugun o'zingning tijorating bilan bo'lasan deydi. Shuning bilan igdorchilik uning o'ng qo'liga, mangu hayot qilish uning so'l qo'liga beriladi. Uning beshiga hurmat tojisi kiydiriladi. Uning onasi bilan otasiga dunyoda tepilmaydigan ikki qur kiyim kiydiriladi. O ikkisi bizga nima uchun bu kiyimlar kiydirildi deb so'raydi. Ularga sizlarning farzandinglar Qur'onni o'rganganligi uchun bu kiyim sizlarga mukofot o'rnida kiydirildi deb javob berdi. Ondan balaga sen Qur'onni o'qigan, sen jannatning ichida yurgin, sen jannatning ichidagi hujralarning qaysini xohlasang shuningga kirgan deyiladi. U Qur'onni tiz o'qisin yoki asta o'qisin, Qur'onni o'qigan vaqtda jannatlar ichida darajasi o'rlab turadi. Yana mushu mazmunda Imom Ahmad Abu Umama Bahilning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini angladim. Sizlar Qur'onni o'qinglar, chunki Qur'onni o'qigan kishiga Qur'on qiyomat kuni shafaat qiladi. Qur'onni o'rgangan va Qur'on o'qigan kishiga shafaat qiladi. Do'zaxga loyiq bo'lib qolgan bo'lsa, jannatga elib chiqadi. Sizlar Sura Baqara va Sura Al-Imrondan iborat ikki nurni o'qinglar. Chunki u ikkisi xuddi ikki bulutdek yoki ikki dona soyivandek va yoki yaqin tizilib uchgan bir to'p qushdek bo'lib keladi. Qur'onni o'qigan kishi uchun qiyomat kuni davolashidi. Ondan Payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: "Sizlar Sura Baqarani o'qinglar. Uni o'qish barakatdir. Uni o'qimay tashlatish hasratdir. Uni o'qigan kishiga sehrgarlarning sehrlari ta'sir qila olmaydi.
imom ahmad ya'ni mushu mazmunda Navas ibn Sab'anning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini angladim. Qiyomat kuni Qur'on va uning amal qilgan kishilar keltiriladi. Uningga kishilarning oldiga sura Baqara bilan sura Al-Imron keladi deb ondan u ikki suraga 3 dona misol keltirib berdi. Men u misollarni unutib qolmadim. Payg'ambar alayhissalom misol keltirib mundoq dedi. O ikki sura, ya'ni sura Baqara va sura Al-Imron ikki bulutdek yoki o'ttirisi paqirab turgan ikki qora soyavandek yoki yaqin tizilib uchgan bir to'p qushlardek bo'lib kelib, uni o'qigan kishi uchun qiyomat kuni davolashidi. Hidoyatning taqvodor kishilarga xos bo'lganligi to'g'risida. Hidoyat, ya'ni to'g'ri yo'l taqvodor kishilarga xosdir. Alloh taolo bu haqda mundoq deydi. U iymon keltirganlarga hidoyatdir va dillardagi shak shubiga shifodir. Iymon etmaydiganlarning quloqlari Qur'onni anglashdan eg'irdir. Ya'ni Qur'onning da'vatiga quloq solmaganlarning va uningdan yuz o'rganlarning go'yo quloqlari eg'irdir. Qur'on ularning dillariga ko'rliqdir. Ya'ni ular hidoyat nurini ko'rmaydi. Ya'ni ana shular yiroqdan nido qilinuvchilardir. Yana ular haqni qabul qilmaslikda iymonga yiroqdan chaqirilgan musofirning yiroqligidan chaqiriqni anglamagan kishilarga o'xshaydi. Sura Fussilat 44-oyatning bir qismi. Biz mu'minlarga, ya'ni ularning dillariga shifo va rahmat bo'ladigan Qur'on oyatlarini nozil qilamiz. Qur'on kofirlarga ziyondan boshqani ziyoda qilmaydi. Ya'ni ular Qur'onni tasdiq qilmaganlikdan ularning kufri texmi oshidi. Sura Isro 82-oyat. Bu oyat va uningdan boshqa nurg'unlagan oyatlar Qur'onning faqat Alloh taologa ishongan kishilarga ta'sir qiladiganligini uqtirib beradi. Chunki Qur'on hidoyat kitobidir. Lekin u hidoyatga Allohga ishongan yaxshi kishilardan boshqasi erisha olmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Ey insonlar, sizlarga Parvardigoringlar tarafidan nasihat bo'lgan, dillardagi dardga, ya'ni shak va nodonlikqa shifo bo'lgan, mu'minlarga hidoyat va rahmat bo'lgan Qur'on keldi." Sura Yunus 57-oyat. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu va boshqa sahobalardan o taqvodorlarga yetakchidir degan oyatning ma'nosi Allohdan qo'rqadigan kishilar uchun Qur'on uning o'zi bir nurdir degan rivoyat qilingan. Bismillahirrohmanirrohim. Alif Lam Mim. Nahayat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Alif Lam Mim. Suraning beshida kelgan Alif Lam Mim deb uzilib o'qilgan ilifba harflar to'g'risida. Qur'onning ichidagi suralarning beshida kelgan Alif Lam Mim degan uzilib o'qilgan ilifba harflarining ma'nolarini Allohdan boshqa hech kim bilmaydi. Olimlarning bu harflar to'g'risida har xil ko'z qarashlari bor. Ularning ba'zilari bu harflarni suralarning ismlari deydi. Ba'zilar bo'lsa Alloh bu harflar bilan suralarni boshlagan. Demak, bu harflar suralarning boshlanmasi deydi. Suralarning beshida kelgan hamma harflarning soni 14 dir. Bu harflar arab tili harflarining bir qismini egallaydi. Ular arab tilining ichidagi har turli yuqori to'van urg'uliq urg'usiz, jarangliq jarangsiz ovozlar bilan o'qiladigan barliq til tavushlarini o'z ichiga olgan. Ba'zi olimlar Alloh taolaning bu harflarni hikmat bilan tushirganligini bayon qilishdi. Olimlar bu haqda muayyan bir fikrga kelolmadi. Buningda kimning dalili to'g'ri bo'lsa, shuning ergishish kerak. Agar dalili bo'lmasa, o'z oldiga ma'ni aytish to'g'ri emas. Bu harflarning Qur'onning mo'jizalik kitob ekanligini bildiradiganligi to'g'risida. Bu harflar Qur'onning mo'jiza kitob ekanligini uqtiradi. Ularning Qur'onning mo'jiza ekanligini bildirishi Qur'onning mushu harflardan tutib chiqqanligi uchundir. Qur'on Allohning so'zi ekanligiga ishonmagan arablarning ichidan chiqqan kofirlarga: "Ey kofirlar, sizlar bu harflarni bilasizlar. Agar Qur'onni Alloh tushirmay, Muhammad o'zi to'qib chiqqan demoqchi bo'lsanglar, sizlar u harflarni bilasizlar. Shunga sizlar Qur'onning ichidagi eng qisqa biror sura bo'lsa-mu keltirib boqmamsizlar" deb kofir qavmga jang e'lon qilganlikdir. Bu harflar mushu ma'nini bildirdi. Deyish Qur'onning oyatlarini tafsir qiladigan ko'plagan atoqli olimlarning o'rtaq ko'z qarashidir.
Zalikel kitabu la rayba fi hudal lil muttaqin. Bu kitob, ya'ni Qur'onda hech shak yo'q. U taqvodorlarga yetakchidir. Sura Sajda 1-2 oyatlar. Qur'onda hech qanday shakning yo'qligi to'g'risida. Suddi bu kitobda, ya'ni Qur'onda hech shak yo'q degan oyatning ma'nosi haqida Abu Malik, Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu va bir turkum sahobalarning Qur'onning Alloh taolo tarafidan tushganligida hech qanday shak yo'q deganligini rivoyat qiladi. Abu Darda, Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid, Said ibn Jubayr, Abu Malik Nafi'a, Ata, Abu Aliya, Rabi' ibn Anas, Muqatil ibn Hayyan, Suddi, Qatada va Ismoil ibn Abu Xolid qatorliqlarmi yuqoridagi rivoyatga o'xshash bayon qilgan. Ibn Abu Hatim bu kitobda, ya'ni Qur'onda hech shak yo'q degan oyatning ma'nosi haqida Qur'onning Alloh tarafidan tushganligida hech qanday shak yo'q degan qarashda ixtilof borligini bilmayman degan. Oyatning ma'nosi: bu kitob Qur'on Karimdir. Uning Alloh tarafidan tushganligida hech qanday shak yo'qdir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Alif Lam Mim. Bu kitob, ya'ni Qur'onning olamlarning parvardigori Alloh tarafidan nozil qilganligida hech shak yo'qdir. Sura Sajda 1-2 oyat. Ba'zi olimlar bu kitobda, ya'ni Qur'onda hech shak yo'q degan oyatning ma'nosini Qur'onning Alloh taolo tarafidan tushganligiga shak qilmanglar deb shak qilishdan to'sqanlikdir dedi. Qur'on ilmi bilan shug'ullanganlarning ichidan Alloh taoloning zalikal kitabu la rayba fi degan so'zida to'xtab fihi hudan degan so'zidan boshlab o'qiymiz deydiganlar bor. Lekin la rayba deb to'xtashdan uningga fihini qo'shib la rayba fihi deb to'xtash yaxshiroqdir. Bu chaqda Alloh taoloning hudan, ya'ni hidoyat degan so'zi arab grammatikasi jihatdan Qur'on degan so'zning sifati bo'lib, ma'ni jihatdan Qur'onning birdan bir alohida sifati kishilarni ozg'unlik yo'lidan to'g'ri yo'lga boshlashdir degan ma'nini ifodalab beradi. Hidoyatning ikki turlik bo'lganligi to'g'risida. Birinchisi, hidoyat degan so'z iymonning Alloh tarafidan berilishini ko'rsatadi. Bu xildagi hidoyatni kishilarga Alloh taolodan boshqa birisi berolmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Shubhisizki sen xohlagan odamingni hidoyat qila olmaysan. Sura Qassas 56-oyatning bir qismi. Alloh ozdirgan kishini hidoyat qilg'uchi bo'lmaydi. Sura Ahrob 186-oyatning bir qismi. Kimniki Alloh hidoyat qiladigan, u haqiqiy hidoyat topquchidir. Kimniki qilgan yomon amal tufaylidan Alloh ozdiradigan, uningga yo'l ko'rsatuvchi do'stni hargiz topolmaysan. Sura Kaf 17-oyatning bir qismi. Yuqorqi oyat va uningdan boshqa nurg'unlagan oyatlar hidoyat degan so'zning iymon berildi degan ma'noni bildirganligini ifodalaydi. Ikkinchisi, hidoyat degan so'z haqiqatni ko'rsatib va uningga boshlab qo'yishni bildirdi. Alloh bu haqda mundoq deydi: Shak shubhisizki sen to'g'ri yo'lga boshlaysan. Sura Shura 52-oyatning bir qismi. Sen yana faqat bir ogohlantiruvchi, har qavmning bir hidoyat qiluvchisi, ya'ni payg'ambari bo'ladi. Sura Ra'd 7-oyatning bir qismi. Samudqa bo'lsa to'g'ri yo'lni ko'rsatdik. Ular hidoyatdan ko'rliq, ya'ni gumrohlikni ortiq bildi. Sura Fussilat 17-oyatning bir qismi. Uningga yaxshi yo'l bilan yomon yo'lni ko'rsatmadikmi? Sura Balad 10-oyat. Yuqorqi oyatlarda hidoyat degan so'z to'g'ri yo'lga boshlab qo'yish degan ma'noni ifodalab keldi. Allazina yu'minuna bil g'ayb va yuqimunas salata va mimma razaqnahum yunfiqun. Ular g'aybga ishonadi, namozni ado qiladi. Ular biz bergan mol-mulkdan Xudo yo'liga sarf qiladi. Sura Mulk 12-oyat. Iymon etish to'g'risida. Abu Ja'far Razi Abdullohning mundoq deganligini rivoyat qilindi. Iymon ishonish deganlik bo'ladi. Ali ibn Abu Talha va boshqa ibn Abbas radhiyallohu anhumaning o'xshash ko'z qarashda ekanligini rivoyat qiladi. Muammar
Zuhrining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Iymon ibodat qilish deganlik bo'ladi. Abu Ja'far Razi Rabi' ibn Anasning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Iymon qo'rqish deganlik bo'ladi. Tövendeki ayetler bu ma'nini kuchlantirdi. Parvardigoridan ko'rmay turib qo'rqqanlar mag'firatga va katta savobga erishadi. Sura Mulk 12-oyat. Kimiki mehribon Allohni ko'rmay turib, uningdan qo'rqsa va tavba qilg'ichi qalb bilan kelsa, ularga jannatga omonlik bilan kiringlar. Bu mangu qilish kunidir deyiladi. Sura Qaf 33-34-oyatlar. Chunki qo'rqish iymon va bilimning natijasidir. Alloh taolo bu vaqt mundaq dedi. Allohning bandalari ichida Allohdan faqat olimlarla qo'rqadi. Sura Fatir 28-oyatning bir qismi. Arab tilida iymon degan so'z asli ishonish degan ma'noda ishlatildi. Ammo Qur'onda va diniy atalg'ularda bu so'z kelsa, Alloh taologa, uning faristalariga, tushirgan kitoblariga, payg'ambarlariga, o'lgandan keyin qayta tirilishning haq ekanligiga, hamma ishning Allohning qazoyi qadar, ya'ni Alloh taolaning o'rinlashtirishi bilan bo'lganligiga ishonish va Alloh taolaning azobidan qo'rqib, rahmatidan umid qilib, ibodatlarni o'z vaqtida ado qilish degan ma'nolarni o'z ichiga oladi. Iymon degan so'zning mushu ma'nolarni bildirganligini Ibn Jarir bayon qilgan. Bu iymon amal ibodatning ko'p ozligiga qarab kuchaydi yoki ojizlashadi. Ibodatni ko'p qilgan kishining iymoni nihoyat kuchli bo'ladi. Amal ibodatni oz qilgan kishining iymoni ojiz bo'ladi. Bu vaqtda nurg'un oyat va hadislar bor. Oyatdagi bil g'ayb degan so'zning bildiradigan ma'nolari to'g'risida. G'ayb degan so'zning ma'nosi haqida salaf olimlarining har xil ko'z qarashlar bor. Lekin o ko'z qarashlarning hammasi g'ayb degan so'zning bildiradigan ma'nolarini ifodalab beradi. Abu Ja'far Razi Abu Aliyaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo ular g'aybga ishonadi degan so'zning ma'nosi Alloh taologa va ularning farishtalariga, kitoblariga, payg'ambarlariga, qiyomat kuniga, jannat va do'zaxning borligiga, o'lgandan keyin tirilishga, qabrdan qayta tirilib turishga ishonadi. Chunki Alloh taolo farishtalar, kitoblar, payg'ambarlar, jannat, do'zax, o'lgandan keyin tirilish deganlarning hammasi g'aybning qatoriga kiradi. Qatada ibn Da'amma bu oyatning ma'nosini Abu Aliyaga o'xshash bayon qildi. Said ibn Mansur Abdurrahman ibn Yazidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning yonida o'ltirib, payg'ambar alayhisalomning sahobalari va ularning amal ibodatda bizdan ishib ketganligi haqida so'zlashdik. Payg'ambarlikni nihoyat aniq bilib olaydi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu payg'ambar alayhisalomni ko'rgan kishi uning payg'ambarligini nihoyat aniq bilib olaydi. Allohning nomi bilan qasamki, bir odamning g'aybga keltirgan iymoni eng yaxshi iymon hisoblanadi deb bu oyatni o'qidi. Alif lam mim bu kitobda, ya'ni Qur'onda hech shak yo'q. U taqvodorlarga yetakchidir. Ular g'aybga ishonadi, namozni ado qiladi. Ular biz bergan mol-mulkdan Xudo yo'liga sarf qiladi. Ana shular Parvardigorining to'g'ri yo'lida bo'lg'uchilardir. Ana shular baxtga erishguchilardir. Sura Baqar 1-oyatdan 5-oyatgacha. Bu hadisni Ibn Abu Hatim, Ibn Mardavi va hokimlar o'zlarining kitoblarida yuqoridagiga o'xshash rivoyat qildi. Yana mushu mazmunda Imom Ahmad ibn Muhayyirizning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Abu Jumaga payg'ambar alayhisalomdan olgan so'zlaringdan birarini bizga so'zlab bergan bo'lsang dedim. Abu Juma ma'qul, yaxshi so'zdan birini so'zlab beray deb mundaq dedi. Biz payg'ambar alayhisalom bilan tushlik tomoqda birga edik. Abu Ubayda ibn Jarrahmo biz bilan birga edi. U payg'ambar alayhisalomdan: "Ey Allohning elchisi, bizdan yaxshi kishilar bormi? Biz sen iymon keltirdik va sen bilan birga jihad qildik" deb so'ragan edi. Payg'ambar alayhisalom: "Ha, sizlardan yaxshi kishilar sizlardan keyin kelib, meni ko'rmay turib, menga ishongan kishilardir" deb javob berdi. Yuqoridagi hadislarning hammasi g'aybga keltirgan iymonning, ya'ni o'z ko'z bilan ko'rmasimi, uning ishongan nihoyat yuqori darajada turganligini ko'rsatib berdi. Namozni ado qiladi degan oyatning tushunchasi to'g'risida.
ibn abbos roziyallohu anhuma namozni ado qilish degan namozning barliq fazilatlari bilan birga ado qilish deganlik bo'ladi dedi. Namozning teshida 6, ichida 6, jami 12 farz bor. Zakhak ibn abbos roziyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Namozni ado qilish deganlik namozdagi ruku, sajda, qiroat qilish, namoz ichida hech narsani o'ylamay faqat Allohni o'ylab turishdek qoidalariga to'liq amal qilish deganlik bo'ladi. Qatada mundoq deydi: namozni ado qilish deganlik namozning vaqtiga rioya qilish, tahoratni komil ilish, ruku, sajdani to'liq ado qilishdir. Muqotil ibn Hayyan mundoq deydi: namozni ado qilish deganlik namozning vaqtiga rioya qilish, tahoratni komil ilish, ruku, sajdalarni to'liq qilish, qiroat, tashahhud va payg'ambar alayhissalomga o'qilgan durudlarga ahamiyat berishdir. Mol mulkini Allohning yo'liga sarf qilish degan oyatning tushunchasi to'g'risida Ali ibn Abu Talha va boshqalar ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ular biz bergan mol mulkdan Xudo yo'liga sarf qiladi degan oyatdagi sarf qiladi degan so'zdan mollarining zakotlarini berdi deganlik ko'zda tutildi. Suddi bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu va bir turkum sahobalarning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Zakat ayirishga buyuradigan oyat tushishdan burun bu oyatdan bir kishining mol mulkini bol chaqinlariga sarf qilib berganligini ko'zda tutiladi. Juvayr Zakhakning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sura Tavbadagi farz sadiqaga, ya'ni zakatga buyuradigan 7 oyat tushishdan burun kishilarning boyligiga qarab Alloh taolaning yo'lida yaxshi ishlar uchun mol mulkini sarf qilish Allohga yaqinlashadigan biror ibodat edi. Burun bu oyat Allohning yo'lida qilingan butun sadiqalar ko'zda tutiladi. Sura Tavbadagi farz sadiqaga buyuradigan oyat tushgandan keyin ular biz bergan mol mulkdan Xudo yo'liga sarf qiladi degan oyatning mazmunidan boshqa nafl sadiqalar chiqarib o'tilib, Sura Tavbadagi so'zlangan farz sadiqalar ko'zda tutiladigan bo'lib qoldi. Alloh xolisa farz qilingan shu oyatdagi sadiq to'g'risida o'z o'rnida to'xtalamiz. Men ya'ni Ibn Kasir mundoq deb qarayman. Allah ko'pincha vaqtlarda namoz o'qish bilan mol mulkni Alloh yo'lida sarf qilishni bir yerda keltirdi. Chunki namoz Allohning haqqidir. Namozda Allohga qulchilik qilishdan boshqa hech qanday biror g'araz aralashmaslik talab qilindi. Namoz degan Allohning bor va birligini e'tirof qilish, ulug'lash, madiylash, uningga yilinish va uningga hamma ishini topshirishdan iboratdir. Allohning yo'lida mol mulk sarf qilish deganlik kishilarga yaxshilik qilish, foyda yetkazishdir. Bu yaxshilikqa eng layoqatli bo'lgan kishilar urug' tuqqanlari, bola chaqinlari, agar uyda ishlaydigan qullar bo'lsa, qullari, ondan yot kishilardir. Alloh taolaning ular biz bergan mol mulkdan Xudo yo'liga sarf qiladi degan oyati mayli farz sadiqa bo'lsin yoki nafl sadiqa bo'lsin, hamma sadiqani o'z ichiga oladi. Bu haqda Ibn Umar radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Islom dini Alloh taoladan ibodatga loyiq boshqa haqiqiy bir zotning yo'q ekanligini dil va til bilan e'tirof qilish, payg'ambar alayhissalomning Allohning bizga o'rgatgan haqiqiy elchisi ekanligini e'tirof qilish, namoz o'qish, zakot berish, ro'za tutish va haj qilishdan iborat 5 asosiy prinsip ustiga qurilgandir. Bu haqda yana nurg'unlagan hadislar bordir. Taqvodor kishilar degan so'zga berilgan tushuncha to'g'risida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma Alloh taolaninki u taqvodorlarga yetakchidir degan oyatdagi taqvodorlar deganning ma'nosi haqida mundoq dedi. Ular Allohga ishongan, uningga sherik keltirishdan saqlangan va amal ibodat qilgan kishilardir. Bu haqda Ibn Abbos radhiyallohu anhuma yana mundoq deydi. Taqvodor degan to'g'ri yo'lni to'nib uningga amal qilmasa, Allohning azobidan qo'rqadigan, Allohning tushirgan kitobiga, Qur'on Karimga ishonish orqali Allohning rahmatini umid qiladigan kishilardir. Qatada bu haqda mundoq dedi. Taqvodorlar degan Alloh tövendagi so'zlarida sifatlagan kishilardir. Alloh ularni sifatlab mundoq deydi. Ular g'aybga ishonadi, namozni ado qiladi. Ular biz bergan mol mulkdan Alloh yo'liga sarf qiladi. Ana shular Parvardigoringning to'g'ri yo'lida bo'lg'uchilardir. Ana shular baxtga erishguchilardir.
Sura Baqar 3-oyatdan 5-oyatgacha. İbn Jarir mundaq dedi. O taqvodorlarga yetakchidir degan oyat yuqorida o'tgan ma'nolarning hammasini o'z ichiga oladi. Tirmiziy va Ibn Majah qatorliqlar Atiya Saiddan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Banda shubhalik narsalarni qilib qo'ymay deb kerak yo'q degan mubah narsalarni mo tashlamag'icha taqvodorlarning martabasiga yetolmaydi. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Allah ularning dillarini va quloqlarini pechatlayotgan. Iymonning nuri kirmaydi. Ularning ko'zlari pardalangan, haqiqatni ko'rmaydi. Ular oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura Baqara 7-oyat. Qatada bu oyat haqida mundaq dedi. Shayton ulardan kuchli kelib ketdi. Ular shaytonga bo'ysundi. Shuning bilan Alloh ularning dillarini, quloqlarini va ko'zlarini pechatlayotdi. Shunga ular to'g'ri yo'lni ko'rmaydi, haqiqatni anglamaydi va tushunmaydi. Ibn Jurayj Mujohidning Alloh ularning dillarini pechatlayotdi degan oyati to'g'risida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kishilarning qilgan gunohlari va ularning dillarini har tarafdan qurshab kelib, dilga o'rnashidi. Gunohlarning dilga o'rnashishi shu dilning pechatlanib ketganligidandir. Ibn Jurayj pechatlash dil bilan quloq qil bo'ladi dedi. Amash mundaq deydi. Mujohid bizga insonning dilini alqonga o'xshatib tushundirib, dil degan qo'lning alqoniga o'xshash, agar banda bir gunoh qilsa, dil mushundoq yumilib ketadi deb o'zining sinchiloq barmoqini yumib ko'rsatdi. Agar yana bir gunoh qilsa, uning dili mushundoq yumilib ketadi deb yana bir barmoqini yumib ko'rsatdi. Shunday qilib barmoqlarining hammasi yumilib bo'lg'ich ko'rsatdi. Ondan u bandining qilgan gunohlari uning dilini har tarafdan qurshab kelib chirmab olgandan keyin uning dili pechatlanib ketadi dedi. Imom Qurtubiy mundaq deydi. Bütün olimlar kofirlarning iymon etishdan bosh tortganligining jazosi uchun Alloh ularning dillariga muhr besib o'tadi va ularning dillarini pechatlab o'tadi deb birlik keldi. Allah Taala bu vaqt mundaq degan. Belki Allah ularning kufri sababidan dillarini pechatlab o'tdi. Sura Nisa 155-oyatning bir qismi. Ve Peygamber aleyhisselam mundaq deb duo qilgan. Ey dillarni o'zgartirib turuvchi Allah, bizning dillarimizni sening diningda mustahkam qilgin. Ya muqallib qulub, sabbit qulubana ala dinik. Uzayfa radhiyallohu anhu rivoyat qilingan hadisda Peygamber aleyhisselam mundaq degan. Qumushni bo'ri to'qish uchun bir-biriga retlab tizganga o'xshash gunohlar kishining dillariga bir-birlab tizilib keladi. Qaysi dil o gunohlarni qabul qilsa, ya'ni o kishi gunoh ishlarni qilsa, o diliga qarshi kitdan birisi uriladi. Qaysi dil o gunohlarni qabul qilmasa, uning oqchi kitdan birisi uriladi. Dillar mushundoq asta-asta ikkiga bo'lindi. Birinchisi oq piti saqlanib turadigan dil. Bu osmon zaminlar bo'ladigan qiyomatgacha uningga hech qanday yomon ish ta'sir qila olmaydigan dildir. Ikkinchisi kishilar foydalanmaydigan, maymoq ko'ziga o'xshash yaxshi yomonni toniy olmaydigan qora dildir. Ibn Jarir mundaq deydi. Mening qarshimcha mushu masala to'g'risida eng to'g'ri so'z Abu Hurayraning payg'ambar alayhissalomdan rivoyat qilgan bu hadisidir. Mu'min gunoh ishdan birini qilsa, uning diliga qarshi kitdan birisi qo'yiladi. Qilgan ishiga tavba qilib bu ishdan butunlay yongan bo'lsa, uning dili boshqadan pokizlandi. Agar qilgan yomonlikdan yonmay, gunoh ishlarni davomlashtiravergan bo'lsa, qarshi kit ko'payib uning dilini qorishib oladi. Şu qarchikit Allah Taala bu surda bayon qilgan qarchikitdir deb tövendiki oyatni o'qidi. Hergiz undaq emas, balki ularning gunohlari tufaylidan dillari qariyib ketgan. Sura Mutaffifin 14-oyat. Allah Taala suraning 5-dagi 4 oyatda mu'minlarning sifatlarini bayon qilib o'tdi. Yuqoridagi 2 oyat kofirlarning ahvolini tunishtirdi. Allah Taala tövendiki oyatlarda Eg'izdila iymon etib qo'yib, kufrlikni dilda yo'shirib kelgan munofiqlarning alomatlarini tunishtirdi. Ko'p sondagi musulmonlar munofiqlarning alomatlarini bilmagachga, ularning alomatlarini bilib olishi va ulardan har zamon ehtiyot qilish va o'zlarining tuymasdan shu ishni qilib qilishidan saqlanish uchun Alloh munofiqlarning alomatlarini Qur'onning ko'pincha surlarida har xil sifatlari bilan sifatlab berdi.
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. Kişiler arasında Allah'a ve ahiret günüge işendoq degüçüler var. Haqiqatda ular işenmeydi. Yani ağzıda işendoq degini bilen ko'nglida işenmeydi. Ular Allah'ni ve müminlerini aldamoqchi bo'ladi. Haqiqatda ular tuymasdan o'zlarini la aldaydi. Sura Baqara 8-9 oyat. Munofiq degan so'zning tushunchasi to'g'risida. Munofiqlik degan ko'rinishda yaxshi taraflarni oshkorlab, yomonlikni yoshirganlikdir. Munofiq bundoq ikki turlik bo'ladi. Birinchisi e'tiqodiy munofiq. E'tiqodiy jihatdagi munofiq degan islom diniga kirganligi ko'rinishda oshkora jakarlab kufrlikni yoshirishdir. Bu xildagi munofiqlarning joyi mangu do'zax bo'ladi. Ikkinchi turdagi munofiqlik amaldagi munofiqlikdir. Ya'ni amaldagi munofiqlik degan qilgan va'dasiga amal qilmaslik, omonatga xiyonat qilish, so'zlasa yolg'on so'zlash, jidallashib qolsa oldi bilan eg'zin buzishdek ishlardir. Amaldagi munofiqlik cho'ng gunohlar qatoridan hisoblanadi. Alloh xolsa keyin yana bu nuqtada tafsili to'xtalib o'tamiz. Ibn Jarir mundoq deydi: munofiq degan so'zi harakatiga, ishtishiga, kirish chiqishiga, boshqalarning oldidagi holati, keyindagi holatiga o'xshamaydigan kishilardir. Munofiqlikning boshlanishi to'g'risida. Munofiqlarning alomatlarini sifatlaydigan oyatlar Payg'ambar alayhissalom Makkadan Madinaga hijrat qilgandan keyin tushdi. Chunki Payg'ambar alayhissalom Makkadagi vaqtda hech qanday munofiqlik harakati yo'q bo'lib qolmay, aksincha majburlangandan ko'rinishda kufrlikni oshkor qilib turib, amaliyotda islomga kirgan musulmonlar bor edi. Payg'ambar alayhissalom Madinaga kelgan chog'da Avis va Xazraj qabilalaridan islomga kirgan Ansari deb atiladigan musulmonlar bor edi. Ular islom dini kelishdan burun arab mushriklarining yo'li bo'yicha butqa cho'qinatdi. Madinada o'zlarining ota-bobolarining yo'llarini tutib, mangan ahli kitobdan bo'lgan yahudiylarmi yashaydi. Bular tuvandagidek 3 qabiladan tarkib topgan edi. Qaynuqa jamoati, bular Xazraj qabilasining yordamchilari edi. Nazir va Quraysh jamoatlari, ular Avis qabilalarining yordamchilari edi. Payg'ambar alayhissalom Madinaga yangi kelgan chog'da Avis va Xazraj qabilalaridan ansariylar yahudiylarning ichidan faqat Abdullah ibn Salam radhiyallohu anhu la islom diniga kirgan edi. Bu chog'da munofiqlik harakatlari yo'q edi. Chunki u chog'da musulmonlarning kofirlarni qo'rqinchga solg'uda kuch yo'q edi. Ya'ni Payg'ambar alayhissalom yahudiylar va Madinaning atrofida yashaydigan nurg'un arab qabilalari bilan tinchlikda birga yashash uchun kelishim tuzgan edi. Madinada Xazraj qabilasidan Abdullah ibn Ubay ibn Salul deydigan bir kishi bor edi. U kishi Madinaga islom yetib kelishdan burun Madinaning boshlig'i edi. Madinaliklar uni o'zlariga podshoh qilishni o'ylab turganda Madinaga islom yetib kelishi bilan kishilar islom diniga kirishga boshlab, u kishini podshoh qilishdan bosh tortganligi uchun uning ko'nglida islom diniga va musulmonlarga qarta o'chmanlik paydo bo'ldi. Hijriyning 2-yili Badr urushi bo'lib, Allohning yordami bilan bu urushda musulmonlar g'alaba qozongandan keyin Abdullah ibn Ubay ibn Salul degan kishi boshchiligida Madinadagi yerliklardan va yahudiylardan bo'lib bir turkum kishilar islom diniga yuzakila kirib qo'ydi. Shu chog'dan boshlab muhojirlarning ichida bo'lsa birmi munofiq yo'q edi. Chunki ularning hech biri majburlanib emas, balki o'zlarining mollaridan, o'ylaridan, oila bola-chaqalaridan va ziminlaridan Alloh roziligi uchun voz kechib Madinaga o'z ixtiyorligi bilan hijrat qilgan kishilar edi. Kishilar orasida Alloh taologa va oxirat kuniga ishondiq deguvchilar bor. Haqiqatda ular ishonmaydi degan oyatning ma'nosi to'g'risida. Muhammad ibn Ishoq ibn Abbos radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi haqida bundoq deganligini rivoyat qiladi. Oyatda deyilgan kishilardan Avis va Xazraj qabilalaridan bo'lgan va ular bilan bir yo'lda bo'lgan munofiqlar ko'zda tutildi. Abu Aliya, Hasan, Qatoda va Suddi qatorliqlarmi yuqoridagi oyatning ma'nosini Ibn Abbosga o'xshash bayon qildi. Mu'minlar munofiqlarning tashqi ko'rinishiga qarab aldanib ketib, ular kofir bo'lsa-mu ularni mu'min deb qarab ehtiyot qilmay,
nurg'unlagan yomon oqibatga qolmasligi uchun alloh taolo munofiqlarning sifatlarini sifatlab berish bilan birga munofiqlar va kofirlarni yaxshi deb qarash islomda qattiq cheklanganligi bayon qilib mundoq dedi: kishilar orasida allohga va oxirat kuniga ishondiq deguvchilar bor. Haqiqatda ular ishonmaydi, ya'ni og'zida ishondiq degani bilan ko'nglida ishonmaydi. alloh bu haqda yana mundoq deydi: munofiqlar sening oldinga kelgan chog'da guvohlik beramizki sen haqiqatan allohning payg'ambaridirsan deydi. Sening haqiqatan allohning payg'ambari ekanligingni alloh biladi. Sura Munofiqun 1-oyatning bir qismi. Ya'ni ular sening payg'ambarligingga guvohlik beramiz degan so'zini sening qishingga kelgan chog'da deydi. Lekin amaliyotda undoq emas. Ularning ig'zida payg'ambar alayhissalomning payg'ambarligiga bergan guvohligi bilan dilida yoshirganlari o'xshash bo'lmaganligi uchun alloh tuvandagi oyatda ularni yolg'onchiga chiqarib mundoq deydi: alloh guvohlik berudiki munofiqlar cho'qim yolg'onchilardir. Sura Munofiqun 1-oyatning bir qismi. Haqiqatda ular ishonmaydi, ya'ni og'zida ishondiq degani bilan ko'nglida ishonmaydi. Haqiqatda ular tuymasdan o'zlarini aldaydi, ya'ni ular kufrlikni dilida yoshirib iymonni tilda aytish orqali ba'zi mo'minlarni qo'llab manfaatlangandek alloh taoloni qo'llab manfaatlanamiz deb o'ylaydi. Ular mo'minlarni qo'llagandek alloh taoloni qo'llash xiyoliga kelgan. Ilm fikri haqida alloh taolo mundoq deydi: u kunda Alloh o'lganlarning hammasini tirildirdi. Ular dunyolik chaqlarida biz musulmonmiz deb yolg'ondan sizlarga qasam ichgandek Alloh qasam ichidi. Ular bu qasamning o'zlariga foydasi bo'ladi deb o'ylaydi. Ogoh bo'linglarki, ular haqiqatan yolg'onchilardir. Sura Mujadala 18-oyat. Ularning Alloh taoloni qo'llaymiz degan xato ko'z qarashiga Alloh taolo bu oyat bilan radiya berdi. Haqiqatda ular tuymasdan o'zlarini aldaydi. Ya'ni ular shu qilqi bilan o'zlaridan boshqasini qo'llayolmaydi va o'zlarini qo'lganlikni sezmaydi. Alloh taolo bu haqda mundoq deydi: shubhisizki munofiqlar Allohni aldamoqchi bo'lishidi. Alloh ularning aldamchiligiga yarasha jazo berdi. Sura Nisa 142-oyatning bir qismi. Ibn Abu Hatim Ibn Jarirning Alloh taoloning ular Allohni aldamoqchi bo'ladi degan oyatida munofiqlarning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ular la ilaha illalloh degan so'zni oshkora deb qo'yish orqali o'zlarining jon va mollarini saqlab qolishni ko'zlaydi. Said Qatadaning Alloh taolaning kishilar orasida Allohga va oxirat kuniga ishondiq deguvchilar bor. Haqiqatda ular ishonmaydi, ya'ni og'zida ishondiq degani bilan ko'nglida ishonmaydi. Ular Allohni va mo'minlarni aldamoqchi bo'ladi. Haqiqatda ular tuymasdan o'zlarini aldaydi degan oyat haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Munofiqlarning axloqi shirk, tili bilan dili, so'zi bilan amaliyati bir-biriga o'xshamaydi. Aytganda bir xil holatda bo'lsa, kechda bir xil holatda bo'ladi. Shamol kiyimini har tarafga chayqagandek munofiqlarmi birdan bir tarafga o'tib oladi. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكسبون. Ularning dillarida kasal, ya'ni munofiqlik va shaklanish bor. Alloh ularning kasalini kuchaytirib etdi. Yolg'on so'zlaganliklari, yolg'ondan iymonni da'vo qilganliklari va Allohning oyatlarini masxir qilganliklari uchun ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura Baqara 10-oyat. Kasal degan so'zning ma'nosi to'g'risida. Sudi ularning dillarida kasal, ya'ni munofiqlik va shaklanish bor. Alloh ularning kasalini kuchaytirib etdi degan oyat to'g'risida. Abu Malik ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu va bir turkum sahobalarning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Oyatdagi kasal degan so'zning shak qilish degan ma'noni bildirdi. Mujohid, Ikrama, Hasan Basri, Abu Aliya, Rabi' ibn Anas va Qatada qatorliqlarmi bu oyatni yuqoridagidek o'xshash ma'noni ifodalab berdi dedi. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam Alloh taolaning ularning dillarida kasal, ya'ni munofiqlik va shaklanish bor. Alloh ularning kasalini kuchaytirib etdi degan oyatida u badandagi kasallik bo'lmasdan, balki dinning ba'zi qonunlariga shak qilishga o'xshagan diniy kasallikdir. Diniy kasallik deganimiz diniy ta'limotlarning ba'zisiga ishonib, ba'zisiga ishonmay, ba'zi yerlarida ideyamdan o'tmay qoldi deb dinga shak qilishdir. Dinga munosabatlik bu xil kasali bor kishilar munofiqlardir.
Bu xil kasal munofiqlarning islom to'g'risida shakllanishidir. Alloh ularning munofiqlik kasalini texim oshirdi. Va bu oyatni o'qib mo'minlarga keldigan bo'lsak, har surada yangi dalil isbotlar bo'lganligi uchun bu ya'ni sura ularning iymonini kuchaytirdi. Ular suraning nozil bo'lishidan xushal bo'ladi. Dillarida kasal barlar, ya'ni munofiqlarga keldigan bo'lsak, bu sura ularning kufriga kufri qo'shdi. Ya'ni ular munofiqlikda texim azvayldi, texim gumrohlashdi. Ular kafir etib o'ldi. Sura Tavba 25-26 oyatdan bir qismi. Ularning yomonligiga yomonlik, ozg'unligiga ozg'unlik qo'shildi dedi. Abdurahmonning bu so'zi munosib yaxshi so'zdir. Alloh taolo ularning ozg'unligiga ozg'unlik, kufrligiga kufrlik qo'shib qo'yganligi, ular nima ish qilsa shu ish bilan jazo berganlikdir. Burungi olimlarmo yuqoridagiga o'xshash bayon qilgan. Ya'ni Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: hidoyat topganlarni Alloh texim hidoyat qiladi. Ularga taqvodorlikning mukofotini beradi. Sura Muhammad 17-oyat. Alloh taolaning yolg'on so'zlaganliklari, ya'ni yolg'ondan iymonni da'vo qilganliklari va Allohning oyatlarini masxir qilganliklari uchun ularga qattiq azob duchor bo'ladi degan oyatida munofiqlar, ya'ni yolg'onchi degan nom bilan sifatlandi. Ular g'aybni yolg'on deydi, chunki ular yolg'onchilardir. Ular dinga shak qilish va g'aybga ishonmaslik yoki g'aybni yolg'onga chiqarishdak sifatlarni o'z ichiga jamlab oldi. Eskartish: Payg'ambar alayhissalom ba'zi munofiqlarni bilatdi degan kishilar Huzayfaning bu hadisiga asoslandi. Tabuk urushi bo'lganda qorong'u bir kechada Tabukqa yaqin bir dovonning yonida Payg'ambar alayhissalomning to'gisini urkitish orqali Payg'ambar alayhissalomni to'gidan yiqitib o'tishni planlab qasdlab turgan 14 kishining planini Alloh taolo Payg'ambar alayhissalomga vahiy orqali bildirdi. Payg'ambar alayhissalom u kishilarni Huzayfaga xabar qildi. Buningdan boshqa munofiqlar to'g'risida Alloh taolo mundoq deydi: Atrofinglarda a'rabiylarda munofiqlar bor. Madina aholisidanmi munofiqda ching turganlar bor. Ularni sen bilmaysan, biz bilamiz. Ularni ikki qitim, ya'ni dunyoda qatl qilish va asir ilish bilan, o'lganda go'r azob bilan jazolaymiz. Ondan ular oxiratda cho'ng azobga, ya'ni do'zax azobiga qaytariladi. Sura Tavba 101-oyat. Agar munofiqlar nifoqdan dillarida kasal barlar, Madinada yolg'on xabar tarqatquchilar qilmishlaridan yanmasa, ey Muhammad, albatta biz seni ularga musallat qilamiz. Ondan ular Madinada la'nat kuchirgan holda sen bilan ozg'in vaqt tura oladi. Ya'ni ular Madinada surgun qilinib haydab chiqariladi. Chiqib ketishga tayyorlik qilib uchun Madinada faqat ozg'in vaqt tura oladi. Ular qayerda bayqalsa shu yerda tutiladi va o'ldiriladi. Sura Ahzob 60-61-oyatgacha. Yuqorqi oyatlarda munofiqlarning Payg'ambar alayhissalomning boshqarish doirasida emas ekanligiga va Payg'ambar alayhissalomning ularni aniq bilmaydiganligiga dalil isbot bordir. Lekin Payg'ambar alayhissalomga ba'zi munofiqlarning sifat va alomatlari ko'rsatilib berildi. Payg'ambar alayhissalom shu sifat va alomatlar orqali ba'zi kishilarning munofiq ekanligini sezdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: agar biz xohlasak ularni cho'qim sana bildiratdik, cho'qim ularning simasidan taniydik. Sen albatta so'zining uslubidan ularni taniysan. Alloh sizlarning amalinglarni bilib turguchidir. Ya'ni bilib turdi. Sura Muhammad 30-oyat. Abdullah ibn Ubay ibn Salul nihoyatda nomi chiqqan munofiq edi. Uning munofiq ekanligini Zayd ibn Arqam guvohlik bergan. U to'g'risida Umar radhiyallohu anhu Payg'ambar alayhissalomga qayg'anda Payg'ambar alayhissalomga hech qanday kishining ochiqlanishi durust emas, ham hech kishimi ochiqlanolmaydi. Umarning Payg'ambar alayhissalomga qayishi ochiqlanib qaygan emas. Balki Abdullah ibn Umayning musulmonlarga qattiq ziyni kelgan munofiqlardan bo'lg'achqa, Umarning Payg'ambar alayhissalomga o munofiqni nimishqa o'ldirib etmaymiz deganga o'xshash so'zidir. Payg'ambar alayhissalom Umarga mundoq deb javob berdi: Arablarning Muhammad o'zining sahobalarini o'ldiribdi deyishni yomon ko'rman. Deyishini yomon ko'rman. Abdullah ibn Ubay musulmonlarga cho'ng ziyonlarni solgan munofiq bo'lsa-mu, u o'lgan chaqda Payg'ambar alayhissalom uning namozini tushirdi. Boshqa musulmonlarning dafnasiga qatnashgandek uning dafnasiga qatnashdi. Payg'ambar alayhissalom bu vaqtda mundoq dedi: Men uning namoziga qatnashish yoki qatnashmaslik to'g'risida tanlash ixtiyoriga qo'yildim. Men qatnashishni tanladim. Yana bir rivoyatda Payg'ambar alayhissalom mundoq deydi:
Agar uning gunohini kechirib o'tishni 70 qatimdan ortiq tilaganimda, uning gunohining kechirilib ketadiganligini bilgan bo'lsam, albatta gunohining kechirilishini 70 qatimdan ortiq tilaydim. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Ular sana nazil qilingan kitobga, ya'ni sendan payg'ambarlarga nazil qilingan kitoblarga ishonadi va oxiratga shaksiz ishonadi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi: Mu'minlar sen payg'ambar alayhissalomni demakchi, Alloh tarafidan elib kelgan Qur'on Karim islom dini va sendan ilgirki payg'ambarlarning oraliqini ayirmasdan ularning Alloh tarafidan elib kelgan kitoblariga ishonadi deganlik bo'ladi. Ibn Abbos va oxiratga shaksiz ishonadi degan oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi: O'lgandan keyin qayta tirilishga, qiyomat kuniga, jannat, do'zax, hisob va tarozi mezonlarning haq ekanligiga ishonadi deganlik bo'ladi. Mu'minlarning sifatlari to'g'risida Allah Ta'alaning ular g'ayibga ishonadi, namozni ado qiladi, ular biz bergan mol-mulkdan Xudo yo'liga sarf qiladi degan oyatida so'zlangan sifatlar g'ayibga ishonish, namozni ado qilish, mol-mulkdan Alloh yo'lida sarf qilish, payg'ambar alayhissalomga va uningdan ilgari o'tgan payg'ambarlarga tushgan barliq kitoblarga va oxirat kuniga ishonish har bir haqiqiy mu'min hozirlashga tegishli bo'lgan sifatlardir. Yuqorqi sifatlarning ichidan birarsa tepilmagan kishi haqiqiy mu'min hisoblanmaydi. Mujohid mundaq deydi: Sura Baqarning 5dan 4 oyat mu'minlarning sifatlarini, 2 oyat kofirlarning sifatlarini, 13 oyat munofiqlarning sifatlarini sifatlab keldi. Mu'minlarning sifatlarini sifatlab kelgan bu 4 oyat arab millatidan bo'lsin yoki boshqa millatdan bo'lsin, o'zini men mu'min deb atagan har qanday kishi uchun o'rtoqdir. Yuqorqi 4 oyat ta'kidlangan sifatlardan birisi kam bo'lib qolsa, u kishining iymoni komil bo'lmaydi. Masalan, bir kishi g'aybga ishongan, namoz o'qigan, mol-mulkini Alloh yo'liga sarf qilgan, payg'ambar alayhissalomga va uningdan ilgari o'tgan payg'ambarlarga tushirilgan barliq kitoblarga ishongan, lekin qiyomat kuniga ishonmagan bo'lsa, u kishining iymoni komil iymon hisoblanmaydi. Yoki hammasiga ishongan, lekin namozning Alloh tarafidan buyurilgan farz ekanligini inkor qilib namozni o'qimagan bo'lsa, u kishining iymoni komil iymon hisoblanmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ey mu'minlar, Allohga, Allohning payg'ambariga va Alloh uningga nazil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga va ilgari Alloh nazil qilgan kitoblarga, ya'ni Qur'ondan ilgari nazil qilingan samoviy kitoblarga iymon keltiringlar. Sura Nisa 136-oyatning bir qismi. Ahli kitob bilan faqat eng chiroyli ravishda munozirlashinglar. Ularning ichidagi zulm qilg'uvchilar, ya'ni sizlarga qarshi urush qilg'uvchilar va fidya berishdan bosh tortquchilar buningdan mustasno. Aytinglarki, bizga nazil qilingan kitobga va sizlarga nazil qilingan kitobga iymon etdik. Sizlarning ilahinglar va bizning ilahimiz birdir. Biz Allohga bo'ysunguchimiz. Sura Ankabut 46-oyat. Ey kitob berilganlar, ya'ni Yahudilar, o'zinglardagi kitobni, ya'ni Tavratni tasdiq qiladigan, biz nazil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga iymon keltiringlar. Sura Nisa 47-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, aytdingki, ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasoralar, sizlar Tavratga, Injilga va sizlarga Parvardigoringlardan nazil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga to'liq amal qilmaguncha sizlar e'tiborga olg'udak dinda bo'lgan bo'lmaysizlar. Sura Maida 68-oyatning bir qismi. Alloh taolo yuqorida so'zlab o'tilgan va ishonishga tegishli bo'lgan hammasiga ishongan kishilarning ahvolidan xabar berib mundaq deydi: Payg'ambar Parvardigori tarafidan uningga nazil qilingan kitobga iymon keltirdi. Mu'minlarmi iymon keltirdi. Ularning hammasi Allohga va Allohning farishtalariga, kitoblariga va payg'ambarlariga iymon keltirdi. Ular Allohning payg'ambarlarining hech birini ayirib etmaymiz, ya'ni ularning ba'zisiga iymon etib, ba'zisiga iymon etmay qolmaymiz deydi. Sura Baqara 285-oyatning bir qismi. Buningdan boshqa Allohga va payg'ambarlarga va uning kitoblariga iymon keltirishga mu'minlarni buyuradigan ko'plagan oyatlar bor. Ahli kitobdan, ya'ni Yahudi va xristianlarning ichidan iymon keltirgan kishilarning alohidligi shuki, ular o'zlarining dinlariga to'liq, ya'ni Yahudi bo'lsa Yahudi dinining ta'limotlariga, xristianlar bo'lsa xristian dinining ta'limotlariga iymon etadi. Ondan islom diniga kirgandan keyin islom dinining ta'limotlariga to'liq iymon etadi. Shuning uchun ular qo'sh ajrga erishadi.
Yahudi va xristianlardan boshqalar bo'lsa islom dinidan ilgirki dinlarni tasdiq qilib qo'ydi. Bu haqda payg'ambar alayhissalom mundoq degan: sizlarga ahli kitob yahudiylar va xristianlar o'zlarining dini haqida so'zlab bersa, sizlar ularni yolg'onchig'imi chiqarmanglar, ham ularga ishonibmi ketmanglar, va lekin bizga tushirilgan va sizlarga tushirilgan narsaga ishonamiz danglar. Bizga yahudiylar yoki xristianlar o'zlarining dini to'g'riliq bir narsa so'zlab bersa, biz ularga ishonmasligimiz lozim, ham ularni butunlay yolg'onchig'imi chiqarmasligimiz lozim. Ishonmasligimizning sababi ular o'zlarining dinlarini o'zgartirib olganligi uchun ishonsak o'zgarib ketgan yerlariga ishonib qolamiz. Ishonib qolishimiz mumkin. Ularni yolg'onchilikqa chiqarmasligimizning sababi biz yolg'on deb qaragan yerlari Alloh tarafidan haqiqiy tushirilgan yerlari bo'lishi mumkin. Shuning asosan Alloh sizlarga va bizlarga tushirgan narsalarga ishonamiz deymiz. Lekin payg'ambar alayhissalom ilib kelgan islom diniga ishongan ahli kitobdan bo'lmagan musulmonlarning iymoni ahli kitobdan islom diniga ishongan va musulmonlarning iymonidan ortiq bo'lishi mumkin. Ahli kitobdan bo'lgan musulmonlar ikki dinga ishonganlik sababi bilan qo'sh ajrga erishgan bo'lsa-mu, boshqa musulmonlar ahli kitobdan bo'lmagan musulmonlar ularning qo'sh ajrining savobini besib tushadigan cho'nqur iymonga erishuvchilardir. Ulaika ala hudan min robbihim va ulaika humul muflihun. Ana shular Parvardigorining to'g'ri yo'lida bo'lg'uchilardir. Ana shular baxtga erishuvchilardir. To'g'ri yo'l va baxt saodatning mo'minlarning nasibasi ekanligi to'g'risida yuqoridagi oyatlarda bayon qilingan g'aybga ishonish, namozni ado qilish, Alloh taologa qilingan mol-mulklardan Allohning yo'liga ishlatish, payg'ambar alayhissalomga va uningdan ilgirki payg'ambarlarga tushirilgan kitoblarga ishonish va oxiratga ishonish degan sifatlar bilan sifatlanib, yaxshi ishlarni qilish va yomon ishlardan saqlanish bilan tayyorlik qilayotgan kishilar Alloh tarafidan bo'lgan nur va to'g'ri yo'lning ustidadir. Shular, ya'ni dunyoda o'zlarining izlagan orzusiga yetish, inson yoqtirmaydigan yomon oqibatlardan saqlanib qilish bilan oxiratda savobga erishib mangulik bo'lgan jannatga kirish va Alloh taolo o'zining dushmanlari bo'lgan kofirlarga tayyorlagan azobdan qutulib qilish bilan baxtga erishuvchilardir deganlikdir. Innallazina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Shubhisizki kofirlarni ogohlantirmamsan, baribir ular iymon etmaydi. 6-oyat. Sura Baqara 6-oyat. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Shubhisizki Parvardigoringning la'natiga tegishli bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga butun mu'minlar ko'rsatilgan taqdirdami qattiq azobni ko'rmagcha iymon etmaydi. Sura Yunus 96-oyatdan 97-oyatlar. Alloh taolo ahli kitobning ishidan haddidan eshib ketganlar to'g'risida mundoq dedi: Kitob berilganlarga barcha dalilni keltirsangmi, ular sening qiblangga bo'ysunmaydi. Sura Baqara 145-oyatning bir qismi. Ya'ni haqiqatan Alloh taolo baxtsizlikni butayotgan kishini hech qanday odam baxtli qila olmaydi. Alloh taolo ozdirgan odamni hech qanday odam to'g'ri yo'lga boshlab qo'ya olmaydi. Bu suradan Alloh bir kishini ozg'unlik yo'lini o'zi butayotib turib, ondan uni sen xato yo'lda mangding deb o'zi azoblaydi ekan degan xato tushuncha bo'lib qolsa hargiz bo'lmaydi. Chunki Alloh taolaning bir kishiga baxtsizlikni butaytishi va to'g'ri yo'ldan ozdiritishi shu kishining o'ziga bog'liqdir. Har bir kishining to'g'ri yo'lni yoki xato yo'lni tanlash erkinligi bor. Bir kishi shu erkinlik bilan to'g'ri yo'lni tanlamay xato yo'lni tanlagan bo'lsa, Alloh u kishini shu xato yo'lga mangishga boshlab qo'ydi. Agar yaxshi yo'lni tanlagan bo'lsa, shu yaxshi yo'lda mangishga boshlab qo'ydi. Sen ular uchun qayg'urmay dinni kishilarga yetkazib qo'yishdan iborat ulug' vazifani ado qilgin. Ya'ni sen ularga dinni yetkazib qo'ygin. Sana ergashgan kishi uchun katta savob bor. Sendan yuz o'rgan kishilarga to'liq qayg'urib ketmagin. Ularning yuz o'rishi seni bearam qilmasin. Ulardan hisobni o'zimiz olamiz. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Sening mas'uliyating faqat tabliq qilishdir. Bizning mas'uliyatimiz hisob elishdir.
Sura Ra'd 40 oyatning bir qismi. Sen faqat ularni Allohning azobidan ogohlantiruvchisan. Alloh hamma narsani tasarruf qilg'uchidir. Sura Hud 12 oyatning bir qismi. Ali ibn Abu Talha Allah Taoloning shubhisizki kofirlarni ogohlantirmamsan, baribir ular iymon etmaydi degan oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom hamma kishilarning islom diniga ishonib, uningga ergishib, to'g'ri yo'lda mengishini bekmi orzu qiladi. Ondan uningga Alloh taolo Lavhul Mahfuzda bu kishi to'g'ri yo'lni tanlaydi deb yozayotgan kishidan boshqasining uningga ishonmaydiganligini va bu kishi xato yo'lni tanlaydi deb yozayotgan kishidan boshqa kishining ezib ketmaydiganligini payg'ambar alayhissalomga xabar qilib, yuqorqi oyatni nozil qildi. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Ular sana nazil qilingan kitobga, ya'ni sendan payg'ambarlarga nazil qilingan kitoblarga ishonadi va oxiratga shaksiz ishonadi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi. Mu'minlar sen payg'ambar alayhissalomni demoqchi. Alloh tarafidan elib kelgan Qur'on Karim islom dini va sendan ilgirki payg'ambarlarning oraliqini ayirmasdan ularning Alloh tarafidan elib kelgan kitoblariga ishonadi deganlik bo'ladi. Ibn Abbos va oxiratga shaksiz ishonadi degan oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi. O'lgandan keyin qayta tirilishga, qiyomat kuniga, jannat, do'zax, hisob va tarozi mezonlarning haq ekanligiga ishonadi deganlik bo'ladi. Mu'minlarning sifatlari to'g'risida Allah Taoloning ular g'ayibga ishonadi, namozni ado qiladi, ular biz bergan mol-mulkdan Xudo yo'liga sarf qiladi degan oyatida so'zlangan sifatlar g'ayibga ishonish, namozni ado qilish, mol-mulkdan Alloh yo'lida sarf qilish, payg'ambar alayhissalomga va uningdan ilgari o'tgan payg'ambarlarga tushgan barliq kitoblarga va oxirat kuniga ishonish har bir haqiqiy mu'min hozirlashga tegishli bo'lgan sifatlardir. Yuqorqi sifatlarning ichidan birarsa tepilmagan kishi haqiqiy mu'min hisoblanmaydi. Mujohid mundoq deydi. Sura Baqaraning 5dan 4 oyat mu'minlarning sifatlarini, 2 oyat kofirlarning sifatlarini, 13 oyat munofiqlarning sifatlarini sifatlab keldi. Mu'minlarning sifatlarini sifatlab kelgan bu 4 oyat arab millatidan bo'lsin yoki boshqa millatdan bo'lsin, o'zini men mu'min deb atagan har qanday kishi uchun o'rtaqdir. Yuqorqi 4 oyat ta'kidlangan sifatlardan birisi kam bo'lib qolsa, u kishining iymoni komil bo'lmaydi. Masalan, bir kishi g'aybga ishongan, namoz o'qigan, mol-mulkini Alloh yo'liga sarf qilgan, payg'ambar alayhissalomga va uningdan ilgari o'tgan payg'ambarlarga tushirilgan barliq kitoblarga ishongan, lekin qiyomat kuniga ishonmagan bo'lsa, u kishining iymoni komil iymon hisoblanmaydi. Yoki hammasiga ishongan, lekin namozning Alloh tarafidan buyurilgan farz ekanligini inkor qilib namozni o'qimagan bo'lsa, u kishining iymoni komil iymon hisoblanmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Ey mu'minlar, Allohga, Allohning payg'ambariga va Alloh uningga nozil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga va ilgari Alloh nozil qilgan kitoblarga, ya'ni Qur'ondan ilgari nozil qilingan samoviy kitoblarga iymon keltiringlar." Sura Nisa 136-oyatning bir qismi. Ahli kitob bilan faqat eng chiroyli ravishda munozirlashinglar. Ularning ichidagi zulm qilg'uvchilar, ya'ni sizlarga qarshi urush qilg'uvchilar va fidya berishdan bosh tortquchilar buningdan mustasno. Aytinglarki, bizga nozil qilingan kitobga va sizlarga nozil qilingan kitobga iymon etdik. Sizlarning ilahinglar va bizning ilohimiz birdir. Biz Allohga bo'ysunguchimiz. Sura Ankabut 46-oyat. Ey kitob berilganlar, ya'ni Yahudilar, o'zinglardagi kitobni, ya'ni Tavratni tasdiq qiladigan, biz nozil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga iymon keltiringlar. Sura Nisa 47-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, aytqinki, ey ahli kitob, ya'ni Yahudilar va Nasoralar, sizlar Tavratga, Injilga va sizlarga Parvardigoringlardan nozil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga to'liq amal qilmaguncha sizlar e'tiborga olg'udak dinda bo'lgan bo'lmaysizlar. Sura Maida 68-oyatning bir qismi. Alloh taolo yuqorida so'zlab o'tilgan va ishonishga tegishli bo'lgan hammasiga ishongan kishilarning ahvolidan xabar berib mundoq deydi: Payg'ambar Parvardigori tarafidan uningga nozil qilingan kitobga iymon keltirdi.
Müminlermi iman keltirdi. Ularning hammasi Allohga va Allohning farishtalariga, kitoblariga va payg'ambarlariga iman keltirdi. Ular Allohning payg'ambarlarining hech birini ayirib etmaymiz. Ya'ni ularning ba'zisiga iman etib, ba'zisiga iman etmay qolmaymiz deydi. Sura Baqara 285-oyatning bir qismi. Bundan boshqa Allohga va payg'ambarlarga va uning kitoblariga iman keltirishga mu'minlarni buyuradigan ko'plagan oyatlar bor. Ahli kitobdan, ya'ni Yahudi va xristianlarning ichidan iman keltirgan kishilarning alohidligi shuki, ular o'zlarining dinlariga to'liq, ya'ni Yahudi bo'lsa Yahudi dinining ta'limotlariga, xristianlar bo'lsa xristian dinining ta'limotlariga iman etadi. Ondan islom diniga kirgandan keyin islom dinining ta'limotlariga to'liq iman etadi. Shuning uchun ular qo'sh ajrga erishadi. Yahudi va xristianlardan boshqalar bo'lsa islom dinidan ilgirki dinlarni tasdiq qilib qo'ydi. Bu haqda payg'ambar alayhissalom mundoq degan: sizlarga ahli kitob, Yahudilar va xristianlar o'zlarining dini haqida so'zlab bersa, sizlar ularni yolg'onchig'imi chiqarmanglar, ham ularga ishonib ketmanglar va lekin bizga tushirilgan va sizlarga tushirilgan narsaga ishonamiz danglar. Bizga Yahudilar yoki xristianlar o'zlarining dini to'g'riliq bir narsa so'zlab bersa, biz ularga ishonmasligimiz lozim. Ham ularni butunlay yolg'onchig'imi chiqarmasligimiz lozim. Ishonmasligimizning sababi ular o'zlarining dinlarini o'zgartirib olganligi uchun ishonsak o'zgarib ketgan yerlariga ishonib qolamiz. Ishonib qolishimiz mumkin. Ularni yolg'onchilikqa chiqarmasligimizning sababi biz yolg'on deb qaragan yerlari Alloh tarafidan haqiqiy tushirilgan yerlari bo'lishi mumkin. Shuning asosan Alloh sizlarga va bizlarga tushirgan narsalarga ishonamiz deymiz. Lekin payg'ambar alayhissalom elib kelgan islom diniga ishongan ahli kitobdan bo'lmagan musulmonlarning iymoni ahli kitobdan islom diniga ishongan va musulmonlarning iymonidan ortiq bo'lishi mumkin. Ahli kitobdan bo'lgan musulmonlar ikki dinga ishonganlik sababi bilan qo'sh ajrga erishgan bo'lsa-mu, boshqa musulmonlar ahli kitobdan bo'lmagan musulmonlar ularning qo'sh ajrining savobini besib tushadigan cho'nqur iymonga erishuvchilardir. Ulaika ala hudan min robbihim va ulaika humul muflihun. Ana shular Parvardigorning to'g'ri yo'lida bo'lg'uchilardir. Ana shular baxtga erishuvchilardir. To'g'ri yo'l va baxt saodatning mu'minlarning nasibasi ekanligi to'g'risida yuqoridagi oyatlarda bayon qilingan g'aybga ishonish, namozni ado qilish, Alloh taologa qilingan mol-mulklardan Allohning yo'liga ishlatish, payg'ambar alayhissalomga va uningdan ilgirki payg'ambarlarga tushirilgan kitoblarga ishonish va oxiratga ishonish degan sifatlar bilan sifatlanib, yaxshi ishlarni qilish va yomon ishlardan saqlanish bilan tayyorlik qilayotgan kishilar Alloh tarafidan bo'lgan nur va to'g'ri yo'lning ustidadir. Shular, ya'ni dunyoda o'zlarining izlagan orzusiga yetish, inson yoqtirmaydigan yomon oqibatlardan saqlanib qilish bilan oxiratda savobga erishib mangulik bo'lgan jannatga kirish va Alloh taolo o'zining dushmanlari bo'lgan kofirlarga tayyorlagan azobdan qutulib qilish bilan baxtga erishuvchilardir deganlikdir. Innallazina kafaru sawa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Shubhisizki kofirlarni ogohlantirmamsan, baribir ular iymon etmaydi. 6-oyat. Sura Baqara 6-oyat. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Shubhisizki Parvardigoringning la'natiga tegishli bo'lganlar iymon etmaydi. Ularga butun mu'minlar ko'rsatilgan taqdirdami qattiq azobni ko'rmagcha iymon etmaydi. Sura Yunus 96-oyatdan 97-oyatlar. Alloh taolo ahli kitobning ichidan haddidan eshib ketganlar to'g'risida mundoq dedi: Kitob berilganlarga barcha dalilni keltirsangmi, ular sening qiblangga bo'ysunmaydi. Sura Baqara 145-oyatning bir qismi. Ya'ni haqiqatan Alloh taolo baxtsizlikni butayotgan kishini hech qanday odam baxtli qila olmaydi. Alloh taolo ozurgan odamni hech qanday odam to'g'ri yo'lga boshlab qo'ya olmaydi. Bu suradan Alloh bir kishini ozg'unlik yo'lini o'zi butayotib turib, ondan uni sen xato yo'lda mangding deb o'zi azoblaydi ekan degan xato tushuncha bo'lib qolsa hargiz bo'lmaydi. Chunki Alloh taolaning bir kishiga baxtsizlikni butaytishi va to'g'ri yo'ldan ozdiritishi shu kishining o'ziga bog'liqdir.
Her bir kişinin doğru yolunu yoki xato yo'lni tanlash erkinlik bor. Bir kishi shu erkinlik bilan to'g'ri yo'lni tanlamay xato yo'lni tanlagan bo'lsa, Alloh u kishini shu xato yo'lga mangishga boshlab qo'ydi. Agar yaxshi yo'lni tanlagan bo'lsa, shu yaxshi yo'lda mangishga boshlab qo'ydi. Sen ular uchun qayg'urmay dinni kishilarga yetkazib qo'yishdan iborat ulug' vazifani ado qilgin. Ya'ni sen ularga dinla yetkazib qo'ygin. Sana ergashgan kishi uchun katta savob bor. Sendan yuz o'rgan kishilarga to'liq qayg'urib ketmagin. Ularning yuz o'rishi seni bearam qilmasin. Ulardan hisobni o'zimiz olamiz. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Sening mas'uliyating faqat tabliq qilishdir. Bizning mas'uliyatimiz hisob elishdir. Sura Ra'd 40-oyatning bir qismi. Sen faqat ularni Allohning azobidan ogohlantiruvchisan. Alloh hamma narsani tasarruf qilg'uchidir. Sura Hud 12-oyatning bir qismi. Ali ibn Abu Talha Alloh taoloning shubhisizki kofirlarni ogohlantirmamsan, baribir ular iymon etmaydi degan oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom hamma kishilarning islom diniga ishonib, uningga ergishib, to'g'ri yo'lda mangishini bekmi orzu qiladi. Ondan uning Alloh taolo Lavhul Mahfuzda bu kishi to'g'ri yo'lni tanlaydi deb yozib etgan kishidan boshqasining uningga ishonmaydiganligini va bu kishi xato yo'lni tanlaydi deb yozib etgan kishidan boshqa kishining ezib ketmaydiganligini payg'ambar alayhissalomga xabar qilib, yuqorqi oyatni nozil qildi. Munofiqlarning hiyla mekri va uning yomon oqibati to'g'risida Alloh taolo masxir qilganliklari uchun Alloh ularni jazolaydi. Ularni gumrohlikda qo'yib beradiki, ular tangirqigan holda yurishidi degan oyatida o'zining munofiqlarni ularning mu'minlarni masxira va mazoq qilganligi uchun jazolaydiganligidan xabar berdi. Suddi Alloh taolaning ularni gumrohlikda qo'yib beradiki degan oyatining ma'nosi haqida Ibn Abbos, Ibn Mas'ud va bir turkum sahobalarning Alloh taolo ularning gumrohligida mingishiga muhlat berdi deganligini rivoyat qiladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid Alloh taolo ularni gumrohligida texim cho'nqirlashtirdi dedi. Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi Alloh taolo xuddi ularning dillarini, ko'zlarini haqni tushunish va ko'rishdan burutmaz. Ular dastlabda mo'jizlarga ishonmagandek, yana ishonmaydi. Ularni gumrohligida tangirqab yurishiga qo'yibmiz. Sura An'am 110-oyatida bayon qilgandek, biz ularning ozg'unliklarida va gumrohligida texim cho'nqirlashtirib o'tamiz va qo'yib beramiz deganlik bo'ladi dedi. Ular tangirqagan holda yurishidi, ya'ni ular ma'naviy maynatlik va nejislik qo'rshib olgan ozg'unlik va kofirlikda chiqish yo'l topolmay tangirqab yuridi. Chunki Alloh taolo ularning dillariga muhr besib etdi va haq yo'lni ko'rishdan ko'r qilib etdi. Ularning dillarini hidoyatni qabul qilishdan to'sib etdi. Shuning bilan ular haqiqatni toniy olmaydi va to'g'ri yo'lni topolmaydi. Ana shular hidoyatni berib, gumrohlikni oldi. Shunga sodisi foyda keltirmadi. Ular hidoyat topquchi bo'lmadi. Sura Baqar 16-oyat. Suddi bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu va bir turkum sahobalarning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Munofiqlar ozg'unlik yo'lini tanlab olib, to'g'ri yo'lni qo'yib qo'ydi. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi: Munofiqlar Allohga ishonib bo'lib, keyin kufrlik yondi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi: Ular to'g'ri yo'ldan ozg'unlik yo'lini yaxshi ko'rdi. Yuqoridagi tafsirshunos olimlarning so'zlarini ixchamlaganda mundoq bo'ladi. Munofiqlarning mayli Alloh taologa ishonib bo'lgandan keyin kufrlik yong'ini bo'lsin yoki burundan boshlab kufrlikni tanlag'ini bo'lsin, munofiqlar to'g'ri yo'ldan ozg'unlik yo'lga o'tdi. To'g'ri yo'lning o'rniga ozg'unlik yo'lini tanladi. Ularning hech qanday bir foyda ko'rilmaganligi to'g'risida Alloh taolo mundoq dedi: Shunga sodisi foyda keltirmadi. Ular hidoyat topquchi bo'lmadi. Ya'ni ular o'zlarining qilgan ishlaridan hech qanday bir foyda ko'rmadi. Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida Qatadaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Allohning nomi bilan qasam qilamanki, men munofiqlarning to'g'ri yo'ldan ozg'unlikqa
musulmonlarning sipidan boshqa bir guruhga, xotirjamlikdan xotirjamsizlikka va payg'ambar alayhissalomning sunnatlaridan bid'atga chiqayotganligini ko'rdim. ibn Abu Hatimmo bu oyatning ma'nosi haqida yuqoridagiga o'xshash rivoyat qildi. Ular go'yoki kechini isinish va yo'riqlik ilish uchun o't yaqqan kishilarga o'xshaydi. O't ularning atrofini yoritganda Alloh ularning o'tning yo'riqini o'chirib etdi. Ular atrofidagi hech narsani ko'rolmaydigan qorong'ulikda qoldirdi. Ular gazdir, ya'ni gaz anglamagandek yaxshilikni anglamaydi. Gachidir, ya'ni gach so'zlayolmagandek yaxshi ishlarni so'zlayolmaydi. Ko'rdir, ya'ni ko'r bo'lib qolgandek to'g'ri yo'lni ko'rmaydi. Shun ular gumrohlikdan qaytmaydi. Sura Baqara 17-18 oyat. Munofiqlarning misoli to'g'risida. Alloh taolo munofiqlarning to'g'ri yo'lda mangmay, ozg'unlik yo'lda mang'anligi, to'g'ri yo'lni tunib bo'lgandan keyin ozg'unlik yo'liga o'tib ketganligini o't yaqqan bir odamga o'xshatdi. U odam o't atrofini yoritganda shu o'tdan foydalanib atrofni ko'rib xushol bo'lib turganda o't tuyuqsizda o'chib qolsa hech qanday narsani ko'rgil bo'lmaydigan va uningda qutulish mumkin bo'lmaydigan dahshat bir qorong'ulikning ichida qoladi. Uning ustiga odam anglayolmaydigan gaz, so'zlayolmaydigan gacha, qishidagi nurni ko'rolmaydigan ko'r bo'lib qoladi. Shunga u o'tdan foydalanayotgan avvalgi holatidek holatga hargizmi qaytolmaydi. Munofiqlar to'g'ri yo'lning o'rniga ozg'unlik yo'lini tanlashda va yaxshi ko'rishda yuqoridagi odamga o'xshashdir. Bu misolda munofiqlarning burun Alloh taologa ishinib bo'lgandan keyin kufrlikqa yonganligiga dalillar bor. Alloh taolo buni boshqa bir o'rinda bayon qildi. Allah ularning o'tining yo'riqini o'chirib etdi. Ularni atrofidagi hech narsani ko'rolmaydigan qorong'ulikda qoldirdi. Sura Haj 46-oyatning bir qismi. Ya'ni Allah ularning o'tlarining ularga foyda beradigan nurini o'chirib o'tib, ularga zarar qiladigan tutun bilan kulini qoldirib qo'ydi. Ularni dinga shak qilish, kufrlik va munofiqlik qilishdan iborat bo'lgan qorong'ulikning ichida qo'yib qo'ydi. Shuning bilan ular atrofdagi hech qanday narsani ko'rolmaydi, ham qorong'ulikdan qutulish yo'lini topolmaydi. Uning ustiga ular yaxshilikni anglayolmaydigan gaz, haqiqatni so'zlayolmaydigan gacha, to'g'ri yo'lni ko'rolmaydigan qarg'udir. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi: haqiqatan ko'zlarlar ko'r bo'lmaydi, lekin ko'kraklardagi qalblar ko'r bo'ladi. Ya'ni haqiqiy ko'rlik ko'zning ko'rligi emas, dilning ko'rligidir. Ko'r odam ibrat olmaydi va tushunmaydi. Sura Haj 46-oyat. Shunga ular burunqi to'g'ri yo'lga qaytmaydi. Yoki ular zulmatlik guldirmamlik va chaqmoqlik qattiq yomg'irda qolgan, go'yo chaqmoq soquvitib o'lib ketishdan qo'rqib, quloqlarini barmoqlari bilan etib olgan kishilarga o'xshaydi. Allah kafirlarni, ya'ni ularning hamma ahvolini bilib turg'uchidir. Chaqmoq chaqqanda ular ko'z nuridan ayrilib qolgani tas qoladi. Ular chaqmoq yo'riqida mingib oladi. Qorong'ulik qoplaganda turib qoladi. Allah xolisa edi, ular anglash va ko'rish quvvatidan albatta mahrum qiladi. Ularni anglash va ko'rish quvvatidan albatta mahrum qiladi. Allah haqiqatan har narsaga qodirdir. Sura Baqara 19-20 oyat. Munofiqlarning yana bir misoli to'g'risida. Bu oyatlar Alloh taolaning yana bir turdagi munofiqlarni o'xshatishidir. Bu turdagi munofiqlar ba'zi vaqtda haqiqatni taniydigan, ba'zi vaqtda uningdan shak qiladigan kishilardir. İbn Mas'ud radhiyallohu anhu, İbn Abbas radhiyallohu anhuma bir turkum sahabalar Abu Aliya, Mujahid, Said ibn Jubayr, Ata, Hasan Basri, Qatada, Atiya Avfi, Ata Khurasani, Suddi va Rabi ibn Anas qatorliqlar bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi. Munofiqlar qattiq qorong'ulik, guldirmamlik va chaqmoq chiqib yig'ayotgan qattiq yomg'irda qolgan, chaqmoq soqovitib o'lib ketishdan qo'rqib, barmoqlarini quloqlariga tiqib olgan kishilarga o'xshaydi. Mana bu munofiqlarning holi. Yomg'irda qolgan odam guldirmamidan qo'rqib, barmoqlarini quloqlariga tiqib olganiga o'xshash, munofiqlarmi Qur'onning ichidagi yaxshi ishlarga buyuradigan,
yomon ishlardan to'sadigan, yaxshi kishilarni mukofotlaydigan, yomon kishilarni azoblaydigan oyatlarni anglaganda barmoqlarini quloqlariga tiqib oladi. Yomon kishilarni azoblaydiganligi to'g'risidagi oyatlar ularni bearam qilib qo'rqitadi. Alloh taolo tövendagi oyatlarida degandek munofiqlar bek qo'rqinchoq keladi. Alloh taolo mundaq deydi: "Ular biz cho'qim sizlar, ya'ni sizlarga o'xshash musulmonlardan deb Alloh taolo bilan qasam ichidi. Ular sizlardan emas, lekin ular ziyon zahmatga uchrashdan qo'rqib, og'zida musulmon bo'lgan qo'rqinchoq qavmdir. Agar ular biror qo'rg'on yoki g'or va yoki gaman topsa edi, ular shu tarafga qarab albatta yurishgan bo'ladi." Sura Tavba 56-57-oyat. Ular chaqmoqning so'qotishidan qo'rqib barmoqlari bilan quloqlarini itib olishlari ularga hech qanday foyda keltirmadi. Ulardan hech qanday narsani to'sib qola olmadi. Chunki Alloh taolo ularni o'z qudrati bilan har tarafdan qurshab turg'uchidir. Ular Alloh taolaning xohishi ostida yashaydi. Alloh taolo ularni qanday qilay desa shunday qila oladi. Alloh taolo ularni o'z qudrati bilan qurshab turadiganligi to'g'risida mundaq dedi: "Ey Muhammad, sen lashkarlarning Fir'avn va Samudning qissasidan xabar topdingmi? Quraysh mushriklari ash kofirlarga nozil bo'lgan azobdan ibrat olmay davomli inkor qilishyotdi. Alloh kofirlarning atrofini qurshab turg'uchidir." Sura Buruj 17-oyatdan 20-oyatgacha. Chaqmoq nihoyat qattiq chaqqanligidan va ularning ko'zlarining ojizligi va Alloh taologa ishonishga bo'lgan o'zlarining ishonchlarida turolmaganligidan chaqmoq chaqqanda ular ko'z nuridan ayrilib qolg'ili tas qoladi. Ibn Abu Talha Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Bu oyat munofiqlarning ayblarini hammasini ichib etkili tasliq qildi. Ular chaqmoq yo'riqida mangib oladi." Ibn Abu Talha Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Musulmonlar kuchayib, islom g'alaba qilsa, ular darhol biz islom dinida deydi. Urushda yengilib mag'lubiyat musulmonlarga kelsa, ular kufrlikqa qaytadi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ba'zilar Allohga shak shubha bilan, ya'ni turoqsiz holda ibodat qiladi. Agar uningga yaxshilik yetsa, dinda turadi. Mundaq odam munofiq bo'lib, Allohga dili bilan emas, faqat tili bilan ibodat qiladi." Sura Haj 11-oyatning bir qismi. Muhammad ibn Ishoq Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning Alloh taolaning ular chaqmoq yo'riqida mangib oladi, qorong'ulik qoplaganda turib qoladi degan so'zining ma'nosi haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Ular haqiqatni to'nib, uni so'zlaganda to'g'ri yo'lda bo'ladi. Ular haqdan, iymondan kufrlikqa qaytganda o'diqishga tushib qoladi." Abu Aliya, Hasan Basri, Qatada, Rabi ibn Anas qatorliqlar bu oyatning ma'nosi haqida yuqoridagiga o'xshash dedi. Va Suddimo bir turkum sahobalarning bu oyatning ma'nosi haqida yuqoriga o'xshash deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni hamma kishilarga ularning iymonining ojiz kuchligiga qarab nur berilganda, munofiqlarga bu dunyodagi o'xshash qiyomat kunida nur berilmaydi. Kishilarning ishidan nuri bir necha kilometr ariqni yo'rta oladigan kishilar bo'ladi. Nuri ba'zi vaqtda yo'rib, ba'zi vaqt o'chib qolgan kishilar bo'ladi. Bundaqlar nurlari yonganda mangib oladi, o'chganda to'xtaydi. Nurlari faqat yonmaydigan kishilar bo'ladi. Ular eng ashaddiy munofiqlardir. Alloh taolo qiyomat kuni munofiqlarga nur berilmaydiganligi to'g'risida mundaq dedi: "U kunda munofiq erlar, munofiq ayollar mu'minlarga bizni kutib turinglar, sizlarning nuringlardan azroq olayli" deydi. Ularga masxir qilish yuzidan orqanglar qaytib nur tilanglar deyiladi. Shuning bilan ularning orasiga bir sepil so'qiladi. Sepilning darvozasi bo'ladi. Darvozasining ich tarafidan rahmat, tech tarafida azob bo'ladi. Sura Hadid 13-oyat. Alloh taolo mu'minlar to'g'risida mundaq dedi: "U kunda mu'min erlarni, mu'min ayollarni ko'rsanki, ularning nuri ularning oldida va ularning o'ng tarafida mangdi. Ularga bugun sizlarga ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlar bilan xush xabar berildi. U yerlarda mangu qolsizlar. Bu ulug' muvaffaqiyatdir" deyiladi. Sura Hadid 12-oyat. U kunda, ya'ni qiyomat kunida Alloh payg'ambarni va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarni rasvo qilmaydi. Ularning nuri ularning oldida va o'ng tarafida yuriydi. Ular: "Ey Parvardigorimiz, bizga nurimizni mukammallashtirib bergin, bizga mag'firat qilgin. Sen bo'lsang haqiqatan har narsaga qodirsan" deydi. Sura
Tahrim 8-oyatning bir qismi. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. Ularga yer yüzüde buzg'unchilik qilmanglar deyilsa, biz isloh qilg'uchilarmiz deydi. Bilinglar ki ular haqiqatan buzg'unchilik qilg'uchilardir, lekin buni o'zlari tuymaydi. Sura Baqar 11-12 oyat. Buzg'unchilikning o'z ichiga olgan ma'nolari to'g'risida. Sudi bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu va bir turkum sahobalarining mundaq deganligini rivoyat qilgan. Ularga yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar deyilsa, biz isloh qilg'uchilarmiz deydi. Buzg'unchilik qilg'uchilar munofiqlardir. Ammo Alloh taolaning yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar degan oyatidagi buzg'unchilik Alloh taolaga kufrlik qilish, yomon ishlarni qilishdir. Undaqda bu oyatning ma'nosi ularga Allohga kufrlik qilmanglar va yer yuzida yomon ishlarni qilmanglar deyilsa deganlik bo'ladi. Abu Ja'far Abu Aliyaning bu oyatning ma'nosi haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Yer yuzida Allohga osiylik qilmanglar. Ularning buzg'unchiligi Allohga osiylik qilishdir. Chunki yer yuzida Allohga osiylik qilgan yoki osiylik qilishga buyurgan kishi yer yuzida buzg'unchilik qilgan bo'ladi. Chunki osmon zaminda yaxshilikning barpo bo'lishi Allohga bo'ysunish orqali qo'lga keladi. Rabi' ibn Anas radhiyallohu anhu va Qatada qatorliqlarmi bu oyatning ma'nosi haqida yuqoriga o'xshash dedi. Munofiqlarning buzg'unchiligining xilma-xilligi to'g'risida Ibn Jarir mundaq deydi. Munofiqlar o'zlarining Parvardigoriga osiylik qilish, Parvardigor to'sgan ishlaridan yonmaslik, buyurgan ishlarini qilmaslik, dinda shak qilishga bo'lmaydigan ishlarda shak qilish, musulmon sufatiga kirilib mu'minlarga ko'z bo'yamchilik qilish, fursat topsalar kofirlarning musulmonlar ustidan g'alaba qilish uchun kofirlarga yordam berish bilan yer yuzida buzg'unchilik qilg'uchilardir. Ular shu buzg'unchiligi bilan o'zlarini yer yuzini isloh qilg'uchilar deb o'ylaydi. Mu'minlarning kofirlarni o'zlariga do'st tutishimi buzuq ishlarning bir xilidir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi. Kofirlar yordamda va marasda bir-biriga egidir. Agar bu hukmga amal qilmasanglar, yer yuzida fitna va cho'ng qalamqanchilik tug'iladi. Sura Anfal 73-oyat. Alloh taolo mu'minlar bilan kofirlarning o'rtasidagi bo'lgan do'stlikni keskin holda cheklab mundaq deydi. Ey mu'minlar, mu'minlarni do'st tutishni qo'yib, kofirlarni do'st tutmanglar. Sizlarning zininglarga, ya'ni munofiq ekanliginglarga Allohning ro'shan pakiti bo'lishni xohlamsizlar? Munofiqlar cho'qim do'zaxning eng ostinqi qavitiga, ya'ni qa'riga tashlandi. Ularga hargizmi azobdan qutqizadigan madadkor topolmaysan. Sura Nisa 144-145-oyat. Munofiqlarning tili bilan dili o'xshamag'achqa buzg'unchilik shulardan boshlandi. Chunki ular o'zlarining yolg'on so'zlari bilan mu'minlarni aldaydi va kofirlarni o'zlariga do'st tutadi. Munofiqlar kofirlarni do'st tutmasa va ular bilan aloqa bog'lamasa, ulardan musulmonlarga kelgan ziyon yengil bo'ladi. Ular amal ibodatni boshqalarga ko'rsatish uchun emas, Alloh roziligi uchun qilsa va so'z bilan harakati birdek bo'lsa, dunyo va oxiratda nijot topgan bo'ladi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi. Ularga yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar deyilsa, biz isloh qilg'uchilarmiz deydi. Ya'ni munofiqlar biz mu'minlar va kofirlar bilan do'stona bo'lib kelishib yashaymiz deydi. Muhammad ibn Ishoq yuqoridagi oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Munofiqlar bo'lsa, mu'minlar va kitob berilgan kishilardan bo'lgan ikki tarafning orasini yaxshilaymiz deydi. Alloh ularning so'ziga radiya berib mundaq dedi. Bilinglarki, ular haqiqatan buzg'unchilardir, lekin buni o'zlari tuymaydi. Ya'ni ularning mu'minlar va kitob berilgan kishilarning orasini yaxshilaymiz deb elib berayotgan ishining o'zila buzg'unchilik qilishdir. Lekin ular nodon bo'lg'achqa u ishning buzg'unchilik ekanligini sezmaydi. Va iza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha'u ala innahum humus sufaha'u walakin la ya'lamun.
ularga ya'ni munofiqlarga iymon etgan kishilardek ya'ni sahobalardek chin ko'nglinglar bilan iymon etanglar deyilsa biz iymon etgan ahmoqlarga o'xshash iymon etamdiq deydi. Bilinglarki ularning o'zlarila ahmoqlar, lekin buni ular tuymaydi. Sura Baqar 13-oyat. Bu oyatda kishilarning Alloh taologa, uning farishtalariga, tushirgan kitoblariga, payg'ambarlariga, o'lgandan keyin tirilishning haq ekanligiga, jannat va do'zaxning haq ekanligiga va undan boshqa iymon keltirishga tegishli narsalarga ishongandek, sizlarmi shu narsalarga ishoninglar. Buyurgan ishlarni qilish, to'sqan ishlardan yeyinish orqali Alloh taologa va uning payg'ambariga bo'ysuninglar deyilsa, ular biz iymon etgan ahmoqlarga o'xshab iymon etamdiq deb javob berdi. Abu Aliya va Suddi ibn Abbas radhiyallohu anhuma, ibn Mas'ud radhiyallohu anhu va bir turkum sahobalarning bu oyatning ma'nosi haqida yuqoriga o'xshash deganligini rivoyat qilgan. Rabi' ibn Anas, Abdurrahman ibn Zayd va boshqa olimlarning bu oyatning ma'nosi haqida ko'z qarashi yuqoridagiga o'xshash bo'lib, ular bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi. Munofiqlar mundoq deydi. Sahobalar ahmoq tursa, biz ular bilan bir martabada va bir yo'lda bo'lamdimiz. Alloh u munofiqlarga mundoq javob qaytardi. Ular haqiqatan buzg'unchilardir, lekin buni o'zlari tuymaydi. Ya'ni ular qattiq bilimsizligidan o'zlarining ozg'unlikda ekanligini va nihoyatim ahmoq ekanligini bilmaydi. Va iza laqul lazina amanu qalu amanna va iza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu musta'zi'un. Allahu yasta'zi'u bihim va yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Sura Baqar 15-oyat. Ular mu'minlar bilan uchrashganda biz iymon etdik deyishdi. Shayatonlari ya'ni munofiq katibashlari bilan yolg'iz joyda tepishganda bo'lsa, biz haqiqatan sizlar bilan bilamiz, faqat tilimizning uchida iymon etib qo'yib, mu'minlarni masxir qilamiz deydi. Masxir qilganliklari uchun Alloh ularni jazolaydi. Ularni gumrohlikda qo'yib beradiki, ular tangirqigan holda yurishidi. Sura Baqar 14-15-oyat. Munofiqlarning hilisi va aldamchiligi to'g'risida. Munofiqlar mu'minlarga yo'liqqanda biz Alloh taologa ishondik deydi va ularni aldash va mu'minlarning urushlarda olgan g'animatlarga sherik bo'lish uchun o'zlarining Alloh taologa ishonganligini va ular bilan do'st ekanligini izhor qilishidi. Munofiqlar Yahudi va mushrik katibashlarining qishig'iga borganda mundoq deydi. Biz haqiqatan sizlar bilan bilamiz. Bu oyat haqida Muhammad ibn Ishoq ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sizlar qaysi yo'lda bo'lsanglar, bizmi shu yo'lda. Sizlar qaysi guruhda bo'lsanglar, bizmi shu guruhda. Faqat tilimizning uchida iymon etib qo'yib, mu'minlarni masxir qilamiz deydi. Zakhaq ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Faqat tilimizning uchida iymon etib qo'yib, mu'minlarni masxir qilamiz deydi. Ya'ni biz Muhammad alayhisalomning sahobalarini masxir qilamiz deydi. Rabi' ibn Anas radhiyallohu anhu va Qatada qatorliqlarmi bu oyatning ma'nosini Ibn Abbosga o'xshash tushundirdi. Alloh taolo munofiqlarning biz mu'minlarni masxir qilamiz degan so'zlariga javob qaytarib mundoq deydi. Masxir qilganliklari uchun Alloh ularni jazolaydi. Ularni gumrohlikda qo'yib beradiki, ular tangirqigan holda yurishidi. Ibn Jarir mundoq deydi. Munofiqlarning qilmishlariga qiyomat kuni jazo beriladiganligini bayon qilib, Alloh taolo mundoq deydi. U kunda munofiq erlar, munofiq ayollar mu'minlarga bizni kutib turinglar, sizlarning nuringlardan azroq olaylar deydi. Ularga masxir yusidan orqanglar qaytib nur tilanglar deyiladi. Shuning bilan ularning orasiga bir sepir so'qiladi. Sepilning darvozasi bo'ladi. Darvozaning ich tarafida rahmat, tez tarafida azob bo'ladi. Sura Hadid 13-oyat. Kafirlar o'zlariga jazo bermasdan muhlat berishimizni, ya'ni umrini uzun qilishimizni hargiz o'zlari uchun foydali deb gumon qilmasin. Ularga muhlat berishimiz va ajlni kechiktirishimiz faqat ularning gunohining ko'payishi uchundir. Ular oxiratda xor qilg'uchi azobga duchor bo'ladi. Sura Al-Imron 178-oyat. Alloh bu oyatlarda ularning mu'minlarni mazaq qilganligi va mu'minlarni go'llaganligi uchun
ularni qattiq azob bilan azoblaydiganligini bayon qildi. Bütün alemni yaratquchi Allohning bor va bir ekanligining dalillari to'g'risida. Üstimizdeki yulduzluq egiz osmon, ostimizdeki bepoyon keng zamin, uning ustidagi qad ko'tarib turgan egiz tog'lar va quyosh, oy, dal daraxtlar insonlarning foydasi uchun bir yerdan, ya'ni bir yerga eqib keladigan o'stang daryolar, tog' dalalardagi turli hayvonlar va bir xil tuproqda o'xshash suvni ichib rang va ta'mlari jihatda har xil meva beradigan o'simlik va daraxtlar, dunyodagi har bir narsa bir yaratquchining borligining pakitidir. Eng oddiy bir narsami dunyoga yaratquchisiz paydo bo'lib qolgan deyish aqlga sig'maydi. Dunyodagi bu narsalarning xilma-xil shakllarini va xususiyatlarini va ularning insonlarga keltiradigan foydalarini o'ylagan kishi bu narsalarni yaratgan zotning nihoyatda qudratlik va hamma ishni hikmat bilan qilg'uchi va o'zining bandalariga nihoyatda mehribon zot ekanligini to'nib yetalaydi. Alloh taolo bu narsalarni yaratganligi to'g'risida mundoq dedi: Ko'rmamsanki, Alloh bulutdan yomg'ir yog'dirdi, uning bilan turli rangarang mevalarni chiqardi. Shuningdek Alloh taolo tog'larni yaratdi. Tog'larning oq, qizillari, har xil rangdikilari, yo'lliqliklari va qop-qoralari bor. Shuningdek, insonlarni, hayvonlarni, chahar paylarni xilma-xil rangda qilib yaratdi. Allah bandalarining ichida Allohdan faqat olimlarla qo'rqadi. Allah haqiqatan g'olibdir. Bandalari ichida tavba qilganlarni mag'firat qilg'uchidir. Sura Fatir 27-28 oyatlar. Ba'zi arablardan Allohning borligiga qanday faktlar bor deb so'ralganda, ular o'zi oddiy, lekin mazmuni nihoyat cho'nqur bir misol bilan javob berib mundoq dedi: Tezekligüchi hayvanning borligiga, yo'ldagi iz mang'uchining borligiga paket bo'ladi. Undaq bo'lgan ekan, yulduzliq osmon, ustida keng ko'lamlik yo'l o'rinlashtirilgan zamin, to'lqinliq dengizlar bir yaratquchining borligiga paket bo'lolmamdi. Bismillahirrohmanirrohim. Bendimiz Muhammadga biz nazil qilgan Qur'ondan sheklansanglar, Qur'onga o'xshash biror surani maydonga chiqarib beqinglar. Qur'onga ta'arruz qilishda Allohdan boshqa yordamchilarning hammasini yordamga chaqiranglar. Qur'on insonlarning so'zi degan gapinglarda rasul bo'lsanglar, agar mundaq qilolmasanglar, hargizg'o qilolmaysizlar. Kofirlar uchun tayyorlangan inson va toshlar yiqilg'i bo'lgan do'zaxdan saqlaninglar. Sura Baqara 23-24 oyat. Payg'ambar alayhissalomning payg'ambarligini isbotlash to'g'risida. Allah ibodatga o'zidan boshqa loyiq bir zotning yo'qligini isbotlab bo'lgandan keyin payg'ambar alayhissalomning haqiqiy payg'ambarligini isbotlashga boshlab kofirlarga mundoq dedi: Bendimiz Muhammadga biz nazil qilgan Qur'ondan cheklansanglar, Qur'onga o'xshash biror surni maydonga chiqarib beqinglar. Ya'ni ey kofirlar, sizlar Qur'onni Alloh tarafidan tushmadi deb gumon qilsanglar, Alloh taoladan boshqa kimdan yordam tilsanglar, tilab Muhammad alayhissalom elib kelgan Qur'onga o'xshash Qur'ondan birini keltirib boqmamsizlar. Sizlar uni hargizmi keltira olmaysizlar. Ibn Abbos Alloh taolaning yordamchilarning hammasini degan oyatining ma'nosi haqida mundoq deydi: Sizlarga yordam beradigan yordamchilaringlarni chaqiringlar deganlik bo'ladi. Sudi bu oyatning ma'nosi haqida Abu Malikning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Qur'onning o'xshashini keltirishda yordamlashadigan sheriklaringlarni va o'zlaringlarga tiklab olgan yolg'on ilohlaringlarni yordamga chaqiringlar. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi: Sizlarning talantli adabiyotchilaringlarni chaqiringlar. Qur'onning o'xshashini keltirishni talab qilish va uni keltirishning mumkin bo'lmaydiganligi to'g'risida. Alloh taolo Qur'onning nurg'unlagan yerlarida kofirlardan Qur'onning o'xshashidan birini keltirishni talab qilib mundoq deydi: Aytqinki, agar u ikki kitob sehrdir degan so'zinglarda rasul bo'lgan bo'lsanglar, o ikki kitobga qaraganda Alloh tarafidan nazil bo'lgan texmi to'g'ri bir kitob keltirib beqinglar. Men uning agshay. Sura Qasas 49-oyat. Aytqinki, agar insonlar, jinlar bu Qur'onning o'xshashini maydonga keltirish uchun yig'ilib
Bir-biriga yordamlashgan taqdirdami uning o'xshashini maydonga keltirolmaydi. Sura Isro 88-oyat. Ular Qur'onni Muhammad o'zi ijod qilgan deyishamdi. Aytqinki, bu so'zinglarda rasul bo'lsanglar, Allohdan boshqa chaqira oladiganligi kishilaringlarni yordamga chaqirib, fasohat va balog'at jihatda Qur'onnikiga o'xshash 10 surni ijod qilib beqinglar. Sura Hud 13-oyat. Bu Qur'onni birovning Allohga bo'xton qilishi aqlga sig'maydi. Chunki Qur'onni hech inson ijod qila olmaydi. Lekin Qur'on ilgirki kelgan Tavrat, Injil qatorliq samoviy kitoblarni tasdiq qilguchidir. Alloh belgilagan ahkomlarni bayon qilguchidir. Uningda hech shak yo'qdir. U olamlarning Parvardigori tarafidan nozil qilingandir. Ular Qur'onni Muhammad o'zi to'qib chiqqan deyishamdi. Aytqinki, agar bu so'zinglarda rasul bo'lsanglar, Allohdan boshqa yordamga chaqira oladiganligi kishilaringlarni chaqirib, Qur'onga o'xshash biror surni keltirib beqinglar. Sura Yunus 37-38-oyat. Bu oyatlarning hammasi Mekkada tushgan oyatlardir. Payg'ambar alayhissalom Madina kelib bo'lgandan keyin mush to'g'risida yana oyat tushdi. Bendimiz Muhammadga biz nozil qilgan Qur'ondan shaklansanglar, Qur'onga o'xshash biror surni maydonga chiqarib beqinglar. Qur'onga ta'arruz qilishda Allohdan boshqa yordamchilarning hammasini yordamga chaqiranglar. Qur'on insonning so'zi degan gapinglarda rasul bo'lsanglar, Qur'onga o'xshash biror surni maydonga chiqarib beqinglar. Qur'onning o'xshashini keltirib beqinglar. Mujohid, Qatoda, Tabari, Zamaxshari, Rozi, Umar ibn Xattob, ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, ibn Abbas va Hasan Basri qatorliqlar mundaq deydi. Bu oyatlar kofirlarning hammasiga o'rtoqdir. Payg'ambar alayhissalomning mayli Makka turgan vaqti bo'lsin yoki Madina kelgan vaqti bo'lsin, kofirlarning bilimliklari yoki bilimsizlari bo'lsin, hamma kofirlar yer yuziga jam bo'lib keltirolmaydi yoki ayrim keltiralamdi. Yer yuziga jam bo'lib keltiralamdi yoki ayrim keltiralamdi. Qur'onning o'xshashidan birini keltirishni talab qilib, bir necha qitim oyat tushdi. Kofirlar payg'ambar alayhissalomga qattiq o'chmanligi va u elib kelgan islom dinini qattiq yomon ko'rganligi sababidan Qur'onning o'xshashini paydo qilishga urinib boqqan bo'lsa-mu, Qur'onning o'xshashini keltirolmadi. Shuning uchun Alloh mundaq dedi: "Agar mundaq qila olmasanglar, hargizgo qila olmaysizlar." Qur'onning o'xshashini keltirish jahon ilm fanda taraqqiy qilib eng yuqori pallaga ko'tarilgan bo'lsa-mu, mumkin emas. Chunki Qur'onni degan barliq shaylarni yaratgan Allohning so'zi tursa, Allohning so'zi qandoqmi kishilarning so'ziga o'xshab qolsin? Qur'ondagi mo'jizalarning turlari to'g'risida. Qur'on haqida atrofliq fikr yurgizgan odam mayli so'zlarning qurilmasi tarafidan bo'lsin yoki ma'noni ifodalash tarafida bo'lsin, Qur'ondan oshkora va yoshirin nurg'unlagan mo'jiza turlarining borligini bilib olaydi. Alloh taolo Qur'on haqida mundaq deydi: Alif Lam Ra. Bu hikmat bilan ish qiluvchi, hammadan xabardor, Alloh tarafidan nozil qilinib bo'lgan oyatlarning tuzilishi puxta, aqida ahkom va qissalar tafsili bayon qilingan kitobdir. Sura Hud 1-oyat. Ya'ni Qur'onning so'zliklarining tuzilishi puxta va ma'nolari tafsili bayon qilingandir. Qur'onning ma'nolarining tuzilishi puxta, so'zliklari tafsili bayon qilingan degan ko'z qarashmi bor. Bu ko'z qarash olimlarning birdek qo'llashiga erishalmagandir. Qur'onning so'zliklari va ma'nolari tangdishi yo'q darajada fasohatlikdir. Qur'on ilgari bo'lib o'tgan ishlardan aynan xabar berdi. Barliq yaxshilikqa buyurdi va barliq yomonlikdan to'sdi. Bu haqda Alloh taolo mundaq dedi: Parvardigoringning so'zi nihoyat rostdir, nihoyat to'g'ridir. Sura An'am 115-oyatning bir qismi. Ya'ni Parvardigorning so'zi bergan xabarlarida nihoyat rostdir. Yo'lga qo'ygan hukmlarida nihoyat to'g'ridir. Qur'on haqdir, nihoyat rostdir, nihoyat to'g'ridir va to'g'ri yo'lga boshlag'uchidir. Qur'onda xuddi arab va boshqa millatning shoirlarining she'rlarida tepiladigan she'rlarni go'zallashtiradigan yolg'on yovdoq, xiyoliy va to'qilma so'zlar yo'qdir. She'rlarni yolg'on so'zlarning go'zallashtiradigan haqida mundaq deyildi: She'rning eng go'zal bo'lgani uningda yolg'onning eng ko'p bo'lganidir. Qasidlarning ichida nihoyat uzun qasidlarni uchirtimiz.
Ammo bu qasidning asli maqsadini o'z ichiga olgan bir yoki ikki misrasidan boshqa misralari bo'lsa, ayollarni ya otni, ya haroqni, ya biror shaxsni, ya tugini, ya biror jangni, ya yuz bergan biror ishni, ya qo'rqinchli biror voqeani madhiyalashdan iborat. Shoirning nihoyat maxfiy yoki nozik narsani obrazli qilib bayon qila oladigan qudratining borligini ko'rsatib berishdan boshqa hech qanday bir foyda bermaydigan narsalar bilan to'lib ketganligini ko'ramiz. Ammo Qur'onning badiiyligining yuqori ekanligini mayli tafsiliy yoki to'mtoqli bilsin, arab tilini va uning qoidalarini bilgan odam uning badiiyligining eng yuqori pallaga chiqqanligini bilib olaydi. Masalan, agar u odam Qur'onda berilgan biror xabar ustida obdanroq fikr yurgizib o'ylasa, mayli u xabarlar keng doirada bayon qilinsin yoki qisqa qilinib bayon qilinsin yoki bir necha yerda takrorlanib kelsin va ya takrorlanmay kelsin, u xabarlarning shirin ekanligini bayqaydi. Qur'onning xabarlari bir necha yerda takrorlanib kelgan sari uning shirinligi texim oshidi. Qur'on ko'p o'qilganlikdan ko'rinib qolmaydi. Qur'on odam uningdan hargiz zerikish his qilmaydi. Agar Qur'on yaxshi amal ibodatlarni qilmaganlarga tahdid salmoqchi bo'lsa, bu haqda hech tuyg'u yo'q. Tavranmay nihoyatda ching turadigan tog'larmi titrab ketadigan bayonlarni keltirdi. Undaq bo'lganda bir narsani tushuna oladigan dillar qandoq bo'lib ketar? Agar Qur'on yaxshi amal ibodat qilganlar uchun tayyorlangan isil narsalarga rag'batlantirmoqchi bo'lsa, bu haqda dillar va quloqlarni larzaga soladigan oxiratga va Alloh taolaning arshining yaqinlashish ishtiyoqini texmi ulg'ayta oladigan bayonlarni keltirdi. Alloh taolo yaxshi amal ibodatlarni qilganlar uchun tayyorlab qo'yilgan narsalarga rag'batlantirib mundoq dedi. Ularning qilgan amallariga mukofotli yuzsidan Allohning huzurida saqlangan va ularni xushal qiladigan katta ne'matni hech kim bilmaydi. Sura Sajda 17-oyat. Ularga oltin liganlarda taom, oltin jamlarda sharob tutiladi. Jannatda ko'ngillar tortadigan ko'zlar, lazzatlanadigan narsalar bor. Sizlar jannatda mangu qolasizlar. Sura Zuhruf 71-oyat. Allah Taala yaxshi amal ibodatlarini qilmaganlarga tahdid silib mundoq dedi. Dengizda g'arq bo'lib ketishdan qutulganinglar bilan Allohning sizlarni yerga yo'tqizib o'tishidan yoki sizlarni osmondan tosh yog'dirib halok qilishidan, ondan sizlarni Allohning azobidan saqlaydigan hech homiy topolmasliklaringlardan qo'rqmamsizlar. Sura Isro 68-oyat. Ey kuffarlar, osmonlardagi zotning yer tevrigan chog'da sizlarni yerga yo'tqizib o'tishidan qo'rqmamsizlar yoki osmondagi zotning sizlarga tosh yog'dirishidan qo'rqmamsizlar? Sizlar azobni ko'rgan chog'da mening ogohlantirishimning qandoq ekanligini, ya'ni haq ekanligini bilasizlar. Sura Mulk 16-17-oyatlar. Alloh taolo ogohlantirish haqida mundoq dedi. Bu gunohkorlarning har birini gunohi tufaylidan jazoladik. Sura Ankabut 40-oyatning bir qismi. Alloh taolo vaz nasihat haqida mundoq dedi. Aytib boqqina, agar ularni nurg'un yillar ne'matlarimizdan bahramand qilsak, ondan ularga ogohlantirilgan azob kelsa, ularning bahramand bo'lgan ne'matlari ulardan azobni dafi qilishda hech narsaga asqatmaydi. Sura Shuara 205-oyatdan 207-oyatgacha. Qur'on mana bular va bulardan boshqa xilma-xil bayon qilish uslublarini o'z ichiga olgandir. Agar Qur'onda hukmlar, buyruq va cheklimlar haqida oyat kelsa, bu oyatlar foydali har qanday yaxshi ishlarga buyurishni va har qanday nachar yomon ishlardan to'sishni o'z ichiga elib keldi. Bu haqda Ibn Mas'ud va boshqa salaf olimlari, agar sen Alloh taolaning ey mu'minlar deganliklarini anglasang, uning qulqingni ding tut. Chunki u ya biror yaxshilikni buyurishdir yoki biror yomonlikdan to'sishdir dedi. Shunga Alloh taolo mundoq dedi. Ular elchiga, ummi payg'ambarga, ya'ni Muhammad alayhissalomga ergashidi. Ular o'z elikidagi Tavrat, Injillarda uning sifatining yozilganligini ko'rdi. U ularni yaxshi ish qilishga buyurdi, yomon ish qilishdan to'sidi. Ularga pok narsalarni halol qildi. Napak narsalarni harom qildi. Ularning eg'ir yukini yengiltdi. Ularni silingan taqoq ko'yzi kishilardan bo'shtidi. Ya'ni ularga yuklangan va eg'ir vazifalarni ilib tashlaydi. Sura A'rof 157-oyatning bir qismi.
Agar Qur'onda oxiratni, uningdagi qo'rqinchli ahvollarni, jannat va yaxshi bandalar uchun uningda tayyorlangan nozik ne'matlarni, do'zax va kofirlar uchun uningda tayyorlangan azoblarni bayon qilib oyatlar kelsa, bu oyatlar jannat bilan xushxabar bishorat berdi. Do'zaxdan ogohlantirdi va qo'rqitdi. Yaxshi amal ibodatlarni qilishga va yomon ishlardan yiroq bo'lishga, dunyoga berilib ketmaslikka va oxiratga ahamiyat berishga, Alloh taolaning haq to'g'ri yo'lda va uning to'g'ri bo'lgan shariatida ching turishga chaqirdi va dillarni Alloh taolaning rahmatidan qo'g'landa qilingan shaytonning vasvasidan pokizladi. Nur to'g'risida kelgan asarlar. İbn Abu Hatem Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning Alloh taolaning ularning nuri ularning oldida va o'ng tarafida yuriydi degan oyatining ma'nosi haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kishilar sirat ko'vrikida o'tganda ularning dunyoda qilgan amal ibodatlariga qarab nur beriladi. Ularning ichida tog'dak va xo'rim darxidek nur berilganlarmi bor. Eng az nur berilgan kishining nuri uning barmoqida bo'lib, u ba'zi vaqtda yinib, ba'zi vaqtda o'chib qoladi. Yani İbn Hatem İbn Abbas'ın mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mo'minning hammasiga qiyomat kuni nur beriladi, ammo munofiqlarning nuri o'chib qoladi. Mo'minlar munofiqlarning nurlarining o'chib qolganligini ko'rib, o'zlarining nurining o'chib qolishidan qo'rqib Allohdan mundaq deb tilaydi. Ey Parvardigorimiz, bizga nurimizni mukammallashtirib bergin. Zakhak ibn Muzahim mundaq dedi. Mo'min yoki munofiq bo'lsin, islomga kirgan hamma kishiga qiyomat kuni nur beriladi. Ular o'tadigan ko'vrikning qishig'i yiqilish barganda munofiqlarning nurlari o'chib qoladi. Mo'minlar munofiqlarning nurlarining o'chib qolganligini ko'rib, o'zlarining nurining o'chib qolishidan qo'rqib, Allohdan mundaq deb tilaydi. Ey Parvardigorimiz, bizga nurimizni mukammallashtirib bergin. Sura Hadid 12-oyat. Mo'minlar, kofirlar va munofiqlarning turlari to'g'risida. İnsanlar tövende bayan kılgandek bir neçe türge ayrıldı. Birinci haqiqiy mo'minlar. Allah ularning sifatlarini Sur Baqarning 5-4 oyati bayon qilib o'tdi. Ikkinchi ashaddiy kofirlar. Allah ularning sifatlarini mo'minlarning sifatlari bayon qilinib kelgan oyatlarning orqasida kelgan 2 oyatda bayon qilib ko'rsatdi. Uchinchi munofiqlar. Munofiqlar mundaq 2 turga bo'lindi. Birinchisi eng ashaddiy munofiq. Allah bu munofiqlarni yuqoridagi oyatlarda o't o'chib qilib hech qanday narsa ko'rgil bo'lmaydigan zulmat qorong'ida qolgan kishiga o'xshatib o'tdi. Ikkinchisi ikkilanib qolgan munofiq. Bu munofiqlarda iymonning nuri ba'zi chaqnab, ba'zi o'chib qoladi. Allah bu munofiqlarni yuqorqi oyatlarda guldirmamlik qattiq yomg'irda qolgan kishilarga o'xshatib o'tdi. Bu turdagi munofiqlarning ahvoli yuqorqi munofiqlarninkidan yengilroq bo'ladi. Alloh taolo tövendagi oyatlarda o'zlarining qilgan ishlarini amaliyotda to'g'ri bo'lmasa-mu, uni to'g'ri deb o'ylaydigan qattiq tarsa kofirlarga misol keltirib mundaq deydi. Kofirlarning yaxshi amal deb o'ylagan amallari bayovandagi sarrofga o'xshaydi. Tashna odam uni suv deb gumon qiladi. Uning yeniga kelsa hech narsa ko'rinmaydi. Ya'ni suv ko'rinmaydi. Sura Nur 39-oyatning bir qismi. Tövendagi oyatda azroq tarsa kofirlarga bir misol keltirib mundaq deydi. Yoki ularning yaxshi deb gumon qilgan amallari cho'nqur dengizdagi qorong'ulik o'xshaydi. Uni, ya'ni dengizni qatma-qat to'lqinlar va to'lqinlarning ustidagi qora bulutlar qoplab turdi. Mana bu qatma-qat qorong'uliklardir. Bu qorong'ulikqa giribdor bo'lguncha qo'lini uzatsa barmoqlarini ko'rolmaydi. Allah nur ato qilmasa kim bo'lmasa nurni ko'rolmaydi. Ya'ni Allah hidoyat qilmagan odam hargiz hidoyat topmaydi. Sura Nur 40-oyat. Shuning bilan Allah bu yerda kofirlarni mundaq 2 turga ayirdi. Birinchisi kufrlikqa chaqiradigan kofirlar, ikkinchisi agashkuchi kofirlar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Ba'zi kishilar Allohning qudratini va sifatlarini ustida hech qanday dalilsiz munozirlashadi. Har bir sarkash shaytonga, ya'ni haqdan to'sug'chi kuffarlarning katibashlariga agishadi. Sura Haj 3-oyat. Ba'zilar to'g'ri tunishga ilib boradigan hech qanday haqiqiy ilmsiz, hidoyatsiz va nurli kitobsiz holda Allah to'g'risida munozirlashadi. Ularning munozirlashishi nuqul nafs xohishi va tarsaliqidandir. Sura Haj 8-oyat. Allah mo'minlarni mundaq 2 turga ayirdi. Biri eng burun islom diniga kirganlar. Bular Allohning yaqin bandalari. Ikkinchi baxtli mo'minlar. Bular Alloh taolaning yaxshi kishilaridir.
Yuqorida so'zlangan oyatlarning xulosasi Alloh taolo mo'minlarni Alloh taoloning eng yaqin bandalari, yaxshi kishilari deb ikki turga ayirdi. Kofirlarni kufrlikqa chaqiruvchi kofirlar va agishuvchi kofirlar deb ikki turga ayirdi. Munofiqlarni eng ashaddiy munofiqlar va munofiqlarning ba'zi alomatlari topiladigan munofiqlar deb ikki turga ayirdi. Munofiqning ikki turga bo'linadiganligi to'g'risida Abdullah ibn Amir payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. 3 xil sifat bor. Shu 3 xil sifat birlik kishida ko'rilsa, u kishi eng ashaddiy munofiq bo'ladi. Uning bir xili ko'rilsa, u kishi shu xilini yo'qotganchilik uningda munofiqning bir alomati ko'rilgan bo'ladi. U 3 xil sifat yolg'on so'zlash, va'dasi turmaslik, omonat xiyonat qilishdir. Olimlar bu hadisni munofiqning ba'zi alomatlari va iymonning ba'zi alomatlarida birla vaqtda bir odamda topilganligiga dalil qilib keltirdi. Munofiqlik bu hadisda degandek amaliy munofiqlik bo'ladi yoki yuqorqi oyatda degandek e'tiqodiy munofiqlik bo'ladi. Qalblarning turlari to'g'risida Imom Ahmad Abu Said radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Qalblar mundoq 4 turga bo'lindi. Birinchisi chiroqqa o'xshash nur chaqnab turadigan sop suziq qalb, ikkinchisi pechatlanib ketgan qalb, uchinchisi ta'tir qilinib ketgan qalb, ya'ni haqiqatdan yuz o'rgan qalb, to'rtinchisi ikki yuzlama qalb. Ammo nur chaqnab turadigan suziq qalb bo'lsa, mu'minlarning qalbi bo'lib, nur chaqnagan chiroq uning nuridir. Pechatlanib bitilgan qalb kofirlarning dilidir. Ta'tir qilinib ketgan qalb eng ashaddiy munofiqning qalbidir, chunki ular haqiqatni tunib bo'lib, uningdan tinib oldi. Yuzlama qalb degan iymon va munofiqlik alomati birlashib ketgan qalbdir. Uningdagi iymon suv bilan o'sib turgan o'tchibga o'xshaydi. Uningdagi munofiqlik alomati bo'lsa, qon yiring eqib turgan jarohatga o'xshaydi. Bu ikki xil moddaning qaysi tarafi besib ketsa, qalb shu tarafga eg'ib ketadi. Alloh xolisa edi, ularni anglash va ko'rish quvvatidan albatta mahrum qiladi. Sura Baqara 20-oyatning bir qismi. Muhammad ibn Ishaq ibn Abbas radhiyallohu anhumaning Alloh taolaning bu oyati haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Munofiqlar haqiqatni tunib bo'lib, uningdan yenib olganligi uchun Alloh xolisa edi, ularni anglash va ko'rish quvvatidan albatta mahrum qiladi. Alloh haqiqatan har narsaga qodirdir. Sura Baqara 20-oyatning bir qismi. Bu oyat haqida Ibn Abbas mundoq deydi. Allah haqiqatan bandalaridan o'ch elishqimi yoki ularni kechirib o'tishqimi qodirdir. Ibn Jarir mundoq deydi. Bu o'rinda Alloh o'zini hamma narsaga qodir deb sifatladi. Chunki u burun munofiqlarni o'zining azoblashdan ogohlantirdi. Ularga o'zining ularni har tarafdan qorshab turadiganligini va ularni ko'zlaridan va quloqlaridan ayirishga kuch yetadiganligini ogohlantirdi. Ibn Jarir boshchiligidagi ko'pincha tafsirshunoslar yuqoridagi oyatda kelgan ikki misol ikki xil munofiqlar uchun keltirilgan misol emas, balki bir xil munofiqlar uchun keltirilgan misol degan ko'z qarashdadir. Ey insonlar, taqvodorlardan bo'lishinglar uchun sizlarni va sizlardan burunqilar, ya'ni o'tgangi ummatlarni yaratgan Parvardigoringlarga ibodat qilinglar. Alloh sizlarga zaminni to'shak va osmonni bino, ya'ni yulduzlarning rizqiga bino o'xshash qilib berdi. Bulutdan yomg'ir yog'dirib berdi. Sizlarga rizq bo'lish uchun yomg'ir orqali turli mevalarni o'stirib berdi. Ammo Allohga sherik keltirmanglar. Holbuki sizlar Allohning sherikiga yo'qligini bilib tursizlar. Sura Baqara 21-22-oyat. Alloh taolaning ibodatga loyiq haqiqiy zot ekanligiga iymon etish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining insonlarni yo'qlikdan yaratib, ularga ko'z, quloqdek tashqi ne'matlarni, aql, qalbdek ichki ne'matlarni ato qilganligi, yashash uchun zamin yuzini kang yeb, uni egiz tog'lar bilan mustahkam qilib berganligi, suv orqali har xil ziroat va yel-yemishlarni o'stirib berganligi bilan o'zining ibodatga haqiqiy loyiq zot ekanligini bayon qildi. Alloh taolo bandalariga bergan ne'matlari to'g'risida mundoq deydi: sizlarga zaminni to'shak va osmonni bino qilib berdi. Osmonni biz bexatar o'gizi qildik. Holbuki ular, ya'ni mushriklar, osmondagi kun, oy, yulduzlar o'xshash Allohning borligini va uning qudratini ko'rsatadigan alomatlardan g'aflatdadir. Sura Anbiya 32-oyat.
Osmonlarni va zaminni yaratgan, sizlarga bulutdan yomg'ir yog'dirib bergan, uning bilan go'zal bog'larni yetishtirib bergan kim? Sura Nam 60-oyatning bir qismi. Allah sizlarga zaminni turalg'u, osmonni bino, sizlarni suratga kirgizdi. Osmonni bino qildi, sizlarni suratga kirgizdi, surtinglarni chiroyli qildi, sizlarga turli pok narsalarni rizq qilib berdi. Ya'ni shu Allah sizlarning parvardigoringlardir. Olamlarning parvardigori Allohning barkati buyukdir. Sura G'ofir 64-oyat. Ya'ni Allah hamma maxluqotlarning yaratquchidir. Ularning hammasiga o'z loyiqida rizq berguchidir. Dunyo va oxiratning egasidir. Shuning uchun Allah hech qanday narsa sherik keltirmay ibodat qilinishga loyiqdir. Alloh taolo bu haqda mundoq deydi: "Endi Allohga sherik keltirmanglar. Holbuki sizlar Allohning sherik yo'qligini bilib turibsizlar." Sura Baqara 22-oyatning bir qismi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomdan mundoq savol so'raganligini rivoyat qildi: "Ey Allohning payg'ambari, Alloh taolaning dargohida qaysi gunoh ig'ir?" Payg'ambar alayhissalom mundoq deb javob berdi: "Seni yaratgan Allohga sherik keltirganliging." Bu haqda Muaz radhiyallohu anhuning mundoq degan so'zi bor: "Alloh taolo bandalarining ustidagi haqqini bilamsan?" Alloh taolo bandalarida bo'lgan haqqi bandalarning Alloh taologa hech narsani sherik keltirmay ibodat qilishidir. Yana bir hadisda mundoq bayon qiladi: "Biringlar Alloh va palonchi xolisa demanglar. Alloh taoloning xolishiga yana bir odamni sherik qilmaslik kerak va lekin Alloh xolisa uningdan keyin palonchi xolisa desin." Qur'onning payg'ambar alayhissalomga berilgan eng cho'ng mo'jiza ekanligi to'g'risida. Abu Hurayra radhiyallohu anhu payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: "Burun o'tgan har bir payg'ambarga kishilar uningga iymon keltiradigan kitob berildi. Menga berilgani Alloh menga vahiy orqali tushirgan Qur'on Karim bo'ldi. Qiyomat kunida men menga ergashgan kishilarning ko'p bo'lishini orzu qilaman." Yana bir rivoyatda mundoq dedi: "Menga avatgani vahiy, ya'ni Qur'on Karim bo'ldi. Men payg'ambarlarning ichidan kishilar uning o'qishini keltirolmaydigan Qur'on berilishiga muyassar bo'ldim. Boshqa payg'ambarlarga berilgan kitoblar har tarafdan Qur'onga o'xshamaydi, chunki boshqa kitoblar Qur'onga o'xshash mo'jizalik kitob emas." Tosh to'g'risida. Alloh taolaning kofirlar uchun tayyorlangan inson va toshlar yiqilg'i bo'lgan do'zaxdan saqlaninglar. To'g'ri yo'ldan chiqquchilar jahannamga o'tin bo'ladi. Sura A'rof 157-oyatning bir qismi. Ey mushriklar, haqiqatan sizlar Allohni qo'yib ibodat qilgan narsanglar bilan do'zaxga yiqilg'i bo'lasizlar. Sizlar do'zaxga kirsizlar. Agar sizlar ibodat qilayotgan butlar ilohlar bo'ladigan bo'lsa, do'zaxga kirmagan bo'ladi. Sura Jin 15-oyat. degan oyatlar ediki, tosh odatdagi tosh emas, balki gungur tishidir. Bu tosh bo'lsa, kofirlarning ibodat qilish uchun toshdan yasalgan butlarning tishi deganlarmi bor. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Ey mushriklar, haqiqatan sizlar Allohni qo'yib ibodat qilgan narsanglar bilan do'zaxga yiqilg'i bo'lasizlar. Sizlar do'zaxga kirsizlar." Do'zaxning yoritilib bo'linganligi to'g'risida. Alloh taolaning kofirlar uchun tayyorlangan degan oyatini ko'plagan olimlar do'zaxning yoritilib bo'linganligiga dalil keltirdi. Ya'ni do'zaxning yoritilib bo'linganligini bayon qiladigan nurg'un hadislar bor. Tövendeki hadislar o hadislarning qatoridandir. Do'zax bilan jannat jidallashib qoldi. Do'zax Parvardigoridan: "Ey Parvardigorim, bizning ba'zimizni yeb ketdi" deb tinivilishqa Parvardigoridan ruxsat so'radi. Alloh uningga qish faslida bir qitim, yoz faslida bir qitim bo'lib, 2 qitim tinivilishga ruxsat berdi. İbn Mas'ud radhiyallohu anhuning keltirgan hadisida tushib ketgan bir narsaning ovozini anglab, payg'ambar alayhissalomdan "Bu nima?" deb so'radik. Payg'ambar alayhissalom: "Bu 70 yil burun do'zaxning bir tarafidan tushib ketgan tosh bo'lib, do'zaxning tagiga endi yetdi" deb javob berdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarga ularning ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kiradiganligi bilan xush xabar bergin.
Ular jannatning biror mevasidan rizqlantirilgan chaqda buning bilan burun dunyoda rizqlantirilgan edik deydi. Ularga ko'rinishi dunyoning mevalariga o'xshaydigan, ta'mi o'xshamaydigan mevalar berildi. Jannatlarda ularga pok juftlar, ya'ni hurlar beriladi. Ular jannatlarda mangu qoladi. Sura Baqar 25-oyat. Taqvodor mo'min kishilarga beriladigan mukofot to'g'risida Alloh taolo o'ziga va barliq mo'minlarga tangan va dushmanni bo'lgan baxtsiz kofirlarga tayyorlagan, ya'ni Alloh taolo o'ziga va barliq payg'ambarlariga tanlagan va dushmanni bo'lgan baxtsiz kofirlarga tayyorlagan azobni bayon qilib bo'lib, orqadilla Allohga va Allohning payg'ambariga ishongan ishonchisini amal ibodat bilan ifodalagan taqvodor baxtli mo'minlarga qiyomat kunida tayyorlangan mukofotlarni bayon qilishni boshladi. Boshda bir narsani bayon qilib, orqasida uning qarshisini bayon qilish Qur'onning uslubidir. Alloh mo'minlarga mukofot berish haqida mundaq dedi: "Ey Muhammad, iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarga ularning ostidan o'stanglar eqib turgan jannatlarga kirdiganligi bilan xush xabar bergin. Allah jannatlarni ularning daraxtlari va turar uylarining ostidan o'stanglar eqib turdi" deb sifatildi. Hadisda mundaq deb keldi: Jannatning o'stanglari jannatning hamma yerlarida oqadi. Yana bir hadisda jannatdagi Kavsar ismli o'stang haqida mundaq deb keldi: Jannatdagi Kavsar ismli o'stangning ikki qirg'iqi quluvlar qipidan bo'ladi. Bu ikki hadisning oralig'ida hech qanday qarama-qarshilik yo'q. Chunki jannatdagi Kavsar ismli o'stanglarning eng oliysidir. O'stangning tigi eng yaxshi ishbardin. Uşaq taşları ünç mervayettindir. Ey Allah, bizni şu cennetler bilen mükafatlaşanı tileymiz. İbni Ebu Hatem Ebu Hureyre radhiyallahu anhudan Peygamber aleyhisselamdan mundaq degenlikin rivayet kılıdı. Cennetin östağları doğunun tigidin yaki işpar tağlarının astıdan itilip çıkıdı. Cennetin meyvelerinin birbiriga oxşup ketadiganligi to'g'risida. İbni Ebu Hatem Yahya İbni Ebu Kesirning Allah'ning ular jannatning biror mevasidan rizqlantirilgan chaqda buning bilan burun dunyoda rizqlantirilgan edik deydi degan oyatida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Jannatning o't cho'plari zafrondir va uning qum tuproqlari ishbardir. Jannatda ishlaydigan xizmatchilar jannatga kirgan mo'min kishilarning atrofida mevalarni ko'tarib aylanib yuriydi. Ular shu mevalardan yeydi. Uningdan keyin xizmatchilar yana o mevalarga o'xshash mevalarni olib keladi. Jannatdagi kishilar o xizmatchilarga bu mevalarni yeyliroq olib kelgan edinglarga deydi. Xizmatchilar ularga buningdan yeb beqinglar, rangi o'xshagan bilan ta'mi o'xshamaydi deydi. Bu Alloh taolaning ularga ko'rinishi dunyoning mevalariga o'xshaydigan, ta'mi o'xshamaydigan mevalar berildi degan oyatining ma'nosidir. Bu oyatning ma'nosi haqida Ikrama mundaq deydi: Jannatning mevasi ko'rinishda dunyoning mevasiga o'xshash, lekin ta'mi o'xshamaydi. Sufyan Savari İbn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Dunyodagi narsalarga jannatdagi narsalarning faqat ismi o'xshab ketadi. Jannatdagi kishilarning ayollarining nihoyat pok ekanligi to'g'risida. İbn Abu Talha İbn Abbas radhiyallohu anhumaning Alloh taoloninki jannatlarda ularga pok juftlar, ya'ni hurlar beriladi degan oyatining ma'nosi haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni hur kishilar yirgindigan har xil paskinlikdan pokdir. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid mundaq deydi: Hurlar ayollarda bor bo'lgan odat, cho'ng kichik tarat, balg'am, tukuruk, ma'ni kelishdan va baltug'ishdan xolidir. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatada mundaq dedi: Ular kishilar yirgindigan har xil paskinchilikdan va gunohlardan xolidir. U yana bir rivoyat mundaq dedi: Hurlar dunyodagi ayollarda tepildigan oylik odat va har xil baltug'ish, tarat sundirishga o'xshaydigan ishlardan xolidir. Ata, Hasan, Zakhak, Abu Salih Atiya va Sudiylarmi bu oyatning ma'nosi haqida yuqoriga o'xshash bayon qildi. Alloh taolaning ular jannatlarda mangu qoladi degan so'zi bu baxtning eng yuqori chekidir. Ular ikkinchi qatim o'lmaydi. Ular mangulik baxt ichida yashaydi. Alloh taoladan bizni shularning qatorida qilishni tilaymiz. Amin. Bismillahirrohmanirrohim. Allah haqiqatan pasha va uningdan kichik narsalarni misol qilib keltirishdan tortinib qolmaydi. Müminler bolsa uni Parvardigor tarafidan nazil bo'lgan haqiqat deb biladi.
Kafirlar bo'lsa Alloh bu narsalarni misol qilib keltirishdan nimani iroda qiladi deydi. Alloh bu misol bilan nurg'un kishilarni uni inkor qilganlikdan ozdirdi va nurg'un kishilarni o'zi tasdiqlaganlikdan hidoyat qiladi. Shu orqali faqat fosiqlarni ozdirdi. Fosiqlar Alloh va'da olgandan keyin bergan va'dasini buzdi. Alloh ulashqa buyurgan shayni uzib qo'ydi, ya'ni sil rahim qilmaydi. Yer yuzida buzg'uchilik qiladi. Ana shular ziyon tortquchilardir. Sura Baqara 26-27 oyat. Sudi bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhu, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu va bir turkum sahobalarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo o'zining ular go'yoki kechida isinish va yo'riqlik ilish uchun o't yoqqan kishilarga o'xshaydi. Sura Baqara 17-oyatning bir qismi. Yoki ular zulmatlik guldirmamlik va chaqmoqlik qattiq yomg'irda qolgan degan oyatida Sura Baqara 19-oyatning bir qismi. Munofiqlarning ahvolini bayon qilib mundaq ikki misol keltirganda munofiqlar mundaq dedi. Alloh buningdek kichik misollarni keltirib yurmaydi. Ondan Alloh yuqorqi ikki oyatni, ya'ni 26-27-oyatni nozil qildi. Sura Baqaraning 26-27-oyatlarini nozil qildi. Saidmo bu oyatning ma'nosi haqida Qatadaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Sheksizki Alloh haqiqatga aloqador narsa bo'lsa, mayli u oz bo'lsin yoki jiq bo'lsin, uni bayon qilishdan tortinib qolmaydi. Alloh taolo o'zining kitobida chivin va o'yimchikni misol qilib keltirgan chaqda to'g'ri yo'ldan ezib ketgan kishilar Alloh bu narsalarni bayon qilib nimani iroda qiladi dedi. Ondan Alloh bu oyatni nozil qildi. Dunyoni o'xshitib keltirgan misollar to'g'risida Abu Ja'far Razi bu oyatning ma'nosi haqida Rabi' ibn Anasning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu Alloh taolaning dunyoning ahvolini bayon qilib keltirgan misolidir. Chunki pasha degan qo'rsqa och tursa hayot kechiradi. Qo'rsqa to'ygan hamon o'ladi. Alloh Qur'onda bu misol orqali ahvol bayon qilib kelgan kishilar go'yo shu pashaga o'xshash bo'lib, mol dunyoga to'yingan hamonla Alloh ularni halok qiladi. Ondan bu so'zga dalil qilib bu oyatni o'qidi. Ular o'zlariga qilingan nasihatni unutgan chaqda ularga sinash uchun farovonlikning hamma ishlarini ichivetdik. Ular toki o'zlariga berilgan ne'matlaridan xushal-xuram turganda ularni ushtumtut jazoladik. Ular hasrat qildi. Sura An'am 44-oyat. Yuqoridagi oyatning ma'nosi Alloh mayli qandoqli bir cho'ng yoki kichik narsa bo'lsin, u narsa bilan misol keltirilganligini, tortinib qolmaydiganligini bayon qildi. Alloh taolaning Alloh haqiqatan pasha va uningdan kichik narsalarni misol qilib keltirishdan tortinib qolmaydi degan oyatining ma'nosi, ya'ni Alloh pashini va uningdan cho'ng yoki kichik har qanday narsani misol qilib keltira oladi deganlikdir. Imom Muslim Aisha radhiyallohu anhadan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Tikan yoki uningdan cho'ngroq narsa bilan bir musulmonga musibat yetgan bo'lsa, buning sababi bilan u musulmon uchun bir daraja savob yozilib, bir xatolik o'chiriladi. Payg'ambar alayhissalom bu hadis orqali Alloh taolaning pashiga o'xshash eng kichik va oddiy narsa bo'lsa-mu, uni kichik ko'rmay misol keltirdiganligini, pashini yaratishdan bosh tortmagandek tövendeki sözlerinde çivin ve ömçük bilen misal keltirganiga o'xshash uning bilan misal keltirishdan bosh tortmaydiganligini ifodaladi. Allah çivin ve ömçük bilen misal keltirib mundaq dedi. Ey insonlar, ya'ni mushriklar jamoasi bir misal keltirdi. Uningga quloq solinglar. Shubhisizki sizlar Allohni qo'yib cho'qinayotgan butlarning hammasi yig'ilgan taqdirdami bir chivinni yaratolmaydi. Aqli bor odam qandoq mushundoq butlarni ma'bud qilib ularga cho'qinadi. Chivin ularning badanidan bir narsani, ya'ni butqa surkab qo'yilgan xushpuroq bir narsani ilib qochsa, uni chivindan tortib ololmaydi. Butmu va uningga cho'qing'ichmi ojizdir. Sura Haj 73-oyat. Allohni qo'yib butlarni ma'bud qilib olganlarning misoli uy yasagan o'mchikning misoliga o'xshaydi. Ya'ni o'mchikning uyi uni issiq sovuqdan qo'g'day olmagandek, ularning cho'qinayotgan butlarini ularga hech qanday foyda yetkazolmaydi. Uylarning eng ojizi o'mchikning uyidir. Agar ular bu haqiqatni bilsa edi, butlarga cho'qinmaydi. Sura Ankabut 41-oyat.
alloh taoloning mundoq bir tamsil ko'rsatganligini ko'rmadingmi? Kalima tayba, ya'ni yaxshi so'z, iymon kalimasi, yiltizi yerning ostida bo'lgan, shexi osmonga taqashgan, parvardigoringning izni bilan vaqti-vaqtida meva berib turadigan isil daraxtga o'xshaydi. Allah kishilarga vaz nasihat olsin deb ularga nurg'un tamsillarni keltirdi. Yomon so'z, ya'ni kufr kalimasini zimindan qo'murib tashlangan, hech qanday qarori yo'q nachar daraxt o'xshaydi. Allah müminlarni mustahkam iymon bilan dunyoda va oxiratda mahkam turg'izdi. Allah zolimlar, ya'ni kuffarlarni gumroh qiladi. Allah xohlaganini qiladi. Sura İbrahim 24-oyatdan 27-oyatgacha. Allah bundaq bir misolni keltirdi. Hech qanday ishni o'z oldiga bir taraf qila olmaydigan bir qul biz obdan rizq, ya'ni mol mulk ato qilgan va uni yo'shirun yoki oshkor yo'sinda sadiq qilib turgan hur erkin odam bilan o'xshashmi? Sura Nahl 75-oyatning bir qismi. Allah yana mundaq misol keltirdi. Mundaq ikki odam bor bo'lib, ularning biri hech ish qila olmaydigan va egisiga yuk bo'lib qolgan bir gachidirki, egisi bu gachini mayli qayerga avasin, u hech qanday foyda olib kela olmaydi. Yana biri bo'lsa o'zi to'g'ri yo'lda mangan va kishilarni haqqoniy bo'lishga buyuradigan odamdir. O ikki odam o'xshashmi? Ya'ni bu gachi bilan o'zi to'g'ri yo'lda turib fasohatlik so'zlaydigan, o'zi Qur'on nuri bilan nurlangan odam bir-biriga o'xshamdi. Aqlli odamning ularni o'xshash o'ringa qo'ymagandek, but va toshni hammani bilguchi qudratli Alloh bilan o'xshash o'ringa qo'yg'il bo'lmaydi. Sura Nahl 76-oyat. Allah sizlarga o'zinglardan bir misol keltirdi. Biz sizlarga rizq qilib bergan mol-mulkka qo'llaringlarni sherik bo'lishga rozimisizlar? Sura Rum 28-oyatning bir qismi. Mujahid Allah Taalaning Allah haqiqatan pasha va uningdan kichik narsalarni misol qilib keltirishdan tortinib qolmaydi degan oyatining ma'nosi haqida mundaq deydi. Allah Taalaning Qur'onda keltirgan cho'ng kichik misollarining hammasi Allah tarafidan bo'lgan bir haqiqat ekanligiga mu'minlar ishonadi. Allah o misollar orqali mu'minlarni to'g'ri yo'lga boshlaydi. Sudi Allah Taalaning Allah bu misol bilan nurg'un kishilarni uni inkor qilganlikdan ozdirdi degan oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu va bir turkum sahobalarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taala bu misollar bilan munofiqlarni ozdirib, mu'minlarni to'g'ri yo'lga boshlaydi. Munofiqlar Allah Taalaning ularga keltirgan misollarning bu misollar Allah Taala yuqorida munofiqlarni o't yoqqan kishilarga va qattiq qorong'ulik, guldirmamlik va chaqmoq chaqib yig'ayotgan qattiq yomg'irda qolgan, chaqmoq soqotib o'lib ketishidan qo'rqib barmoqlarini quloqlariga tiqib olgan kishilarga o'xshatib keltirgan misollar va Qur'onda keltirgan chivin va o'mchikning misolidir. O'zlariga uyg'un ekanligidan chin dilidan bilib turib, uni yolg'onga chiqarganlik va pashining misoliga ishonmaslik, ozg'unlik qo'shilib, ular texmi ezib ketidi. Mana bu Allah Taolaning misol orqali ularni ozdirib etganligidir. Va nurg'un kishilarni un tasdiqlanlikdan hidoyat qiladi. Ya'ni Allah Taala misol bilan mu'min kishilarni to'g'ri yo'lga boshlaydi. Munofiqlarning aksicha mu'minlar Allah Taolaning keltirgan misollarining nihoyatda uyg'un ekanligini bilib, uningga haqiqiy ishonganligi va uning hidoyatiga, pashining misoliga ishonganlik, hidoyat qo'shilib iqror qilganligi uchun ular texim hidoyativ ketadi. Mana bu Allah bu misol orqali ularni hidoyat qilganligidir. Shu orqali faqat fosiqlarning ozdirdi. Oyatdagi fosiq degan so'z kofirlar va mu'minlarning ichidagi Allah Taolaga asi bo'lgan kishilarni o'z ichiga oladi. Lekin Allah Taala o fosiqlarni tövəndi kofirlarning sifatlari bilan sifatlaganligi uchun kofirlar ko'zda tutilgandir. Allah Taala ularni sifatlab mundaq dedi. Fosiqlar Allah va'da olgandan keyin bergan va'dasini buzdi. Allah Taala ulashqa buyurgan şeyini üzüb qo'ydi. Ya'ni sizlar himni qilmaydi. Yer yuzida buzg'unchilik qiladi. Ana shular ziyon tortquchilardir. Bu sifatlar Allah sura Ra'idda keltirgan Ra'idida keltirgan sifatga o'xshash kofirlarning sifatlaridir. Mu'minlarning sifatlari bularning aksiya bo'lib, Allah sura Ra'idida mu'minlar bilan kofirlarning sifatlarining bir-biriga qarama-qarshi ekanligini bayon qilib mundaq dedi. Ey Muhammad, Parvardigoring tarafidan sana nozil qilingan narsaning haq ekanligini bildigan odam, haqni ko'rmaydigan dili ko'r odam bilan o'xshash bo'lamdi. Allah Taolaning oyatlaridan
Faqat aql egalarilar panda nasihat oladi. Ular Alloh taolaning ahdiga, ya'ni Alloh topshirgan ishlarga vafo qiladi. Bergan va'dasini buzmaydi. Ular Alloh taolaning ish aqribalariga rahim qilishdan iborat amrni bajo keltirdi. Allohdan qo'rqidi. Qattiq hisob ilinishdan qo'rqidi. Parvardigorning roziligini ko'zlab, yetgan kulfatlarga sabr qilganlar, farz namozlarni ado qilganlar, biz rizq qilib bergan mol mulkdan Alloh yo'lida yo'shurun va oshkor yo'sinda sarf qilganlar va yaxshilik orqali yomonligini dafi qildiganlar, ya'ni bilmasdan yomon ish qilib qolsa orqadan yaxshi ish qildiganlar, yomonlik qilguvchilarga keng qo'rsoq bo'lib yaxshi munosabatda bo'ldiganlar, ana shularning oxiratligi yaxshi bo'ladi. Ular mangu turadigan jannatga kiradi. Ularning otilari, xotinlari va avlodining ichidagi yaxshilarmi jannatga kiradi. Farishtalar ularni muboraklash uchun jannatning har bir darvozasidan kiradi. Farishtalar u dunyoda sabrni do'st tutganliklaringiz uchun sizlarga omonlik bo'lsin, oxiratlikning yaxshi bo'lishi nima degan obdan deydi. Alloh bergan va'dasini mustahkamlaganlikdan keyin buzganlar, Alloh taolaning rahim qilishdan iborat amrini tutmaganlar, yer yuzida buzg'unchilik qilganlar, ana shular la'natga duchor bo'ladi va ularning oxiratligi yomon bo'ladi. Sura Ra'd 19-oyatdan 25-oyatgacha. Oyatlardagi fosiqlar buzgan va'da Allohning kitoblari va payg'ambarlari orqali kishilarga qilgan vasiyati, ularni yaxshi ishlarni qilishga buyurgan buyrug'i va yomon ishlardan to'sgan cheklimasi qatorliqlarni ko'rsatadi. Kofirlarning va'dini buzganligi bo'lsa, Alloh taolaning vasiyatini qabul qilmaganligi, buyurgan yaxshi ishlarni qilmay to'sgan yomon ishlardan yonmaganligidir. Bu oyat kitob berilgan kishilarning kofirlari va ularning ichidan chiqqan munofiqlar to'g'risida kelgan degan ko'z qarashlarim bor. Bular buzgan va'da bo'lsa, ularning Tavratning ichida kelgan hukmlarga amal qilish, Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lganda u ilib kelgan islom diniga ishonib, uningga ergashishdan iborat Alloh ulardan olgan va'didir. Ularning va'dini buzganligi bo'lsa, ular payg'ambar alayhissalomning haqiqiy payg'ambarligini bilib turib, uningdan tanganligi va ularning payg'ambar alayhissalom payg'ambar bo'lib kelsa, uning payg'ambar ekanligini kishilardan yo'shirib qolmay uqtirdiganligi haqida Allohga va'da berib bo'lib, va'dasida turmay, payg'ambar alayhissalomning da'vatini yoki uning payg'ambarligini kishilardan yo'shirganligidir. Shunga Alloh taolo Qur'onda kitob berilganlar ozg'ini dunyoni deb Alloh bergan va'dalarini orqasiga cho'rivetdi deb xabar qildi. Bu oyat kofirlar, mushriklar va munofiqlarning hammasini o'z ichiga oladi degan ko'z qarashlarim bor. Alloh o'zining barliq va birligiga ishonishni to'g'risida ulardan olgan va'dasi, Alloh o'zining olamlarning parvardigori ekanligini ko'rsatib beradigan faktlarni ularga bayon qilib berganligidir. Alloh taolaning ulardan buyurgan ishlarni qilish va to'sgan ishlarni yenish to'g'risida olgan va'dasi payg'ambarlardan boshqa bir kishi keltira olmaydigan va ularning haqiqiy payg'ambarligini isbotlaydigan mo'jizalardan iboratdir. Ularning va'diga amal qilmay, uni payg'ambarlikni isbotlaydigan mo'jizalardan iboratdir. Ularning va'diga amal qilmay, uni buzganligi, faktlar orqali rostligi isbotlangan narsaga ishonmagan, ya'ni Alloh taologa ishonmaganligi va payg'ambarlarning ilib kelgan dinning haq ekanligini bilib turib, ularni yolg'onga chiqarganligi, Alloh taoloning tushirgan kitoblariga ishonmaganligidir. Yana bir oyatning ma'nosi haqida Muqotil ibn Hayyandan yuqorida deyilgan o'xshash rivoyat qilindi. İmam Zamaxshariy bu oyatning ma'nosini mushundoq bo'lganligiga qo'shildi. Alloh ulashqa buyurgan shayni uzib qo'ydi, ya'ni silrayimni qilmaydi. Bu oyatning ma'nosi Imom Qatoda degandek urug' tuqqanlar orasida silrahimdir. Orasidagi silrahimdir. Bu haqda Alloh taolo mundoq deydi: Sizlar islom dinidan yuz o'rsanglar, zaminda buzg'unchilik qilarsizlarmi va silrahimni uzib qo'yarsizlarmi? Sura Muhammad 22-oyatning oyat. Bu ma'nini Ibn Jarirmo kuchlantirdi. Bu oyatlar urug' tuqqanlarning orasidagi silrahimnilar o'z ichiga elib qolmasdan, uningdan boshqa Alloh silrahim qilishga buyurgan barliq narsani o'z ichiga oladi
va ularning Alloh buyurgan ishini qilmaganligi ularning sizlar rahimni uzganligidir degan ko'z qarashmi bor. Ziyon tortquchilar to'g'risida Allah Ta'alaning ayni shular ziyon tortquchilardir degan oyatining ma'nosi haqida Muqotil ibn Hayyan mundoq deydi. Bu ziyon oxiratda tortadigan ziyondir. Bu haqda Allah Ta'ala mundoq deydi. Ayni shular la'natga duchor bo'ladi va ularning oxiratdagi yomon bo'ladi. Sura Muhammad 20 Sura Ra'id 25-oyatning bir qismi. İmam Zakhak ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Allah Taala musulmon emas bir odamni Qur'onda ziyon tortdi deb bayon qilsa, u kofir bo'ldi degan ma'noni ifodalaydi. Musulmon kishini ziyon tortdi deb bayon qilsa, u gunoh qildi degan ma'noni ifodalaydi. Ibn Jarir bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi. Ziyon tortquchilar tijoratchi tijoratidan ziyon tortib, desmaysidan ayrilib qolganga o'xshash o'zlarining Allah Taolaga osiylik qilish sababi bilan Allohning rahmatidan beriladigan nisibasidan quruq qolgan kishilardir. Shuningdek munofiq kofirlarmi Allah Taolaning rahmatiga eng ehtiyojli bo'lgan qiyomat kuni Allah Taolo o'z bandalariga ato qilgan rahmatidan ayrilib qilish bilan ziyon tortquchilardir. Bismillahirrohmanirrohim. Allohni qandoqmi inkor qilasizlarki, jonsiz edinglar. Allah sizlarga jon berdi. Ya'ni otanglarning pushtida, onanglarning qornida abi ma'ni edinglar. Keyin ajlanglar to'shqanda Allah jininglarni oladi. Ondan keyin tirildirdi. Ondan keyin Allah Taolaning bergahiga hisob berish uchun qaytirilisizlar. Sura Baqara 28-oyat. Allah o'zining barligiga va qudratli zot ekanligiga va bandalarni yaratib, ularning ustida xohlagancha ish elib bordiganligiga pokit ko'rsatib mundoq deydi. Allohni qandoqmi inkor qilasizlarki, ya'ni Alloh taolaning borligiga qandoq tanisizlar va uningga qandoqmi sherik keltirsizlar. Sura Jonsiz edinglar. Allah sizlarga jon berdi. Ya'ni otanglarning pushtida, onanglarning qornida abi ma'ni edinglar. Ya'ni sizlar aslida yo'q edinglar. Allah sizlarni bor qildi. Bu vaqtda Allah mundoq deydi. Yoki ular yaratquchisiz yaratilganmi? Yoki ular o'zlari yaratquchimi? Yoki ular osmonlarni va zaminni yaratganmi? Balki ular Allohning birligiga ishonmaydi. Sura Nur 35-36-oyatlar. İnson onaning qo'rsqida bir muddatni o'tkazdi. U arzimaganlikdan tilga ilingan narsa bo'lmadi. Sura Inson 1-oyat. Bu oyatlardan boshqa bu to'g'riliq nozil qilingan oyatlar bek ko'pdir. Alloh taolaning jonsiz edinglar, Allah sizlarga jon berdi. Ya'ni otanglarning pushtida, onanglarning qornida abi ma'ni edinglar degan oyatining ma'nosi haqida Ibn Jurayj Atadin Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Sizlarni Allah yaratquchi. Yaratquchilik sizlar dodillaringlarning pushtlarida jonsiz edinglar. Allah sizlarni haqiqiy o'ltirdi. Qiyomat kuni kelganda bo'lsa, qabrdan sizlarni qaytadan tirildirdi. Allah Taala bu vaqtda mundoq deydi. Parvardigorimiz bizni 2 qatim o'ltirib, 2 qatim tirildirdi. Sura G'ofir 11-oyatning bir qismi. Allah Taolaning qudratli zot ekanligining pokitlarini bayon qilish to'g'risida. Allah Taala yuqorida o'zining insonlarni yaratganligini, ularning tanlarida ne'matlarni o'rinlashtirganligini ko'rsatib beradigan dalil pokitlarni bayon qilib o'tgan bo'lsa, tuvanda kishilarning hammasi ko'rib turayotgan osmon zaminni yaratishdan iborat yana bir pokitni keltirib mundoq deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Allah yer yuzidagi hamma narsani sizlarning foydalanishinglar uchun yaratdi. Ondan osmonni yaratishga yuzlanib, uni qusursiz 7 osmon qilib tamomladi. Allah har narsani bilguchidir. Sura Baqara 29-oyat. Allah o'zi yaratgan hamma narsani bilib turg'uchidir. Allah bu haqda mundoq deydi. Mahluqotni yaratgan zot bilmamdi. Sura Mulk 14-oyatning bir qismi. Yaratishning boshlanishi to'g'risida. Bu oyatning tafsiliy mazmunini Allah Taala tövəndəki oyatda so'zlab mundoq deydi. Sen ularga sizlar zaminni 2 kunda yaratgan Allohni inkor qilamsizlar va uningga sheriklar
keltiramsizlar. U olamlarning parvardigoridir degan. U zaminning ustida nurg'un tog'larni yaratdi. Zaminni barakatli qildi. Ahli zaminning rizqini belgiladi. Zaminni yaratish bilan aholisining rizqini belgilashni kam ziyodasiz barobar 4 kunda tamomladi. Zaminning va uningdagi narsalarning yaratilish muddatini so'rg'uvchilar uchun bu javobdir. Ondan u osmonni yaratishga yuzlandi. Halbuki u tuman holatida edi. Osmon bilan zaminga ixtiyoriy yoki ixtiyorsiz holda kelinglar, ya'ni amrimni qabul qilinglar dedi. Ikkilisi ixtiyoriy keldik dedi. Allah 7 osmonni 2 kunda yaratdi. Har osmonning ishini o'ziga bildirdi. Ya'ni har osmonning ehtiyojli ishlarini o'rinlashtirdi. Eng tovanki osmonni yulduzlar bilan zinnatladik va qo'g'didik. Bu ana shu holat hamma bilguchi Allohning taqdiridir. Sura Fussilat 9-oyatdan 12-oyatgacha. Bu ayet Allah Teala'nın avval zaminni, ondan 7 qat osmonni yaratganligining aniq dalil isbot bilan ko'rsatilgandir. Binoning tegini yaxshi silib bo'lib, ondan temini qo'pirish, qurilish silishning loyihasi. Shunga Allah Teala oldida zaminni yaratib, ondan osmonni yaratgan. Allah xolsa bu haqda keyingi boblarda tafsili to'xtalamiz. Zaminning osmondan burun yaratilganligi to'g'risida. Allah yer yuzidagi hamma narsani sizlarning foydalanishinglar uchun yaratdi. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida bundoq deydi. Allah zaminni osmondan burun yaratdi. Zaminni yaratib bo'lganda uningdan tutun o'rlab ketdi. Bu vaqtda Allah Taala bundoq dedi. Ondan u osmonni yaratishga yuzlandi. Halbuki u tuman holatida edi. Sura Fussilat 11-oyatning bir qismi. Uni qusursiz 7 osmon qilib tamomladi. Ya'ni osmonni bir-birining ustida qilib 7 qat qildi. Zaminni bir-birining ostida qilib 7 qat qildi. Yuqorida kelgan oyatlar zaminning osmondan burun yaratilganligini isbotlab berdi. Zaminning osmonlarni yaratilib bo'lgandan keyin kengaytirilganligi to'g'risida. Ibn Abbos zaminning kengaytirilganligi to'g'risida so'ralgan chaqda mundaq deb javob berdi. Zamin osmondan burun yaratildi. Osmon yaratilib bo'lgandan keyin zamin kengaytirildi. Burunqi va hozirgi tafsirshunos olimlarmi yuqorqidek dedi. Sura Naziatdagi shuningdan keyin zaminni ahli zamin turishiga loyiq qilib yoydi. Zamindan buloqlarni oqtirdi, o'simliklarni o'stirdi, tog'larni zaminda muqim qildi. Sura Naziat 30-oyatdan 32-oyatgacha degan oyatda bu to'g'risidagi mazmun tafsili tushuntirilgan. Zaminning kengayganligi olimlar deganga o'xshash zaminning tagidagi suvlar zaminning ustiga chiqarilib, har xil shakl va ranglardagi o'simliklarning o'sganligi va zamin atrofida har xil yulduzlarning aylanganligidan iboratdir. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Parvardigoring farishtalarga "Men yer yuzida xalifa, ya'ni o'rin bosar yarataman" dedi. Farishtalar yer yuzida buzuqchilik qiladigan, qon to'kadigan shaxsni xalifa qilamsan, halbuki biz bo'lsak sen pok deb madiylaymiz, muqaddas deb madiylaymiz dedi. Allah, men haqiqatan sizlar bilmaydigan narsani bilaman dedi. Sura Baqara 30-oyat. Allah Taalaning farishtalarga Adam va uning bolalarini zaminda o'rin bosar qildiganligini deganligi va farishtalarning javobi to'g'risida. Bu haqda Imom Qurtubiy mundaq deydi. Allah Taala insonlarni yaratishdan burun ularning gapini yuqori martabadagi kishilarga, ya'ni farishtalarga deganligini xabar qilib mundaq dedi. O'z vaqtida Parvardigoring farishtalarga "Men yer yuzida xalifa, ya'ni o'rin bosar yarataman" dedi. Ya'ni ey Muhammad, sen o'z vaqtidagi Parvardigoringning farishtalarga "Men zaminda asrlab bir-birisiga o'rin bosar bo'lib turadigan kishilarni yarataman" degan so'zini san agashgan kishilarga qissa qilib so'zlab bergan. Allah Taala insonlarni zaminda o'rin bosar qilib yaratganligini ko'plagan oyatlarda bayon qilib keldi. Tuvandagi oyatlar shu oyatlarning qatoridandir. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi. Allah sizlarni o'tganki ummatlarning o'rin bosarlari qildi. Sura An'am 165-oyatning bir qismi. Sizlarni zaminning o'rin bosarlari qilgan kim? Sura Naml 62-oyatning bir qismi. Agar biz xohlasak, albatta sizlarga zaminda o'rin bosar bo'lgan farishtalarni vujudga keltirdik. Sura Zuhruf 60-oyat.
Ulardan keyin yomon avlodlar Tavratga varislik qildi. Sura A'raf 169-oyatning bir qismi. Bu oyatlarda so'zlanib o'tgan o'rinbosar bo'lg'ichi faqat Odam alayhissalomdan ko'rsatilgan emas. Agar bu oyatlarda Odam alayhissalomning o'zila ko'zda tutilgan bo'lsa, farishtalarning yer yuzida buzg'unchilik qiladigan, qon to'kadigan shaxsni xalifa qilamsan deb savol qo'yishi o'rinli emas. Farishtalar bu savoldan Odam alayhissalom emas, balki uning pushtidan keladigan bolalarning ichidan bu buzg'unchilikni qiladigan kishilarni ko'zda tutgandir. Farishtalar buni o'zlariga xos bilim orqali yoki insonlar o'zlarining insonlik tabiati bilan kamchilik o'tkazib soldiganligini tushunish orqali tunib yetdi. Ularning insonlarning tabiatini tushunib yetishi Alloh taolaning farishtalarga inson, ya'ni Odam alayhissalomni cheksa jiranglaydigan quruqlaydan yaratganligidan xabar berganligi yoki o'rinbosarlarning vazifasi kishilar orasida bo'lgan yomon, nohaq ishlarni ayirib, ularni gunohlardan to'sidi deb tushunganligidandir. Allah ularga ziminda insonni yaratadiganligini aytganda, farishtalar yer yuzida buzuqchilik qiladigan, qon to'kadigan shaxsni xalifa qilamsan deb so'radi. Farishtalarning so'ragan bu savoli ba'zi tafsirshunos olimlar gumon qilgandek Alloh taologa norozilik bildirish yoki odam bolalariga hasad qilish yuzidan emas. Chunki Alloh farishtalarni o'zidan ruxsatsiz hech qanday savol so'ramaydi deb sifatlagan tursa, ular qandoqmi Alloh taologa norozilik yuzidan yoki insonlarga hasad qilish yuzidan shu so'zni qilsin? Balki ularning bu savoli Qatada degandek, ey Parvardigorimiz, insonlarning ichidan ziminda buzg'unchilik ilib boradigan, nohaq qon to'kadigan kishilar tursa, ularni yaratishdagi hikmating nima? Ularni yaratishdagi maqsading o'zingga ibodat qildirish bo'lsa, biz seni pok deb, ulug' deb madiylaymiz. Bizda ulardan sodir bo'lgan kamchilik sodir bo'lmaydi deb Alloh taolaning insonlarning yaratishiga qandoq hikmatining borligini bilish uchun so'ragan savolidir. Alloh taolo ularning so'ragan savoliga javob berib mundoq dedi: Men haqiqatan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman. Ya'ni bu insonlarni yaratishga bo'lgan foydaning sizlar tushunmasdan da'vatgan ziyonlardan ortiq ekanligini men bilaman. Men ularga payg'ambarlarni avatiman. Ularning ichida payg'ambarlarga chin qalbidan ishonganlar, shahidlar, yaxshi kishilar, doim Alloh taologa ibodat bilan shug'ullanadigan, Alloh taoladan qo'rqib amal ibodat, Alloh taologa yaqinlashquchidir. Amal ibodat bilan Alloh taologa yaqinlashquchilardir. Alloh taoladan qo'rqadigan olimlar, Alloh taoloni yaxshi ko'radigan va payg'ambarlarga ergashadiganlar bo'ladi. Hadisda mundoq keldi: Farishtalar bandalarning qilgan amal ibodatlarini ilib Alloh taolaning dargohiga o'rlagan chaqda, bandalarning nima qilayotganligini Alloh bilsimi, Alloh taolo farishtalardan sizlar bandalarimni qanday holat qo'yib chiqdinglar deb so'raydi. Farishtalar biz ularning qishig'i tushgan chog'imizda ular namoz o'qiyotgan ekan, biz ularni qo'yib yenib chiqqanimizdami, ular namoz o'qib qoldi deb javob berdi. Undoq javob berishidagi sabab shuki, farishtalar kecha-kunduz navbat bilan bizning qishimizga tushib turdi. Farishtalar bomdod namozi bilan asr namozida o'zaro navbat almashtirib, kunduzlik navbatchilar bomdod namozidan toki asr namozigacha turdi. Bu chaqda asr namozida tushgan kechalik navbatchilar bandalarining amal ibodatlarini elib chiqib ketdi. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: Kechida qilingan amal ibodatlar kunduzdan burun, kunduzning amal ibodatlari kechadan burun Alloh tarafga ko'tarilib bo'ladi. Ba'zi, ya'ni kechida qilingan amal ibodatlar bomdod namozining vaqtida, kunduzda qilingan amal ibodatlar asr namozida ko'tariladi. Alloh taolo men haqiqatan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman degan javobi qarta Imom Razi buningdan boshqa ko'z qarashlarni ham keltirdi. Ular tovandikicha. Birinchi, insonlarni yaratishda mening ko'plagan hikmatim bor. Ahvol sizlar degandek bo'lsa-mu, lekin u hikmatni sizlar bilmaysizlar. Alloh taolo. Ikkinchi, Alloh taolaning men haqiqatan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman degan oyati sizlar oranglarda iblis ismli shaytonning borligini bilmaysizlar deb farishtalarning holbuki biz bo'lsak seni pok deb madiylaymiz, muqaddas deb madiylaymiz degan so'ziga bergan javobidir. Uchinchi, farishtalarning yer yuzida buzg'unchilik qiladigan, qon to'kadigan shaxsni xalifa qilamsan degan so'zi Alloh taoladan o'zlarini ziminda insonlarning o'rnida o'rin basar qilishni talab qilganligidir. Alloh ularga javob berib mundoq dedi:
Men haqiqatan sizlar bilmaydigan narsalarni bilaman. Ya'ni sizlarning osmonda qolganliklaringlar o'zlaringlarga loyiq va munosib ekanliklaringlarni bilmaysizlar. Bo'ysunishning Allohga, sajdaning odamga bo'lganligi to'g'risida. Qatada Alloh taolaning o'z vaqtida farishtalarga odamga sajda qilinglar dedi degan oyat to'g'risida mundaq deydi. Bu yerda bo'ysunish Alloh taolaga sajda qilish odamga edi. Bo'ysunish Alloh taolaga sajda qilish odamga edi. Alloh farishtalarni odamga sajda qildirish orqali odamni hurmatladi. Ba'zi olimlar bu sajda haqida mundaq deydi. Farishtalarning odamga sajda qilishi faqat salom qilish va hurmatlash uchun qilingan sajdadir. Hurmatlash uchun qilingan sajda Alloh bu oyatda ota-onasini taxtida, yinida o'ltirg'izdi. Ular shohlarga ta'zim qilish odati bo'yicha Yusufga sajda qilishdi. U, "Ey ota, mana bu burun kichik vaqtimda ko'rgan tushimning ta'biridir." Sura Yusuf 100-oyatning bir qismi. Deganidek bizdan ilgari yashagan ummatlarning ichida yo'l qo'yilgan edi. Muhammad alayhissalomning ummati kelganda bu ish bekor qilindi. Muoz radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Men Shamga borganda Shamliqlarning poplariga va olimlariga sajda qilganligini ko'rdim. Ondan men payg'ambar alayhissalomga: 'Ey Allohning payg'ambari, sen sajda qilishga eng loyiqdirsan. Biz senga sajda qilmaylimi?' dedim. Payg'ambar alayhissalom: 'Yo'q, agar men bir kishini yana bir kishiga sajda qilishga buyuradigan bo'lsam, erning ayolda haqqi cho'ng bo'lganligi uchun ayol kishini o'zining eriga sajda qilishga buyurgan bo'lardim" dedi. İblisning takabburlik qilishi to'g'risida. Qatada Alloh taolaning iblis sajda qilishdan bosh tortdi, takabburlik qildi, u kofirlardan bo'lib ketdi degan oyatining ma'nosi haqida mundaq deydi. Alloh taolaning odamga bergan marhamatiga Alloh taolaning dushmani iblis hasad qilib, "Men o'tdan yaratilgan, u loydan yaratilgan tursa" dedi. Gunohlarning beshi takabburlik qilish bilan bo'ldi. Alloh taolaning dushmani iblis takabburlik qilib odamga sajda qilishdan bosh tortdi. Ibn Kasir hadislarda mundaq deyilgan deydi. Dilida zarrachilik miqdorida takabburlik bor kishi jannatga kirolmaydi. Iblisda Alloh taolaning dargohidan qo'g'ilishga tegishli takabburlik va kufrlik tepilganligi uchun Alloh taolaning dargohidan qo'g'landi qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz Adamga: "Ey Adam, sen xotining, ya'ni Havva bilan jannatda turinglar. Jannatdagi narsalardan xohlaganinglarcha kang tasha yeb ichinglar. Bu daraxtga yaqinlashmanglar, ya'ni mevasidan yemanglar. Bo'lmasa o'zinglarga zulm qiluvchilardan bo'lib qolasizlar" dedik. Shayton u ikkisini teyildirdi, ya'ni man'iy qilingan daraxtning mevasini yegizib xatolashtirdi. Turayotgan jannatdan chiqardi. Adamga, Havvoga, iblisga bir-biringlar bilan o'chakashgan holda jannatdan yer yuziga tushinglar. Yer yuzida vaqtliq ajlanglar to'shqicha yerlashinglar va ne'matlardan bahramand bo'linglar dedik. Sura Baqara 35-oyat, 36-oyat. Adam alayhissalomning yana bir qatim hurmatga sazovor bo'lganligi to'g'risida. Alloh farishtalarni Adamga sajda qilishga buyurib bo'lgandan keyin Adamga jannatning xohlagan mevalaridan to'yg'icha yeyishga, xohlagan yerida turishga yo'l qo'yganligini xabar qiladi. Hafiz Abu Bakr ibn Hardavi Abu Zar radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. "Men Allohning payg'ambari, sizlar Adam alayhissalomni payg'ambar deb qaramlar" deb so'rasam, payg'ambar alayhissalom mundaq deb javob berdi: Adam otimiz bo'lsa, Alloh uningga 100 turani so'z qilgan payg'ambardir. Alloh uning so'zlab mundaq dedi: "Sen xotining, ya'ni Havva bilan jannatda turinglar." Havva anning Adam alayhissalom jannatga kirishdan burun yaratilganligi to'g'risida. Oyatning mazmuni Havva ananing Adam alayhissalom jannatga kirishdan burun yaratilganligini uqtirdi. Shuning uchun Muhammad ibn Ishoq mundaq deydi: Alloh taolaning iblisga koyib bo'lib Adamga yuzlandi va uningga butun narsalarning ismlarini o'rgatdi. Ondan mundaq dedi: "Ey Adam, ularga bu narsalarning nomlarini aytib bergan" dedi. Adam ularga bu narsalarning nomlarini aytib bergan chaqda Alloh: "Men sizlarga osmonlardagi va zimindagi g'ayblarni haqiqatan bilib turaman, oshkora va yoshirin ishlarni bilib turaman demaganmidim" dedi. Muhammad ibn Ishoq mundaq deydi: Yahudi va musulmonlar olimlaridan bizga yetgan xabarlarga qaraganda Adam alayhissalomni mo'gdak tutgan,
Ondan Allah onun sol tarafidagi qovurg'isidan bir qovurg'ini oldi. Uning o'rnini go'sht bilan to'ldirib qo'ydi. Alloh taolo Adam alayhissalomdan ilingan qovurg'idan Havva onani yaratib bo'lg'uchilik Adam alayhissalom uyqusidan uyg'onmadi. Ondan Allah Havva onani Adam alayhissalomning unisi ulpat elish uchun chiroyli bir ayol qildi. Ondan Adam uyqusidan uyg'onganda Havva onani ko'rib, mening go'shim, qinim va ayolim dedi. Shuningdek keyin uning bilan unisi ulpat bo'ldi. Allah Havva onani Adam alayhissalomga juplab qo'yganda uningga mundoq dedi: "Ey Adam, sen xotining, ya'ni Havva bilan jannatda turinglar. Jannatdagi narsalardan xohlaganinglarcha kang tasha yeb ichinglar. Bu daraxtga yaqinlashmanglar, ya'ni mevasidan yemanglar. Bo'lmasa o'zinglarga zulm qilguvchilardan bo'lib qolasizlar." Adam alayhissalomni sinash to'g'risida. Alloh taolaning xohlaganinglarcha kang tasha yeb ichinglar. Bu daraxtga yaqinlashmanglar, ya'ni mevasidan yemanglar degan oyati Adamni sinash uchundir. Bu daraxtning qandoq daraxt ekanligida olimlar ixtiloflashib qoldi. Ba'zilar bu daraxtni uzum daraxti dedi, ba'zilar bug'doy daraxti dedi va ba'zilar xo'rim daraxti yoki anjir daraxti yoki qandoq kishi undan yeb qolsa cho'ng tahoratni keltiradigan daraxt dedi. Uning mevalarini farishtalar yeydigan daraxt deganlarmi bor. Jannatdagi shu daraxtdan boshqa daraxtlarning mevasini yesa hazm bo'lib tugaydi, cho'ng kichik tahoratni keltirmaydi. İmam Abu Ja'far ibn Jarir mundoq deydi: bu so'zlarning eng to'g'risi Alloh taolaning Adam va ayolini jannatning daraxtlaridan ma'lum bir daraxtni yeyish to'sdi. Lekin ular undan yedi. Bizda u daraxtning qaysi daraxt ekanligida yetarli ma'lumot yo'q. Chunki Alloh Qur'onda yoki hadisda u daraxtning qaysi daraxt ekanligiga aniq dalil ko'rsatmadi. U daraxt bug'doy daraxti, uzum daraxti yoki anjir daraxti yoki daraxtlardan bir daraxt bo'lishi mumkin. Uning qaysi daraxt ekanligini bilish unchalik muhim emas. Bu fikrni Imom Razi va boshqalarma to'g'ri deb qaradi. Adam alayhissalomning bo'yning egiz ekanligi to'g'risida. Ibn Abu Hatim Ubay ibn Ka'bdan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Shubhisizki Alloh taolo Adam alayhissalomni egiz o'sgan xo'rim daraxtiga o'xshash beshida chechi nihoyat jiq, egiz bir kishi qilib yaratdi. Cheklangan daraxtning mevasini tetishi hamon Adam alayhissalomning uchisidagi kiyimlari tushib ketib, avrat joyi eng boldir ichilib qoldi. Adam alayhissalom buni ko'rgan hamon jannatning ishtinning beg'ini chingitishga boshlaydi. Shu chaqda uning chechini bir daraxt ilib oldi. U chechini daraxtdan tortdi. Ondan Alloh taolo uni: "Ey Adam, mendan qochma" deb chaqirdi. U Rahman taoloning so'zini anglab: "Ey Parvardigorim, qochqinim yo'q, lekin hayo qilish yuzidan shunday qilyapman" deb javob berdi. Adam alayhissalomning jannatda kunduzi azroq turganligi to'g'risida. Hakim ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Adam alayhissalom asr namozi bilan kun o'ltirish oraliqidagi muddat ichida jannatda turgan. Ibn Abu Hatim ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Adam alayhissalom Makka bilan Toifning oraliqidagi Dahna degan joyga tushirildi. Hasan Basri mundoq deydi: Adam alayhissalom Hindistonga, Havva onamiz Jiddiga, Iblis Basiridagi Badas Timasanga va Yilan bo'lsa Isfahan degan yerga tushirildi. Imom Muslim va Nasai Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Kun chiqqan kunning, ya'ni dunyodagi kunlarning ichidagi eng yaxshi kun juma kunidir. U kunda Adam yaratildi, u kunda jannatga kirdi, u kunda jannatdan chiqarildi. Shak va uning berilgan javob to'g'risida. Ko'plagan olimlarning degandek Adam alayhissalom chiqarib o'tilgan jannat osmonda bo'lgan bo'lsa, iblis qandoq bo'lib jannatga kira oladi? Birinchi javob: bu savolni jannat osmonda emas, balki zaminda degan kishilarga dalil qildi. Iblisning jannatga qandoq kirganligi to'g'risida qo'yilgan savolga olimlar ko'plagan javoblarni berdi. U javoblardan iblis jannatga hurmat bilan kirishdan to'salgan, ammo o'g'irlikcha va xor holatda, ya'ni kutibilinmasmi kirishdan to'salmagan deyilgan. Shuning uchun ba'zi olimlar yuqorgi ko'z qarashni o'ttirib qo'ygan. Tavratmo shu mazmunni bayon qilgan. Iblis jannatga yilonning og'zi orqali kirgan. Bir to'kim olimlar yana mundoq deydi: iblis Adam bilan Havvaga jannatning eshiginin sirtida turib vasvasa qilgan bo'lishi mumkin. Ba'zi olimlar mundoq deydi: u ikkisi osmonda bo'lsa-mu, iblis zaminda turib u ikkisini vasvasa qilgan bo'lishi mumkin. Bismillahirrohmanirrohim. Adam Parvardigordan bir qancha so'z ta'lim oldi.
Ya'ni gunohning kechirilishi uchun o'qiydigan duo uningga ilhom orqali bildirildi. Alloh uning tavbasini qabul qildi. Alloh haqiqatan tavbani bakmi qabul qilg'ichidir. Bandalariga nihoyatda mehribondir. Sura Baqara 37-oyat. Odam alayhissalomning qilgan tavbasi va duosi to'g'risida. Allah Taala'nın Adem Perverdigar'dan bir qancha söz ta'lim oldi degan oyatidan Allah Taala'nın ular Perverdigarimiz biz o'zimizga o'zimiz zulm qildik. Agar sen bizga mag'firat qilmasang, bizga rahim qilmasang, biz cho'qim ziyon tortquchilardan bo'lamiz dedi. Sura A'rof 23-oyat. Degan oyatda ko'z tutilganligi. Mujahid, Said ibn Jubayr, Abu Aliya, Rabi' ibn Anas, Hasan, Qatada, Muhammad ibn Ka'b Qurayzi, Khalid ibn Ma'dan, Ata Khurasani, Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam qatorliqlardan rivoyat qilindi. Sudi bu oyatning haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Adam alayhissalom: "Ey Parvardigorim, sen meni o'z qo'ling bilan yaratmaganmiding?" deganda Alloh tarafidan shundoq deb javob beriladi. Adam yana: "Sen menga o'zingning ruhidan tuylab kirgizmidingmi?" deydi. Uningga yana shundoq deb javob beriladi. "Men Şükürgende Allah sana rahmet kılsın dedin. Rahmetin açıkından burun boldu mu dedi. Onunla yani şundaq deb cevap verildi. Sen bana bu işni yani daraxtdan yeb qilishimni yazmading mu dedi. Onunla yani şundaq deb cevap verildi. Agar men xato qilgan ishimga tavba qilsam, sen meni jannatga qaytaramsan dedi. Onunla yani şundaq deb cevap verildi. Allah haqiqatan tövbeni bekmi qabul qilg'ichidir. Bandalariga nihoyat mehribondir. Allah Taala bu vaqtda mundoq deydi. Ular ya'ni tövbe qilg'ichilar Allohning o'z bandalarining tövbesini qabul qildiganligini bilmamdi. Sura Tövbe 104-oyatning bir qismi. Kimki biror yomonlik yoki o'ziga biror zulm qilib qo'yib, ondan Allohdan mag'firat talab qilsa, u Allohning mag'firat qilg'ichi, nihoyat mehribon ekanligini ko'radi. Sura Nisa 110-oyat. Kimki gunohlariga tövbe qiladigan, u amalni tuzaydigan, u Allohga yuzlangan bo'ladi. Ya'ni Alloh uning tövbesini qabul qilib, uningdan rozi bo'ladi. Sura Furqon 71-oyat. Bu oyatlar va buningdan boshqa nurg'un oyatlar Alloh taolaning gunohlarini kechirguchi va tövbe qilgan kishining tövbesini qabul qiluvchi zot ekanligini tushundirdi. Bu Alloh taolaning bandalariga qilgan rahmatidir. Allohdan boshqa gunohlarni kechirguchi va rahmat qiluvchi zot yo'qdir. Allah Taala Adem alayhissalom ayoli va iblisni jannatdan yerga tushirganda ularni ogohlantirgan narsadan xabar berib mundoq deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga hammanglar bu yerdan tushinglar. Sizlarga men tarafdan bir yo'l ko'rsatguchi, ya'ni payg'ambar keladi. Yo'limga ergashganlarga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u bo'lmaydi. Dedik. Kafirlar va bizning oyatlarimizni inkor qilganlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Sura Baqara 38-39-oyat. Bu vaqtda mundoq Alloh taolo deydi. Alloh taolo Allah Adem bilan Havvoga aytdi: "Sizlar hammanglar jannatdan ba'zinglarga dushman bo'lgan holda tushinglar. Agar sizlarga mening tarafimdan hidoyat kelsa, kimki mening hidoyatimga ergashsa, u ozmaydi va oxiratda shaqiy bo'lmaydi." Sura Taha 123-oyat. Ibn Abbas mundoq deydi: "Dunyoda ezib ketmaydi, ham oxiratda baxtsiz bo'lmaydi." Bu vaqtda Alloh taolo mundoq deydi: "Kimki mening zikrimdan yuz o'raydi ekan, uning hayoti tor, ya'ni xotirjamsiz bo'ladi. Qiyomat kuni uni biz ko'r qo'piramiz." Sura Taha 124-oyat. Shunga Alloh taolo mundoq degan: "Kofirlar va bizning oyatlarimizni inkor qilganlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qoladi." Bismillahirrohmanirrohim. Ey Isroil avlodi, mening sizlarga bergan ne'matimni yod etinglar. Menga bergan iymon etish va toat ibodat qilish haqidagi va'danglarga vafo qilinglar. Men sizlarga qilgan savob berish haqidagi va'damga vafo qilaman. Mendan qo'rqinglar. Men nozil qilgan Tavratni tasdiq qilguvchi Qur'onga iymon keltiringlar. Qur'onni birinchi bo'lib inkor qilguvchi bo'lmanglar. Oyatlarimni arzon bahoda setib etmanglar. Menga taqvodorlik qilinglar. Sura Baqara 40-41-oyat. İsrail avlodini islomga kirishga rag'batlantirish to'g'risida. Alloh Isroil avlodini islomga kirishga va Muhammad alayhissalomga ergashishga buyurdi. Bu buyruq ularga, ularning bovisi Alloh taolaning payg'ambari Yaqub alayhissalomni eslatish uchun bo'ldi.
Ma'nisi: ey Allohga bo'ysunguchi yaxshi bandaning bolalari, sizlar haqiqatga ergishishda dadanglardek bo'linglar. İsrail degan so'zdan Yaqub alayhissalomning laqami ekanligi to'g'risida Abu Davud rivoyat qilgan hadisning faktiga asosan Isroil degan Yaqub alayhissalomdir. Abdullah ibn Abbos mundoq deydi: bir turkum yahudiylar payg'ambar alayhissalomning yoniga keldi. Payg'ambar alayhissalom ulardan: sizlar Isroilning Yaqub ekanligini bilamsizlar deb so'radi. Ular ha deb javob berdi. Payg'ambar alayhissalom: ey Alloh buningga guvoh bo'lgan dedi. İmam Tabari Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. İsroil degan so'z Alloh taolaning bandasi degan so'zga o'xshash. Ya'ni Isroil deganning ma'nosi Alloh taolaning bandasi deganlik bo'ladi. Alloh taolaning yahudiylarga bergan ne'matlar to'g'risida Mujahid Alloh taolaning: ey Isroil avlodi, mening sizlarga bergan ne'matimni yod etinglar degan oyatining ma'nosi haqida mundoq deydi. Allah Teala'nın Yahudilerge bergen tilga ilingan ve tilga ilinmagan nimeti bolsa, Allah Teala'nın ularga taştan bulak çıkarıp berişi ve terenci bilen bödönünü düşürüp bergenliki ve ularını Firavun cemaatinin kul kılışıdın kutkuzganlıqıdır. Ebu Aliye mundoq deydi: Allah Teala'nın ularga bergen nimeti bolsa, ularning içinden peygamber çıkarganlıqı ve ularga kitaplar düşürgenlikidir. İbn Kesir mundoq deydi: bu Musa alayhissalomning ularga: ey qavmim, Allohning sizlarga bergan ne'matini yod qilinglar. Allah o'z vaqtida ichinglarda sizlarni to'g'ri dinga yetaklaydigan nurg'un payg'ambarlarni barliq keltirdi. Sizlardan podshohlar qildi, ya'ni o'zinglarga xo'ja qildi. Sizlarga jahon ahlidan hech kishi bermagan daryoni yerib o'ttirishdan yo'l ichib berish, bulutlarni sayvan qilib berish, osmonlardan yemeklik tushirib berish qatorliq ne'matlarni berdi degan oyati bilan o'xshashdir. Muhammad ibn Ishaq Allah Teala'nın: ey İsrail avlodi, mening sizlarga bergan ne'matimni yod etinglar degan oyat to'g'risida Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sizlarning bovullaringlar Firavun va uning odamlaridan qutulganda Allah Teala'nın sizlar va sizlarning bovullaringlarga bergan ne'matini eslanglar. Yahudiylarning bergan ahdisini eslatish to'g'risida menga bergan iman etish ve taat ibadet qilish haqidagi va'danglarga vafo qilinglar. Men sizlarga qilgan savob berish haqidagi va'damga vafo qilaman. Ya'ni Alloh taolaning payg'ambar Muhammad alayhissalom sizlarga payg'ambar bo'lib kelganda uning payg'ambarligiga sizlardan ahd olgan edik. Agar sizlar uning ergashsanglar, sizlarning buzg'unchilik qilgan gunohinglar uchun sizlarning bo'yninglarga silingan kishanlarni ilib tashlaymiz. Shu orqali sizlarga bergan va'damni o'rinlayman. Hasan Basri mundoq deydi: bu oyatning mazmuni yuqoridagi oyatning mazmuniga o'xshab ketadi. Shubhisizki Alloh Isroil avlodidan mahkam ahd oldi. Ularning orasidan, ya'ni 12 aymoqning har birisidan 12 boshliqni kepillik uchun jabbarlarga, ya'ni amaliqlarga avattuq dedi. Hamda Allah: men sizlarga yordam beraman ey Isroil avlodi. Allah bilan qasamki, agar sizlar namozni ta'dil arkon bilan o'tsanglar, zakot bersanglar, ya'ni Allohning yo'lida pul melonlarni sarf qilsanglar, albatta sizlarning gunohinglarni yo'q chiqaraman. Sizlarni albatta ostidan o'tsanglar, yiqib turadigan jannatlarga kirgizaman. Shuningdek, ya'ni mahkam ahdidan keyin sizlardan kimki amal qilgan narsani inkor qildikan, o albatta to'g'ri yo'ldan ozgan bo'ladi dedi. Sura Maida 12-oyat. Ba'zi olimlar bu oyat haqida mundoq deydi: Alloh taolaning Tavratda ulardan olgan ahdisi bo'lsa, qisqa muddat ichida Alloh Ismoilning rasuldan hamma kishilar bo'ysunadigan katta bir payg'ambarni avatidi. U katta payg'ambar bo'lsa Muhammad alayhissalomdir. Kim uningga ergashsa, Alloh uning gunohini kechirib o'tadi, uni jannatga kirgizadi, uningga qo'sh ajr beradi. İmam Razi kitobida ilgirki payg'ambarlardan payg'ambar alayhissalomga oid nurg'unlagan xush xabarlarni bayon qildi. Abu Aliya Allah Teala'nın menga bergan iman etish va taat ibodat qilish haqidagi va'danglarga vafo qilinglar degan oyati haqida mundoq deydi: bandalarga Allah Teala'ning ahdisi islom dinidir va uningga ergashishdir.
Haq Allah Taalaning menga bergan iymon etish va toat ibodat qilish haqidagi va'danglarga vafo qilinglar degan oyat haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shundoq qilsanglar, men sizlardan rozi bo'laman va sizlarni jannatga kirgizaman. Sudi, Zaghaq, Abu Aliya va Rabi ibn Anas qatorliqlarmi bu oyatning mazmuni haqida Ibn Abbosga o'xshash bayon qildi. Abu Aliya, Sudi, Rabi ibn Anas va Qatada qatorliqlar Alloh taolaning "Mendan qo'rqinglar" degan oyati to'g'risida mundoq deydi. "Mendan qo'rquvchilardan bo'linglar." Bu oyatning mazmuni haqida Ibn Abbos mundoq deydi. Sizlar bildigan sizlarning ota-bobolaringlarning surtini o'zgartirish va uningdan boshqa azoblarning sizlarga kelib qilishidan qo'rqinglar. Yuqorida ularni islom diniga kirishga rag'batlantirib, bu yerda qo'rqitishga boshlashi Qur'onning o'ziga xos uslublarining biridir. Bu ularning haqiqatga qaytib Alloh taolaning payg'ambar Muhammad alayhisalomga ergashish, Qur'onda to'salgan ishlardan yenib nasihatlarni qabul qilishi va buyurgan buyruqlarni bo'ysunib, uningga kelgan xabarlarga ishonib qolarmanmikin deganlik uchundir. Alloh taolo xohlagan kishini to'g'ri yo'lga boshlaydi. Men nazil qilgan Tavratni tasdiq qiluvchi Qur'onga iymon keltiringlar. Ya'ni arablarning ishidan chiqqan savodsiz payg'ambar alayhissalomga nazil qilingan, xushbishorat beriladigan va oxiratning azobidan qo'rqitadigan va to'g'ri yo'lni ko'rsatib beradigan Alloh tarafidan kelgan haqiqatni o'z ichiga olgan, o'zidan burun kelgan Tavrat va Injillarni tasdiqlovchi Qur'onga ishoninglar. Abu Aliya yuqorqi oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi. Alloh aytdiki, ey kitob berilgan kishilar, Yahudi va Nasaralar, sizlarga berilgan Tavrat, Injilni tasdiq qiluvchi bo'lib tushirilgan Qur'onga ishoninglar. Chunki Yahudi va Nasaralar qo'llaridagi Tavrat va Injilda payg'ambar alayhissalomning sifatlari yozilganligini biladi. Mujohid, Rabi ibn Anas radhiyallohu anhu va Qatada qatorliqlar bu oyatning mazmuni haqida Abu Aliyaga o'xshash bayon qildi. Qur'onni birinchi bo'lib inkor qiluvchilar bo'lmanglar. Bu oyatning mazmuni haqida Ibn Abbos mundoq deydi. Sizlar, ya'ni kitob berilgan kishilar, payg'ambar Muhammadni birinchi bo'lib inkor qiluvchi bo'lmanglar. Sizlar u to'g'riliq boshqalar bilmaganni bilimlarni bilasizlar. Bu oyat haqida Abu Aliya mundoq deydi. Sizlar, ya'ni kitob berilgan kishilar, uning payg'ambar alayhissalomning payg'ambar qilinib avatilganligini anglab bo'lib, kitob berilgan kishilarning ishidan birinchi bo'lib kafir bo'lmanglar deganlikdir. Chunki kitob berilgan kishilarning ishida birinchi bo'lib deganlik payg'ambar alayhissalomni bulardan burun nurg'unlagan Quraysh kafirlarining inkor qilganligi sababidandir. Madinada yashaydigan Yahudilar Isroil avlodining kitob berilganlarning ishidan birinchi bo'lib Qur'on va payg'ambar alayhissalomga ishonishga chaqirilgan kishilardir. Ular Qur'onga va payg'ambar alayhissalomga Isroil avlodining ishidan birinchi bo'lib ishonmaganlar hisoblandi. Ko'plagan olimlar bu ko'z qarashni to'g'ri deb qaraydi. Oyatlarimni arzon baho setib etmanglar. Ya'ni sizlar mening oyatlarimga, men avatgan elchilarga, ya'ni payg'ambar alayhissalomga ishonishni dunyo va uning lazzatlariga tegishib etmanglar. Chunki dunyo degan oxiratda yaxshi kishilarga beriladigan mukofotlarga qaraganda nihoyat oz va tugab ketadigan narsadir. Mangla taqvodorlik qilinglar. Ibn Abu Hatim bu oyatning ma'nosi haqida Talaq ibn Habibning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Taqvolik deganlik Alloh taolo tarafidan berilgan hidoyatning ustida turib, Alloh taolaning rahmatini umid qilib, uningga bo'ysunganlik va Alloh taolo tarafidan berilgan hidoyatning ustida turib, Alloh taolaning azobidan qo'rqib, uningga osiylik qilishdan saqlanishdir. Alloh taolo bu oyatda ular haqni yoshirib, botilni oshkora qilish orqali payg'ambar alayhissalom bilan qarshilashishni maqsad qilganlik uchun ularni do'zax azobi bilan qo'rqitdi. Xalif tiklashning vojibligi va uningga aloqador ba'zi masalalar to'g'risida. Imom Qurtubiy va boshqa mujtahid olimlar buyruqi yuqorqi oyat bilan kishilarning talash tartishib qolgan ishlarda ularning orasini bartaraf qilish, nohaq bo'za qilingan kishiga bo'za qilg'ichidan o'chini elib berish, Alloh taolaning hukmlarini yurgizish va yomon ishlardan to'sash uchun bir xalif tiklashning vojib ekanligiga dalil keltirdi. Bu vojib amalga oshiradigan ishlarni qilish vojib bo'ladi. Islomning hukmlarini yurgizish va yomon ishlardan to'sish musulmonlarning boshliqsiz o'rinlanmaydiganligi uchun
Musulmonlarga boshliqni tiklash vojibdir. Xalifa tiklashning yo'llari va har xil bo'ladi. Qur'on Karim yoki hadis sharifda xalifa bo'lishga loyiq ekanligi ochiq isbotlangan kishi xalifa qilib saylandi. Masalan, Abu Bakr Siddiqning xalifa bo'lishiga o'xshash ba'zi olimlar Abu Bakr radhiyallohu anhu pakt orqali xalifa bo'lgan degan ko'z qarashdir. Xalifa saylash yoki bishorat orqali bo'ladi. Bir turkum olimlar Abu Bakrning xalifaligini bishorat orqali bo'lgan deb qaraydi. Yoki ilgari tayinlangan xalifa bir kishini o'rniga xalifa tiklab qo'yish orqali bo'ladi. Ya'ni masalan Abu Bakr radhiyallohu anhuning Umar radhiyallohu anhuni xalifalikka tiklab qo'yganligiga o'xshash. Yoki Umar radhiyallohu anhuning qilganidek bir necha yaxshi kishilardan qurilib chiqqan bir guruh odamlarning maslahat qilishib tanlab chiqishi orqali bo'ladi. Yoki davlat arboblarining uningga bay'at qilishiga birdakligiga kelish orqali bo'ladi. Yoki u kishilarning ichidan bir odamning uningga bay'at berish orqali bo'ladi. Bu o'z vaqtida yoki arab dunyosiga qo'yilgan shart bo'lishi mumkin. Arab millatidan boshqa millatning xalifa tiklishi uchun xalifaning Qurayshdan bo'lishi shart qilinmaydi. Xalifa bo'lgan kishilar hozirlanishga tegishli shartlar: birinchi, er kishi bo'lishi lozim. Ikkinchi, hur odam bo'lishi lozim. Qul xalifa bo'lolmaydi. Uchinchi, balog'atga yetgan bo'lishi lozim. To'rtinchi, aqlli bo'lishi lozim. Beshinchi, musulmon bo'lishi lozim. Oltinchi, odil bo'lishi lozim. Yettinchi, shariatning ahkomlarida ijtihod qila oladigan bo'lishi lozim. Sakkizinchi, ishning oqibatini ko'ra oladigan bo'lishi lozim. To'qqizinchi, badan qurilishi sog' salomat bo'lishi lozim. 10-chi, urush taktikalarida jihad qilishni biladigan bo'lishlari lozim. 11-chi, Qurayshlik bo'lishi lozim. Bu o'z vaqtida yoki arab dunyosiga qo'yilgan shart bo'lishi mumkin. Arab millatidan boshqa millatning xalifa tiklishi uchun xalifaning Quraysh bo'lishi shart qilinmaydi. Xalifa bo'lgan odamning Hashim jamoatidan bo'lishi yoki butun kamchiliklardan xoli bo'lishi shart qilinmaydi. Agar xalifa fosiq bo'lsa, xalifalikdan tushib ketamdi yoki o'rnida turaveramdi. Bu masalada ulamolarning o'xshamagan ko'z qarashlari bor. Lekin kuchli ko'z qarash shuki, fosiq kishi xalifalikdan tushib ketmaydi. Buning dalili payg'ambar alayhisolamning tuvandagi so'zi. Uningda Alloh tarafidan bo'lgan dalil isbot orqali ochiq kofirligini ko'rsanglar, xalifalikdan tushib ketsa bo'ladi. Agar uningda kufrlik ko'rilmay, fosiqlik ko'rilsa, xalifalikdan tushib ketishi shart emas. Bir davlatda birdan ortiq xalifa tiklanishga bo'lmaydi. Buning isboti payg'ambar alayhisolamning tuvandagi so'zidir. Sizlarning birlik altinglarda bir butun islom davlati qurilib bo'lganda aranglardan birisi chiqib sizlarni bo'lmoqchi bo'lsa, u kim bo'lishidan qat'iy nazar uni o'ltirib o'tinglar. Bu ko'p sonli olimlarning ko'z qarashidir. Imomul Haramayn degan olim Abu Ishoqning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shaharlarning oraliqi nihoyatda yiroq bo'lgan davlat uchun bir davlatda birdan ortiq xalifa bo'lsa bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh butun shaylarning nomlarini odamga o'rgatdi. Ondan ularni farishtalarga ko'rsatib, xalifa bo'lishga odamga qaraganda biz haqliq deydigan qarshanglarda rasul bo'lsanglar, bu shaylarning nomlarini menga aytib beringlar dedi. Farishtalar, seni butun kamchiliklardan paklab taniymiz. Biz sen bildirgandan boshqani bilmaymiz. Haqiqatan sen hammani bilguchisan, hikmat bilan ish qilguchisan dedi. Alloh, ey Odam, ularga bu narsalarning nomlarini aytib bergan dedi. Odam ularga bu narsalarning nomlarini aytib bergan chaqda, Alloh, men sizlarga osmonlardagi va zimindagi g'ayblarni haqiqatan bilib turaman. Oshkora va yoshirin ishlarni bilib turaman demaganmidim dedi. Sura Baqara 31, 32, 33 oyat. Odam alayhissalomning farishtalardan ustun ekanligi to'g'risida. Odam alayhissalom farishtalar bilmagan narsalarning ismlarini bilishdek xususiyatga erishganligi uchun Alloh uning farishtalardan ortiqchiligini bayon qilib mundoq deydi. Alloh butun shaylarning nomlarini odamga o'rgatdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Zakhak ibn Abbosning mundoq deganligini bayon qiladi. Alloh Odam alayhissalomga bildirgan ismlar insonlar, chorva mollar, osmon, zamin, quruqliq, dengiz, ot, eshak qatorliq kishilar bildigan barliq ismlardir. İbn Abu Hatim ve İbn Jarir, Asim İbn Kuleydin, Said İbn Ma'badning bu oyatning ma'nosi haqida İbn Abbas radhiyallohu anhumadan Alloh taolo Odam alayhissalomga qazoyi qadarning ismini o'rgatdimi deb savol so'raganligini İbn Abbasning cho'ng kichik hamma narsalarning ismlarini o'rgatdi deb javob berganligini rivoyat qiladi. To'g'risi İbn Abbas degandek Alloh taolo uningga hamma narsalarning ismlarini hatto mijoz xarakteri sifatlaridan tartib o'rgatdi. Tuvanda buningga oid hadis bor.
imom Buxoriy Anas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni hamma mo'min kishilar bir yerga jam bo'lib, Parvardigorimizdan bizga shafaat qilishni so'rasak bo'ladi deyishdi. Shuning bilan ular Odam alayhissalomning yoniga kelib, uningga "Sen odamlarning buvisi. Alloh taolo seni o'z qo'li bilan yaratdi. Bu so'z Alloh taoloning bizga o'xshash barmoqli qo'li bor deganlik chiqmaydi. Agar shundoq tushunib qilinsa bo'lmaydi. Alloh taoloning qo'li o'ziga xos va o'ziga loyiq keladigan qo'ldir. Sana farishtalarni sajda qildirdi. Hamma narsalarning ismlarini bildirdi. Shunga sen Parvardigorimizdan bizga shafaat so'rasang, bizni hozirgi o'rnimizdan chiqarib qo'ysang, ya'ni rohat bir o'ringa kirgizsang deydi. Odam alayhissalom ularga men unda qilishga loyiq emasman, ya'ni men shafaat so'ra olmayman deb javob berdi. O'zining Alloh taolaning oldida o'tkazib salgan kamchilikini ularga so'zlab berib, shuning uchun Alloh taoladan xijil bo'lganligini deydi. Odam alayhissalom kamchiligi bo'lsa, yema deb to'sgan daraxtning mevasini yeb solganligidir. Odam alayhissalom sizlar Nuh alayhissalomning oldiga beringlar. U Alloh taolaning zamin yuzidagi kishilarga avatgan dastlabki payg'ambari deydi. Ondan ular Nuh alayhissalomning oldiga keldi. Nuh alayhissalom ularga men bunday qilishga loyiq emasman deb o'zining so'rashga tegishlik bo'lmagan bir savolni Alloh taoladan so'rab qo'yganligini, shuning uchun Allohdan xijil bo'lganligini deydi. Ularga sizlar mehribon sifatlik Alloh taolaning do'sti bo'lgan Ibrohim alayhissalomning yoniga beringlar deydi. Ular Ibrohim alayhissalomning oldiga keldi. Ibrohim alayhissalom ularga men bunday qilishga loyiq emasman deb javob berdi. Allah bilan bevosita so'zlashgan, Tavrat berilgan banda Musa alayhissalomning yoniga beringlar deydi. Ular Musa alayhissalomning oldiga keldi. Musa alayhissalom ularga men bunday qilishga loyiq emasman deb javob berib, o'zining gunohsiz bir kishini o'ldirib qo'yganligini so'zlab berdi. Shuning uchun o'zining Alloh taolaning din xijil bo'lganligini deb Alloh taolaning bandasi payg'ambari va Allohning so'zi va ruhi bo'lgan Isoning yoniga beringlar deydi. Bu so'z Allohning uningga vujudga kel degan so'zini ko'zda tutadi. Ular Iso alayhissalomning oldiga keldi. U ularga men bunday qilishga loyiq emasman deb javob berib, ilgirki va keyingi barliq gunohlari kechirim qilinib ketgan Alloh taolaning bandasi Muhammad alayhissalomning yoniga beringlar deydi. Ular mening yonimga keldi. Men Parvardigorimdan shafaat qilishni tilab uning oldiga boraman. Alloh taolo menga shafaat qilishga ruxsat berdi. Men Parvardigorimni ko'rgan hamon sajda qilaman. Alloh meni o'zi xohlagan vaqtgacha sajdada qo'yib qo'ydi. Unda menga ey Muhammad beshingni ko'tar, so'ragan narsangga erishsan. Shafaat qilishni so'rsang shafaat qilinsin. Ya'ni ularga qilgan shafaating qabul qilindi deyildi. Unda men beshimni ko'tarib, Alloh menga o'rgatib qo'ygan hamd sanolar bilan uningga hamd o'qiyman. Ondan uningdan shafaat so'rayman. Menga ma'lum miqdordagi kishilarni jannatga kirishga chek to'xtatib beriladi. Men ulardan jannatga kirgizaman. Ondan men qaytadan Alloh taolaning oldiga boraman. Men Parvardigorimni ko'rgan hamon yana yuqoriga o'xshash sajda qilaman. Ondan shafaat so'rayman. Menga ma'lum miqdordagi kishilarni jannatga kirishga chek to'xtatib beriladi. Men ularni jannatga kirgizaman. Ondan bu ishni toki 3-4 qatim takrorlayman. Oxirat do'zaxda Qur'on tutib qolgan kishi Qur'onda ko'rsatilgan do'zaxda mangu qoladi deb yozilib ketgan kishi qilib qoladi. Bu hadisni bu yerda keltirishga sabab payg'ambar alayhissalomning ular Odam alayhissalomning yoniga kelib, "Ey Odam, sen Odamning buvisi. Alloh seni o'z qo'li bilan yaratdi. Alloh farishtalarni sana sajda qildirdi. Hamma narsalarning ismlarini sana bildirdi" degan so'zidir. Bu hadis Alloh taolaning Odam alayhissalomga hamma maxluqotlarning ismlarini bildirganligini tushuntirib berdi. Shunga Alloh mundaq deydi: Alloh butun shaylarning nomlarini Odamga o'rgatdi. Ondan ularni farishtalarga ko'rsatib, ya'ni u narsalarning ismlarini farishtalarga deb berdi. Bu shaylarning nomlarini menga aytib beringlar dedi. Ya'ni sizlar zaminda xalifani bizdan boshqa birisidan qilsang, u zaminda buzg'unchilik ilib boradi, nohaq qon to'kadi. Agar xalifani bizning ichimizdan qilsang, biz sana madiya o'qib va seni hamma kamchilikdan pok deb to'naymiz. Ham sening buyurgan ishlaringga bo'ysunamiz degan so'zinglarda rasul bo'lsanglar, sizlarga ko'rsatgan narsalarning ismlarini menga deb beringlar. Sizlar ko'z oldinglarda turgan bu narsalarning ismlarini bilmasanglar, hozir ko'z oldinglarda yo'q, buningdan keyin bo'lgan narsalarni texmo bilmaysizlar deganlikdir. Shuning bilan farishtalar mundaq dedi: Seni butun kamchilikdan pok deb to'naymiz. Biz sen bildirgandan boshqani bilmaymiz. Haqiqatan sen hamma bildirguchidirsan, hikmat bilan ish qilguchidirsan dedi.
Bu farishtalarning hamma bilim Alloh tarafidan bo'lganligi va hech qanday kishining Alloh bildirgan narsadan boshqa hech qanday narsani bilmaydiganligi to'g'risidagi haqiqatni Alloh taolaning oldida e'tirof qilganligidir. Shunga mundoq dedi: Farishtalar seni bütün kamchiliklardan pok deb tanıymiz. Biz sen bildirgandan boshqani bilmaymiz. Haqiqatan sen hammani bilguchidirsan, hikmat bilan ish qilguchidirsan. Ya'ni sen hammani bilguchidirsan. Yaratgan va qilgan ishlaringda hikmat bilan ish qilguchidirsan. Xolgan kishiga bilim o'g'itasan, xolgan kishini uningdan mahrum qilasan. Uning hikmatini faqat sen bilasan. Sen nihoyatda odilsan. Odam alayhissalomning bilim bilan farishtalardan ortiq qilinganligi to'g'risida. Ey Adem, ularga bu narsalarning nomlarini aytib bergin, dedi. Adem ularga bu narsalarning nomlarini aytib bergan chaqda, Alloh men sizlarga osmonlardagi va zimindagi g'ayblarni haqiqatan bilib turaman. Oshkora va yoshirin ishonlarni bilib turaman demaganmidim, dedi. Zayd ibn Aslam bu oyat ustida to'xtalib mundoq deydi. Adem alayhissalom farishtalarga hamma narsalarning ismlarini so'zlab berib, Jibril alayhissalomga sen Jibril, Mikailga, sen Mikail, Israfilga, sen Israfil dedi. Hatta qog'ining ismchilik narsaning ismlarini mo sanab berdi. Adem alayhissalom Alloh bildirgan narsalarning ismlarini sanab berib, farishtalardan ustun kelgan chaqda Alloh farishtalarga mundoq deydi: Men sizlarga osmonlardagi va zimindagi g'ayblarni haqiqatan bilib turaman. Oshkora va yoshirin ishlarni bilib turaman demaganmidim, dedi. Ya'ni men sizlarga mening yoshirin ishlarni bildiganligimni demaganmidim, dedi. Alloh taolaning oshkora va yoshirin ishlarni bilib turaman demaganmidim, dedi degan oyatida Zahhak ibn Abbas radhiyallohu anhu ma'ning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men yoshirin ishnimi xuddi oshkora ishnimi bilgandek bilaman. Ya'ni iblis shaytonning eng cho'ngining ko'ngliga yoshirgan cho'ngchilik va mag'rurlikni bilaman deganlikdir. Abu Ja'far Razi Rabi' ibn Anasning yuqoridagi oyat to'g'risida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Farishtalar bu zaminda buzg'unchilik qilib, nohaq qon to'kadigan kishini xalifa qilamsan degan so'zini oshkora aytgan bo'lsa-mu, ko'nglida biz Parvardigorimiz yaratgan har qanday maxluqotdan bilimlik va hurmatlikdirmiz degan so'zini yoshirishgan edi. Ondan farishtalar Alloh taolaning Odam alayhissalomni o'zlaridan bilimda va hurmatda ortiq qilganligini tonib yetdi. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida farishtalarga Ademga sajda qilinglar dedik. Iblisdan boshqa hammasi sajda qildi. Iblis sajda qilishdan bosh tortdi, takabburlik qildi. U kofirlardan bo'lib ketdi. Sura Baqara 34-oyat. Alloh taolaning farishtalarni Adem alayhissalomga sajda qildirish orqali Adem alayhissalomni hurmatlaganligi to'g'risida. Bu Alloh taolaning Adem alayhissalomga ko'rsatgan katta marhamatidir. Alloh taolaning farishtalarni Ademga sajda qilishga buyurganligi Adem alayhissalomning bolalariga, ya'ni butun insonlarga qilgan cho'ng bir in'omidir. Bu vaqtda ko'plagan hadislar bor. Yuqorida so'zlab o'tgan hadis shu hadislarning qatorida bo'lib, tövendagi hadislar mushu hadisning qatoridandir. Bu hadis Musa alayhissalomning Allohdan mundoq deb so'raganligini to'g'risidagi hadisdir. Ey Parvardigorim, menga bizni va o'zini jannatdan chiqargan Adamni ko'rsatgin. Musa alayhissalom bilan Adam alayhissalom bir yerga kelganda Musa alayhissalom Adamga sen Alloh o'z qo'li bilan yaratgan, sana ruhidan to'lab kirgizgan va farishtalarni sajda qildirgan Adam dedi. Iblis garchi farishta bo'lmasa-mu, farishtalar bilan birga Adamga sajda qilishga buyurilganligi to'g'risida. Iblis shayton garchi farishtalarning naslidan bo'lmasa-mu, ish harakatda farishtalarga o'xshaydiganligi uchun Adamga sajda qilishga buyurgan. Farishtalar qatoriga kirib ketdi. Shuning uchun u Adam alayhissalomga sajda qilishga buyurildi. Buyruqqa bo'ysunmay sajda qilmaganligi uchun ayblandi. Alloh xolsa Alloh taolaning iblisdan boshqa hammasi sajda qildi. Iblis jinlardan edi. Shunga u Parvardigorning itoatidan chiqdi. Sura Kaf 50-oyatning bir qismi. Degan oyatga kelganda yana tafsilroq to'xtalib o'tamiz. Muhammad ibn Ishoq ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Iblis gunoh qilishdan burun farishtalardan bo'lib, uning ismi Azazul edi. U farishtalarning ichidagi eng tirishchan va bilimli edi. Bu ishlar uning cho'ngchilik qilishiga sababchi bo'ldi. Zimindagi jin deb atiladigan kanitdan edi. Bismillahirrohmanirrohim.
Savr qilish, namoz o'qish orqali Allohdan yordam tilanglar. Namoz Allohdan qo'rquvchilar, ya'ni kamtarlik bilan Alloh bo'ysunuvchilardan boshqalarga haqiqatan mushaqqatlik ishdir. Allohdan qo'rquvchilar Parvardigorga cho'qim muloqot bo'lganligiga va Allohning dargohiga cho'qim qaytib borganligiga jazman ishonadi. Sura Baqara 45-46 oyat. Savr qilish va namoz o'qish orqali Alloh taolodan yordam tilash to'g'risida. Allah Taala bu oyatda bandalarni dunyo va oxiratning baxt saodatiga erishish uchun savr qilish va namoz o'qish orqali yordam tilashga buyurdi. Muqotil ibn Hayyan bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi: sizlar oxiratni talab qilishda, farz ibodatlarni qilishda duch kelgan jafo mushaqqatlarga savr qilish va namoz o'qish orqali yordam tilanglar deganlik bo'lib, bu yerdagi savr deganlik ro'za tutishni ko'rsatadi. Mujohidmi savr qilish deganlik ro'za tutishni ko'rsatadi dedi. Hadisda deyilgandek Qurtubi va boshqalarmi mundoq deydi: shunga Ramazon oyi savr qilish oyi deb ataldi. Savr qilishdan gunohlardan o'zini tortish maqsad qilindi. Shunga savr amal ibodatlar bilan bir yerda keltirildi. Ibodatning eng oliysi namoz o'qishdir. Ya'ni savr qilish bilan namoz o'qish bir yerda keltirildi. Buning bilan gunohlardan o'zini tortish maqsad qilindi. Ibn Abu Hatim Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu ning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Savr qilish ikki xil ma'noni bildiradi. Birinchisi qiyinchilik yetganda savr qilish, ikkinchisi Alloh taolaning to'sqan ishlaridan yonganda keladigan jafo mushaqqatlarga savr qilish. Bu savobi eng cho'ng savrdir. Hasan Basri bu to'g'risida Umarga o'xshash bayon qildi. Ba'zi olimlar namoz har qanday ishda tavranmay turish uchun katta yordamchidir dedi. Alloh taolo tövendagi oyatlarda namozning ahamiyatini bayon qilib mundoq dedi: "Ey Muhammad, sana vahiy qilingan kitobni, ya'ni Qur'onni tilovat qilgin, namozni ta'dil arkan bilan o'qigin. Namoz haqiqatan qabih ishlardan va gunohlardan to'sidi. Allohni yod etish hammadan, ya'ni uningdan boshqa hamma ibodatdan ulug'dir. Alloh qilayotgan hamma ishlarni bilib turadi." Alloh taolaning u haqiqatan mushaqqatli ishdir degan oyatdagi u degan almashdan namoz maqsad qilingan bo'lishi mumkin, yoki yuqorida so'zlab o'tilgan vasiyat maqsad qilingan bo'lishi mumkin. Buningdan qaysi birisi maqsad qilinsin, bu oyatning ma'nosi mundoq deganlik bo'ladi: shak shubhasizki namoz yoki yuqorida bayon qilingan vasiyat Alloh taolaning tushirgan kitobiga haqiqiy ishonganlardan boshqasiga haqiqatan ig'ir keladi. Allohdan qo'rquvchilar Parvardigorga cho'qim muloqot bo'lganligiga, ya'ni ular Alloh tushirgan kitobga ishonganlar qiyomat kuni o'zlarining Alloh tarafiga qaytadiganligini biladi va Allohning dargohiga cho'qim qaytib borganligiga jazman ishonadi. Ya'ni ularning ishlarining Alloh taolaning xohishiga qaytadiganligini biladi. Alloh u ishlarda o'zining adilligi bilan xohlagancha hukm qiladi. Shunga ular o'lgandan keyin Alloh tarafiga qaytadiganligini va o'zlarining qilgan amallariga qarab yaxshi amal qilgan bo'lsa mukofot, yomon amal qilgan bo'lsa yomon jazo beradiganligiga chin dilidan ishongachga yaxshi ishlarni qilishga oldirab, yomon ishlardan osonlik qo'l uzadi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Isroil avlodi, sizlarga bergan ne'matimni va sizlarni bir zamonlarda tamom jahon ahlidan ustun qilganligimni yod etinglar. Sura Baqara 47-oyat. Isroil avlodini boshqa ummatlardan ortiq qilganligini ularga eslatish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda Isroil avlodiga ularga ota-bobolariga bergan ne'matlarni eslatdi. Ularni o'z zamonasidagi kishilarga qaraganda ortiq qilganligi, Alloh taolaning ularning ichidan payg'ambar avatganligi va ularga kitob tushirganligidir. Alloh taolo bu haqda mundoq deydi: ularni, ya'ni ularning ayni zamonda mushundoq sharafga loyiq ekanligini bilib turib, o'z zamonidagi jahon ahlidan ortiq qildik. Sura Duxon 32-oyat. O'z vaqtida Musa o'z qavmiga aytdi: ey qavm, Allohning sizlarga bergan ne'matini yod qilinglar. Alloh o'z vaqtida ichinglarda sizlarni to'g'ri dinga yetaklaydigan nurg'un payg'ambarlarni barliqqa keltirdi. Sizlardan podshohlar qildi, ya'ni o'zinglarga xo'ja qildi. Sizlarga jahon ahlidan hech kishi bermagan daryoni yerib o'ttirsin yo'l ichib berish, bulutlarni soyvan qilib berish, osmondan yemeklik tushirib berish qatorliq ne'matlarni berdi. Sura Maida 20-oyat. Alloh taolaning ne'matini va sizlarni bir zamonlarda tamom jahon ahlidan ustun qilganligini yod etinglar degan oyati haqida Abu Ja'far Razi Abu Aliyaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ayni zamonda Isroil avlodiga podshohlik, payg'ambarlik va muqaddas kitoblarni berish orqali shu zamonning ahlidan ustun qildi.
Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetinin İsrail evladından artık ekanligi to'g'risida. Shak shubhisizki Muhammed Aleyhisselam'ın ümmeti İsrail evladından hürmetlikdir. Çünkü Allah Teala bu ümmetga xitob qilib mundoq deydi: "Ey Muhammed ümmeti, sizlar insonlar manfaati uchun o'tirg'i chiqarilgan, yaxshilikqa buyurib yomonlikdan to'siydigan, Allah Teala'ga iymon etadigan eng yaxshi ummatsizlar. Agar ahli kitob, ya'ni Yahudilar, Nasaralar iymon etsa, ya'ni Muhammed Aleyhisselam'ga nazil qilingan vahiyga ishonsa, ular uchun dunyo va oxiratda albatta yaxshi bo'ladi. Ularning ichida mu'minlarmi bor. Ularning to'lisi fosiqlardir." Sura Al-Imron 110-oyat. Payg'ambar Aleyhisselam mundoq deydi: "Sizlar 70 millat bilan uchrasizlar. Sizlar ularning eng yaxshisi va Alloh taolaning oldidagi eng hurmatlisi sizlardir." Bu haqda nurg'unlagan hadislar bor. Alloh taolo xohlasa u hadislarni keyingi boblarda so'zlab o'tamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Kishi kishiga esqatmaydigan, hech kishining shafoati qabul qilinmaydigan, hech kishidan fidya ilinmaydigan, ular ya'ni kofirlar va gunohkor bandalar yordamga erisholmaydigan kundan qo'rqinglar. Sura Baqara 48-oyat. Yuqorqi oyatlarda Alloh taolo İsrail avlodiga o'zining bergan ne'matlarini eslatib o'tgan edi. Shuning orqasidan bu yerda qiyomat kuni ularga bo'lgan azobdan ogohlantirishga boshladi. Bu haqda Alloh taolaning nurg'un oyatlari bor. Alloh taolo mundoq deydi: "Hech bir gunohkor odam birovning gunohini ustiga ololmaydi." Sura Fatir 18-oyatning bir qismi. U kunda yana har odamning bir holi bo'ladiki, uning boshqalarga qarashiga shu holi yor bermaydi. Sura Abasa 37-oyatning bir qismi. Ey insonlar, Parvardigoringlarga buyruqlarini o'rinlash, man'i qilgan ishlardan cheklanish bilan taqvodorlik qilinglar. Shundoq bir kundan qo'rqinglarki, u kunda ota bolasiga esqatmaydi, bolam otasiga esqatmaydi. Sura Luqman 33-oyatning bir qismi. Kofirlardan fidya, shafaat qabul qilinmaydiganligi va ularga yordam berilmaydiganligi to'g'risida. Hech kishining shafaati qabul qilinmaydigan, ya'ni kofirlardan boshqa shafaat qabul qilinmaydi deganlikdir. Allah bu haqda mundoq deydi: "Shafaat qiluvchilarning shafaati ularga foyda bermaydi, ya'ni ularni Allohning azobidan qutqizadigan shafaatchi bo'lmaydi. Ularga butun ahli zamin shafaat qilgan taqdirdami, ularning shafaati qabul qilinmaydi." Sura Muddassir 48-oyat. Allah do'zaxdagi kishilarning ahvolidan xabar berib mundoq deydi: "Shuning uchun bizga shafaat qiluvchilar yo'q va yaqin do'stim yo'q." Sura Shuara 100-101-oyat. Hech kishidan fidya ilinmaydigan, ya'ni uningga kofirlarning fidyasi qabul qilinmaydi. Alloh taolo bu haqda mundoq deydi: "Shubhisizki kofir bo'lib tavba qilmasdan, kufr bilan o'lganlarning hech biridan yer yuziga bir keladigan oltin fidya bersimi qabul qilinmaydi. Ya'ni shular qattiq azob qoladi." Sura Al-Imron 91-oyatning bir qismi. Yer yuzidagi barliq narsalar, ya'ni shuningdek bir has keladigan narsalar kofirlarning bo'lib, ular qiyomat kuni Allohning azobidan qutulish uchun uni fidya qilib bergan taqdirdami, ularning bu fidyasi qabul qilinmaydi. Ular qiyinlig'icha azobga duchor bo'ladi. Sura Maida 36-oyat. U har qanday fidya bersin qabul qilinmaydi. Ana shularning qilmishlari tufaylidan halok shular qilmishlari tufaylidan halok bo'ldiganlardir. Sura An'am 70-oyatning bir qismi. Bugun sizlardan va kofirlardan fidya ilinmaydi. Joyinglar do'zaxdir. Do'zax sizlarga eng loyiqdir. Do'zax nima degan yomon joy? Sura Hadid 15-oyat. Alloh taolo agar ular payg'ambarga va payg'ambar ilib kelgan dinga ergashmasa, qiyomat kuni Alloh taolaning oldiga shu holda kelsa, ularga har qancha yaqin kishining yaqinchiligimi va obro'li kishining qilgan shafoatimi foyda qilmaydiganligini, zamin to'shqicha oltin fidya bersimi ulardan qabul qilinmaydiganligini bildirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Ey mu'minlar, savdo setiq, do'stlik va Allohning iznisiz shafaat bo'lmaydigan kuni, ya'ni qiyomat kuni yetib kelishdan burun sizlarga biz rizq qilib bergan mol-mulklardan yaxshilik yo'llariga sarf qilinglar." Sura Baqara 254-oyatning bir qismi. Ular, ya'ni kofirlar va gunohkor bandalar yordamga erisholmaydigan kundan qo'rqinglar. Ya'ni ularning ishidan bo'lamdi va yoki boshqalardan bo'lamdi, har qanday yuz obro'li kishimi ularga yordam berib, ularni Alloh taolaning azobidan qutuldira olmaydi. Alloh bu haqda mundoq deydi:
Uningdan, ya'ni insondan azobni dafi qiladigan hech kuch va yordamchi yo'qdir. Sura Tariq 10-oyat. Ya'ni Alloh kofirlardan fidya va shafaat qabul qilmaydi. Hech qanday kishi Alloh taolaning azobidan biror narsani qutuldira olmaydi va uning azobiga duchor bo'lishidan saqlay olmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi: iltijo qilganlarga va panoh bo'la oladiganlarga va uningga qarshi hech narsa panoh bo'lolmaydigan. Sura Mu'minun 83-oyatning bir qismi. Shu kunda har ahadi Allohga osiylik qilganlarni Alloh jazolagandek jazolamaydi hamda hech ahadi Alloh bog'langandek bog'lanmaydi. Sura Fajr 25-oyat, 26-oyat. Ularga nimishqa dunyodagi oltinlarga o'xshash bir-biringlarga yordam qilmaysizlar deyildi. Balki ular bugun bo'ysunuvchilardir. Sura Saffat 25-26-oyat. Ularga azob kelganda ularning Xudoga yaqin qiladi deb Allohdan boshqa tutgan ma'budlari ularga nimishqa yordam qilmadi. Sura Ahqof 28-oyatning bir qismi. Yordamga erisholmaydigan kundan qo'rqinglar. Ya'ni shu kuni, qiyomat kunida ularga shafaat qiluvchi bo'lmagandek va ulardan fidya qabul qilinmagandek ularga hech qanday yordam berilmaydi. Qiyomat kuni bir-birining yaqinchiligi va shafaat qilish va bir-birisiga yordamlashish, Alloh taolaning azobidan qutuldirib olish qatorliq ishlarning hammasi u kunda hukm qilish uning oldida shafaat qiluvchilarning shafaati va yordam qiluvchilarning yordami hech qanday foyda bermaydigan nihoyat qahrli va adil zotga Alloh taologa mansub bo'ladi. U bir yomonlikning jazosini beradi. Bir yaxshilikqa necha hissa mukofot beradi. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida sizlarni qattiq qiynagan o'g'illaringlarni bo'g'izlab, qizlaringlarni ishq silish uchun tirik qoldirgan Fir'avn guruhidan sizlarni qutqizdik. Bu Parvardigoringlarning yaxshi odam bilan yomon odamni ajratadigan cho'ng siniq edi. O'z vaqtida dengizni yerib sizlarni qutqizdik. Ya'ni dengizning suyini o'ttirdan bo'lib, quruq yo'l hosil qilib, shu yerdan sizlarni salomat o'tkazdik va Fir'avn guruhini ko'z oldinglarda g'arq qildik. Sura Baqara 49-50-oyat to'g'risida. İsrail avlodini Fir'avndan qutuldirganligi, Fir'avn va uning odamlarini suv g'arq qilganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mundoq deydi: "Ey Isroil avlodi, mening sizlarga bergan ne'matlarimni eslanglar. Men sizlarni ulardan, ya'ni Fir'avn va uning odamlaridan qutqizdim. Ular sizlarga qattiq azobni tetitdi. Fir'avn bir kuni qo'rqinchli tush ko'rdi va shundan keyin Isroil avlodini azoblashga boshlaydi. U ko'rgan tushida Baytul Muqaddasdan bir o't chiqib, u o'tning Misrdagi Isroil avlodlarining uylaridan boshqa misrliklarning uylariga kirganligini ko'rdi. U tushining ta'biri Fir'avn podshohligining gumron bo'lib ketishi Isroil avlodlik bir kishining qo'lida ekanligini bildirdi. Ba'zi rivoyatlarda mundoq deb kelgan: uning yonida davomli birga turadigan yaqinlari va Isroil avlodlari o'zlari uchun cho'ng bir davlat qurib beradigan bir kishining o'zlarining ishidan chiqishini kutib turayotganligini uningga so'zlab berdi. Shu vaqtdan boshlab Fir'avn, Alloh uni la'nat qilsin, İsroil avlodidan tug'ilgan qiz bolalarni o'ltirmay, ularning ishidan tug'ilgan har qanday o'g'il bolani o'ltirishga va Isroil avlodlarini eng jafoliq va eng past ishlarga silishga buyurdi. Xuddi Qaysar degan ism Sham bilan Rumning har qanday bir podshohlariga, Kisra degan ism Farisning podshohlariga, Tubiya degan ism Yamanliklarning kofir podshohlariga, Najashi degan ism Habashistonning Etiopiyaning podshohligiga qo'yilgan ismdek, Fir'avn degan ismmi Misrning kofir podshohiga berilgan atalg'udir. Ibn Jarir Alloh taolaning bu Parvardigoringlarning yaxshi odam bilan yomon odamni ajratadigan cho'ng siniqi edi degan oyat haqida mundoq deydi: Fir'avnning odamlarining azobidan sizlarning ota-bobolaringlarni qutqizganimiz sizlarga bo'lgan cho'ng ne'matdir. Alloh taolaning o'z vaqtida dengizni yerib sizlarni qutqizdik. Ya'ni dengizning suyini o'ttirdan bo'lib, quruq yo'l hosil qilib, shu yerdan sizlarni salomat o'tkazdik va Fir'avn guruhini ko'z oldinglarda g'arq qildik degan oyatining ma'nosi. Biz sizlarni Fir'avnning odamlaridan qutuldirdik. Sizlar Musa alayhisalom bilan Misrdan chiqib bo'lgandan keyin Fir'avn sizlarni izlab keyninglardan chiqdi. Biz sizlarga dengizni yerib yo'l ochib berdik.
ya'ni dengizning suyini to'xtatib dengizning ichidan sizlarga mangadigan yo'l qilib berdik. Biz sizlarni ulardan qutqizdik. Sizlarning dillaringlarning taskin tepishi va dushmaninglarning qattiq ahonat qilish uchun biz ularni sizlarning ko'z oldinglarda yoki sizlar ularga qarab turgan chag'inglarda suvga g'arq qildik. Ashura kuni ro'za tutish to'g'risida. Allah İsrail avlodini fir'avndan qutuldirgan kun Ashura kuni edi. İmam Ahmad ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini bayon qildi. Payg'ambar alayhissalom Madinaga kelgan yahudiylarning Ashura kunda ro'za tutayotganligini ko'rdi. U ulardan sizlar ro'za tutayotgan kun qaysi kun deb so'radi. Ular bu yaxshi kun. Allah İsrail avlodini dushmandan qutqizgan kun. Bu kunda Musa alayhissalom ro'za tutgan deb javob berdi. Payg'ambar alayhissalom men Musoning qilgan ishini qilishga sizlardan bekrak haqliman dedi. Shuning bilan Payg'ambar alayhissalom u kuni ro'za tutdi va boshqalarni u kuni ro'za tutishga buyurdi. Bu hadisni Imom Buxoriy, Imom Muslim, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Musoga 40 kecha kutgandan keyin Tavratni nazil qilishni va'da qildik. U sizlardan ayrilgandan keyin o'zinglarga zulm qilib, Mo'zayni ma'bud qilib oldinglar. Shundan keyin shukr qilsin deb sizlarni afv qildik. O'z vaqtida sizlarni hidoyat topsin deb Musoga haqni batildan ayiruvchi kitobni, ya'ni Tavratni berdik. Sura Baqara 51, 52, 53 oyat to'g'risida. İsrail avlodining Mo'zayga cho'qinganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda mundaq deydi: va'da qilishgan 40 kun to'shib Musa alayhissalom Tavratni elib kelish uchun o'zining Parvardigori bilan va'da qilishgan yerga ketgandan keyin sizlarning Mo'zayga ibodat qilishda gunohinglarni kechirib o'tishdan iborat mening sizlarga qilgan ne'matimni eslanglar. Sizlarning hidoyat topishinglar uchun to'g'ri bilan xatoni ayiradigan kitobni, ya'ni Tavratni bergan vaqtimizdagi rahmatimni eslanglar. Ularning Mo'zayga ibodat qilishi xatoligi ular dengizdan chiqib bo'lgandan keyin sodir bo'lgan. Alloh taolo bu haqda mundaq dedi: Isroil avlodini biz Qulzum dengizidan o'tkazib o'tdik. Ular butlariga cho'qinayotgan bir qavmning yonida o'tganda, "Ey Musa, bizga ularning butlariga o'xshash but o'rnatib bergan" dedi. Musa, sizlar haqiqatan nodon qavm ekansizlar dedi. Sura A'rof 138-oyat. Shubhisizki biz Nuhning qavmini, Ad, Samud va Lutning qavmi qatorliqlarning ilgirki ummatlarini halok qilgandan keyin kishilar, ya'ni Isroil avlodining dillariga haqiqatni ko'radigan nur berib, ularga hidoyat va rahmat qildik. Ular vaz nasihat olsin deb Musoga kitobni, ya'ni Tavratni berdik. Sura Qasas 43-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Musa o'z qavmiga: "Ey qavm, sizlar Mo'zayni ma'bud qilib, haqiqatan o'zinglar zulm qildinglar. Yaratquchiga tavba qilinglar. Mo'zayga cho'qinganlarni o'ltirsin" dedi. Bunda qilish yaratquchilarning dargohida sizlar uchun yaxshidir. Allah tavbanglarni qabul qildi. Allah tavbani haqiqatan bekni qabul qilguchidir. Nihoyat mehribondir. Sura Baqara 54-oyat. İsroil avlodining tavbasining bir-birini o'ltirish bo'lganligi to'g'risida. O'zlarini o'ltirib tavba qilish Alloh taolaning Isroil avlodlariga ularning Mo'zayga ibodat qilib o'tkazib salgan gunohidan poklanish uchun bergan tavba qilish usulidir. Bu oyat haqida Hasan Basri mundaq deydi: İsroil avlodlarining Mo'zayga ibodat qilishi dillariga kechgan vaqtida Musa alayhissalom ularga yuqoridagi so'zni qilgan. Shuning bilan ular gunohlarini to'nib yetgan. Alloh taolo ularning gunohlarini to'nganligi to'g'risida mundaq deydi: ular Mo'zayga cho'qinganliklariga pushaymon qilgan va ras ozganliklarini tushungan chaqda, agar Parvardigorimiz bizga rahim qilmasa va mag'firat qilmasa, biz albatta ziyon tortuvchilardan bo'lamiz dedi. Sura Ahrof 149-oyat. Abu Aliya, Said ibn Jubayr va Rabi ibn Anaslar Alloh taolaning mundaq qilishi yaratquchilarning dargohida sizlar uchun yaxshidir degan oyat haqida mundaq deydi: ya'ni sizlar yaratquchilarga tavba qilinglar. İbn Kasir mundaq dedi: Alloh taolaning yaratquchilarga degan oyati ularning o'tkazgan gunohining nihoyatda cho'ng ekanligini ko'rsatib berdi. Buning ma'nosi sizlarni yaratgan zotga tavba qilinglar, chunki u zotdan boshqa bir narsaga ibodat qildinglar deganlikdir. Nasa'iy ibn Jarir ibn Abu Hatim qatorliqlar yuqoridagi oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo mundaq deydi: ularning tavbasi ularning ichidagi har bir kishi otasi bo'lamdi yoki bolasi bo'lamdi, o'zini oldigan yo'liqqan kishini qilich bilan o'ltirish orqali bo'ladi. O'ltirishga uringan kimning o'ltirilib ketishi nazarga ilinmaydi. Shular
Musa va Harun alayhissalomdan yoshirin qilgan, lekin Alloh bilib turgan gunohlarini tavba qildi. Ular o'zlarining gunohlarini iqror qildi. Alloh ularni o'zlarini o'ldirishga buyurgan ishni qildi. Chunki Alloh o'ltirguchining va o'ltirilguchining gunohini kechirdi. Ibn Jarir ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Musa alayhissalom uning ummatiga mundaq dedi: "Yaratquchinglarga tavba qilinglar, mo'zayga cho'qinmaganlar cho'qinganlarni o'ltirsin" dedi. Mundaq qilish yaratquchinglarning dargohida sizlar uchun yaxshidir. Alloh tavbanglarni qabul qildi. Alloh tavbani haqiqatan bekmi qabul qiluvchidir, nihoyat mehribondir. Ya'ni Musa alayhissalom o'zining qavmini Alloh taolaning buyrug'i bilan o'zlarini o'ltirishga buyurdi. Mo'zayga ibodat qilganlarni o'ltirishga, mo'zayga ibodat qilmaganlarni o'ltirishga, mo'zayga ibodat qilmaganlarni o'ltirishga buyurdi. Andan ular mo'zayga ibodat qilmaganlar qo'llariga cho'ng pichoqlarni ilishdi. Ularning hammasi qattiq bir qorong'ulik qoplab ketdi. Andan birisi yana birisini o'ltirishga boshladi. Ulardan qorong'ulik ko'tarilganda allaqachon 70 ming kishi o'lib tugagan edi. O'zlarining ichidan o'ltirilganlarning va saq qolganlarning tavbasi qabul qilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Haqni batilga, ya'ni Alloh nozil qilgan haqiqatni o'zinglar o'ydirib chiqqan narsaga aralashtirmanglar. Haqni bilib turib yo'shirmanglar. Namozni ado qilinglar, zakotni beringlar, ruku qilg'uvchilar bilan birga ruku qilinglar. Sura Baqara 42-43-oyat. Haq bilan batilni aralashtirib olish va uni yo'shirishdan to'sash to'g'risida. Alloh taolo Yahudilarning haq bilan batilni aralashtirib o'tish va haqni yo'shirib batilni oshkorlamoqchi bo'lgan niyatidan to'sib mundaq deydi: Haqni batilga, ya'ni Alloh nozil qilgan haqiqatni o'zinglar o'ydirib chiqqan narsaga aralashtirmanglar. Haqni bilib turib yo'shirmanglar. Alloh ularni ikki ishdan tangli to'sdi va haqni ochiq oshkorlashga buyurdi. Bu oyatning mazmuni haqida Zakar ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Sizlar haq bilan batilni, rost bilan yolg'onni aralashtirmanglar. Bu oyatning mazmuni haqida Qatada mundaq deydi: Sizlar musulmonlar Yahudi va Xristian dini bilan islom dinini aralashtirmanglar. Haqni bilib turib yo'shirmanglar. Ya'ni sizlar islom dinining Alloh taolaning dini ekanligini, Yahudi va Xristian dinining Alloh tarafidan tushgan din bo'lmay, o'zlari paydo qilib olgan din ekanligini bilasizlar. Hasan Basriy bu vaqtda Qatadaga o'xshash bayon qildi. Muhammad ibn Ishoq bu oyatlarning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Sizlar men avatmoqchi bo'lgan payg'ambar va uning ilib kelgan dinini bilasizlar. Sizlar biliminglarni yo'shirmanglar. Sizlar uni qo'llaringlardagi kitoblaringlarda yozilgan joylaridan topsizlar. Ibn Kasir mundaq deydi: Haqni bilib turib yo'shirmanglar degan oyatning ma'nosi, sizlar Yahudi va Xristianlar haqiqatni yo'shirib, nohaqni dehim ko'paytirish uchun uni ozroq haq bilan aralashtirib o'tirib qo'yish orqali kishilarni to'g'ri yo'ldan adashtirib, do'zax ilib boradigan yo'lga boshlab qo'yishdan chiqadigan ziyonni bilasizlar, deyishimi to'g'ri bo'ladi. Namozni ado qilinglar, zakotni beringlar, ruku qilg'uvchilar bilan birga ruku qilinglar. Muqotil Alloh taolaning namozni ado qilinglar degan so'zi kitob berilgan kishilarga qarshi deyilgan dedi. Ya'ni Alloh ularni payg'ambar alayhissalom bilan namoz o'qishga buyurdi. Zakotni beringlar. Alloh ularni zakotlarini payg'ambar alayhissalomga berishga buyurdi. Ruku qilg'uvchilar bilan birga ruku qilinglar. Alloh ularni payg'ambar alayhissalomning ummatlaridan ruku qilgan kishilar bilan birga ruku qilishga buyurdi. Ya'ni sizlar ular bilan birga bo'linglar. Sizlar mu'minlar bilan ularning eng yaxshi ishlarida birga bo'linglar. Xususan namozda birga bo'linglar dedi. Bu oyatni ko'plagan olimlar namozni jamoat bilan o'qishning vojib ekanligini dalil qilib keltirdi. Bismillahirrohmanirrohim. Kishilarni yaxshi ishga buyurib, o'zinglarni unutumsizlar, holbuki sizlar kitob, ya'ni Tavratni o'qib tursizlar, tushunmamsizlar. Sura Baqara 44-oyat. Yaxshi ishni o'zi qilmay boshqalarni buyurishni ayblash to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mundaq deydi: Ey kitob berilgan kishilar, sizlar boshqalarni yaxshilikqa buyurib, o'zinglarni unutib qolganinglar qandoqmi sizlarga loyiq keladi? Boshqalarni qilishga buyurgan ishlarga o'zinglar amal qilmaysizlar. Sizlar bu holatinglar bilan kitob o'qiysizlar. Uning ichidagi Alloh taolaning buyruqlariga sal qarab, xatolik o'tkazgan kishiga bo'ladigan azoblarni bilasizlar.
tushunmamsizlar. Ya'ni sizlar o'zinglarga qilgan ishlarni o'ylab boqmamsizlar. Agar sizlar dillaringlarning g'aflatda ekanligini sahgaklashsanglar, kufrlikdan ko'zinglarni ichilatdi. Ya'ni bu kufrlik ko'zining ko'rmaganligidan emas, balki dilning haqni ko'rmasligidir. Bu oyatning mazmuni haqida Abdurrazzaq Qatadaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. İsrail avlodlari kishilarni Allohga bo'ysunish va Alloh taqvodorlik qilishga, yaxshi ishlarni qilishga buyurib, o'zlari uning amal qilmagan edi. Qilgan shu ishi uchun Alloh ularni aybladi. Bu oyatning mazmuni haqida Sudi va Ibn Jurayj mundaq deydi. Kitob berilgan kishilar va munofiqlar boshqalarni ro'za tutishga va namoz o'qishga buyurdi. Boshqalarni yaxshilik qilishga buyurgan ishni o'zlari qilmaydi. Shuning uchun Alloh ularni aybladi. Yaxshilikqa buyurgan kishi shu yaxshilikni qilishga boshqalardan bekrak oldirishi lozim. Muhammad ibn Isaq ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. O'zinglarni unutumsizlar, ya'ni sizlar o'zinglarni unutib qolasizlar. Holbuki sizlar kitob, ya'ni Tavratni o'qib tursizlar. Tushunmamsizlar. Ya'ni sizlar kishilarni Tavratning ichidagi va'daga xiloflik qilishdan to'siysizlar, lekin o'zinglarni unutaysizlar. Ya'ni Tavratning ichidagi men xabar bergan payg'ambarga ishonishdan iborat sizlardan olgan ahdiga tanısizlar. Mening va'damni buzisizlar va mening kitobimdan o'rgangan narsalardan tinib olasizlar. Alloh taolaning bu oyatlarining ma'nosi yuqori kishilarning boshqalarni yaxshilikqa buyurib, o'zlari uni qilmaganligi uchun Alloh ularni ayblaganligi va ularning qilgan xato ishiga ogohlantirish berganligini bildiradi. Alloh ularni hargizmi yaxshilikni o'zlari qilmay, uningga boshqalarni buyurganligi uchun ayblagan emas. Chunki yaxshilikqa buyurish har bir olimning majburiyati. Lekin yaxshilikqa buyurgan olimning shu yaxshiligini o'zining qilishi uning o'zi uchun yaxshidir. Alloh taolo Shoyib alayhisalomni hikoya qilib mundaq deydi: "Sizlarga qilish man'iy qilgan narsani o'zimni qilishni xohlamayman. Men faqat sizlarni qo'limdan kelishicha tuzashni xohlayman. Men faqat Allohning yordami bo'lganda muvaffaqiyat qozona olmayman. Hamma ishda Allohga tayinaman va uningga yuzlanaman." Sura Hud 88-oyatning bir qismi. Har qanday yaxshilikqa buyurish va uni qilish vojibdir. Salaf va xalaf olimlarining to'g'ri deb qaragan so'ziga asosan bir yaxshi ishni qilmaganlikdan yana birisi gadandan saqit bo'lib ketmaydi. İmam Ahmad Abu Va'ilning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men ular ustida Osamaning orqasiga mingishib o'ltiratdim. Osamaga bir kishi Osmonga gap qilmamsan dedi. Sizlar meni uningdan gap qilmaydi deb o'ylamsizlar? Ya'ni sizlar meni uningga gap qilmaydi deb o'ylamsizlar? Men uningga birinchi bo'lib so'z aytishdan xohlamaydigan ishdan boshqa o'zaro har qanday ish uchun gap qilaman. Allohning nomi bilan qasam qilamanki, payg'ambar alayhisalomdan bir gapni anglagandan keyin men bir kishiga hatto Ali boshliq bo'lsa-mu, sen kishilarning ichidagi eng yaxshisi demayman dedi. Kishilar payg'ambar alayhisalomdan qaysi gapni anglagan eding deb so'radi. U men payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini anglagan edim deydi. Qiyomat kuni bir kishi keltirilib do'zaxga tashlandi. Ondan uning uchay bag'rlari chiqib ketdi. U chiqib ketgan uchay bag'ri atrofida eshak tugman tishi atrofida cho'gilgandek cho'gilaydi. Ondan do'zaxdagi kishilar kelib uningga "Ey paloni, sen nim bo'ldi? Sen bizni yaxshilikqa buyurib, yomonlikdan to'siyting'o" deb so'raydi. U men sizlarni yaxshilik buyurib o'zim qilmaydim va yomonlikdan to'sib o'zim qilatdim deb javob berdi. İbrahim Naxai mundaq deydi: "Men Qur'ondagi 3 oyatning sababi bilan qissa so'zlab berishni yomon ko'raman. U bo'lsa, kishilarni yaxshi ishga buyurib, o'zinglarni unutumsizlar. Holbuki sizlar kitob, ya'ni Tavratni o'qib tursizlar, tushunmamsizlar. Ey mu'minlar, sizlar nima uchun ular qilmaydigan ishni qilamiz deysizlar? Ey mu'minlar, sizlar nima uchun qilmaydigan ishni qilamiz deysizlar? Ya'ni amalda sizlar qilmaydigan yaxshi ishlarni nima uchun og'zingizda qilamiz deysizlar? Sizlarning qilmaydigan ishni qilamiz deyishinglar Allohning dargohida eng o'ch ko'riladigan narsadir. Sura Sab 2-3-oyat. Sizlarga qilish man'iy qilingan narsani o'zimmi qilishni xohlamayman. Men faqat sizlarni qo'limdan kelishicha tuzashni xohlayman. Men faqat Allohning yordami bo'lganda muvaffaqiyat qozona olmayman. Hamma ishda Allohga tayinaman va uningga yuzlanaman. Sura Hud 88-oyatning bir qismi degan oyatlardir. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Musa orqali ajdodlaringlarga bu shaharga, ya'ni Baytul Muqaddasga kiringlar. U yerda xohlaganlarcha kang tasha yeb ichinglar. Baytul Muqaddas darvozasidan shukr qilish yuzasidan sajda qilgan holda kiringlar.
Parvardigorimiz gunohlarimizni kechirgin danglar. Gunohinglarni mag'firat qilamiz. Yaxshilarga texim ortiq savob beramiz dedik. Zulm qilg'uvchilar o'zlariga so'zlangan so'zni boshqa so'zga o'zgartib etdi. Zulm qilg'uvchilar yo'ldan chiqqanliklari, ya'ni Alloh taologa osiylik qilganliklari uchun ularga osmondan azob tushirdik. Sura Baqara 58-59 oyat. Allah Taala Beytul Muqaddasni Yahudiylarga fath qilib bergandan keyin ularga Alloh taologa shukr qilishning o'rniga buzg'unchilik qilganlik to'g'risida. Ular Musa alayhissalomga Musa alayhissalomning hamrohligida Misrdan kelganda Beytul Muqaddasga kirib, uning ichidagi kofirlar bilan urush qilishga buyurildi. Ular urush qilishdan qo'rqib, kofirlar bilan urush qila unamadi. Alloh ularni eziqtirish orqali jazoladi. Kirishga buyurilgan zaminni Beytul Muqaddas emas, balki Ariha deganlarmi bor. Bu so'zni Ibn Abbos va Abdurrahmon ibn Zayd qatorliqlardan rivoyat qilindi. Bu vaqalar, ya'ni Beytul Muqaddasni yoki Ariha degan yerni etishi ularning, ya'ni Yahudiylar 40 yil eziqib yurib, keyin Yusha alayhissalom bilan birga chiqqandan keyin bo'lgan. Alloh taolo ularga shaharni juma kuni kech vaqti bilan fath qilib berdi. Shaharni ilib olsin deb shu kunni bir oz to'xtatib berdi. Ular shaharni qo'lga olgan vaqtda, ya'ni shaharni ilish uchun bo'lingan bu urushda Alloh taolaning ularga ato qilgan nusratiga ularga shaharlarni qo'lga qaytarib bergan va ularni ezib yurishdan va gumrohlikdan qutuldirganligiga Alloh taologa shukr qilish yuzidan shaharning ishkidan kamtarlik bilan sajda qilgan holda kirishga buyurilsa, ular bu buyruqqa xiloflik qildi. Yana beshini egiz ko'tarib g'odiyib kirdi. Alloh taolaning Parvardigorimiz gunohlarimizni kechirgan danglar degan oyati to'g'risida Ibn Abbos mundoq deydi. Gunohinglarga mag'firat tilanglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Hasan va Qatada qatorliqlarmi mundoq deydi. Ular mundoq deydi: bizning kichik kamchiliklarimizni kechirgin, gunohinglarni mag'firat qilamiz, yaxshilarga texim ortiq savob beramiz. Ya'ni sizlar biz buyurgan ishlarni qilsanglar, biz sizlarning o'tkazgan gunohinglarni, kamchiliklarni kechirib, yaxshiliklarni nechasi ko'paytirib beramiz. Alloh taolo Nasr surasida degandek, shahar fath bo'lganda ular Alloh taologa so'z va harakati bilan bo'ysunishga, gunohlarini to'nib uni kechirishni so'rashga va Alloh taoloning ularga bergan ne'matiga shukr aytishga, Alloh taoloning dargohida yaxshi bo'ladigan ishga undashga buyurildi. Alloh Nasr surasida mundoq deydi: Allohning yordami va g'alabasi kelgan va Allohning diniga kishilarning to'p-to'p bo'lib kirganligini ko'rganingda Rabbingga tasbih aytqin, hamd aytqin va uningdan mag'firat tilagan. Alloh haqiqatan tavbani bekmi qabul qilg'uchidir. Sura Nasr 1-oyatdan 3-oyatgacha. Zulm qilg'uvchilar o'zlariga so'zlangan so'zni boshqa so'zga o'zgartib etdi degan so'zning ma'nosi haqida Imom Buxoriy Abu Hurayradan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Isroil avlodiga sizlar ishikdan Alloh taoloning sizlarga bergan ne'matiga shukr qilish yuzidan sajda qilgan holda bizning gunohlarimizni kechirgin danglar deb buyurilsa, ular ishikdan sag'risini yerga surkab, kaynichilab kirib deyishga buyurilgan so'zni almashtirib, arpaning dini dedi. Ular Alloh taoloning buyruqlariga bo'ysunganligi uchun Alloh o'zining azobini ularga tushirib mundoq deydi: zulm qilguvchilar yo'lidan chiqqanliklari, ya'ni Alloh taologa osiylik qilganliklari uchun ularga osmondan azob tushirdik. Zakok ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Qur'ondagi rijz degan so'z azob degan ma'noni bildirdi. Ibn Abu Hatim, Said ibn Malik, Usama ibn Sabit qatorliqlardan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Tavun degan rijzdir, ya'ni sizlardan ilgari o'tgan kishilarga berilgan bir turlik azobdir. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Musa o'z qavmi uchun suv talab qilgan edi. Biz uningga hasan bilan toshni urgan dedik. Toshdan 12 buloq etilib chiqdi. Hamma odam, ya'ni qabila o'zining suv ichadigan o'rnini bildi. Ularga Alloh bergan rizqdan yanglar va ichinglar, yer yuzida buzg'unchilik qilmanglar dedik. Sura Baqara 60-oyat. 12 buloqning etilib chiqishi to'g'risida Ibn Abbos toshdan buloqning etilib chiqqanligi to'g'risida mundoq deydi: ularning yonida bir dona 4 burchaklik tosh bor edi. Musa alayhissalom toshni urishga buyurildi. Ondan uni asisi bilan birini urdi. Ondan uning har bir tarafidan 3 bo'lib jami buloq etilib chiqdi.
suv ichish uchun har bir qabilaga birdan buloqni ko'rsatib berdi. Ular bir o'rindan yana bir o'ringa yo'tkalgan vaqtda shu buloqni yo'tkalgan ikkinchi o'rindami topdi. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Sinat cho'lida taranjibin va budun bilanla oziqlanayotganlarda sizlar ey Musa, biz bu bir xil yemeklikka chidab tura olmaymiz. Biz uchun Parvardigoringga duo qilgin. Bizga zamindan ko'ktatlardan tarxamak, samsoq, yesimoq va piyozlarni o'stirib bersin dedinglar. Musa, sizlar yaxshi nacharga tegishamsizlar. Ya'ni piyoz, samsoq, ko'ktatni taranjibin bilan budundan ortiq ko'ramsizlar. Bir shaharga kirsanglar, shu shahardan tilaganinglar bor dedi. Sura Baqara 61-oyat. Ular taranjibin bilan budunning o'rniga oddiy bir tamoq so'raganligi to'g'risida. Hasan Basri mundaq dedi. Ular taranjibin bilan budunni oddiy ko'rib, davomli uni yevirishga chidab turolmadi. Ular burun tarxamak, samsoq, yesimoq va piyoz qatorliq ko'ktatlarni yeydigan kishilar edi. Ular burunqi turmushini seg'inib mundaq dedi. Biz bir xil yemeklikka chidab turolmaymiz. Biz uchun Parvardigoringga duo qilgin. Bizga zamindan ko'ktatlaridan tarxamak, samsoq, yesimoq va piyozlarni o'stirib bersin. Musa, sizlar yaxshi nachar tegishamsizlar dedi. Ya'ni Musa alayhissalom ularning taranjibin va budundek mezilik narsalar bilan yaxshi turmush kechirib o'tib turib, o'rniga oddiy yemekliklarni so'rganlik uchun koyidi va malomat qildi. Biror shaharga kiringlar. Ya'ni sizlar qaysi shaharda bo'lsin, bir shaharga kiringlar. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos va boshqa tafsirshunos olimlar mundaq deydi. Musa alayhissalom ularga sizlar so'ragan narsalarni topqilib bo'lmaydigan qimmat narsa emas. Bu shaharda hamma shaharlarda bor. Qaysi shahar kirsanglar uni topa olasizlar. U o'zi oddiy, hamma shaharda ko'p tepiladigan narsa bo'lg'achqa, u narsalarni Allohdan alohida so'rashga arzimaydi. Shunga Musa alayhissalom ularga mundaq dedi. Sizlar yaxshisini nacharga tegishamsizlar. Ya'ni piyoz, samsoq, ko'ktatni taranjibin bilan budundan ortiq ko'ramsizlar. Biror shaharga kiringlar, shu yerda tilaganinglar bor dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular xorliqda, muhtojlikda qoldi. Allohning g'azabiga tegishli bo'ldi. Bu ularning Allohning oyatlarini inkor qilganliklari, payg'ambarlarni nohaq o'ltirganliklari tufaylidan bo'ldi. Bu Alloh asiylik qilganliklari va haddidan oshganliklari tufaylidan bo'ldi. Sura Baqara 61-oyat. Yahudiylarga xorliq bilan muhtojlikning putilib ketishi to'g'risida. Ular xorliqda, muhtojlikda qoldi. Ya'ni ularga xorliq va muhtojlik yuzlandi. Ya'ni ular butun hayotida xorliq bilan yashaydi. Ular nihoyatda pastkashlik ichida yashaydi. Uchirg'anli kishilar ularni xorlab ezidi. Hasan mundaq deydi. Ular Alloh tarafidan xor qilingan xalqlardir. Bu xorliqdan ularni hech kim qutuldirib qola olmaydi. Alloh taolo ularni musulmonlarning qo'l ostida yashaydigan qildi. Shunga ular tarixda musulmonlar va majusiylarga to'lab yashadi. Allohning g'azabiga tegishli bo'ldi. Bu oyatning ma'nosi haqida Zakhak mundaq deydi. Ular Alloh taolaning g'azabiga uchirdi. Alloh yana mundaq deydi. Bu ularning Allohning oyatlarini inkor qilganliklari va payg'ambarlarini nohaq o'ltirganliklari tufaylidan bo'ldi. Ya'ni bizning ularni xorliq va muhtojlik bilan jazolashimiz va ularning Alloh taolaning g'azabiga uchrishining sababi shuki, ular haq dinga ergashishdan cho'ngchilik qilib bosh tortganliklari, Alloh taolaning oyatlaridan tanganligi, payg'ambar va uningga ergashgan kishilarni kamsitganligi uchundir. Alloh taolaning oyatlaridan tinib olish va payg'ambarlarini o'rinsiz o'ltirishdan cho'ng gunoh yo'qdir. Kibrning qandoq narsa ekanligi to'g'risida Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi. Kibr degan haqiqatni kamsitish, kishilarni haqoratlashdir. Imom Ahmad Abdullah ibn Mas'uddan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni tuvandagi kishilar qattiq azoblanadigan kishilardir. Ular biror payg'ambarni o'z qo'li bilan o'ltirgan kishi yoki biror payg'ambarni o'ltirgan kishi, ozg'unlikqa boshlaydigan kishi va san'atchilardir. Allah ularni jazolashning yana bir sababi ularning Alloh taologa osiylik qilganligi va haqiqatdan chetlaganligi uchundir. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida ey Musa,
Allohni ochiq ko'rmagcha sana hargiz ishonmaymiz dedinglar. Da sizlarga nozil bo'lgan azobni ko'rib turganinglarda sizlarni chaqmoq so'qdi. Ondan keyin sizlarni shukr qilsin deb o'lganinglardan keyin qayta tirildirdik. Sura Baqara 55-56 oyat. Ularning ichidagi yaxshilarining Alloh taolaning ko'rishni talab qilganligi, Alloh taolaning ularni o'ltirib qayta tirildirganligi to'g'risida. İbn Cerir Allah Taala'nın yuqoridagi oyati haqida mundaq deydi. Allah mundaq deydi. Sizlar meni ochiq oshkora ko'rishni, ya'ni sizlarga va boshqalarga hargiz mumkin bo'lmaydigan ishni talab qilgan vaqtinglarda sizlarni chaqmoq so'qib o'ltirdi. Chaqmoq so'qib o'ltirgandan keyin sizlarni qayta tirildirishdan iborat sizlarga bo'lgan ne'matimni eslanglar. İbn Abbas Allah Taala'ning "Ey Musa, Allohni ochiq ko'rmagcha sen hargiz ishonmaymiz" dedinglar. Da degan oyati haqida mundaq deydi. Allah'ni oshkora ko'rmagcha ishonmaymiz. Urva ibn Ruvaym Allah Taala'ning sizlarga nozil bo'lgan azobni ko'rib turganinglarda sizlarni chaqmoq so'qdi degan oyat haqida mundaq deydi. Ularning ba'zisini chaqmoq so'qibdi, ba'zisi qarab turdi. Ondan yana chaqmoq so'qib o'lib ketganlar tirildirildi. Shuning bilan ularga qarab turganlarni chaqmoq so'qdi. Suddi Allah Taala'ning yuqorqi oyati haqida mundaq deydi. Ularning hammasi o'ldi. Onda Musa alayhissalom yig'lab turib, Alloh taologa mundaq deb duo qildi. Ey Parvardigorim, sen Isroil avlodlarining yaxshilarini yo'qotib etding. Men ularning yeniq borganida nima deyman deb orqadan yana mundaq dedi. Parvardigorim, xohlagan bo'lsang, ularni va meni burunla halok qilgan bo'lading. Oramizdagi ahmoqlarning qilmishi tufaylidan bizni halok qilamsan. Sura A'rof 155-oyatning bir qismi. Allah Musa alayhissalomga yo'qotib etgan 70 ming kishining mo'zayga ibodat qilgan kishilar ekanligini vahiy qildi. Ondan Allah ularni tirildirdi. Ular birisining orqasidan birisi tirilib qopdi. Ularning ba'zisining qandoq tirilganligini ko'rib turdi. Bu Alloh taolaning ondan keyin sizlarni shukr qilsin deb o'lganinglardan keyin qayta tirildirdik degan oyatining mazmunidir. Rabi ibn Anas mundaq dedi. Ularning o'lganligi uchun berilgan bir jazo bo'lib, o'zlarining qolgan umrini yashashi uchun o'lgandan keyin qaytadan tirildirdi. Qatada bu vaqtda Rabi'ga o'xshash dedi. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam bu oyatning mazmuni haqida mundaq deydi. Musa alayhissalom Tavrat yozilgan taxtayni o'zining Parvardigorining yenidan ilib qaytib kelganda, ularni mo'zaga ibodat qilayotgan holatni ko'rdi. Ondan ularni o'zlarini o'ltirishga buyurdi. Ular shundoq qildi. Shuning uchun Alloh ularning tavbasini qabul qildi. Ondan ularga mundaq dedi. Bu taxtaylarga Alloh taolaning kitobi Tavrat yozilgandir. Bu kitobda sizlar qilishga buyurilgan ishlar va qilmaslikqa tegishli ishlarning hammasi bordir. Ular Musaga sening bu so'zingni kim qabul qildi? Biz Allohni ochiq oshkora ko'rmagcha hargiz ishonmaymiz. Sening so'zingni qabul qilmaymiz dedi. Musa ularga mundaq dedi. Bu menga berilgan kitob, sizlar buni qabul qilinglar. Ular uningga ey Musa, nima uchun Alloh sen so'zlagandek bizga so'zlamaydi dedi. Abdurrahman bu so'zga isbot qilish uchun Alloh taolaning tövendagi oyatini o'qidi. Ey Musa, Allohni ochiq ko'rmagcha sen hargiz ishonmaymiz. Abdurrahman bu so'zini davomlashtirib mundaq deydi. Ularga Alloh tarafdan g'azab keldi. Tavbadan keyin ularni bir chaqmoqning so'qishidan iborat azob keldi. Ularni chaqmoq so'qdi. Shuning bilan ularning hammasi o'ldi. Ondan Alloh ularni qayta tirildirdi. U bu so'zga isbot keltirib, Alloh taolaning bu oyatini o'qidi. Ondan keyin sizlarga shukr qilsin deb o'lganlardan keyin qayta tirildirdik. Ondan Musa ularga Alloh taolaning kitobi agishinglar dedi. Ular yo'q deb javob berdi. Musa ularga sizlarga nim bo'ldi deb so'radi. Ular biz o'ltirilib ondan tirildik deb javob berdi. Musa qaytadan Alloh taolaning kitobiga agishinglar, ya'ni qabul qilinglar dedi. Ular yo'q deb javob berdi. Shuning bilan Alloh taolo farishtalarni tog'ni qo'mirib ularning ustiga tashlashga avatdi. Bu keltirilgan so'zning mazmuni ular tirildirilib bo'lgandan keyin Musa alayhissalom elib kelgan dinga agishishga chaqirilganligini bildirdi. Ularning qachon chaqirilganligi to'g'risida Maverdi mundaq ikki xil ko'z qarashni so'zlab berdi. Birinchisi, ular o'lish va tirilishni o'z ko'zi bilan ko'rib Musaga ishonishga majbur bo'lgan qadar. Ulardan Musa alayhissalomning dinga ishonishi ko'tarilib ketgan, ya'ni ular shu vaqt ichida ishonishga chaqirilmagan. Ikkinchisi, ularning ichidagi aql ho'shi joyida o'lmagan kishi amal ibodatsiz qolmasin deb ular shu dinga ishonishga chaqirilgan holatida qoldi. Shu vaqtning ichida Musaning dinga ishonish ko'tarilib ketmagan. Qurtubiy mundaq deydi.
To'g'risi ikkinchisidir. Chunki Isroil avlodlari hayotida nurg'unlagan odatdan tashqari cho'ng ishlarni o'z ko'zlari bilan ko'rdi. Ular shu ishlarni ko'rgan vaqtidami dinga ergashish ko'tarilib ketmagan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlarga bulutni soyabon qilib berdik. Sizlarga taranjibin bilan bo'donni tushirib berdik. Biz sizlarga rizq qilib bergan pok shirin narsalardan yeb ichinglar dedik. Ular ne'matimizga nonko'rlik qilish bilan bizga emas, faqat o'zlariga zulm qildi. Sura Baqara 57-oyat. Isroil avlodiga bulut soya qilib berganligi va taranjibin bilan bo'donni tushirib berganligi to'g'risida. Yuqorida Alloh taolo ularga kelgan azobdan to'sib qolganligini bayon qilib bo'lib, bu yerda ularga to'liq bergan ne'matlarini eslatishga boshlab mundaq dedi. Sizlarga bulutni soyabon qilib berdik. Ya'ni ular tay degan yerda quyoshning issiqligidan saqlanish uchun oq bulut bilan soyalandi. Bu oyatning ma'nosi haqida Hasan va Qatada qatorliqlar mundaq dedi. Bu Badriya degan yerda bo'lgan ish. Kunning haroratidan saqlanish uchun Alloh ularga bulutni soya qilib berdi. Ali ibn Abu Talha sizlarga taranjibinni tushirib berdik degan oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Taranjibin ularga daraxtning ustiga tushdi. Ular etigan chiqib uningdan xoligancha yeydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatada mundaq deydi. Sütün oq hasaldan tatliq taranjibin ularning mahallariga tong yorgandan boshlab kun chiqquncha qor yoqqandek tushdi. Ularning har birisi uningdan shu kunda yetkudek oladi. Uningdan jiq elib qolsa buzilib qolib hech narsa qolmaydi. 6-kuni kelganda biroqla 6 va 7-kuniga yetkudek elib oladi. Chunki 7-kuni ularning dam olish kuni edi. U kuni hech qaysi o'zini qamdash, turmush kechirish uchun harakat qilmaydigan bir kun edi. Bo'donimi har kuni taranjibinga o'xshash o'zlariga yetkudek bo'g'izlanadi. Uningdan ortiq bo'lib qolsa buzilib qolib hech narsa qolmaydi. 6-kuni kelganda biroq 6 va 7-kuniga yetkudek bo'g'izlab oladi. Chunki 7-kuni ularning dam olish kuni edi. Ularga aytdikki, sizlar biz rizqlantirgan lazzatli narsalardan yanglar. Ular bu ulug' ne'matlarga nonko'rlik qilish bilan bizga ziyon solgan yo'q. O'zlarini Alloh taolaning azobiga duchor qilishlari bilan o'zlariga o'zlari zulm soldi. Sura A'rof 160-oyatning bir qismi. Biz ularga rizq qilib bergan narsadan yeyishga va ibodat qilishga buyurildik. Ular Alloh taolaning borlig'ini ko'rsatib beradigan ochiq faktlarni va oshkora mo'jizalarni va odatdan tashqari bo'layotgan ishlarni ko'rib turib, Alloh taolaning buyrug'iga qarshilik qilib va uningga kofir bo'lib o'zlariga o'zlari zulm qildi. Boshqa payg'ambarlarning sahobalaridan Muhammad alayhisalomning sahobalarining ortiq ekanligi to'g'risida. Sahobalarning Muhammad alayhisalom bilan birga qilgan safarlarida va jang maydonlarida tortgan jafo mushaqqatlariga sabr qilib, tavranmay turganligi qatorliq jihatlardan boshqa payg'ambarlarning sahobalariga qaraganda ortiqchiliklar gavdalanib turdi. Masalan, kunning qattiq qizib ketgan vaqtda bo'lgan Tabuk urushidimi payg'ambar alayhisalomga shunda qulay turuqliq boshqa payg'ambarlarning sahobalar so'ragandek odatdan tashqari ishlarni birini talab qilmadi. Lekin ular ochliq va qiynayotganda o'zlarida qolgan ozg'ina oziqlikni yig'ib kelib payg'ambar alayhisalomdan shuni barakatli qilib berishni so'radi. Payg'ambar alayhisalom Alloh taologa duo qildi. Ondan ularni har biri o'zlarining qachonlarini elivlashga buyurdi. Shuningdek suvga ehtiyoji tushganda payg'ambar alayhisalom Allohdan so'radi. Ondan bir bulut kelib ularga yomg'ir yog'dirib berdi. Suvdan hammasi qonug'cha ichdi. To'g'illarni sug'ardi va qachonlarini toshqizib suv ilib oldi. Ondan bulutga qaradi. Bulutning ularning turayotgan yerdan boshqa bir yerga yomg'ir yog'dirmaganligini ko'rdi. Bu hamma ishlar Alloh taolaning taqdiriga bog'lanishli ekanligining cho'ng dalilidir. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida Musa o'z qavmiga Alloh haqiqatan sizlarni bir kala bo'g'izlashga buyurdi degan edi. Ular bizni masxir qilyapsan dedi. Musa jahillardan yana masxir qilguvchilardan bo'lib qilishdan Alloh sig'inib panoh tilayman dedi. Sura Baqara 67-oyat. İsroil avlodidan bir kishining o'ldirilganligi va kalning qissasi to'g'risida. İsroil avlodi kalning ishida, ya'ni kalning sababi bilan o'ldirilgan kishining kimligini oshkorlashda o'ldirilgan kishi Alloh taolaning tiriltirishi, u kishi tirilib qopib o'ldirgan kishini ko'rsatib berishdan iborat mo'jizali ishni, ya'ni kalning bir parchasi bilan o'likni urib tirildirgan bo'lib, bu odatda mumkin bo'lmaydi deb qaraladigan ishlardandir. Ya'ni Alloh taolaning odatda mumkin bo'lmaydigan ishlarni sizlarning ko'z oldinglarda ko'rsatganligini eslanglar.
ibn Abu Hatim Ubayda Salmanning mundoq deganligini rivoyat qiladi. İsrail avlodida bolasi yo'q, mol mulki nihoyat ko'p bir kishi bor bo'lib, uningga bir tuqqanning bolasi mirosxo'r edi. U bola u kishini o'ldirib ketsa, uning o'likini ko'tarib ilib berib bir kishining eshik oldiga tashlab qo'ydi. Bola etigini u kishini av odam o'ldirdi deb uningga tuhmat qildi. Hatto ular bir-biri bilan so'qishish uchun qo'llariga qurol oladi. Ularning ichida aqlliroq bir kishi: "Sizlar nima uchun jidal majra qilasizlar? Sizlarning ishingizda Alloh taolaning payg'ambari Musa alayhissalom bor. Shuning qishig beringlar" deydi. Ular Musa alayhissalomning yoniga kelib bo'lgan ishni uningga so'zlab berdi. Musa alayhissalom mundoq deydi: "Alloh haqiqatan sizlarni bir kal bo'g'izlashga buyurdi" degan edi. Ular: "Bizni masxir qilyapsan" dedi. Musa: "Jahillardan, yana masxir qilguvchilardan bo'lib qilishdan Allohga sig'inib panoh tilayman" dedi. Ubayda Salmanni mundoq deydi: "Agar ular Musa alayhissalom bilan qarshilashmay, oddiy bir kal bo'g'izlagan bo'lsa bo'ladi. Lekin ular ishni qiyinlashtirdi. Alloh taolo ularga ishni taslashtirib, nihoyat oz tepiladigan muayyan bir kalni bo'g'izlashga buyurdi. Ular kalini shu kaldan boshqa birmi kalisi yo'q bir kishining yinidan topdi. U kishi ularga: "Men u kalni terisiga liq kelgudek oltin bermay sotmayman" dedi. Ular kalni terisiga liq kelgudek oltinga sotib oldi. Ondan ular kalini bo'g'izlab, o'likni kalning parchasi bilan urdi. Ondan o'lik tirilib qopdi. Ular undan "Seni kim o'ldirdi?" deb so'radi. U "Meni bu o'ldirdi" deb tuqqanning bolasini ko'rsatdi. Ondan u qayta o'ldi. Tuqqanning o'g'liga uning mol-mulkidan hech qanday narsa berilmadi. Shundan boshlab odam o'ldirgan kishi o'ldirilgan kishining mulkidan miros ololmaydigan bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular biz uchun Parvardigoriga iltijo qilganki, bizga qanday qilish kerakligini bayon qilsin dedi. Musa: "Alloh uni qirim emas, yoshmi emas, o'tir yoshmi bo'lsin" deb aytdi. "O'tir yosh bo'lsin" deb aytdi. "Sizlar buyurganni qilinglar" dedi. Ular biz uchun Parvardigoringga iltijo qilganki, bizga uning rangini bayon qilsin dedi. Musa aytdi: "Alloh haqiqatan uning rangini qarg'uvchilarni zo'qlantirgan sap-sariq bo'lsin" dedi. Ular Parvardigoringga iltijo qilganki, uning qanday ekanligini bizga bayon qilsin. Ya'ni dehqonchilik ishlatilgan kalimo yoki samirtish uchun beqilgan kalimo. Bu bizga mujmal bo'lib qoldi. Bu aniq bo'ladigan bo'lsa, Xudo xolisa uni biz cho'qim topamiz dedi. Musa Alloh uni yer haydab, ekin sug'urib ko'ndirilgan bo'lmasligini, bejirim olisi yo'q, ya'ni rangida sariqlikdan boshqa rang yo'q bo'lishini aytdi dedi. Ular endi to'liq bayon qilding dedi. Ular kalin tepib kelib bo'g'izildi. Ular so'rovaganlikdan buni o'rinlayolmaqli tasli qoldi. Sura Baqara 68, 69, 70, 71-oyat. Ularning savolini ko'p so'rab, o'zlariga ishni qiyinlashtirib qo'yganligi uchun Alloh taolaning ularga ishni qiyinlashtirib qo'yganlik to'g'risida. Alloh taolo Isroil avlodi payg'ambari Muhammad Musa alayhissalomdan savolni ko'p so'rab, ishni o'zlariga taslashtirib turib olganlik uchun Alloh taoloning ularga ishni taslashtirib qo'yganligini xabar qildi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Ubayda va boshqalar bu haqda mundoq deydi: "Ularga qanday kali bo'lsa bo'ladi va lekin ular ishni qiyinlashtirdi. Alloh taolo ularga ishni qiyinlashtirdi. Ular biz uchun Parvardigoring iltijo qilganki, bizga qanday kali ekanligini bayon qilsin" dedi. Ya'ni u qanday va qanday sifatli kala dedi. Musa alayhissalom ya'ni Alloh uni qirimi emas, yoshmi emas bo'lsin deb aytdi. "Sizlar buyurganni qilinglar" dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Aliya, Suddi, Mujahid, Ikrama, Atiya Avfi, Ata Khurasani, Vahib ibn Munabbah, Zakhak, Hasan, Qatoda va Ibn Abbas qatorliqlar birdek mundoq deydi. Ya'ni u kala bek cho'ng va qirim emas. Uning yiniga erkaki bormagan darajada bek kichik mo'zaym emas. O'tir yosh bo'lsin. Bu oyatning ma'nosi haqida Zakhak ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. U cho'ng kal bilan mo'zayning oraliqidagi kalidir. Kallarning ichida bu yoshki kalalar eng kuchli va chiroyli keladi. Sapsiriq bo'lsin. Bu oyatning ma'nosi haqida Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni rengi bek sariq bo'lib, sariqlikdan oqqa o'zgarib qolgani ozli qolgan. Qarg'uvchilarni zo'qlantiradigan. Bu oyatning ma'nosi haqida Suddi, Abu Aliya, Qatoda va Harabi ibn Anas qatorliqlar mundoq deydi. Ya'ni uning rengi uning qarg'an kishini hayron qoldirdi. Bu haqda Vahib ibn Munabbah mundoq deydi. Uning terisi qarasang kunning nurida maxmaldek baqirab, haqiqatan ko'zni qamashtirdi. Ya'ni dehqonchilikqa ishlatilgan kalimo yoki samirtish uchun beqilgan kalimo. Bu bizga mujmal bo'lib qoldi.
Ya'ni kallalarning turlari ko'p bo'lg'achqa aniq bo'lmay qoldi. Uning sifatlarini bizga deb bersang, bu aniq bo'ladigan bo'lsa, Xudo xolisa uni biz cho'qim topamiz. Sen bizga uning sifatini ochiq bayon qilib bersang, albatta uni topatdiq. Musa Alloh uning yaray deb ekin sug'urib ko'ndirilgan bo'lmasligini, ya'ni dehqonchilik uchun ko'ndirilganmi emas, ya'ni yerni sug'urish uchun suv tortishga tayyorlanganmi emas. Suv tortishga tayyorlanganmi emas, balki nihoyatda chiroyli qilib bo'lishini, bejirim, olis yo'q bo'lishini aytdi dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdurazzoq Ma'mar Qatodining mundoq deganligini rivoyat qildi. Uningda hech qanday aybi yo'q. Mujohid mundoq deydi: olis yo'q yoki hech qanday alomati yo'q. Ata Xurosani mundoq deydi: put-qo'llari va hamma a'zolari sog' salomat. Uningda hech qanday alomat yo'q. Ular qalin tepib kelib bo'g'izildi. Ular savol so'raganlikdan buni o'rinlayolmay qolg'ili tas qoldi. Bu oyatning ma'nosi haqida Zakot ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi: ular qalini bo'g'izolmag'ili tasli qoldi. Ularning asl maqsadi bo'g'izlash emas edi. Ular qalini qandoq qilish ekanligini va qandoq sifati bor deb to'liq savol so'rash orqali uni bo'g'izlashdan bosh tortmoqchi edi. Alloh taolo bu oyat orqali ularning u qilmishini so'kdi. Ubayda, Mujohid, Vahib ibn Munabbah, Abu Aliya va Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam qatorliqlar ularning qalini jiq pulga setib olganlik to'g'risida ixtilof bor dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki mo'minlar Yahudilar, Nasaralar orasidan va farishtalarga, yulduzlarga cho'qinuvchilar orasidan Allohga, oxirat kuniga iymon keltirgan va yaxshi amallarni qilganlar Parvardigorning qishida o'z ajridan bahramand bo'ladi. Ularga oxiratda qo'rqinch va g'am qayg'u yo'qdir. Sura Baqara 62-oyat. Iymon etish va yaxshi amal ibodatlarni qilish nijotlikning yo'li ekanligi to'g'risida. Yuqorida Alloh o'zining buyruqlariga xiloflik qilgan, to'sqan ishlarni qilgan, gunoh o'tkazgan kishilarning ahvollarini va ularga tushgan azoblarni bayon qilgandan keyin bu yerda ilgirki payg'ambarlarning ummatlarining ichidan yaxshilik qilgan va Alloh taologa bo'ysungan kishilarga bo'lgan mukofotni ta'kidlashga boshladi. Yaxshilarning mukofotlar qiyomat kunigacha davomlashadi. Kim Muhammad alayhissalomga ergashsa, u kishi mangulik baxt saodatga erishadi. U kelgusidagi oqibatdan qo'rqib qolmaydi. O'tgan ishlarga pushaymon qilmaydi. Alloh bu vaqt mundoq deydi: rastla Allohning do'stlariga oxiratda Allohning azobidan qo'rqish, dunyoda qo'ldan ketkizib qo'yganga qayg'urish yo'qdir. Sura Yunus 62-oyat. Allah mo'minlar sakratga tushib qolganda farishtalarning ularga mundoq deydiganligini bu oyatda keltirdi. Shubhisizki Parvardigorimiz Allohdir deganlar, ondan to'g'ri yo'lda bo'lganlarga farishtalar tushib qo'rqmanglar, g'am qilmanglar, sizlarga va'da qilingan jannat uchun xushol bo'linglar deydiganligini o'zining muqaddas kitobida keltirdi. Sura Fussilat 30-oyat. Mo'minlarning sifati to'g'risida Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi: Allah Taalaning shubhisizki mo'minlar Yahudilar, Nasaralar orasidan va farishtalarga, yulduzlarga cho'qinuvchilar orasidan Allohga, oxirat kuniga iymon keltirgan degan oyati uning kimki islom dinidan g'ayri dinni tilaydi ekan, hargiz u, ya'ni uning dini qabul qilinmaydi. U oxiratda ziyon tortquchilardir degan oyatidan keyin tushgan. Undaqda buning ma'nosi mundoq deganlik bo'ladi: Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lib kelgandan keyin qandoqli bir kishi, mayli Yahudi yoki Xristian bo'lsin, uning qilgan ibodatlari payg'ambar alayhissalom ilib kelgan dinning yo'llariga uyg'un kelmaydi ekan, u kishining ibodatlari qabul qilinmaydi. Ammo payg'ambar alayhissalom payg'ambar bo'lishdan burun hamma kishi o'z zamonasida payg'ambar bo'lib kelgan. Kishiga ergashsa to'g'ri bo'laveradi. Masalan, Yahudilar Musa alayhissalomning ergashuvchilari bo'lib, ular o'z zamonida Tavratning hukmiga bo'ysunadi. Yahudi degan atalg'uning kelib chiqishi, Musa alayhissalomga ergashgan kishilarning Yahudi deb atlab qilishi, bir-biriga kuyinganligi yoki ular qilgan gunohlariga biz tavba qildik deb tavbani jakarlaganligi va yoki Yaqub alayhissalomning cho'ng bolasi Yahudiga nisbat berilganligi uchundir. Abu Amir ibn Ala ularning Yahudi deb atlab qolganligi to'g'risida mundoq dedi: ularning Yahudi deb atlab qilishi, ular Tavratni o'qiganda ikkiniga anglab o'qiydi. Shunga shundoq deb atlab qolgan.
xristian degan atalg'uning kelib chiqishi to'g'risida. Allah İsa aleyhisselamni payg'ambar qilib avatganda uningga ergashish va bo'ysunish Isroil avlodiga vojib bo'ldi. Uning diniga ergashgan kishilar xristian deb ataldi. Ularning shundoq deb atalishi o'zaro bir-biriga yordam qilishganligi uchundir. Ular yordamchilar deb ataladi. Bu vaqtda Allah İsa aleyhisselamning qissasini bayon qilib bundoq deydi. Allohning da'vatini tabliq qilishda Allohga kimlar yordamchilarim bo'ladi? dedi. Havariyonlar biz Allohning yordamchilarimiz dedi. Sura Sab 14-oyatning bir qismi. Ular Nasira ismli bir yerga tushganligi uchun shundoq otilib qoldi degan ko'z qarashliklarim bor. Alloh taolo Muhammad alayhissalomni butun Odam alayhissalomning bolalariga, ya'ni butun insonlarga eng oxirgi payg'ambar qilib avatdi. Payg'ambar alayhissalomga berilgan islom diniga ishonish, uning buyrug'iga bo'ysunish, to'sqan narsada yenish butkul insonlarga vojib bo'ldi. Shundoq qilgan kishilar mu'min ishonguchilar deb ataldi. Ularning mu'min deb atalishi ularning hamma payg'ambarlarga va keyin bo'ladigan hamma g'ayb ishlarga cheksiz ishonganligi uchundir. Sahibalarning kimligi to'g'risida. Sahibalarning kimlar ekanligi to'g'risida olimlar orasida ko'p ixtilof fikrlar bordir. Ba'zilar bu atashparastlar Yahudi va Xristianning oraliqidagi hech qanday bir dini yo'q bir millat desa, ba'zilar ular ahli kitoblarning ichidagi Zaburni o'qiydigan bir turkum kishilardir deydi. Yani ba'zilar ular farishtalarga cho'qinadigan kishilardir deydi. Ba'zilar ular yulduzlarga cho'qinadigan kishilardir deydi. Bu so'zlarning ichida to'g'ri deb qaralgan so'z Mujahid va uning ergashuvchilari va Vahib ibn Munabbah qatorliqlarning so'zlari bo'lib, ular sahibiylar, Yahudiylar, Xristianlar, o'tparastlar va mushriklarning dinida emas va ular ergashadigan muayyan bir dini yo'q. Asli tabiati bilan qilib qolgan kishilardir. Shunga mushriklar islom diniga kirgan kishini sahibiy, ya'ni shu vaqtdagi yer yuzidagi hamma dindan chiqib ketguchi degan so'z bilan ayblaydi. Ba'zilar ularni payg'ambarning chaqiriqqa yetib bormagan kishilar deb ataydi. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida biz sizlarni chin va'da olgan va turtig'ini ustonlarga tiklab qo'ygan. Sizlarga dunyoda halok bo'lishdan, oxiratda azob qilishdan saqlanishinglar uchun biz bergan kitobni mahkam tutinglar. Ya'ni Tavratga amal qilinglar. Uningdagi ahkomlarni esinglarda saqlanglar degan edi. Shundan keyin bergan va'danglardan yuz o'rdinglar. Sizlarga Allohning fazli marhamati bo'lmasa edi, cho'qim ziyon tortquchilardan bo'ladinglar. Sura Baqara 63-64-oyat. Alloh taolaning Yahudiylarning beshiga turtig'ini tiklab turib, ulardan chin va'da olganligi, lekin ularning va'dasida yenilganligi to'g'risida. Allah Taala İsrail avlodiga ulardan Alloh taologa sherik keltirmay ishonishga va payg'ambarlarga ergashishga olgan va'dasini eslatdi. Ular bergan va'dasini e'tirof qilsin deb, va'dasini esid saqlab bo'ysunsin deb ulardan va'da olgan chaqda turtig'ini ularning ustida ko'tarib turganligini xabar qildi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: O'z vaqtida tur tog'ni qo'murib, ularning ustiga soyavandek tikildik. Ular tog'ni ustiga tushib ketidi deb o'yladi. Ularga aytdiki, taqvodorlar qatorida bo'lishinglar uchun o'zinglarga berilgan kitobni, ya'ni Tavratni mahkam tutinglar, uningdagi ahkomlarga amal qilinglar. Sura A'rof 171-oyat. Sizlarga dunyoda halok bo'lishdan, oxiratda azob qilishdan saqlanishinglar uchun biz bergan kitobni mahkam tutinglar, ya'ni Tavratga amal qilinglar degan edik. Bu oyatning ma'nosi haqida Hasan mundoq deydi: Sizlar Tavratni tutinglar. Mujahid mundoq deydi: Uning ichidagi bayon qilingan narsalarga amal qilinglar. Uningdagi ahkomlarni esinglarda saqlanglar degan edi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Aliya va Rabi qatorliqlar mundoq deydi: Sizlar Tavratning ichidagi ahkomlarni o'qib, uning amal qilinglar. Shuningdan keyin bergan va'danglardan yuz o'rdinglar. Sizlarga Allohning fazli marhamati bo'lmasa edi, ya'ni sizlar mushundoq ching ilingan va'dani buzib, uningdan yuz o'rmanglar. Alloh taolaning sizlarning tavbanglarni qabul qilmasa va sizlarga payg'ambarlarni avatmasa edi, sizlar cho'qim ziyon tortquchilardan bo'ladinglar. Ya'ni sizlar shu va'dani buzganliginglar uchun dunyo oxiratda ziyon tortquchilardan bo'ladinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Aranglardagi shanba kuni beliq tutmaslik to'g'risidagi shariat cheklimasidan chiqib ketguchilarni qanday qilganligimizni albatta bilasizlar. Biz ularga xor maymun bo'lib ketinglar dedik. Uni, ya'ni ularga berilgan bu jazoni zamondoshlari va keyingilar uchun ibrat, taqvodorlar uchun vaznasihat qildik. Sura Baqara 65-66-oyat. Shanba kuni hurmatiga tajovuz qilganlik uchun
va ularni maymun va cho'chqalarning suratiga o'zgartirib etganligi to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: ey yahudiy guruhidagilar, sizlar Alloh taoloning buyrug'iga osiylik qilgan, shanba kunida yo'l qo'yilgan ishlarni qilib, u kunni ulug'langlar deb ulardan olgan va'daga xiloflik qilib, kanitdagi kishilarga tushgan jazosini bilasizlar. Alloh taolo ularni shanba kuni biliq tutish uchun cheklab, u kunni ulug'lashga buyurgan. Ularni sinash uchun shanba kuni biliqni ko'paytirib bergan. Ular hiyla ishlatib, shanba kuni burun qarmoq va to'rlarni selib qo'yib, shanba kundagi biliqlarni qarmoqqa va to'rlarga tushirib oladi. Shanba kuni o'tkazib, yakshanba kunlari to'r qarmoqlarni yig'ib biliqlarni tutadi. Bularning qilgan ishlari ko'rinishda to'g'ridak va lekin haqiqatda xato bo'lganligi uchun Alloh taolo ularni insonga o'xshab ketadigan, ammo inson emas hayvon, maymunning suratiga o'zgartirib etdi. Bu qissa Alloh taolo xolisa sura A'rofning bu oyatida tafsiliy bayon qilindi. Ular ya'ni yahudiylardan dengiz, ya'ni Qulzum dengizi bo'yidagi Ayla shahrining ahvolini so'ragan. Uning aholisi biliq tutib cheklangan kuni shanbada Allohning cheklamasidan chiqadi. Chunki shanba kuni biliqlar suv ustida ularning oldiga keladi. Shanbada g'ayri kunlarda ularning oldiga kelmaydi. Fasiq bo'lganliklari uchun ularni mushundoq sinaymiz. Sura A'rof 163-oyat. Xor maymun bo'lib ketinglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo ularni maymun va cho'chqalarning suratiga aylantirib etdi. Ularning yoshlari maymun, qirillari cho'chqa bo'lib ketdi. Hozirgi zamondagi maymun cho'chqalar o'z vaqtida surati o'zgartirilgan maymun va cho'chqalarning naslidan emasligi to'g'risida. Ibn Abu Hatim Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shanba kuni hurmatiga tajovuz qilganlarning hammasi maymunning suratiga o'zgartirilgandan keyin ularning hammasi halok bo'lib, nasllari tugab ketdi. Zakhaq ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ularning Alloh taolo qilgan osiylik bilan Alloh taolo ularni maymunning suratiga o'zgartirib etdi. Maymunga o'zgarib ketganlar yemay, ichmay va nasllanmay faqat 3 kundan ortiq yashamadi. Hozirgi zamondagi maymunlar va cho'chqalarni va boshqa mahluqotlarni Alloh taoloning 6 kunda yaratgan. Allah xohlaganini qiladi. Xohlagan kishini xohlagan narsaga o'zgartiradi. Uni ya'ni ularga berilgan bu jazoni zamondoshlari va keyingilar uchun ibrat qildik. Ya'ni ularning shanba kunining hurmatiga tajovuz qilganligi uchun ularga bergan jazoimiz orqali o'z vaqtida shu atrofda yashagan kishilarga ibrat berdik. Alloh taolo bir kishiga jazo berish orqali yana bir kishiga ibrat beradiganlik to'g'risida. Mundoq deydi: Alloh uni dunyo va oxiratning azob bilan jazoladi. Shak shubhisizki Allohdan qo'rqadiganlar buningdan ibrat oladi. Sura Naziat 25-26-oyat. Ey Makka aholisi, biz haqiqatan sizlarning atrofinglardagi shaharlarni halok qildik. Ularni kufrdan yonsin deb oyatlarini takror bayon qildik. Sura Ahqof 27-oyat. Taqvodorlar uchun vaz-nasihat qildik. Ularning qilgan ishlariga bergan jazoimizdan Allohdan qo'rqadigan kishilar o'zlarining qilgan ishlarida xatolashib ketib, ulardan burunqilarga o'xshash azobga kelib qolmaslik uchun ularga, ya'ni Alloh taoladan qo'rquvchilarga vaz-nasihat qildik. Imom Abu Abdullah ibn Battah Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: sizlar yahudiylar qilgan gunohlarni qilmanglar. Agar undaq qilsanglar, oddiy bir hiyla bilan Alloh taolaning harom qilgan ishlarini halol sanab qolasizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Ey müminler camiasi, da'vatinglar orqali yahudiylarning iymon etishini umid qilamsizlar? Holbuki ulardan bir guruh odam Allohning kalomini anglab tushungandan keyin uni bilib turib qasddan o'zgartirib etdi. Ular müminlar bilan uchrashganlarida iymon etdik deydi. Bir-biri bilan yolg'iz joyda tepishganlarida Parvardigoringlar qishida müminlar sizlarga qarshi pakt ko'rsatsin deb Alloh sizlarga bildirgan vahiyni, ya'ni Muhammad alayhisalomning Tavratdagi sifatlarini ularga so'zlab beramsizlar? Buni tushunmamsizlar deydi. Yahudiylar o'zlarining yoshurun va oshkora ishlarini Allohning bilib turadiganligini uqmamdi. Sura Baqara 75, 76, 77-oyat. Payg'ambar alayhissalomning zamonasiga yahudiylarning iymon etishidan umid uzganligi to'g'risida. Ey müminlar jamoasi, da'vatinglar orqali yahudiylarning iymon etishini umid qilamsizlar? Ya'ni ey müminlar, sizlar Alloh taolaning borligini bildiradigan oshkora faktlarni ko'rib turib, dillari qetib ketgan yahudiylarning ichidagi to'g'ri yo'ldan ezib ketgan bir turkum yahudiylarning sizlarga bo'ysunishini umid qilamsizlar?
Halbuki ulardan bir guruh odam Allohning kalomini anglab tushungandan keyin uni bilib turib qasddan o'zgartib etdi. Ya'ni ular Alloh taolaning so'zini nihoyat aniq tushunib turib uni o'zgartib etdi. Ular o'zlarining o'zgartirishdagi xatoligini biladi. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq deydi: "Ahdini buzganliklari uchun ularni rahmatimizdan yiroq qildik. Ularning dillarini iymonini qabul qilishga yumshamaydigan darajada qattiq qildik. Ular Tavratning so'zlarini o'zgartib etdi." Sura Maida 13-oyatning bir qismi. Halbuki ulardan bir guruh odam Allohning kalomini anglab tushungandan keyin uni bilib turib qasddan o'zgartib etdi. Allah Taala'nın bu ayeti to'g'risida Qatada mundaq deydi: Yahudiylar Allah Taala'nın ayetini anglab, uni yaxshi tushunib bo'lgandan keyin o'zgartib etdi. Mujahid mundaq deydi: Allah Taala'nın ayetini o'zgartib etib yoshirganlar bo'lsa, Yahudiylarning olimlaridir. Ibn Vahib Ibn Zaydning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taala ularga tushirib bergan Tavratni ular o'zgartib, uning ichidagi halolni harom, haromni halol qilib, haqiqatni ostin ustun qilib etdi. Ularning ichidan haq ustidagi odam ularga para elib kelsa, ular uningga Allah Taolaning kitobi Tavratdagi to'g'ri hukm bilan hukm qiladi. Xato ish ustidagi bir odam ularga para elib kelsa, ular shu kitobning Tavratning o'zi bilan uning foydasiga hukm chiqaradi. Haq ustida bo'lmagan bir odam ularga para yoki hech qanday bir narsa elib kelmasa, ular uningga Tavratda nim bo'lsa, shuning bilan hukm chiqaradi. Demak, har qanday odam para bersa, ular Tavratning hukmlarini shu odamning foydasiga o'zgartib beradi. Shunga Alloh ularga mundaq deydi: Kishilarni yaxshi ishga buyurib, o'zinglarni unutmanglar. Halbuki sizlar kitob, ya'ni Tavratni o'qib tursizlar, tushunmamsizlar. Sura Baqara 44-oyat. Yahudilarning payg'ambar alayhissalomning payg'ambarligini bilib turib uningga iymon keltirmaganligi to'g'risida. Ular mu'minlar bilan uchrashganlarida iymon etdik deydi. Bir-biri bilan yolg'iz joyda tepishganlarida Parvardigoringlar qishida mu'minlar sizlarga qarshi pakt ko'rsatsin deb Allah sizlarga bildirgan vahiyni, ya'ni Muhammad alayhissalomning Tavratdagi sifatlarini ularga so'zlab beramsizlar, buni tushunmamsizlar deydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Muhammad ibn Ishoq ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ular mu'minlarga shaksizki, sizlarning qarindishinglar Muhammad Alloh taolaning payg'ambari, lekin u sizlarga xos payg'ambardir deydi. Ular o'zaro yolg'iz joyda tepishganda, sizlar bu to'g'riliq arablarga so'zlab bermanglar, chunki sizlar burun o payg'ambar bilan kofirlarga qarshi o'zinglarga yordam tilaytinglar. O payg'ambar ulardan bo'lib qoldi deyishdi. Alloh taolo Yahudiylarga sizlar uning payg'ambar ekanligini to'niysizlar, uningga ergashish to'g'riliq Alloh taolo sizlardan va'da olganligini bilasizlar deb Yahudiylarning o'zaro u biz kutgan va kitoblarimizda bayon qilgan haq payg'ambar, lekin sizlar uningdan tinib olinglar va uni e'tirof qilmanglar deyishganligini bayon qilib, yuqoridagi oyatni nozil qildi. Hasan Basri mundaq deydi: O Yahudiylar mu'minlarga yo'liqsa biz iymon etdik deydi. O'zlari o'zaro bir joyga kelsa, mu'minlar sizlarning Parvardigoringlarning dargohida sizlarning zinanglarga pakt qilib olmasligi uchun kitobinglar Tavratda Alloh sizlarga bildirgan, ya'ni Yahudiylarga Muhammad alayhissalomning payg'ambar ekanligini bildirgan narsani Muhammadning sahobalariga aytib bermanglar deydi. Yahudiylar o'zlarining yoshurun va oshkor ishlarini Allohning bilib turadiganligini uqmamdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Aliya mundaq deydi: Ya'ni Yahudiylar uning payg'ambarligini o'zlarining kitoblarida aniq o'qib turib, o'zlarining uni yolg'onga chiqarganligini va uning ishonmaganligidan aniq o'qib turib, o'zlarining uni yolg'onga chiqarganligini va uningga ishonmaganligini, Alloh taoladan yoshirganligini Alloh biladi va oshkor ishlarini. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Aliya, Rabi' va Qatada qatorliqlar mundaq deydi: Ya'ni Alloh taolo ularning payg'ambar alayhissalomdan sahobalarga biz iymon etdik deb oshkorlaganligini biladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning savodsizlari kitobni, ya'ni Tavratni o'qimamdi. Ahborlari o'ydirib chiqqan o'ydirmalar bilildi. Gumon bilan ish qiladi. Kitobni o'z qo'li bilan yezib, uni oz pulga setib, ya'ni dunyoning ozg'ini manfaati uchun bu Alloh tarafidan nozil bo'lgan deguchilarga voy. Qo'li bilan yozganlari, ya'ni Tavratni o'zgartganliklari uchun ularga voy. Buning bilan erishgan harom narsalari uchun ularga voy. Sura Baqara 78-79-oyat.
Al-ummi savotsiz degan so'zning ma'nosi to'g'risida. Ularning savotsiz degan oyatning ma'nosi haqida Mujohid mundoq deydi. U savotsiz kishilar ahli kitobdir. Ahli kitoblardir. Abu Aliya, Rabi', Qatoda, Ibrohim, Naxai va boshqalar mundoq deydi. Ular xat yozishni bilmaydigan savotsiz kishilardir. Bu ma'noni tövendagi oyatda ochiq ifodalaydi. Kitobni, ya'ni Tavratni o'qimamdi. Ular kitobning ichida nima yozilganligini bilmaydi. Shunga payg'ambar alayhisalom xat yozishni bilmaganligi uchun savotsiz deb sifatlandi. Allah Taalaning payg'ambar alayhisalomni xat yoza olmaydiganligi haqida mundoq deydi. Ilgari sen kitob o'qishni bilmayding, xat yozishni bilmayding. Mubada sen kitob o'qigan, xat yozadigan bo'lsang, u chog'da haqqa qarshi turg'uvchilar cho'qim gumonlanadi. Sura Ankabut 48-oyat. Payg'ambar alayhisalom mundoq deydi. Haqiqatan biz xat yoza olmaydigan va hisob uqmaydigan savossiz millat turmiz. Bir oy degan mundoq, ya'ni 29 yoki 30 kun bo'ladi. Ya'ni biz ibodatlarimizning vaqtlarini belgilashda yozishga va hisobga muhtoj bo'lmaymiz. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi. Alloh ummilarga, ya'ni yozishni va o'qishni uqmaydigan arablarga ularning ichidan bir payg'ambarni, ya'ni Muhammad alayhisalomni avatdi. Sura Jumu'a 2-oyatning bir qismi. Ahbarlari o'ydirib chiqqan o'ydirmani biladi. Bu oyatning ma'nosi to'g'risida Zakhak ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ular faqat olimlarining og'izlaridan chiqqan yolg'onlarni biladi. Ular faqat olimlarining o'ydirmasini biladi degan ma'noni berdi. Degan ko'z qarashmi bor. Mujohid mundoq deydi. Alloh taolo savotsiz deb sifatlagan kishilar, ya'ni Yahudiylar, Alloh taolo Musa alayhisalomning tushirib bergan kitobda, ya'ni Tavratdan hech nimani tushunmaydi. Lekin ular yolg'onni va buhtonni to'qiydi. Gumon bilan ish qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Aliya, Rabi' va Qatoda qatorliqlar mundoq deydi. Yahudiylar Alloh taolodan o'rinsiz gumonlandi. Mujohid yana mundoq deydi. Ular faqat yolg'onni aytadi. Allah Taalaning oyatini o'zgartirib etgan Yahudiylarning qattiq azoblanganligi to'g'risida. Kitobni o'z qo'llari bilan yozib, uni oz pulga setish, ya'ni dunyoning ozg'in manfaati uchun bu kitob, bu Alloh tarafidan nozil bo'lgan deguchilarga voy. Bular Yahudiylarning boshqa bir turi bular. Alloh taologa yolg'on aytish, bo'xton to'qish, kishilarning mollarini haromdan haqsiz yeyilish bilan kishilarni ozg'unlikqa chaqirdiganlardir. Zuhri mundoq deydi. Bana Ubaydullah ibn Abdullah ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini aytib ber. Ey musulmonlar jamoasi, sizlar biror narsa to'g'riliq ahli kitobdan, ya'ni Yahudiylardan qanday savol so'raysizlar? Ular Alloh taolaning xabarlarini, ya'ni Allohning ularning payg'ambariga tushirgan kitobini yangi boshdan to'qigan tursa, sizlar g'aflatga ketib uni o'qimisizlar. Ikkinchi, ahli kitob, ya'ni Yahudiylar Alloh taolaning kitobini o'z qo'li bilan o'zgartirib yozib, ozg'in pulga setish uchun bu Alloh tarafidan tushgan deganligini Alloh taolo sizlarga so'zlab bergan tursa, Alloh tarafidan sizlarga berilgan bu bilim, Qur'on va hadis sizlarning Yahudiylardan savol so'rashinglardan behojat qilmadimi? Biz ularning birasining sizlarga tushgan haqdan islom dini to'g'riliq sizlardan savol so'rganligini ko'rmadik. Qo'li bilan yozganlari, ya'ni Tavratni o'zgartganligi uchun ularga voy. Buning bilan erishgan harom narsalari uchun ularga voy. Bu oyatning ma'nosi haqida Zakhak ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni yolg'on bilan bo'xtonni o'z qo'llari bilan yozganligi va haromni yeganligi uchun ularga qattiq azob bo'lsin. Bismillahirrohmanirrohim. Ular bizni do'zax o'ti sanoqli kunlarla ko'ydirdi deydi. Ularga sizlarga Alloh shunda qilishga va'da berganmi? Va'da bergan bo'lsa, Alloh va'dasiga hargizmi xiloflik qilmaydi. Yoki o'zinglar bilmaydiganni Alloh nomidan da'vatamsizlar degin. Sura Baqara 80-oyat to'g'risida. Yahudiylarning do'zaxda bir necha kunlik turmiz deb xomxiyol qilganligi to'g'risida. Allah Taala Yahudiylarning biz do'zaxda bir necha kunlik turib, ondan uningdan qutulamiz deb da'vo qilganligidan xabar berdi. Ondan ularga javoban mundoq dedi. Sizlarga Alloh shunday qilishga va'da berganmi? Ya'ni bir necha kun do'zaxda turg'izib, ondan uningdan qutuldirishga
Agar Alloh taolo sizlarga va'da bergan bo'lsa, Alloh hargiz va'dasiga xiloflik qilmaydi va lekin Alloh taolo unda qilishga va'da bermadi. Ular bizni do'zax o'ti sanoqli kunlarla ko'ydirdi deydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Yahudiylar biz 40 kunlar do'zaxda turamiz deydi. Boshqalar u 40 kun ularga mo'zayga ibodat qilgan vaqtning muddatidir deb qo'shib qo'ydi. Hafiz Abu Bakr ibn Mardaviy Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Xaybar fathi qilinganda Muhammad alayhisalomga zaharlangan bir qo'y hadiya qilindi. Muhammad alayhisalom mundoq dedi: "Bu yerda bor yahudiylarning hammasini mening yonimga yig'ib elib kelinglar." Yahudiylar payg'ambar alayhisalomning yoniga kelib to'plangandan keyin payg'ambar alayhisalom ulardan "Sizlarning dadanglar kim?" deb so'radi. Ular "Palani" deb javob berdi. Payg'ambar alayhisalom ularga "Yolg'on aytdinglar. Sizlarning dadanglar Palani" dedi. Ular payg'ambar alayhisalomga "Rost topding" dedi. Ondan payg'ambar alayhisalom "Men sizlardan bir narsa so'rsam, sizlar menga rost gap qilamsizlar?" deb so'radi. Ular "Ha, ey Muhammad, yolg'on so'zlasak bizning dadamizning kimligini bilib qolgandek bilib qoldikansan" deb javob berdi. Payg'ambar alayhisalom ulardan "Kim do'zaxga kiradigan kishilardan bo'ladi?" deb so'radi. Ular "Biz do'zaxda oz turamiz. Ondan sizlar bizning keynimizdan do'zaxga kirsizlar" deb javob berdi. Payg'ambar alayhisalom ularga "Alloh taolo sizlarni xor qilsin. Allohning nomi bilan qasamki, biz sizlarning keyninglardan do'zaxga hargiz kirmaymiz. Ya'ni biz do'zaxga hargiz kirmaymiz" deb javob berdi. Ondan payg'ambar alayhisalom ulardan "Men bir narsani so'rsam, sizlar menga rost gap qilamsizlar?" deb so'radi. Ular "Ha, ey Muhammad" deb javob berdi. Payg'ambar alayhisalom ulardan "Bu qo'yning go'shiga zahar soldinglarmi?" deb so'radi. Ular "Ha" deb javob berdi. Payg'ambar alayhisalom "Nemish undaq qildinglar?" deb so'radi. Ular "Sen payg'ambar degan so'zingda yolg'onchi, ya'ni yolg'on payg'ambar bo'lsang, biz sendan qutulayli. Agar rost payg'ambar bo'lsang, u senga hech qanday ziyon qila olmaydi deb o'ylab, shundaq qildik" deb javob berdi. Bu hadisni Imom Ahmad, Buxoriy va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qildi. Bismillahirrohmanirrohim. Undaq emas, sizlarni do'zax o'ti ko'ydirdi. Gunoh qilgan va gunohga cho'mib ketganlar ahli do'zaxdir. Ular do'zaxda mangu qoladi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar ahli jannatdir. Ular jannatda mangu qoladi. Sura Baqara 81-82 oyat. Bu oyatda Alloh taolaning mundoq deydi: "Ey Yahudiylar, ish sizlar o'ylagandek va kutgandek emas. Ishning haqiqati shuki, kim xato ish qilib, uning xatoliklari uni chirmab olgan bo'lsa, ya'ni qiyomat kuni hech qanday yaxshilik yo'q bo'lib, balki uning qilgan hamma ishlari yomon ish bo'lsa, u do'zaxga kiradiganlarning qatoridan bo'ladi. Iymon etgan, yaxshi amallarni qilganlar, ya'ni Alloh taologa, uning payg'ambariga ishongan va dinning yo'l yo'riqlariga uyg'un keladigan yaxshi ishlarni qilgan kishilar jannatga kiradiganlarning qatoridan bo'ladi." Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Alloh va'da qilgan savob sizlarning quruq orzuyinglar va ahli kitobning quruq orzusi bilan qo'lga kelmaydi. Kimki biror yomonlik qildikan, buning uchun dunyoda yoki oxiratda jazolandi. U o'z uchun Allohdan boshqa Allohning azobidan qutuladigan hech qanday do'st va hech qanday madadkor topolmaydi. Ayollardan mu'min bo'lib turib, yaxshi ishlarni qilganlar jannatga daxil bo'ladi. Ularga qilcha zulm qilinmaydi. Ya'ni ularning qilgan amallarining savobi qilcha kamaytirilmaydi." Sura Nisa 123-124 oyatlar. Va gunohga cho'mib ketganlar. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Hurayra, Abu Vail, Ato va Hasan qatorliqlar mundoq deydi: "U gunohlarni uning Alloh taologa keltirgan shirki qo'shib oldi." Bu oyatning ma'nosi haqida Amash Abu Rizindin Rabi ibn Husayminning mundoq deganligini rivoyat qiladi. U qilgan xatoligiga tavba qilishdan burun xatolik bilan o'lib ketgan kishini ko'rsatdi. Bu ma'noni Suddi Abu Rizindindan yuqoridagidek bayon qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Aliya, Mujohid, Hasan, Qatoda va Rabi ibn Anas qatorliqlar mundoq deydi: "U cho'ng gunohlari qo'shib olgan kishidir." Kichik gunohlar ko'paysa halokatga elib boradiganligi to'g'risida. Bu yerda Imom Ahmad Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalomning mundoq bir hadisini bayon qilindi. Payg'ambar alayhisalom mundoq dedi: "Sizlar kichik gunohlardan saqlaninglar, chunki kichik gunohlar bir kishida sodir bo'lib, ko'payaversa uni halok qilib qo'yadi." Payg'ambar alayhisalom uningga tuvandagi bir misolni keltirib berdi. U kichik gunohlar bepoyon bir dalga kelib
tushgan kishilarning misoliga o'xshaydi. Ondan ularning tomoq tayyorlaydigan vaqti keladi. Birisi bir tarafga ketib bir tal o'tin elib keladi. Yana birisimi boshqa tarafga ketib o'tindan bir tal elib keladi. Hatto ular o't yiqib o'tqa bir narsa pishirib yegudek o'tin dövlaydi, yig'idi. Bu hadisda demoqchi bo'lgan maqsad u yoqdan bu yoqdan terib kelgan o'tinni bir yerga to'plab yemaklik pishirib yegil bo'lgandek bir kishining u yer bu yerdan qilgan gunohi bir yerga jamlanib uni halok qiladi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar ahli jannatdir. Ular jannatda mangu qoladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Muhammad ibn Ishoq ibn Abbas radhiyallohu anhu ma'no mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni ular sizlar kafir bo'lgan narsaga iymon keltirgan, sizlar amal qilmagan narsaga amal qilgan kishilardir. Ular uchun mangu yashaydigan jannat bor. Alloh taolo yaxshilikqa beriladigan mukofotning va yomonlikqa beriladigan jazoning mangulik bo'lganligini xabar berdi. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida biz Isroil avlodidan Alloh taolodan boshqa ibodat qilmaslikka, ota-onaga, xish-aqrabolarga, yetimlarga, miskinlarga yaxshilik qilishga, kishilarga yaxshi so'z qilishga, namoz o'tashga, zakot berishga ahd oldik. Aranglardan ozg'in kishidan boshqanglar ahdidan yenib oldinglar. Sizlar hamisha ahdinglardan yenib olasizlar. Sura Baqara 83-oyat. Isroil avlodining bergan va'dasi to'g'risida. Allah Taala İsrail avlodiga ularga buyurgan ishlarni va u ishlar haqida olgan va'dini ularning hammasi bilib turib, qasdan yuzi o'rganligini eslatdi. Allah Taala ularni uningga hech narsani sherik keltirmay, faqat Allah Taolaga ibodat qilishga buyurdi. Allah Taala bu ibodatga barliq insonlarni buyurdi va shuning uchun ularni yaratdi. Allah bu vaqtda mundoq deydi: "Ey Muhammad, sendan ilgari avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Menga ibodat qilinglar" deb vahiy qildik. Sura Anbiya 25-oyat. Biz haqiqatan har bir ummatga Alloh ibodat qilinglar, shaytondan, ya'ni shaytonga, butlarga, kahinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdik. Sura Nahl 36-oyatning bir qismi. Allah Taolaga hech qanday narsani sherik keltirmay, uning ibodat qilish Allah Taolaning insonlar ustidagi haqqini eng cho'ng hisoblandi. Ondan qolsa mahluqotlarning ichida haqqi bor kishilarda birinchi o'rinda turdig'ini ota-onaning haqqidir. Shunga Allah Taolo o'zining haqqi bilan, ya'ni uningga hech qanday narsani sherik keltirmay, ibodat qilish bilan ota-onaning haqqini bir yerda keltirib mundoq dedi: "Ey inson, menga va ota-onangga shukr qilgin. Oxiratda qaytadigan joy mening dargohimdir." Sura Luqman 14-oyatning bir qismi. Parvardigoring faqat uning o'ziga ibodat qilishinglarni va ota-onanglarga yaxshilik qilishinglarni tavsiya qildi. Ularning biri ya ikkilisi sening qo'l ostingda bo'lib yashinib qolsa, ularga ohoy demagin. Ya'ni malollikni bildiradigan shunchalik so'zni qilmagan. Ularni dushkashlamagin. Ularga hurmat bilan yumshoq so'z qilgin. Ularga kamoli mehribonlikda nihoyat kamtar muomala bo'lgin. Va ey Parvardigorim, ular meni kichikligimda tarbiyalagandek ularga marhamat qilgin degin. Parvardigoringlar dilinglardagini obdan bilguchidir. Agar sizlar yaxshi bo'lsanglar, ya'ni ota-onanglarni qaqshatquchi bo'lmasanglar, Alloh sizlarning xatolig'inglarni kechirdi. Alloh haqiqatan tavba qilib turg'uvchilarni mag'firat qilg'uchidir. Tuqqanga, miskinga, ibn sabillarga xayr-saxovatdan haqqini bergin. Pul melangni noto'g'ri yo'llarga isrof qilmagin. Sura Isro 23-oyatdan 26-oyatgacha. Hadisda Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundoq deydi: "Men payg'ambar alayhisalomdan ey Alloh taolaning payg'ambari, qaysi amal eng yaxshi deb so'radim. Payg'ambar alayhisalom o'z vaqtida o'qilgan namoz deb javob berdi. Ondan qolsa deb so'radim. Payg'ambar alayhisalom ota-onaga yaxshilik qilish deb javob berdi. Ondan qolsa deb so'radim. Payg'ambar alayhisalom ota-onalarning yo'lida, Alloh taolaning yo'lida jihad qilish deb javob berdi." Yetimlar degan so'zni ota-onasi yo'q narisida bolalardir. Miskinlar degan o'zining bolalariga bergili bir narsa yo'q kishilar. Kishilarga yaxshi so'z qilishga, ya'ni sizlar kishilarga yaxshi so'z qilinglar deganlikdir. Kishilarga chiroyli so'z qilishning ichiga yaxshilikqa buyurish, yomonlikdan to'sishmi kiradi. Bu oyatning ma'nosi haqida Hasan Basri mundoq deydi: "Chiroyli so'z degan yaxshilikqa buyurish, yomonlikdan to'sish, kamtar bo'lish, kishining xatoligini kechirish, kishilarga yaxshi so'z qilish va Alloh taolo rozi bo'lgan barliq yaxshi axloqlardir."
imom ahmad abu zar roziyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: sen kichikkin yaxshilikni oddiy ko'rma, ya'ni kishilarga kichikkin yaxshilik bo'lsin yetkazib turg'in. Agar hech qanday yaxshilik topolmasang, musulmon birodaringga xushxuy chiroy etib ko'rishgin. Bu yerda alloh taolo ularni amaliy harakati bilan kishilarga yaxshilik qilishga buyurib, bo'lgandan keyin so'z orqali yaxshilik qilishga buyurdi. Ondan namoz va zakotni ado qilishga, ibodatni faqat alloh taologa qilishga va kishilarga yaxshilik qilishga targ'ib qilgan buyruqni kuchlantirib mundoq deydi: namoz o'tashga, zakot berishga ahd oldik. Alloh taolo ularning buyurilgan amallarini qilmay uni qo'yib qo'yganligi va osondagilardan boshqasining uni bilib turib, uningdan qasddan yuz o'rganligini bayon qiladi. alloh taolo payg'ambar alayhissalomning ummatlarini yahudiylarga buyurilgan ishni o'ziga buyurib mundoq deydi: allohga ibodat qilinglar, uningga hech narsani shirik keltirmanglar. ota onanglarga, xish aqrabolaringlarga, yetimlarga, miskinlarga, yaqin qo'shniga, yiroq qo'shniga, yondagi hamrohga, ya'ni safardoshga, savoqdoshga, musofirga, qo'l ostinglardagi qo'l cho'rilarga yaxshilik qilinglar. Shubhisizki alloh mutakabbir maqtanchoqni yoqtirmaydi. Sura Nisa 36-oyat. Alloh taologa shukr, bu ummat boshqalar qilolmaydigan ishlarni, ya'ni Alloh buyurgan ishlarni qildi. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida sizlar bir kishini o'ldirgan va qotilning kimligi to'g'risida datalash qilishgan edinglar. Sizlar yoshirmoqchi bo'lgan narsani, ya'ni qotilning ishini Alloh oshkorlig'idir. Sizlarga Musa orqali dedikki, kalning bir partisi bilan o'likni uringlar. U tirilib qotilni aytib berdi. Alloh o'liklarni shundoq, ya'ni ko'z oldinglarda bu o'likni tirildirgandek tirildirdi. Sizlarni tushunsin deb qudratning alomatlarini sizlarga ko'rsatdi. Sura Baqara 72-73-oyat. O'ldirilgan kishini tirildirish va qotilni tepish to'g'risida. Qotilning kimligi to'g'risida datalash qilishgan edinglar. Imom Buxoriy va Mujohid qatorliqlar bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi: qotilning kimligi to'g'risida ixtilof qilishib qoldinglar. Ata Xurasani va Zakhak qatorliqlarmi mundoq deydi: uning kimligida datalash qilishib qoldinglar. Ibn Jurayj va Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam qatorliqlarmi mundoq deydi: ularning ba'zisiga sizlar o'ldirdinglar deb do'ngishib qoldi. Sizlar yoshirmoqchi bo'lgan narsani, ya'ni qotilning ishini Alloh oshkorlovchidir. Sizlarga Musa orqali dedikki, kalning bir partisi bilan o'likni uringlar. U tirilib qotilni aytib berdi. Ya'ni kalning qandoq biridan bo'lsin bir partisi bilan bo'lsa, mo'jiza xarakterli ish, ya'ni o'likning tirilishi yuz berdi. Agar uning palani yeri bilan bir partisi bilan uringlar deb muayyan bir a'zosining partisini ko'rsatib berish bizga din yoki dunyoligimizda foydasi bo'ladigan bo'lsa, cho'qim uni bizga ko'rsatib bergan bo'ladi. Va lekin Alloh taolo uni ochiq bayon qilmay, mujmalla bayon qildi. Bizmi uni har qanday a'zos bilan ursa bo'ladi debla mujmalla toniymiz. Alloh o'liklarni shundoq, ya'ni ko'z oldinglarda bu o'likni tirildirgandek tirildirdi. Ya'ni ular o'likni urdi. U tirilib qopdi. Alloh taolo o'ldirgan kishini ularning ko'z oldida tirildirish orqali o'zining o'likni tirildira oladigan qudratining borligiga ularni ogohlantirdi. O'likni tirildirganligi ularga qiyomat kuni qayta tirilishning haq ekanligini hujjat qildi. Ularning o'ttirisida bo'layotgan jidalni ayiruvchi qildi. Alloh taolo bu surda o'likni tirildirishni 5 o'rinda keltirdi. Birinchi, yuqorida so'zlab o'tgan Isroil avlodlarini o'ldirib qayta tirildirganligi vaqasi. Ikkinchi, yuqorida bayon qilingan qissa. Uchinchi, o'limdan qo'rqib o'zlarining uyidan qochib chiqib ketgan kishilarning qissasida. To'rtinchi, xarobiy bir kentdan o'tgan kishining qissasida. Beshinchi, Ibrohim alayhissalom va 4 dona qushning qissasida. Alloh taolo xolisa keyingi 3 qissa bundan keyin bayon qilindi. Alloh taolo zamin o'lgandan keyin uni qayta tirildirganligi, ya'ni zamindagi o't-cho'pning hammasi qurib ketgandan keyin uni qaytadan bixiltib ko'kartishi bilan insonning jismlari parchalanib, chirib ketgandan keyin uni qayta tirildirishdak haqida ogohlantirdi. Bu haqiqatning pakiti Alloh taolaning tövendagi oyatidir. O'lik, ya'ni qurg'oq zaminni yomg'ir bilan tirildirib, uningdan ular yeydigan ochliqni o'stirganligimiz ularga Allohning qudratini kamilasini ko'rsatadigan alomatdir. Biz zaminda nurg'unlagan xo'rim bog'larini, uzum bog'larini barpo qildik.
Şu zimində bulaqlarını eqitdik. Ular onun yəni bağlarının meyvəsini yesin. Bu meyvələrini onların qolları yaratqan emas. Ular Allah'ın nimetlerine şükür kılmamdı. Sure Yasin 33. ayetin 35. ayetkice. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Yahudiler camiasi, şundan keyin, yani şallaq möcüzelerini körgenden keyin dilinglar qetib ketdi. Taşdek yoki taşdınmı qattiq qetib ketdi. Taşlar arasida ichidan suv itilib chiqib, eriqlar hosil bo'ldiganlari bor. Yerilib arasidan suv chiqadiganlarimi bor. Allohdan qo'rqib tog' cho'qinlardan do'milab tushadiganlarimi bor. Demek taş yumuşaydı. Sizlerden dilinglar bolsa yumuşamaydı ve tesirlenmeydi. Allah kılmışanlardan gafil emesdir. Sure Baqara 74. ayet. Yahudilerinin dillerinin qattiqlashib ketganlik to'g'risida. İsrail avlodi Allah Taala'nın barligiga dalolat qildigan alomatlarni va Allah Taala'nın o'likni tirildirganini ko'rib turib, ularning dillari qetib qolganligi uchun Allah Taala ularga kayib mundaq deydi. Ey Yahudiler camiasi, shundan keyin, yani şallıq möcüzelerini ko'rgandan keyin dilinglar qetib ketdi. Yani dilinglar menga yumuşmaydigandek taşdek bo'lib ketdi. Şuna Allah Taala müminlerning ahvolini shularning ahvoliga o'xshash bo'lib kelishdi. Ogohlantirib mundaq deydi. Müminlerge ularning dillari Allohning zikriga va nazil bo'lgan haqiqatga, yani Qur'on oyatlariga eriydigan vaqt yetmadimi? Ular ilgari kitob berilganlar, yani Yahudiler ve Nasaralardek bo'lmasin. Ular bilan payg'ambarlarining oraliqidagi zamonning uzurishi bilan ularning dillari qetib ketdi. Ularning nurg'uni Allohning itoatidan chiquvchilardir. Sura Hadid 16. ayet. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumanın mundaq deganligini rivoyat qiladi. O'ltirilgan kishi kalning parchalari bilan urilganda o tirilib qopdi. Uningdan seni kim o'ltirdi deb so'raganda o meni qarindishimning ballari o'ltirdi deb javob berdi. Ondan Allah Taala uning jinnini oldi. Allah Taala uning jinnini ilib bo'lgandan keyin uning qarindishining ballari Alloh bilan qasam biz uni o'ltirmadik deb haqiqatni ko'rib turib uningdan tinib oldi. Shuning bilan Allah Taala mundaq deydi. Ey Yahudilar jamoasi, shuningdan keyin, yani şallıq möcüzelerini ko'rgandan keyin dilinglar qetib ketdi. Yani öldürülgen kişinin qarindishining ballarının dilleri menga yumuşmaydigan taşdek yoki taşdınmı qattiq qetib ketdi. İsrail avlodi Allah Taala'nın barligiga dalolat qildigan alomatlarni va o'likni tirildirganlikdan iborat mo'jizasini ko'rib turibmi, zamonning o'tishi bilan ularning dillari yumshamaydigan darajada taşdek yoki taşdınmı qattiq qetib ketdi. Chunki taşlarning orasida suv etilib chiqib, eriqlar hosil bo'ldiganlar taşlarmı var ve akmışmı yerilip su çıkıp turduğalları var ve Allah Taala'dan korkup tağlarının üstünden dumulap düşüdüğün taşlarmı var. Taşlar arasında içiden su etilip çıkıp eraklar hasır bulduğalları var. Yerilip arasından su çıkıdığalları mı var? Allah'tan korkup tağ çokullardan dumulap düşüdüğalları mı var? Demek taş yumuşaydı. Sizlerinin dilinglar bolsa yumuşmaydı ve tesirlenmeydi. Allah kılmışanlardan gafil emestir. Bu ayetin ma'nosi haqida Muhammad ibn Ishaq ibn Abbas radhiyallohu anhumanın mundaq deganligini rivoyat qiladi. Yani taşlarning ichida sizlar chaqirilgan haqiqatni qabul qilishda sizlarning dilinglardan yumshoqroq taşlar bor. Cansizlardımı ma'lum darajada iqtidorning borligi to'g'risida. Ba'zi olimlar taşning qo'rqishi haqiqat emas deb gumon qiladi. Yani cansiz narsalarda qo'rqish va qo'rqmaslik tuyg'usi yo'q demakchi. İmam Razi Qurtubi ve ulardan başka alimler bolsa undaq gumon qilishning hojati yo'q dedi. Chunki Allah Taala cansizlardımı sezish, his qilish, bilish iqtidorini yaratdi. Qur'onda cansizlardımı shu iqtidorning borligini isbotlab beradigan nurg'unlagan oyatlar bor dedi. Tövendeki ayetler şu ayetning qatoridandir. Şübhesizki biz amanetni, yani farzlarni ve şeriat tekliflarini osmonlarga, zaminga ve tog'larga tanladik. Ular onu üstüge almadı. Onun eğirliqidan qo'rqdi. Sure Ahzab 72. ayetning bir qismi. 7 osmon, zamin ve ulardagi mahluqotlar Allohni pok deb biladi. Sure Isra 44. ayetning bir qismi. O't cho'plar, dal daraxtlar sajda qiladi. Yani Allohning irodasiga bo'ysunadi. Sure Rahman 6. ayet. Ular Allah yaratgan şeylerinin sayillerine boysungan halda Allah'a secde qilish yusidan o'ng so'lga moyil bo'lib turganligini ko'rmidimi? Sure Nahl 48. ayet. İkkilisi ixtiyoriy keldiq dedi. Sure Hashr 21. ayetning bir qismi. Agar biz Qur'onni birer taqqa nazil qilsak, cho'qim sen uni Allohdan qo'rqqanlikdan bosh ekkanligini, yerilib ketganligini ko'ratding. Sure Hashr 21. ayetning bir qismi. Ular o'zlarining
terilariga nemishqa bizning zinimizga guvohlik berdinglar deydi. Terilari har narsani so'zlatgan Alloh bizni so'zlatdi. Sura Fussilat 21-oyatning bir qismi. İmam Buxoriyning hadisida payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: "Bu bizni yaxshi ko'rdigan ham bizmi uni yaxshi ko'rdigan taqdir." To'g'ri va ishonchli xabarda Xorim daraxining ko'tikining payg'ambar alayhissalomga ishtiyoq bog'lab, unidan ovoz chiqqanligini bayon qilinib keldi. İmam Muslimning hadisida payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: "Makkada men payg'ambar bo'lishdan burun menga salom qiladigan bir tosh bor edi. Men u toshni hozirim toniyman. Haramdagi qora tosh Ajradul Aswad to'g'risida mundaq bir hadis bor. U qora tosh o'zini chin ixlos bilan so'ygan kishiga qiyomat kuni guvohlik berdi." Bu oyat va hadislardan jonsizlarning bir narsaga guvohlik bera oladiganligini va bir narsani seza oladiganligini yoki sejda qiladiganligini yoki shuning o'xshash sezish iqtidorining borligini isbotlab beradi. Uningdan Alloh taolaning jonsizlardimi shunday iqtidorni yaratganligini ko'rib olamiz. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida bir-biringlarning qinini to'kmaslikka, bir-biringlarni yurtlaringlardan haydab chiqarmaslikqa sizlardan chin ahd olgan edik. Keyin buni ya'ni ahdini e'tirof qilgan edinglar. Buningga o'zinglar guvohsizlar. Keyin sizlar ya'ni ahdini buzib bir-biringlarni o'ltirdinglar. Ichinglardan bir turkum kishilarni yurtidan haydab chiqardinglar. Gunoh va dushmanlik qilish bilan ularning qarshi tarafidagilarga yordam berdinglar. Ular asir tushib kelsa fidya berib qutqizib olasizlar. Halbuki ularni yurtlaridan haydab chiqarish sizlarga harom qilingan edi. Ya'ni bir-biringlarni o'ldirish va yurtidan haydab chiqarishni ravo ko'rsizlar. Ularni asirga tushib dushmanlaringlarning qo'lida bo'lib qilishni ravo ko'rmaysizlar. Sizlar kitobning, ya'ni Tavratning bir qism ahkomlariga ishonib, bir qism ahkomlarini inkor qilamsizlar. Sizlardan shunday qilganlarning jazosi faqat hayoti dunyoda xorliq qilish, qiyomat kuni qattiq azobga duchor bo'lishdir. Allah qilmishinglardan g'afil emasdir. Ana shular oxiratni berib, dunyo tirikchilikni setib olgan kishilardir. Shuning uchun ulardan azob yengiltilmaydi. Ularga yordam qilinmaydi. Sura Baqara 84, 85, 86 oyat. Va'dnamaning mazmunlari va Yahudilarning uni buzganlik to'g'risida. Allah Taala bu oyatda payg'ambar alayhissalomning davrida Madinada yashayotgan Yahudilarning Avis bilan Hazratdan iborat ikki kafir qabilasiga yordam berish uchun qilishgan o'zaro so'qishlarini ayblab bayon qiladi. Avis bilan Hazrat qabilalari islom kelishdan burun butqa cho'qinatdi. Ular islomga kirgandan keyin Ansariylar deb ataldi. Madinada turishliq 3 Yahudi qabilasi bor edi. Qaynuqa va Nazir jamoatidagi Yahudilar bo'lsa, Hazrat qabilasining ittifoqdoshlari edi. Quraysh jamoatidagi Yahudilar bo'lsa, Avis qabilasining ittifoqdoshlari edi. Bu ikki qabilaning orasida doim degdek urush bo'lib turadi. Agar ularning orasida urush portlasa, har bir Yahudi jamoati o'zining ittifoqdosh qabilasi tarafida turib urush qiladi. Urushda Yahudilar o'zlarining dushmanlarini o'ldiradi. Ya'ni Avis qabilasiga yordam berga kelgan Yahudilar Hazrat qabilasining odamlarini va ularga yordam kelgan Yahudilarni o'ldiradi. Hazrat qabilasiga yordam kelgan Yahudilarni qarshi tarafning odamlarini o'ldiradi. Yahudilarning bir-birini o'ldirishlari, uylaridan chiqarib o'tib, ularning uydagi mol-mulk va boshqa barliq bisotlarini bulang-talang qilishi ularning kitobning, ya'ni Tavratning oyatiga asoslanganda ularga harom edi. Ondan urush oxirlashgandan keyin yengilgan tarafning asirlarini Tavratning hukmiga amal qilib qo'yib o'tdi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: Sizlar kitobning, ya'ni Tavratning bir qism ahkomlariga ishonib, bir qism ahkomlarini inkor qilamsizlar. O'z vaqtida bir-biringlarning qinini to'kmaslikka, bir-biringlarning yurtlaringlardan haydab chiqarmaslikqa sizlardan chin ahd olgan edik. Ya'ni ba'zanlarni o'ltirmasin, uni uydan chiqarmasin, ham chiqarishga yordamlashmasin. Chunki bir dindagi kishilar hammasi xuddi bir kishiga o'xshaydi. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Mu'min kishilarning o'zaro bir-biriga mehribon bo'lishlarining, rahim shafqat qilishlarining, aloqa bog'lashlarining misoli bir odamning jismiga o'xshashdir. Odam jismining bir a'zosi og'rib qolsa, uning sababi bilan butun jismi qizib ketadi. Keyin buni, ya'ni ahdini e'tirof qilgan edinglar. Buningga o'zinglar guvohsizlar. Ondan sizlar u va'dani bildirganliklaringizni va uning to'g'riligini iqror qildinglar. Sizlar
sizlar qilgan iqrorlaringlarga amal qilishga guvohlik berdinglar. Keyin sizlar ahdini buzib bir-biringlarni o'ldirdinglar. İçinglardan bir turkum kishilarni yurtlaridan haydab chiqardinglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Muhammad ibn Ishoq ibn Yasir ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo bu oyat bilan ular qilayotgan ishlarini bildirib turdi. Alloh taolo ularga Tavratda o'zaro qon to'kishni harom qildi. Ular o'zaro urushib odamlari asirga tushib qolgan bo'lsa, uningga fidya berishni farz qildi. Ular ikki guruh edi. Qaynuqa jamoati Hazrat qabilasining ittifoqdoshlari edi. Nazir va Quraysh jamoati Avis qabilasining ittifoqdoshlari edi. Avis qabilasi bilan Hazrat qabilasining orasida urush bo'lib qolsa, Qaynuqa jamoati Hazrat qabilasi bilan, Nazir va Quraysh jamoatlari Avis qabilasi bilan urushga chiqib, har bir guruh birdan qabilaning sepida turib urushatdi. Ularning qo'llarida Tavrat bo'lib, uning ichida nimaning farz, nimaning harom ekanligini aniq bilib turib, urushib o'zaro qon to'kishatdi. Avis bilan Hazrat islom kelishdan burun butqa ibodat qiladigan mushriklar edi. Bular jannat, do'zax, qabrdan tirilib qo'pish, qiyomat, kitob va halol harom deganlarni bilmaydi. Urush oxirlashganda Tavratning hukmiga amal qilib, qarshi tarafning asirga tushib qolgan odamlarga fidya beradi. Qaynuqa jamoati va Avis qabilasining qo'liga tushib qolgan asirlarga fidya beradi. Nazir jamoati va Quraysh jamoatining qabilasining qo'liga tushib qolgan asirlariga fidya beradi. O'lib ketgan kishilarning qonlarini talab qilishadi. Mushriklarga yordam berish yo'lida o'lganlar o'lib ketaveradi. Alloh taolo ularga bu ishlar to'g'risida xabar berib mundoq deydi. Sizlar kitobning, ya'ni Tavratning bir qism ahkomlariga ishonib, bir qism ahkomlarini inkor qilamsizlar. Ya'ni sizlar Tavratning hukm bilan hukm qilib fidya bersizlar, lekin urushda ularni o'ldirsizlar. Asli Tavratning hukmida qarindishini o'ldirmaslik, uni uydan chiqarib etmaslik, ozg'in dunyoni ko'zlab butqa ibodat qilib, Alloh taologa sherik keltirgan mushrikning tarafida turib, qarindishining qarshiga yordam bermaslik degan hukm bor emasmidi? Bu oyatning mazmuni Yahudiylarning Tavratdagi hukmlarning to'g'riligini bilib va uningga guvohlik berib turib, uningga xiloflik qilganligi uchun ularni ayblandi. Shuning uchun ularning Tavrat ichidagi hukmlarni to'g'ri va uni o'z o'rniga yurgizganligiga va uni to'g'ri saqlab kelganligiga ishonch qilg'il bo'lmaydi. Ular payg'ambar alayhissalomdan haqida uningdan burun o'tgan payg'ambarlarning hammasi xabar berib ketgan. Ya'ni uning qachon hijrat qilishi, qayerdan chiqishi, qachon payg'ambar bo'lib kelishi va uning sifatlari qatorliqlar yoshirin keldi. Ularning bu qilmishiga ishonish bo'lmaydi. Ya'ni ular payg'ambar alayhissalomning yuqorida bayon qilingan sifatlarini va ishlarini yoshirib, ularga Tavratda yo'q demisimi, ularga ishonish bo'lmaydi. Yahudiylar payg'ambar alayhissalom to'g'riliq xabarlarni o'zaro yoshirishdi. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: sizlardan shunda qilganlarning jazosi faqat hayoti dunyoda xorlik qilish, ya'ni ularning Alloh taolaning qonuniga va buyrug'iga xiloflik qilganlik sababi bilan qiyomat kuni qattiq azobga duchor bo'lishdir. Ularning qo'llaridagi Alloh taolaning kitobiga, ya'ni Tavratga xiloflik qilganligiga jazo berishdir. Alloh qilmishinglardan g'ofil emasdir. Ya'ni shular oxiratni berib, dunyo tirikchilikni setib olgan kishilardir. Ya'ni ular oxiratga dunyoni tegishadi. Shuning uchun ulardan azob yengiltilmaydi. Ularga yordam qilinmaydi. Ya'ni azob ulardan birdammi yengiltilmaydi. Ularga bo'layotgan mangulik azobdan ularni qutuldirib oladigan va ularni saqlab qoladigan hech bir yordamchi yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Shak shubhisizki biz Musoga kitob, ya'ni Tavrat berdik. Undan keyin orqa payg'ambarlarni avatdik. Maryam o'g'li Isoga mo'jizalar berdik. Hamda uni Ruhul Quddus, ya'ni Jibril bilan yo'lidik. Har qachon biror payg'ambarni ko'ngillarga yoqmaydigan bir narsa ilib kelsa, takabburlik qilaveramizlar. Bir qism payg'ambarlarni inkor qildinglar, ya'ni bir qism payg'ambarlarni o'ldirdinglar. Sura Baqara 87-oyat. Yahudiylarning takabburlik qilib payg'ambarlarni yolg'onga chiqarganligi to'g'risida Alloh taolo Yahudiylarni haqiqatdan bosh tortquchi, payg'ambarlar bilan qarshilashquchi, payg'ambarlarga cho'ngchilik qiluvchi,
ve öz xohishiga ergashuvchi degan sifatlar bilan sifatildi. Ondan Alloh taolo Musa alayhissalomga Tavratni berganligini, ularning uni o'zgartirayotganligini, buyruqiga xilof qilganligini va o'z xohishi bo'yicha burmilganligini, Musa alayhissalomdan keyin o'zining shariati bilan hukm qiladigan payg'ambarlarni avatganligini so'zlab kelib mundoq deydi. Biz haqiqatan Musoga Tavratni nazil qildik. Tavratda to'g'ri yo'l yetaklaydigan hidoyat va nur bor. Allohning hukmiga bo'ysungan va payg'ambarlar Yahudiylar orasida Tavrat bilan hukm qilib, Yahudiylarning zohidlari va ulamolarimi o'zgartishdan saqlashga buyurilgan Kitobulloh, ya'ni Tavrat bo'yicha hukm qiladi. Ular Tavratni o'zgartishdan saqlashga nazoratchi edi. Sura Maida 44-oyatning bir qismi. Undan keyin orqa payg'ambarlarni avatdik. Alloh taolo Isroil avlodi qavmidan kelgan payg'ambarlarni Isa alayhissalom bilan oxirlashtirdi. U ilib kelgan ba'zi hukmlar Tavratning hukmlariga o'xshamaydi. So'ng Alloh taolo uning payg'ambarligini kuchlantirish uchun ba'zi mo'jizalarni berdi. Ibn Abbos mundoq deydi: Isa alayhissalom ilib kelgan dinning rostligini isbotlash uchun Alloh taolo uningga o'liklarni tiriltirish, loydan uchar qushlarning shaklini yasab, uningga Alloh taoloning ruhsati bilan jon kirgizib uchirish, kasallarni saqaytish, g'ayb ishlardan xabar berish va Jibril alayhissalom bilan yordam berishdan iborat mo'jizalarni berdi. Uningga ilib kelgan hukmlarining ba'zilari Tavratga uyg'un kelmaganligi uchun Isroil avlodi qabilasining uni yolg'onga chiqarishi, hasad qilishi va uningga qarshilik qilishi texim oshdi. Alloh taolo Isa alayhissalomdan xabar berib mundoq deydi: Sizlarga harom qilingan ba'zi narsalarni halol qilish uchun keldim. Men sizlarga Parvardigoringlar tarafidan dalil ilib keldim. Sura Al-Imron 50-oyatning bir qismi. İsroil avlodining payg'ambarlarga bo'lgan muomalasi baqo'pol edi. Ularning ichidagi bir guruh kishilar payg'ambarlarni yolg'onchi deb atadi. Yana bir guruh kishilar ularni o'ltirdi. Ularning mundoq qilishi payg'ambar ularning xohishiga va ko'z qarashiga uyg'un kelmaydigan haq dinni ilib kelganligi va ularni Tavratning hukmlariga amal qilishga undaganligi uchundir. Bu ishlar ularga ig'ir kelib, payg'ambarlarni yolg'onchilikka chiqardi va ularning ba'zilarini o'ltirdi. Bu vaqt Alloh taolo mundoq deydi: Har qachon biror payg'ambar ko'ngillarga yoqmaydigan biror narsa ilib kelsa, takabburlik qilaveramizlar. Bir qism payg'ambarlarni inkor qildinglar, yana bir qism payg'ambarlarni o'ltirdinglar. Yahudiylarning doim payg'ambarlarni o'ltirishga urinishi to'g'risida. Bir qism payg'ambarlarni inkor qildinglar, yana bir qism payg'ambarlarni o'ltirdinglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Zamaxshariy mundoq deydi: Bu oyatning jumla qurilmasidan payg'ambarlarni o'ltirish Yahudiylarning birdan bir sifat ekanligi chiqib turdi. Ular burunmi o'ltirgan, hozirmi o'ltirdi. Hatto ular payg'ambar alayhissalomni zahar berish va sehr qilish orqali o'ltirishga uringan. Payg'ambar alayhissalom vafot bo'lib ketgan chog'da kasal holatida mundoq deydi: Xaybar degan qo'y go'shidagi zaharning ta'siri har yil tutadi. Bu qatim jon tomirimning uzilib ketadigan vaqti bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular dillarimiz pardalangan dedi. Undoq emas. Ularning kufri sababli Alloh ularga la'nat qildi. Ulardan iymon etadiganlari nihoyat oz. Sura Baqara 88-oyat. Ular dillarimiz pardalangan dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida Muhammad ibn Ishoq ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni qopning ichida deganlik bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid mundoq deydi: Ularning dillarining ustida yipib turadigan bir narsa bor. Ikrama uning ustida pechat bor deydi. Abu Aliya bir narsa tushunmaydi deydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos va Ato mundoq deydi: Bizning dillarimiz haqida bilim bilan tonilgan. Shuning uchun biz sening bilimingga muhtoj emas. Undoq emas. Ularning kufri sababli Alloh ularga la'nat qildi. Ya'ni Alloh taolo ularni o'z rahmatidan qo'g'landi qildi va hamma yaxshilikdan mahrum qildi. Ulardan iymon etadiganlar nihoyat oz. Bu oyatning ma'nosi haqida Qatoda mundoq deydi: Ularning ichida ozg'in kishilar iymon keltirdi. Alloh taolo ular dillarimiz pardalangan dedi. Alloh taoloning ular
dillarimiz perdlangan dedi degan bu oyatning ma'nosi tuvandagi oyatning ma'nosiga o'xshab ketadi. Ular payg'ambarga bizning dillarimiz sen bizni da'vat qilgan narsalardan perdlangan. Sura Fussilat 5-oyatning bir qismi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi. Ularning kufri sababli Allah ularga la'nat qildi. Ulardan iymon etadiganlar nihoyat oz. Ya'ni ish sizlar da'vo qilgandek emas. Balki dilinglar Alloh taolaning rahmatidan yiroqlashib ketgan bo'lib, u quluplanib ketgan. Ya'ni dillaringlar haqiqatni tonimaydi. Ular dillarimiz perdlangan dedi. Undaq emas. Ularning kufri sababli Allah ularga la'nat qildi. Ulardan iymon etadiganlar nihoyat oz. Alloh taolaning bu oyat haqida olimlarning ko'z qarash jihatida ixtilof bor. Ba'zilar ularning ichida oz bir qismi iymon keltirdi deydi. Ba'zilar ularning iymoni bek ojiz deganlik bo'ldi deydi. Ya'ni ular Musa alayhissalom ilib kelgan qiyomatning mukofoti va jazo ishlarining haq ekanligiga iymon keltirdi. Lekin bu iymon ularga hech qanday foyda ilib kelmaydi. Chunki ular payg'ambar alayhissalom ilib kelgan dinga iymon keltirmadi deydi. Ba'zi olimlar ular hech qanday narsaga iymon keltirmagan deydi. Ya'ni ular ozg'ina iymon keltirdi deganlik hammaga kofir bo'ladi deganlikdir. Xuddi arablarning mushu mushukning o'xshini nihoyatda oz ko'rdim degan so'zi uning o'xshini hargiz ko'rmadim degan ma'noni bildirganiga o'xshash. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga Alloh tarafidan ulardagi kitob Tavratni tasdiqlaydigan kitob Qur'on nozil bo'lgan chaqda uningga ishonmadi. Ilgari ular Muhammad alayhissalomni vasita qilib kofirlarga qarshi o'zlariga yordam kelishini tilaydi. Ular bildigan, ya'ni Tavratda sifati bayon qilingan payg'ambar kelgan chaqda uni inkor qildi. Alloh kofirlarga, ya'ni payg'ambarlarning tuganchisini inkor qilgan yahudiylarga la'nat qildi. Sura Baqara 89-oyat. Yahudiylarning payg'ambar alayhissalomning payg'ambar bo'lib kelishini kutishi va uni payg'ambar bo'lib kelsa, uningga ishonmaganligi to'g'risida. Ularga Alloh tarafidan ulardagi kitob, ya'ni Tavratni tasdiqlaydigan kitob Qur'on nozil bo'lgan chaqda, ya'ni Muhammad alayhissalomga tushgan Qur'on yahudiylarning kitobi bo'lgan Tavratning hukmini tasdiq qilguchidir. Ilgari ular Muhammad alayhissalomni vasita qilib kofirlarga qarshi o'zlariga yordam kelishini tilaydi. Ya'ni yahudiylar payg'ambar alayhissalom kelishdan burun mushriklardan bo'lgan dushmanlari bilan urushgan chaqda oxir zamonda bir payg'ambar avatiladi. Biz uning bilan birga sizlarni Od va Iram xalqini o'ltirgandek o'ltiribmiz. deb payg'ambar alayhissalomning kelib yordam qilishini kutadi. Muhammad ibn Ishoq ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom kelishdan burun yahudiylarning Avs va Xazraj qabilasiga qarshi payg'ambar alayhissalomdan yordam kutadi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni arablarning ichidan avatdi. Shuning bilan ular payg'ambar alayhissalomga iymon etmay, aksiya payg'ambar alayhissalom to'g'risida ilgari degan so'zlaridan tinib oldi. Ularga Muoz ibn Jabal va Bani Salumaning tuqqani Bashir ibn Baroi ibn Ma'rur mundoq deydi. Ey yahudiylar jamoasi, sizlar Allohdan qo'rqinglar va islomga kiringlar. Sizlar biz mushrik chig'imizda Muhammad alayhissalomning kelishi bilan bizga qarshi yordam kutatdinglar. Uning payg'ambar bo'lib kelishidan bizga xabar beratdinglar va uning sifatlarini bayon qilib beratdinglar. Banu Nazirning tuqqani Salom ibn Mushkim degan yahudi Muhammad alayhissalom biz bildigan narsani ilib kelmadi. Biz sizlarga nima degan to'q dedi. Alloh uning bu so'zi haqida tuvandagi oyatni tushirdi. Ularga Alloh tarafidan ulardagi kitob, ya'ni Tavratni tasdiqlaydigan kitob Qur'on nozil bo'lgan chaqda uning ishonmadi. Abu Aliya mundoq deydi. Yahudiylar arab mushriklariga qarshi payg'ambar alayhissalomning kelishi bilan yordam so'rab mundoq dedi. Ey Alloh, bizning kitoblarimizda sifatlari bayon qilingan payg'ambarni avatgin. Biz uning bilan birga mushriklarni azoblab o'ltiraylik. Alloh taolo Muhammad alayhissalomni payg'ambar qilib avatdi. Ular uning o'zining millatidan emasligini ko'rib, uning payg'ambar ekanligini bilib turib, arablarga hasad qilib, uningga iymon keltirmadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Ular bildigan, ya'ni Tavratda sifati bayon qilingan payg'ambar kelgan chaqda uni inkor qildi. Alloh kofirlarga, ya'ni payg'ambarlarning tuganchisini inkor qilgan yahudiylarga la'nat qildi. Bismillahirrohmanirrohim.
Yahudiylarning Alloh nozil qilgan Qur'onni inkor qilishi Allohning o'z fazlini, ya'ni payg'ambarlikni xohlagan bandasiga tushirganligiga hasad qilish yuzasidandir. Ularning o'zlari, ya'ni iymonni kufrga setish ajab yomon ishdir. Ular ustiga g'azabga tegishli bo'ldi. Kofirlar xorlovchi azobga duchor bo'ladi. Sura Baqara 90-oyat. Ularning o'zlarini, ya'ni iymonni kufrga setishi ajab yomon ishdir. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid mundoq deydi. Ya'ni Yahudiylar haqni almashtirib, payg'ambar alayhissalom elib kelgan narsani bayon qilishning o'rniga uni yo'shirdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundoq deydi. Ularning Alloh taolo payg'ambar alayhissalom tushirgan narsaga ishonib, uningga yordam qilishning o'rniga uni inkor qilib, o'zlarining xohish bo'yicha o'zgartirib olganligi ajab yomon ishdir. Ularni shundoq qilishga majbur qilgan narsa ularning Alloh taoloning o'z bazlini bandalaridan xohlagan kishiga tushirganligiga hasad qilib yomon ko'rishdir. Ular ustiga g'azabga tegishli bo'ldi. Kofirlar xorlovchi azobga duchor bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq deydi. Ularga g'azabning ustiga g'azab tegishli bo'ldi. Ya'ni ular Tavratning ichidagi hukmlarni bekor qilib o'tganligi uchun Alloh taolo ularga bir qatim g'azab qildi. Ularga avatgan payg'ambar Muhammad alayhissalomni inkor qilganlik uchun Alloh taolo ularga yana bir qatim g'azab qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Aliya mundoq deydi. Injil bilan Isa alayhissalomni inkor qilganligi uchun Alloh taolo ularga bir qatim g'azab qildi. Ondan payg'ambar alayhissalom bilan Qur'onni inkor qilganligi uchun Alloh taolo ularga yana bir qatim g'azab qildi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ikrama va Qatoda qatorliqlardan yuqoridagi rivoyat qilindi. Kofirlar xorlovchi azobga duchor bo'ladi. Ya'ni ularning kofir bo'lib qilishining sababi hasad bilan bo'yin tovliq qilishdir. Ularning takabburlik uchun ular dunyoda va oxiratda eng xor qiluvchi azob bilan azoblandi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Shubhisizki, mening ibodatimdan cho'ngchilik qilib bosh tortadiganlar xor holda jahannamga kirdi." Sura G'ofir 60-oyatning bir qismi. Ya'ni ular do'zaxga nihoyatda xorlangan holatda kirdi. Imom Ahmad Amir ibn Shuaybning cho'ng otasidan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: "Qiyomat kuni takabburlik qiluvchilarning surati va zarraga o'xshash kichik holatdagi odamlarning shaklida turg'iziladi. Ulardan har qanday kichik narsami ulardan cho'ng ko'rinadi. Ular jahannamdagi Balvas ismli do'zaxga kirdi. Ularni Anyarning o'tlari qorshaydi. Ular do'zaxdagi kishilardan oqqan qon yerang bilan sug'uriladi." Yahudiylarning uzun umr ko'rishga bakma hirisman ekanligi to'g'risida. Yahudiylar o'lgandan keyin do'zaxda qattiq azobga duchor bo'lganligini bilganlikdan oxiratga kechikib berish arzusida umrning uzun bo'lishiga kofirdan bak hirismandir. Chunki dunyo mo'minlarning turmusi, kofirlarning jannatidir. Demakchi bo'lgani mo'minlarning jannatga baxt saodatining oldida dunyo turmaga o'xshaydi. Ammo kofirlarning do'zaxdagi azobi oldida dunyo jannatga o'xshaydi. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq deydi: "Shubhisizki, ularni hayotga hamma kishidan, hatto mushriklardan yeris ko'rsin. Har biri 1000 yil umr ko'rishni orzu qiladi." Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid mundoq deydi: "Ular umr bo'yi xatolik o'tkazishni yaxshi ko'radi. Uzun umr ko'rish ularni azobdan qutuldirib qola olmaydi." Bu oyatning ma'nosi haqida Muhammad ibn Ishaq ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni uzun umr ko'rish bilanla azobdan qutulib qola olmaydi. Mushriklarmi o'lgandan keyin qayta tirilishni orzu qilmag'achqa yashashni yaxshi ko'rdi. Yahudiylarmi oxiratda bo'ladigan azobni bilganligi uchun uzun yashashni yaxshi ko'rdi. Bu oyat haqida Abdurrahmon ibn Zayd ibn Aslam mundoq deydi: "Yahudiylar uzun yashashga kofirlardan yerisman keladi. Ularning har birisi 1000 yil yashashni yaxshi ko'rdi. Ular qancha uzun yashasimi, xuddi shayton kofir bo'lganligi uchun uning ko'rgan umri uningga hech qanday foyda olib kelolmaganiga o'xshash, ularning ko'rgan uzun umri ularni azobdan qutuldira olmaydi. Alloh ularning qilmishlarini aniq ko'rib turg'uchidir. Ya'ni Alloh bandalari qilayotgan yaxshi yoki yomon ish bo'lsin, uni bilib va ko'rib turg'uchi. Har bir kishiga uning qilgan ishi bo'yicha mukofot berguchi yoki jazo tortquchidir." Bismillahirrohmanirrohim.
aytqanki, Jibrilga dushman bo'lgan odam Allohga dushmandir. Chunki u, ya'ni Jibril, Allohning amri bilan o'zidan ilgirikini, ya'ni samoviy kitoblarni tasdiq qiluvchi, to'g'ri yo'l ko'rsatuvchi, mu'minlarga bishorat beruvchi Qur'onni sening qalbingga nozil qildi. Kimki Allohning farishtalarini, payg'ambarlarini, Jibrilni, Mikoilni dushman tutadigan, Allohni dushman tutgan bo'ladi. Shubhisizki Alloh kofirlarni dushman tutadi. Sura Baqara 97-98 oyat. Yahudiylarning Jibril alayhissalom bo'lgan o'chmanlik to'g'risida Imom Ja'far ibn Jarir Tabari Qur'onni tadqiq qilguvchi olimlarning hammasi bu oyatning Isroil avlodidan bo'lgan Yahudiylar haqida tushganligida birlikka kelgan deydi. Chunki ular Jibrilni o'zlarining dushmani, Mikoilni o'zlarining do'sti deb gumon qilishadi. Aytqanki, Jibrilga dushman bo'lgan odam Allohga dushmandir. Bu oyatning ma'nosi haqida Imom Buxoriy Ikramaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Jibr, Mik, Isrof degan so'z banda degan ma'noni, il degan so'z Alloh degan ma'noni bildirdi. Ya'ni Jibril, Mikoil, Isrofil degan Alloh taolaning bandalari deganlik bo'ladi. Imom Buxoriy Anas ibn Malik radhiyallohu anhu ning mundoq deganligini rivoyat qildi. Abdullah ibn Salom degan kishi ko'zlik yig'imning ishlari bilan bir yerda edi. U payg'ambar alayhisolamning Makkadan Madinaga kelganligini anglab, payg'ambar alayhisolamning yoniga kelib, "Men sendan payg'ambardan boshqasi bilmaydigan 3 masala so'rayman. Qiyomatning dastlabki alomati nima? Jannatga kirgan kishilarning tunji yeydigan tamoqi nima? Tug'ilgan bola nima uchun otasiga yoki onasiga o'xshaydi?" dedi. Payg'ambar alayhisolam uningga, "Sen so'ragan narsalarni boyla Jibril menga xabar qilgan edi. O Jibril xabar qildimi?" deb so'radi. Payg'ambar alayhisolam "Ha" deb javob berdi. O Jibril farishtalarning ichidagi Yahudiylarning dushmani dedi. Shuning bilan payg'ambar alayhisolam aytganki, Jibrilga dushman bo'lgan odam Allohga dushmandir. Chunki u, ya'ni Jibril, Allohning amri bilan o'zidan ilgirikini, ya'ni samoviy kitoblarni tasdiq qiluvchi, to'g'ri yo'l ko'rsatuvchi, mu'minlarga bishorat beruvchi Qur'onni sening qalbingga nozil qildi degan oyatni o'qib, uning so'ragan savollariga javob berishga boshladi. Qiyomatning birinchi alomati bir o't paydo bo'lib, kishilarni sharq tarafdan surib ilib berib g'arqga to'playdi. Jannatga kirgan kishilarning tunji bo'lib yeydigan tamoqi lahangning jigiriga chaplashib turadigan bir parcha go'sht bo'ladi. Er kishining spermi ayol kishining spermisini besib ketsa, bola otasiga o'xshaydi. Ayol kishining spermisi er kishining spermisini besib ketsa, bola onasiga o'xshaydi dedi. U ashhadu an la ilaha illalloh va annaka rasululloh deb iymon etdi. Ey Allohning payg'ambari, Yahudiylar kishilarga berk bo'xton choplaydigan millat. Sen ulardan mening ahvolimni so'rashdan burun, ular mening islomga kirganligimni anglasa, menga bo'xton choplaydi. Ya'ni ular mening musulmon bo'lganligimni bilishdan burun sen ulardan mening ahvolimni so'rab boqqan dedi. Tarjimasi: bir Allohdan boshqa iloh yo'q. Bir Allohdan boshqa ibodatga loyiq iloh yo'q va jazman sen Allohning payg'ambaridirsan. Ondan Yahudiylarning hammasi keldi. Payg'ambar alayhisalom ulardan Abdullah ibn Salom qandoq odam deb so'radi. Ular o bizning ichimizga eng yaxshi kishi va eng yaxshi kishining o'g'li, bizning kattamiz va kattamizning o'g'li deb javob berdi. Payg'ambar alayhisalom ulardan o islomga kirsa sizlar uning qandoq qarashlarini deb so'radi. Ular uning islomga kirib qolishidan Alloh uni saqlasin deb javob berdi. Ondan Abdullah ularning qishig'iga chiqib, "Ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadar rasululloh" deb jakarlagan edi. Ular birdekla bu bizning ichimizga eng yomon kishi va eng yomon kishining o'g'li deb uni so'kishga boshladi. Ondan Abdullah, "Ey Allohning payg'ambari, men mushishdan qo'rqatdim" dedi. Farishtalarning orliqnimi payg'ambarlarning orliqini ayirgandek ayirganlik to'g'risida aytqanki, Jibrilga dushman bo'lgan odam Allohga dushmandir. Chunki u, ya'ni Jibril, Allohning amri bilan o'zidan ilgirikini, ya'ni samoviy kitoblarni tasdiq qiluvchi, to'g'ri yo'l ko'rsatuvchi, mu'minlarga bishorat beruvchi Qur'onni sening qalbingga nozil qildi. Ya'ni kimki Jibrilni dushman tutmoqchi bo'lsa, Jibrilning Alloh taolaning buyrug'i bilan sening dilingga hikmatlik nurni, ya'ni Qur'on Karimni elib tushgan ishonchli farishta ekanligini bilib qo'ysin. U Alloh taolaning farishtalari ichidagi bir elchi farishta. Bir elchiga dushmanlik qilsa, butun elchiga dushmanlik qilgan. Ya'ni agar bir farishtani o'ziga dushman tutsa, butun farishtalarni dushman tutgan hisoblanadi. Xuddi bir kishi bir payg'ambarga iymon keltirsa, uningga butun payg'ambarlarga iymon keltirishga to'g'ri kelgandek, bir payg'ambarni inkor qilsa, butun payg'ambarlarni inkor qilganlik bo'ladi.
Ya'ni bir kishi hamma payg'ambarlarga iymon keltirib, uning ichidan birla payg'ambarga iymon keltirmagan bo'lsa, u kofir hisoblandi. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq deydi: Shubhisizki Allohni va uning payg'ambarlarini inkor qilganlar Alloh bilan uning payg'ambarlarining orasini Alloh ishini payg'ambarlariga ishonmaymiz deyish bilan ajratib etmoqchi bo'lganlar, payg'ambarlarning ba'zisiga ishonib, ba'zisiga ishonmaymiz deguchilar. Sura 150-oyatning bir qismi. Ya'ni ular payg'ambarlarning ba'zisiga iymon keltirib, ba'zisiga iymon keltirmagan edi. Ularga haqiqiy kofir nom bilan hukm qilindi. Shuningdek, bir kishi Jibrilni o'ziga dushman tutsa, u Alloh taolaning dushman tutgan bo'ladi. Chunki Jibril har qanday narsani o'zining xohishi bo'yicha elib tushmaydi. U Alloh taolaning buyrug'i bo'yicha elib tushadi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Biz dunyoga Parvardigoringning amri bilan tushimiz. Sura Maryam 64-oyatning bir qismi. Shubhisizki Qur'on olimlarning Parvardigor tarafidan nozil qilingandir. Ogohlantiruvchilardan bo'lishi uchun ishonchli Jibril uni sening qalbingga elib tushdi. Sura Shuara 192-oyatdan 194-oyatgacha. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: Kimki menga do'st bo'lgan kishi bilan dushmanlashsa, u cheksiz menga jang e'lon qilgan bo'ladi. Shuning uchun Alloh Jibril alayhissalomni o'ziga dushman tutgan kishiga g'azab qilib mundoq deydi: Aytqinki, Jibrilga dushman bo'lgan odam Alloh dushmandir. Chunki u yana Jibril Allohning amri bilan o'zidan ilgirkini, ya'ni samoviy kitoblarni tasdiqlovchi, to'g'ri yo'l ko'rsatguchi, mu'minlarga bishorat berguchi Qur'onni sening qalbingga nozil qildi. Kimki Allohni, Allohning farishtalarını, payg'ambarlarini, Jibrilni, Mikoilni dushman tutadigan, Allohni dushman tutgan bo'ladi. Shubhisizki Alloh kofirlarni dushman tutadi. Ya'ni Alloh taolaning elchilari, payg'ambar va buyruq elib tushadigan farishtalardan iboratdir. Alloh bu vaqt mundoq deydi: Ular arzimas butlarni Alloh sharik qilib olib, Allohning tegishli ravishda ulug'lashmadi. Shubhisizki Alloh haqiqatan kuchlidir, g'olibdir. Sura Haj 74-oyat. Alloh taolo Jibril bilan Mikoil alayhissalomni bir yerda keltirdi. Chunki Yahudilar Jibrilni o'zining dushmani, Mikoilni o'zlarining do'sti deb gumon qiladi. Alloh taolo ularga kim o ikkisining birisini o'ziga dushman tutadigan, yana birisi va Alloh taoloni o'ziga dushman tutgan bo'ladi deb aniq bayon qildi. Bu birinchi sabab bo'lib, ikkinchi sabab Mikoilmi ba'zi vaqtda payg'ambarlarga vahiy elib tushadi. Va lekin xuddi Isroil qiyomat kuni qabrdan qo'pish uchun sur chilishga mas'ul bo'lgandek, vahiy elib tushish ko'pincha vaqtda Jibril alayhissalomning qilgan vazifasi edi. Shuning uchun hadisda payg'ambar alayhissalomning kechasi o'rnida turganda bu duoni o'qiydiganligini bayon qilindi. Ey Jibril, Mikoil va Isrofillarning parvardigori, osmon zaminlarning yaratquchisi, g'aybni va hozirni bilguvchi bo'lgan Alloh, sen bandalaringning ixtiloflashib qolgan narsalarida hukm qilguvchisan. Meni sening ruxsating bilan ixtiloflardan to'g'ri yo'lga boshlagan, sen xohlagan kishini to'g'ri yo'lga boshlaysan. Bismillahirrohmanirrohim. Shak shubhisizki sana biz ro'shan oyatlarni nazil qildik. Uni faqat to'g'ri yo'ldan chiqqanlarla inkor qiladi. Har qachon ular biror ahd tuzsa, bir turkumi uni buzadi. Balki ularning, ya'ni Yahudilarning to'lisi Tavratga iymon etmaydi. Ularga Alloh tarafidan qo'llaridagi kitobni tasdiqlaydigan bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uning payg'ambarlik dalillarini bilmaydigandek Allohning kitobini, ya'ni Tavratni orqasiga cho'ritadi. Ya'ni Tavratning so'zlariga amal qilmaydi. Ular Sulaymonning podshohlik zamonidagi shaytonlarning sehrgarligiga oid so'zlariga ergashdi. Sulaymon sehrgar bo'lgani va sehr o'rganish bilan kofir bo'lgani yo'q. Lekin shaytonlar kishilarga sehr o'rgatib kofir bo'ldi. Ular Babuldagi Harut, Marut deyilgan ikki farishtalarga nazil qilingan sehrni o'rgatdi. Bu ikki farishta biz kishilarni sinaymiz, kofir bo'lmagan demakcha hech kishiga sehr o'rgatmaydi. Ular bu ikkisidan xotinni bir-biridan ayiradigan narsalarni, ya'ni sehrgarlikni o'rganatdi. Ular sehr orqali Allohning ruxsatisiz hech kishiga ziyon yetkazolmaydi. Holbuki ular o'zlariga ziyni bor, foydasi yo'q narsani o'rganatdi. Yahudilar Tavratni tashlab, sehrni setib olg'uchiga oxiratda Allohning rahmatidan va jannatidan hech nasibi yo'q ekanligini obdan biladi. Ular jonlarining badaliga setib olgan narsasining, ya'ni o'zlari uchun sehr o'rganishni tanlashining abjabmi yomon ish ekanligini tashki bilsa edi. Agar ular iymon keltirsa, sehrni tashlab Allohdan qo'rqsa, ular uchun Allohning dargohidagi savob albatta yaxshi edi. Kashki ular buni bilsa edi. Sura Baqara 100-101
99, 100, 101, 102, 103 oyat. Muhammad alayhissalomning payg'ambarligining alomatlari to'g'risida shak shubsizki sana biz ro'shan oyatlarni nozil qildik. Bu oyatning ma'nosi haqida imom Abu Ja'far ibn Jarir mundoq deydi: ey Muhammad, biz sana sening payg'ambarligingni bayon qiladigan ochiq alomatlarni nozil qildik. Alomatlar Allohning kitobi, ya'ni Qur'on Karimni o'z ichiga olgan yahudiylarning maxfiy bilimlari, maxfiy xabarlari, İsrail avlodlarining ishidan burun o'tganlarning xabarlari, ularning kattiboshlari va olimlaridan boshqasi bilmaydigan, ularning kitoblarida bor bo'lgan cho'ng xabarlar va ularning burunqilari va keyingilari yangushlayotgan Tavratning hukmlaridir. Alloh taolo o'zining payg'ambari Muhammad alayhissalomga tushirgan kitobida hamma ishlarni uningga bildirdi. Buningda, ya'ni payg'ambar alayhissalomning mushundoq katta faktlarni ilib kelishi dilida azroq insof bor va hasad uni halokatga chaqirmagan kishi uchun uning payg'ambarligiga dalolat qiladigan ochiq faktlar bor. Chunki har qanday bir aql egisi va hech qanday bir insondan bir narsa o'rganmagan bir savodsiz kishi Muhammad alayhissalom ilib kelgan ro'shan alomatlarni ilib kelsa, hech qanday shak qilmayla uning cho'qim Alloh taolo tarafidan avatilgan payg'ambar ekanligiga ishonadi. Shak shubsizki sana biz ro'shan oyatlarni nozil qildik. Bu oyatning ma'nosi haqida Zakhak ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga mundoq deydi: sen uni Qur'onni ularga o'qib bersin, ularga atigini va kechlarda va uning orliqlarida xabar bersin. Sen ularning nazarida kitob o'qib boqmagan bir savodsizdirsan. Ularga ularning kitobidagi narsani to'g'ri usulda bildirsin. Agar ular buning hammasini bilsa, buningdan ibrat oladi va sening payg'ambarligingga dalolat qiladigan ochiq faktlarni ko'rib oladi. Va'dalarga xiloflik qilish yahudiylarning birdan bir odati ekanligi to'g'risida Malik ibn Sayf mundoq deydi: Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lib kelganda Alloh taolo ulardan olgan va'dini va o'zi to'g'riliq Alloh taolo ularga bergan va'dini ularga eslatdi. Ular Alloh taolo bizga Muhammad to'g'riliq hech qanday va'da bermadi va bizdan hech qanday va'da olmadi deydi. Ondan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Har qachon ular biror ahd tuzishsa, bir turkum uni buzadi. Balki ularning, ya'ni yahudiylarning to'lisi Tavratga iymon etmaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Hasan Basri mundoq deydi: ular yer yuzida qilishganligi ahdini buzdi. Ularning odati bugun ahd qilsa, ertasi buzishdir. Yahudiylarning Alloh taolaning kitobini tashlab sehrga yuzlanganligi to'g'risida ularga Alloh tarafidan qo'llaridagi kitobni tasdiqlaydigan bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundoq deydi: Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lib kelganda yahudiylar uningga Tavrat bilan qarshi turib, uning bilan jidallashdi. Qur'on bilan Tavrat bir yerdan chiqib qolsa, shuning bilan ular Tavratni tashlab, Asifning kitobini, Harut va Marutning sehrini qo'liga oldi. Bular Qur'on bilan bir yerdan chiqmadi. Uning payg'ambarlik dalillarini bilmaydigandek Allohning kitobini, ya'ni Tavratni orqasiga cho'ritdi. Ya'ni Tavratning so'zlariga amal qilmaydi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi: ular bilimli kishilar edi, va lekin ular bilganlaridan yuz o'rib uni yoshirdi. Sehrning Sulaymon alayhissalomning zamonasidan burun bor ekanligi to'g'risida ular Sulaymonning podshohlik zamonidagi shaytonlarning sehrgarligiga oid so'zlariga ergashdi. Sudi bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi: shaytonlar osmonga o'rlab chiqib so'z tinglash uchun osmonning o'ltirg'ili bo'lgan yerlarida o'ltirib, zaminda bo'lmoqchi bo'lgan bir kishining o'limi yoki g'ayb ishini yoki farishtalarning boshqa ishlar haqida qilayotgan paranglarini anglaydi. Ondan ular daxillarning yoniga kelib, ularga shu ishlardan xabar berdi. Ondan daxillar, falchilar shu ishlarni kishilarga so'zlab berdi. Kishilar u ishlarni daxillar degandek chiqib qolganligini biladi. Falchilar shaytonlarga ishonib bo'lgandan keyin ular falchilarni yolg'onchi qilishga boshlaydi. Ular har bir so'ziga 70 yolg'on so'zni qo'shib yetkazdi. Kishilar bu so'z to'g'risida shaytonlarning g'ayb ishlardan xabar berishi bilan kitob yozishga boshlaydi. Isroil avlodining ichida jin g'aybni bilgan degan so'z tarab ketdi.
Sulaymon alayhissalom kishilarga payg'ambar bo'lib keladi. Sulaymon alayhissalom shayton haqida yozilgan kitoblarning hammasini yig'ib bir sanduqqa silib, o'zi o'ltiradigan o'rindiqning tagiga ko'mib qo'ydi. Shaytonlarning ishidan birasi u yerga yaqin berib qolsa, darhol kuyib ketadi. Sulaymon alayhissalom men bir kishining shaytonlarning g'aybni biladi deganligini anglab qolsam, uning gardiniga uraman deydi. Sulaymon alayhissalom o'lib ketgandan keyin uning bu ishini bildigan olimlarning hammasi o'lib tugab, ularning o'rinlariga boshqalar yetishib chiqqanda shayton bir kishining surtida bo'lib bir turkum Isroil avlodlarining yiniga kelib ularga men sizlarni tugmaydigan bir boylik yiniga boshlab boraymi dedi. Ular uning shunda qilgan dedi. Shayton ularga bir o'rindiqning tagini ko'laysizlar. Ondan u ular bilan birga berib, o'rinni ularga ko'rsatib qo'yib bir chetga berib turdi. Ular uning yaqin kelgan dedi. U yo'q deb unimdi. Lekin u men hozir sizlarning qo'linglardagi odam, sizlar u boylikni topolmasanglar meni o'ldirib o'tinglar dedi. Ondan ular ko'rsatib bergan o'rinni ko'lab kitoblarni topdi. Shayton ularga Sulaymon inson, shayton va uchar qushlarni bu sehr bilan o'z ilki tutib turgan deb qo'yib g'oyib bo'ldi. Shuning bilan kishilar uning orasida Sulaymon sehrgar ekan degan so'z tarab ketdi. İsrail avlodlari u kitoblarni yonlarida saqladi. Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lib kelganda ular u kitob bilan ichidagi narsani dalil qilib, uning bilan jidallashdi. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq deydi: Sulaymon sehrgar bo'lgani va sehr o'rganish bilan kofir bo'lgani yo'q. Harut va Marutning qissasi va ikki farishta to'g'risida. Lekin shaytonlar kishilarga sehr o'rgatib kofir bo'ldi. Ular Babildagi, Iroqdagi bir shahar Harut Marut deyilgan ikki farishtaga nozil qilingan sehrni o'rgatdi. Bu ikki farishta biz kishilarni sinaymiz, kofir bo'lmagan demakcha hech kishiga sehr o'rgatmaymiz. Ular bu ikki kishining xotindan bir-birini ayiradigan narsalarni, ya'ni sehrgarlikni o'rganadi. Bu oyatda bayon qilingan ikki farishta qaysi farishta ekanligi ustida olimlar ixtiloflashib qoldi. Yahudiylar bu ikki farishtani Jibril bilan Mikail deb gumon qilishadi. Uning olimlar radiya berib, u ikkisi farishtaning Jibril bilan Mikail emasligini pokit bilan isbotlash uchun oyatning ma'nosini har xil yo'sinda izohladi. Bu izohlarning ichida to'g'ri deb qaralganlarimi va oyat ma'nosidan bakrak yiroqlashib ketdi deb qaraganlarim bo'ldi. Ko'plagan salaf olimlari ularning osmondan zaminga tushgan ikki farishta degan ko'z qarashda birlikka keldi. Bu ikki farishta tushib oyatda deyilgandek ishlarni qildi. Buning bilan farishtalar gunohidan xoli, ular hech qanday gunoh o'tkazmaydi degan so'zni qanday tushunish kerak degan savolga javob shuki, iblis degan shaytonmi aslida farishta edi. Alloh taolo uning o'zining buyrug'iga bo'ysunmay farishtalarning ishidan shayton bo'lishini burun yezayotgandek, u ikki farishtaning ishini Alloh taolo burun yezayotgan. Bu ikki farishtaning hukmi farishtalarning hammasi gunohdan yiroq, hech qanday xatolik o'tkazmaydi degan hukmlarining sirtida. Ya'ni kira u ikki farishtaning qilgan ishlari iblis shaytonning qilgan ishlaridan yengil. Shunga u ikki farishtaning qilgan ishlari bilan farishtalar xatolikdan yiroq degan so'zning o'ttirisida hech qanday ziddiyat yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Shak shubhisizki sana biz ro'shan oyatlarni nazil qildik. Uni faqat to'g'ri yo'ldan chiqqanlarla inkor qiladi. Har qachon ular biror ahd tuzsa, bir turkumi uni buzadi. Balki ularning, ya'ni yahudiylarning to'lisi Tavratga iymon etmaydi. Ularga Alloh tarafidan qo'llaridagi kitobni tasdiqlaydigan bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, uning payg'ambarlik dalillarini bilmaydigandek Allohning kitobini, ya'ni Tavratni orqasiga cho'ritadi. Ya'ni Tavratning so'zlariga amal qilmaydi. Ular Sulaymonning podshohlik zamonidagi shaytonlarning sehrgarligiga oid so'zlariga ergashdi. Sulaymon sehrgar bo'lgani va sehr o'rganish bilan kofir bo'lgani yo'q. Lekin shaytonlar kishilarga sehr o'rgatib kofir bo'ldi. Ular Babildagi Harut, Marut deyilgan ikki farishtalarga nozil qilingan sehrni o'rgatdi. Bu ikki farishta biz kishilarni sinaymiz, kofir bo'lmagan demakcha hech kishiga sehr o'rgatmaydi. Ular bu ikkisidan xotinni bir-biridan ayiradigan narsalarni, ya'ni sehrgarlikni o'rganadi. Ular sehr orqali Allohning ruxsatisiz hech kishiga ziyon yetkazolmaydi. Holbuki ular o'zlariga ziyni bor, foydasi yo'q narsani o'rganadi. Yahudiylar Tavratni tashlab, sehrni setib olg'uchiga oxiratda Allohning rahmatidan va jannatidan hech narsa yo'q ekanligini obdan biladi. Ular jonlarining badaliga setib olgan narsasining, ya'ni o'zlari uchun sehr o'rganishni tanlashining abjabmi yomon ish ekanligini tashki bilsa edi,
Agar ular iymon keltirsa, sehrni tashlab Allohdan qo'rqsa, ular uchun Allohning dargohidagi savob albatta yaxshi edi. Kashki ular buni bilsa edi. Sura Baqara 100, 101, 99, 100, 101, 102, 103 oyat. Muhammad alayhissalomning payg'ambarligining alomatlari to'g'risida shak shubsizki sana biz ro'shan oyatlarni nozil qildik. Bu oyatning ma'nosi haqida Imom Abu Ja'far ibn Jarir mundoq deydi: Ey Muhammad, biz sana sening payg'ambarligingni bayon qiladigan ochiq alomatlarni nozil qildik. Alomatlar Allohning kitobi, ya'ni Qur'on Karimni o'z ichiga olgan yahudiylarning maxfiy bilimlari, maxfiy xabarlari, İsrail avlodlarining ishidan burun o'tganlarning xabarlari, ularning kattiboshlari va olimlaridan boshqasi bilmaydigan, ularning kitoblarida bor bo'lgan cho'ng xabarlar va ularning burunqilari va keyingilari yangushlayotgan Tavratning hukmlaridir. Alloh taolo o'zining payg'ambari Muhammad alayhissalomga tushirgan kitobida hamma ishlarni uningga bildirdi. Buningda, ya'ni payg'ambar alayhissalomning mushundoq katta faktlarni ilib kelishi dilida azroq insof bor va hasad uni halokatga chaqirmagan kishi uchun uning payg'ambarligiga dalolat qiladigan ochiq faktlar bor. Chunki har qanday bir aql egisi va hech qanday bir insondan bir narsa o'rganmagan bir savodsiz kishi Muhammad alayhissalom ilib kelgan ro'shan alomatlarni ilib kelsa, hech qanday shak qilmaylar. Uning cho'qim Alloh taolo tarafidan avatilgan payg'ambar ekanligiga ishonadi. Shak shubsizki, sana biz ro'shan oyatlarni nozil qildik. Bu oyatning ma'nosi haqida Zakhak ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomga mundoq deydi: Sen uni Qur'onni ularga o'qib bersin. Ularga atigini va kechlarda va uning orliqlarida xabar bersin. Sen ularning nazarida kitob o'qib boqmagan bir savodsizdirsan. Ularga ularning kitobidagi narsani to'g'ri usulda bildirsin. Agar ular buning hammasini bilsa, buningdan ibrat oladi va sening payg'ambarligingga dalolat qiladigan ochiq faktlarni ko'rib oladi. Va'dalarga xiloflik qilish yahudiylarning birdan bir odati ekanligi to'g'risida Malik ibn Sayf mundoq deydi: Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lib kelganda Alloh taolo ulardan olgan va'dani va o'zi to'g'riliq Alloh taolo ularga bergan va'dani ularga eslatdi. Ular Alloh taolo bizga Muhammad to'g'riliq hech qanday va'da bermadi va bizdanmi hech qanday va'da olmadi deydi. Ondan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Har qachon ular biror ahd tuzishsa, bir turkum uni buzadi. Balki ularning, ya'ni yahudiylarning to'lisi Tavratga iymon etmaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Hasan Basri mundoq deydi: Ular yer yuzida qilishganligi ahdini buzdi. Ularning odati bugun ahd qilsa, ertasi buzishdir. Yahudiylarning Alloh taolaning kitobini tashlab sehrga yuzlanganligi to'g'risida ularga Alloh tarafidan qo'llaridagi kitobni tasdiqlaydigan bir payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalom kelsa, bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundoq deydi: Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lib kelganda yahudiylar uningga Tavrat bilan qarshi turib, uning bilan jidallashdi. Qur'on bilan Tavrat bir yerdan chiqib qolsa, shuning bilan ular Tavratni tashlab, Asifning kitobini, Harut va Marutning sehrini qo'liga oldi. Bular Qur'on bilan bir yerdan chiqmadi. Uning payg'ambarlik dalillarini bilmaydigandek Allohning kitobini, ya'ni Tavratni orqasiga cho'ritdi. Ya'ni Tavratning so'zlariga amal qilmaydi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi: Ular bilimli kishilar edi va lekin ular bilganlaridan yuz o'rib uni yoshirdi. Sehrning Sulaymon alayhissalomning zamonasidan burun bor ekanligi to'g'risida ular Sulaymonning podshohlik zamonidagi shaytonlarning sehrgarligiga oid so'zlariga ergashdi. Sudi bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi: Shaytonlar osmonga o'rlab chiqib so'z tinglash uchun osmonning o'ltirg'ili bo'lgan yerlarida o'ltirib, zaminda bo'lmoqchi bo'lgan bir kishining o'limi yoki g'ayb ishini yoki farishtalarning boshqa ishlar haqida qilayotgan paranglarini anglaydi. Ondan ular daxillarning yoniga kelib, ularga shu ishlardan xabar berdi. Ondan daxillar, falchilar shu ishlarni kishilarga so'zlab berdi. Kishilar u ishlarni daxillar degandek chiqib qolganligini biladi. Falchilar shaytonlarga ishonib
Bo'lgandan keyin ular palchilarni yolg'onchi qilishga boshlaydi. Ular har bir so'ziga 70 yolg'on so'zni qo'shib yetkazdi. Kishilar bu so'z to'g'risida shaytonlarning g'ayb ishlaridan xabar berishi bilan kitob yozishga boshlaydi. Isroil avlodining ichida jin g'aybni bildikan degan so'z tarab ketdi. Sulaymon alayhissalom kishilarga payg'ambar bo'lib keldi. Sulaymon alayhissalom shayton haqida yozilgan kitoblarning hammasini yig'ib bir sandiqqa silib, o'zi o'ltiradigan o'rindiqni tagiga ko'mib qo'ydi. Shaytonlarning ishidan birasi u yerga yaqin berib qolsa, darhol kuyib ketadi. Sulaymon alayhissalom men bir kishining shaytonlarning g'aybni biladi deganligini anglab qolsam, uning gardiniga uraman deydi. Sulaymon alayhissalom o'lib ketgandan keyin uning bu ishini bildigan olimlarning hammasi o'lib tugab, ularning o'rinlariga boshqalar yetishib chiqqanda shayton bir kishining surtida bo'lib bir turkum Isroil avlodlarining yiniga kelib ularga men sizlarni tugmaydigan bir boylik yiniga boshlab boraymi dedi. Ular uning shunda qilgan dedi. Shayton ularga bir o'rindiqni tegini ko'laysizlar. Ondan u ular bilan birga berib, o'rinni ularga ko'rsatib qo'yib bir chetga berib turdi. Ular uning yaqin kelgan dedi. U yo'q deb unimdi. Lekin u men hozir sizlarning qo'linglardagi odam, sizlar u boylikni topolmasanglar meni o'ltirib o'tinglar dedi. Ondan ular ko'rsatib bergan o'rinni ko'lab kitoblarni topdi. Shayton ularga Sulaymon inson, shayton va uchar qushlarni bu sehr bilan o'z ilki tutib turgan deb qo'yib g'oyib bo'ldi. Shuning bilan kishilar uning orasida Sulaymon sehrgar ekan degan so'z tarab ketdi. Isroil avlodlari u kitoblarni yonlariga saqladi. Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lib kelganda ular u kitob bilan ichidagi narsani dalil qilib, uning bilan jidallashdi. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq deydi: Sulaymon sehrgar bo'lgani va sehr o'rganish bilan kofir bo'lgani yo'q. Harut va Marutning qissasi va ikki farishta to'g'risida. Lekin shaytonlar kishilarga sehr o'rgatib kofir bo'ldi. Ular Babildagi, Iroqdagi bir shahar Harut Marut deyilgan ikki farishtaga nozil qilingan sehrni o'rgatdi. Bu ikki farishta biz kishilarni sinaymiz, kofir bo'lmagan demakcha hech kishiga sehr o'rgatmaymiz. Ular bu ikki kishining er-xotindan bir-birini ayiradigan narsalarni, ya'ni sehrgarlikni o'rganadi. Bu oyatda bayon qilingan ikki farishta qaysi farishta ekanligi ustida olimlar ixtiloflashib qoldi. Yahudiylar bu ikki farishtani Jibril bilan Mikail deb gumon qilishadi. Uning olimlar radiya berib, u ikkisi farishtaning Jibril bilan Mikail emasligini pokit bilan isbotlash uchun oyatning ma'nosini har xil yo'sinda izohladi. Bu izohlarning ichida to'g'ri deb qaralganlarimi va oyat ma'nosidan bakrak yiroqlashib ketdi deb qaraganlarim bo'ldi. Ko'plagan salaf olimlari ularning osmondan zaminga tushgan ikki farishta degan ko'z qarashda birlikka keldi. Bu ikki farishta tushib oyatda deyilgandek ishlarni qildi. Buning bilan farishtalar gunohidan xoli, ular hech qanday gunoh o'tkazmaydi degan so'zni qanday tushunish kerak degan savolga javob shuki, iblis degan shaytonmo aslida farishta edi. Alloh taolo uning o'zining buyrug'iga bo'ysunmay farishtalarning ishidan shayton bo'lishini burun yezayotgandek, u ikki farishtaning ishini Alloh taolo burun yezayotgan. U ikki farishtaning hukmi farishtalarning hammasi gunohdan yiroq, hech qanday xatolik o'tkazmaydi degan hukmlarining sirtida. Ya'ni kerak u ikki farishtaning qilgan ishlari iblis shaytonning qilgan ishlaridan yengil. Shunga u ikki farishtaning qilgan ishlari bilan farishtalar xatolikdan yiroq degan so'zning o'ttirisida hech qanday ziddiyat yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga Alloh nazil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga iymon keltiringlar deyilsa, ular o'zimizga nazil qilingan kitobga, ya'ni Tavrotga iymon keltiramiz deydi. Undan keyingi kitobga, ya'ni Qur'onga ishonmaydi. Albatta u ya'ni Qur'on haqdir. Ularning qo'ldagi kitobni tasdiq qiluvchidir. Ularga sizlar Tavrotga ishongan bo'lsanglar, ilgari nima uchun Allohning payg'ambarlarini o'ldirdinglar degan. Musa sizlarga haqiqatan aniq mo'jizalarni keltirdi. Musa tur teg'iga ketgandan keyin o'zinglarga zulm qilib Muzayni ma'bud qilib oldinglar. Sura Baqara 91-92 oyat. Yahudiylarning haqiqatni inkor qilib turib iymonni da'vo qilganlik to'g'risida. Ularga Alloh nazil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga iymon keltiringlar deyilsa, ya'ni Yahudi ahli kitob va uning o'xshashlariga Muhammad alayhisalomga tushgan narsaga iymon keltiringlar, uning ishoninglar va uning agishinglar deyilsa, ular o'zimizga nazil qilingan kitobga, ya'ni Tavrotga iymon keltiramiz deydi. Undan keyingi kitobga, ya'ni Qur'onga ishonmaydi. Halbuki u, ya'ni Qur'on haqdir.
ularning qo'ldagi kitobni tasdiq qilg'uchidir. Ya'ni biz Tavrat bilan Injilga iymon keltirsanglar bo'ldi, boshqasiga iymon keltirmaymiz deydi. Ular payg'ambar alayhissalomga tushgan narsalarning to'g'riligini bilib turib, bizga tushgan narsadan boshqasiga iymon keltirmaymiz deydi. Ularga sizlar Tavratga ishongan bo'lsanglar, ilgari nima uchun Allohning payg'ambarlarini o'ltirdinglar degan. Ya'ni sizlar bizga tushgan narsalarga iymon keltirmaymiz degan so'zinglarda rasul bo'lsanglar, sizlar payg'ambarlikni biladigan, sizlarning qo'linglardagi Tavratni va uning hukmining texi amaldan qolmaganligini tasdiqlab, uning ichidagi hukmlar bilan hukm qilgan payg'ambarlarni nima uchun o'ltirsizlar? Sizlar ularni tarsaliq, cho'ngchilik va haddidan eshish yuzidan o'ltirdinglar. Sizlar o'z xohishinglar, ko'z qarashinglar va orzuyinglardan boshqasiga ergashmaysizlar. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: har qachon biror payg'ambarni ko'nglinglarga yoqmaydigan bir narsa ilib kelsa, takabburlik qilaveramsizlar. Bir qism payg'ambarlarni inkor qildinglar, ya'ni bir qism payg'ambarlarni o'ltirdinglar. Ularga sizlar Tavratga ishongan bo'lsanglar, ilgari nima uchun Allohning payg'ambarlarini o'ltirdinglar degan. Suddi bu oyat haqida mundoq deydi: Alloh taolo bu orqali ularning qilmishlarini aybladi. Musa sizlarga haqiqatan aniq mo'jizalarni keltirdi. Ya'ni Musa alayhissalom o'zining payg'ambar ekanligiga, Alloh taoladan boshqa ibodatga loyiq hech qanday ilohning yo'qligiga ochiq alomatlarni va keskin faktlarni ilib kelgan bo'lib, u faktlar suv, cheketga, pit, paqa, qon, opetlari, hosa, qo'l, dengizning yerilishi, bulut bilan soya tushirib berish, taranjibin bilan bodonini oziqlik qilib berish, toshdan suv chiqarib berish qatorliq mo'jizalar va bulardan boshqa yahudiylarning ko'z oldida bo'lgan nurg'un ishlardir. Bularning ba'zilari bundan ilgari tafsili so'zlab o'tildi. Ba'zilari bundan keyin o'z o'rinlarida tafsili bayon qilindi. Musa sizlarga Musa Turtiga ketgandan keyin o'zinglarga zulm qilib mo'zayni ma'bud qilib oldinglar. Ya'ni sizlar ayni zamonda Musa Alloh bilan so'zlashish uchun Turtiga ketgandan keyin Alloh taoladan yuz o'rib mo'zayga ibodat qildinglar. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Musaning qavmi Musadan keyin, ya'ni Musa Parvardigorga munojat qilish uchun Turtiga ketgandan keyin zinnat buyumlaridan mo'zaydek ovoz chiqaradigan bir jonsiz mo'zay yasadi. Sura Arab 148-oyatning bir qismi. O'zinglarga zulm qilib mo'zayni ma'bud qilib oldinglar. Ya'ni Alloh taoladan boshqa hech qanday ilohning yo'qligini bilib turib, mo'zayga ibodat qilganliginglar, ularga o'zinglarga pushaymon qilganliginglardir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: ular mo'zayga cho'qinganliklariga pushaymon qilgan va rost azg'anligini tushungan chog'da, agar Parvardigorimiz bizga rahmat qilmasa va mag'firat qilmasa, biz albatta ziyon tortishadigan bo'lmaymiz dedi. Sura A'rof 149-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. O'z vaqtida biz sizlardan Tavratga amal qilishga chin va'da olgan edik. Sizlarga men nozil qilgan kitobni mahkam tutinglar, bo'lmasa ustinglarga tag'in tashlaymiz deb Turtig'ini ustinglarga tikildik va Tavratga quloq solinglar dedik. Ular so'zingga quloq soldik, amringga asiylik qildik deyishdi. Ularning kufri tufaylidan dillariga mo'zayning muhabbati singib ketdi. Ularga agar sizlar mo'min bo'lsanglar, iymon etinglar. Sizlar ajab yomon ishga buyuriydi. Iymoninglar sizlarni ajab yomon ishga buyuriydi-kana, sizlar mo'min emas, chunki iymon mo'zayga cho'qinishga buyurmaydi degan. Sura Baqara 93-oyat. Alloh taolo yahudiylarning ustiga Turtig'ini ko'tarib turib va'da olganligi, ondan ularning osiylik qilganligi to'g'risida. Alloh taolo ularga ularning sodir qilgan xatoliklarini va'daga xiloflik qilib uningdan yuz o'rganligini, hatto va va'dani qabul qilish uchun ularning ustiga Turtig'ini tutib turganligini, ondan ularning va'daga xiloflik qilganligini bayon qilib berdi. Shuning uchun oyatda mundoq deb keldi: ular so'zingga quloq soldik, amringga asiylik qildik deyishdi. Bu mazmunga munosabatli oyatlar yuqorida sharhlandi. Ularning kufr tufaylidan dillariga mo'zayning muhabbati singib ketdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdurazzoq Qatadaning mundoq deganligini rivoyat qildi: mo'zayni yaxshi ko'rish ularning qalbiga singib ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga agar sizlar mo'min bo'lsanglar, iymoninglar sizlarni ajab yomon ishga buyuriydi-kana, sizlar mo'min emas, chunki
iymon mo'jiza cho'qinishga buyurmaydi degan. Ya'ni sizlarning tarixdan buyon Alloh taolaning oyatlarini inkor qilishinglar, Allohning payg'ambarlariga qarshi turishinglar va payg'ambar alayhissalomga iymon etmaganliginglar bekmi yomon ishdir. Muhammad alayhissalomga iymon etmaganliginglar sizlar o'tkazgan eng cho'ng xatolikdir. Chunki sizlar butun insoniyatga payg'ambar qilib avatilgan va butun payg'ambarlarning oxirgisi eng kattasi bo'lgan payg'ambarga iymon keltirmadinglar. Va'dalarni buzgan, Alloh taolaning oyatlarini buzgan va Alloh taolani qo'yib mo'jiza ibodat qilgan turib qandoqmi iymonni da'vo qilasizlar? Bismillahirrohmanirrohim. Ularga agar oxirat yurti, ya'ni jannat Allohning qishida sizlar gumon qilgandek boshqalarga emas, yolg'iz sizlarga xos bo'lsa, sizlarni jannatga ulashtiradigan o'limni orzu qilib beqinglar. Jannat bizga xos degan so'zinglarda rasul bo'lsanglar degin. Ular qilgan yomon amallari sababli o'limni hargizmi orzu qilolmaydi. Allah zalimlarni obdan bilguchidir. Shubhasizki ularni hayotga hamma kishidan, hatto mushriklardanmi heris ko'rsin. Her biri 1000 yıl ömür ko'rishni orzu qildi. Uzun ömür ko'rish ularni azobdan qutuldirib qololmaydi. Allah ularning qilmishlarini aniq ko'rib turuvchidir. Sura Baqara 94-95-96 oyat. Yahudilarni la'nat bilan duo qilishga chaqirish to'g'risida. Ularga agar oxirat yurti, ya'ni jannat Alloh taolaning qishida sizlar gumon qilgandek boshqalarga emas, yolg'iz sizlarga xos bo'lsa, sizlarni jannatga ulashtiradigan o'limni orzu qilib beqinglar. Jannat bizga xos degan so'zinglarda rasul bo'lsanglar degin. Bu oyatning ma'nosi haqida Muhammad ibn Ishoq ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomga sizlarning qaysinglar, ya'ni Yahudilar yoki sizlardan qaysinglar yolg'onchi bo'lsa, shuning o'lib ketishiga duo qilinglar deydi. Ular qilgan yomon amallar sababli o'limni hargizmi orzu qilmaydi. Alloh zolimlarni obdan bilguchidir. Ya'ni Yahudilar payg'ambar alayhissalom bilan duo qilishga unumadi. Ularning unutmasligi sening haqiqiy payg'ambarligingni bilib turib, seni inkor qilganligi uchundir. Agar ular payg'ambar alayhissalomning o'limni tilanglar degan kunini o'limni tilab duo qilgan bo'lsa, yer yuzida birmi Yahudi tirik qolmay hammasi o'lib ketgan bo'ladi. O'limni orzu qilib beqinglar. Jannat bizga xos degan so'zinglarda rasul bo'lsanglar degin. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdurazzoq ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Agar Yahudilar o'limni tilgan bo'lsa, hammasi o'lib ketadi. Bu oyat ma'nosi haqida Ibn Jarir mundoq deydi. Bizga payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligi yetdi. Agar Yahudilar o'limni tilgan bo'lsa, ularning hammasi o'lib ketib, cho'qim o'zlariga do'zaxdagi o'rinlarini ko'rgan bo'ladi. Agar payg'ambar alayhissalom bilan la'nat o'qish qilib chiqqan bo'lsa, Yahudilar uylariga qaytganda bola chaqalarini va mol-mulkini topolmagan bo'ladi. Alloh taolo bu haqda mundoq deydi: "Ey Muhammad, aytqinki, ey Yahudilar, agar sizlar boshqalarni emas, faqat o'zinglarni Allohning do'stlari deb da'vo qiladigan bo'lsanglar, oxiratning rohatiga tezroq yetish uchun o'limni orzu qilinglar. O'limni orzu qilib beqinglar. Agar bu da'voinglarda rasul bo'lsanglar, ular qilgan gunohlari tufaylidan o'limni hargiz orzu qilmaydi. Alloh zolimlarni bilguchidir. Ey Muhammad, sizlar qochadigan o'lim cho'qim sizlarga yo'liqidi. Ondan sizlar g'aybni va oshkorni bilguchi Allohning dargohiga qaytarilsizlar. Alloh sizlarga qilmishinglarni aytib berdi degan. Sura Jumu'a 6-oyatdan 8-oyatgacha. Ular o'zlarining Alloh taolaning bolalari va Alloh taolani eng yaxshi ko'rgan kishilari deb gumon qilib, jannatga Yahudi yoki xristian bo'lgan kishidan boshqasi hargizmi kirolmaydi deb qaraydi. Ular o'zlari yoki musulmonlar qaysi tarafdan yolg'onchi bo'lsa, ularning o'lib ketishiga duo qilishiga chaqirildi. Ular la'nat tilashdan, duo qilishdan qo'rqqandan keyin ularning ichidagi har bir kishi o'zlarining nohaq yo'lda ekanligini bildi. Chunki ular o'zlarining qilgan biz Alloh taolaning bolalari va uni eng yaxshi ko'radigan kishilari degan da'vosida ishonchisi bo'lgan bo'lsa, la'nat tilashga albatta yaxshi ko'radigan kishilari degan da'vosida ishonchisi bo'lgan bo'lsa, la'nat tilashga albatta jur'at qilgan bo'ladi.
ularning unda qilolmaganligidan yolg'onchilikqa bilinib qoldi. Yahudiylar la'nat tilashga chaqirilgandek, Najran qabilasidan kelgan xristianlarning elchilari keskin paketlarning oldida uningga qanoat qilmay qarshilashib turgandan keyin payg'ambar alayhissalom ularni la'nat tilashga chaqirdi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: "Sen İsa to'g'riliq haqiqiy ma'lumotga ega bo'lganingdan keyin kimlarki sen bilan munoziralasa, sen ularga kelinglar, o'g'illarimizni va o'g'illaringlarni, ayollarimizni va ayollaringlarni, o'zlarimizni va o'zlaringlarni yig'ib, Allohning la'nati yolg'onchilarga bo'lsin deb Allohga yolvorib duo qilaylik" degan. Sura Al-Imron 61-oyat. Xristianlar la'nat tilashga chaqirilganligini ko'rib, ba'zisiga Alloh bilan qasam, sizlar bu payg'ambarni la'nat tilashga chiqsanglar, ko'zni yumib ochqicha sizlarning ichinglardan bir sum tiri qolmaydi deyishdi. Ondan ular sulh tuzishni tanlab, har yili ma'lum miqdorda to'lam to'lashga qo'shildi. Abu Ubayda ibn Jarrohni ularga mas'ul qilib avatdi. To'lam to'lashga qo'shilganligi ularning payg'ambar alayhissalomga bosh ekkanligining alomatlaridandir. Sehrni o'rganish kufrlikning qatoridan ekanligi to'g'risida. Bu ikki farishta biz kishilarni sinaymiz, kofir bo'lmagan demakcha hech kishiga sehr o'rgatmaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Ja'far Razi ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. U ikki farishtaning qishig'a sehrni o'rganish uchun bir odam kelsa, o ikki farishta uni nihoyat qattiq to'sib, uningga biz Alloh taolo tarafidan kishilarni sinash uchun tushirildik. Shunga sen buni o'rganish orqali kofir bo'lib ketma deb nasihat qiladi. Chunki o ikki farishta yaxshilik bilan yomonlikni, kufr bilan iymonni aniq bilgachga sehrni o'rganish shaksiz kufrning qatoridan ekanligini tunib yetgan edi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq deydi: "O ya'ni sehrni o'rganmoqchi bo'lib kelgan kishi o ikkisining nasihatiga unamasa, ular palonini bir yerga bargan deb buyurdi. Ular buyurgan yerga borganda shaytonni o'z ko'zi bilan ko'rdi. Shayton uningga sehrni o'rgatdi. O sehrni o'rganganda uningga bir xil nur chiqib ketdi. Uningdan bir xil nur chiqib ketdi. O nurning osmonga ko'tarilib chiqib ketganligiga qarab, sehr o'rganganligiga hasanatlanib, voy isat men nima ish qildim deb pushaymon qilib ketdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Hasan Basri mundaq deydi: Alloh taolo kishilarni sinaydigan bu xil sinoqni kishilarga o'rgatish uchun osmondan ikki farishta bilan sehrni tushirdi. Alloh taolo ulardan biz Alloh taolo tarafidan insonlarni sinash uchun tushirildik. Sen sehrni o'rganish orqali kofir bo'lib ketma deb nasihat qilmoqchi bir kishiga sehrni o'rganmaslikka va'da oldi. Bu oyatning ma'nosi haqida Suddi mundaq deydi: u ikki farishtaning yeniga sehr o'rganish uchun bir odam kelsa, uningga nasihat qilib, sen buni o'rganish orqali kofir bo'lib ketma, biz Alloh taolo tarafidan kishilarni sinash uchun tushirildik deydi. U odam ularning nasihatiga unamasa, uningga ov ko'lik berib siygan deydi. U ko'lik berib siysa, uningdan siygan kishidan bir nur chiqib osmonga o'rilib ketadi. Chiqib ketgan nur uning iymoni edi. Tutundek bir qarnas kelib uning quloqlariga va kiragidek yerlarining hammasiga kirib ketdi. U qarnasi Alloh taolaning g'azabi edi. Keyin u odam ikki farishtaga bo'lgan ishni xabar qilsa, uningga sehrni o'rgatib qo'ydi. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq deydi: bu ikki farishta biz kishilarni sinaymiz, kofir bo'lmagan demakcha hech kishiga sehr o'rgatmaymiz. Bu oyatning ma'nosi haqida Sunayd ibn Jurayjning mundaq deganligini rivoyat qiladi: sehrga faqat kofirlar jur'at qila oladi. Bu oyat sehrni o'rgangan kishining kofir bo'lganligiga dalolat qiladi. Payg'ambar alayhissalom hadisda mundaq deydi: bir kishi polchi yoki sehrgarning qishig'iga kelib, uning deganiga ipiga ishonsa, Alloh taolaning payg'ambari Muhammad alayhissalom nozil qilgan narsaga, ya'ni islom diniga va Qur'onga kofir bo'ldi. Sehrning ichida xotinni bir-biridan ayiradigan sehrning bor ekanligi to'g'risida. Ular bu ikkisi xotinni bir-biridan ayiradigan narsani, ya'ni sehrgarlikni o'rganatdi. Ya'ni kishilar Harut bilan Marutning sehr bilimlaridan va gunoh hisoblanadigan narsadan, ya'ni xotinlarning o'rtasida shundoq kuchli muhabbat bo'lsa-mu, ularni bir-biridan ayiradigan sehrni o'rganadi.
Er xotinlarni bir-biridan ayritish haqida kelgandek shaytonlarning ishidir. Ya'ni er xotinlarni bir-biridan ayritish hadisda kelgandek shaytonlarning ishidir. İmam Müslim Cabir ibn Abdullah radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Iblis taxtni so'ning ustiga qo'yib o'ltirib, odam kishilar orasiga lashkarlarni taqtidi. Lashkarlarning ichidan qaysi eng cho'ng buzg'unchilik qilgan bo'lsa, u shaytonga eng yaqin hisoblanadi. U lashkarlardan biri kelib iblisga men palonchini mundoq demoqcha, ya'ni shirik so'zlarni qilmoqcha uni qo'yib etmadim desa, iblis uningga yo'q, ya'ni uning qilgan ishini kichik sanab, Allohning nomi bilan qasamki, sen hech qanday ish qila olmabsan deydi. Lashkarlarning ichidan biri kelib uningga men paloni bilan ayolni bir-biridan ayirmoqcha qo'yib etmadim dedi. Shuning bilan iblis uni o'zining yaqinlaridan qilib, sen karomat yaramliq deydi. Er xotinni bir-biridan ayirishning usuli birining axloqini yoki chiroyini sehr orqali yana biriga sat ko'rsatish, orada hasad qo'zg'ash, yomon ko'rish hissiyoti paydo qilish yoki shularga o'xshab ketadigan er xotinning ayrilib ketishiga sabab bo'ladigan ishlardan iboratdir. Alloh taolaning o'rinlashtirishining hammadan ustun turadiganligi to'g'risida. Ular sehr orqali Allohning rostisiz hech kishiga ziyon yetkazolmaydi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sufyan Savari mundoq deydi. Alloh taolaning o'rinlashtirishi bilan ziyon yetkazadi. Bu oyatning ma'nosi haqida Hasan Basri mundoq deydi. Ular faqat Alloh taolaga xohlagan kishiga ziyon yetkazadi. Ya'ni ular faqat Alloh taolo xohlagan kishiga ziyon yetkazadi. Alloh taolo bir kishiga ularning ziyon yetkazishini xohlamasa, ularni ziyon yetkazishga qodir qilib qo'ymaydi. Ular Alloh taolaning rostisiz bir kishiga ziyon yetkazolmaydi. Ular o'zlariga ziyoni bor, foydasi yo'q narsani o'rganadi. Ya'ni ular dinda ularga ziyon yetkazadigan narsani o'rganadi. U sehrning ilib kelgan ziyoni foydasidan ko'pdir. Yahudilar Tavratni tashlab sehrni setib olg'uchiga oxiratda Allohning rahmatidan va jannatidan hech nasib yo'q ekanligini obdan biladi. Yana payg'ambar alayhissalomga ergashishning o'rniga sehrni tanlab olgan Yahudilar o'zlarining shu ishlarini qilgan, ya'ni sehrni o'rgangan kishilar uchun oxiratda hech qanday nasibi yo'qligini biladi. Ular jonlarining badaliga setib olgan narsani, ya'ni o'zlari uchun sehr o'rganishni tanlashining ajab yomon ish ekanligini kashki bilsa edi. Ya'ni ularning Alloh taologa iymon keltirish va payg'ambar alayhissalomga ergashishning o'rniga sehrni tanlashi bekmi yomon ishdir. Agar ular iymon keltirsa, sehrni tashlab Allohdan qo'rqsa, ular uchun Allohning dargohidagi savob albatta yaxshi edi. Kashki ular buni bilsa edi, ya'ni ular Alloh taolo va uning payg'ambariga iymon keltirib, harom ishlardan saqlansa, Alloh taoloning ularga beradigan savobi ularning yaxshiligini umid qilib, o'z tanlab olgan narsasidan yaxshidir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: ilmli kishilar voy sizlarga, iymon etgan va yaxshi amalni qilgan kishilarga Allohning savobi yaxshidir. O savob faqat sabr qiluvchilarga beriladi. Sura Qasas 80-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, payg'ambarga ra'ina deb xitob qilmay, unzurna deb xitob qilinglar. So'ziga quloq solinglar. Kafirlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Ahli kitob va mushriklardan bo'lgan kafirlar Parvardigoringlar tarafidan sizlarga biror yaxshilikning tushishini yoqtirmaydi. Alloh o'zining xohlagan bandasiga payg'ambarlikni xos qiladi. Alloh cho'ng fazil egasidir. Sura Baqara 104-105-oyat. So'z qilishdagi adab to'g'risida Alloh taolo mu'minlarni o'zlarining gap so'zida va ish harakatlarida kafirlarga o'xshab qilishdan to'sdi. Chunki Yahudilar bir so'z qilmoqchi bo'lsa, u so'zni anglashda ma'nosi to'g'ri, lekin yo'shirin yomon ma'noni ifodalab beradigan ikki beslik so'zlarni tanlaydi. Masalan, ular bizga quloq sol demoqchi bo'lsa, ra'ina degan so'zni deydi. Bu so'z Yahudilarning tilida bir-birini tillagan ishlatilgan so'zdir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Yahudilarning ichida kitobning, ya'ni Tavratning so'zlarini o'zgartiradiganlarmi bor? Ular biz so'zingni angladik, amringga bo'ysunmadik. Bizga quloq sol, biz sen quloq solmaymiz deydi. Dinga ta'na qilish yuzidan ra'ina degan so'zni tillarini agar qilib aytadi. Agar ular yuqorqi so'zlarning o'rniga angladik va bo'ysundik, quloq sol, unzurna desa, ular uchun Allohning dargohida texim yaxshi, texim to'g'ri bo'ladi.
lekin kufri sababli Alloh ularni rahmatidan yiroq qildi. Ularning ozg'inisidan boshqasi iymon etmaydi. Sura Nisa 46-oyat. Shuningdek hadisda mundoq deb keldi. Ular salom qilganda assalomu alaykum, ya'ni sizlarga o'lim bo'lsin. Assalomu alaykum, ya'ni sizlarga o'lim bo'lsin deydi. Shunga biz uningga va alaykum, ya'ni sizlarga shundoq bo'lsin degan so'z bilan javob qaytarishga buyurildik. Ularning bizga qilgan badduosi ijobat bo'lmaydi. Bizning ularga qarshi qilgan duoyimiz ijobat bo'ladi. Allah Taala müminlerni söz ve iş hareketlerinde kafirlarga o'xshab qilishdan to'sib mundoq deydi. Ey müminler, payg'ambarga ra'ina deb xitob qilmay, unzirna deb xitob qilinglar. So'zlariga quloq selinglar. Kafirlar qattiq azobga duchor bo'ladi. İmam Ahmad ibn Umar radhiyallohu anhumadan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taolaga hech qanday shirik keltirmay ibodatni qilinishi uchun qiyomat bo'lishining oldida bu yerda payg'ambar alayhissalom boshqa payg'ambarlarga nisbatan qiyomat kunining eng yaqin zamonda payg'ambar bo'lib kelgachga o'zi yashayotgan davrda qiyomat kunigacha bo'lgan orliqni qiyomat bo'lishining oldida deb ifodalagan. Qilich bilan avatildim. Qiyomat bo'lishining oldida qilich bilan avatildim. Mening rizqim nayzamning soyasi ostida qilindi. Xorliq va pastlik mening buyrug'imga xiloflik qilgan kishiga bo'ladi. Bir kishi boshqa bir millatga o'xshab olsa, u ularning qatoridan hisoblandi. Bu hadisda mu'minlarning so'z harakatlarida, ish faoliyatlarida, kiyim-kechak va bayramlarida, ibodatlarida va undan boshqa islom dinida cheklanmagan har qanday ishlarda kofirlarga o'xshavlashdan qattiq to'silganligiga aniq dalil paket bordir. Kofirlarning va ahli kitobning musulmonlarni qattiq yomon ko'radiganlik to'g'risida. Ahli kitob va mushriklardan bo'lgan kofirlar Parvardigoringlar tarafidan sizlarga biror yaxshilikning tushishini yoqtirmaydi. Alloh taolo bu oyatda musulmonlar bilan kofirlarning o'rtasidagi mehr-muhabbatni uzitish uchun musulmonlarni ularga o'xshavlashdan ogohlantirib, mushrik va ahli kitob kofirlarining musulmonlarga bo'lgan qattiq o'chmanligini bayon qiladi. Allah müminlerge Peygamber aleyhisselam orqali her jihatdan mukammal bo'lgan shariatni belgilab berishdek ne'matini eslatib mundoq deydi. Allah o'zining xohlagan bandasiga payg'ambarlikni xos qiladi. Allah cho'ng fazil egisidir. Bismillahirrohmanirrohim. Qandaqli bir oyatni amaldan qoldirsak yoki unutildirsak, uni o'rniga undan ortiq yoki shunga o'xshash bir oyatni keltiramiz. Allohning har narsaga qodir ekanligini bilmamsan. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga mansub ekanligini bilmamsan. Sizlarga Allohdan boshqa hech qanday do'st va madadkor yo'qdir. Sura Baqara 106-107-oyat. Nasih va uning ma'nosi to'g'risida. Nasih degan so'z bir oyatning o'qilishining shu bit qilib, uning hukmining amaldan qoldirilganligi yoki hukmi shu bitga qilib o'qilishning amaldan qoldirilganligini bildirdi. Ibn Jarir mundoq deydi: Nasih degan halolni haromga, haromni halolga yo'l qo'ygan narsani to'salgan narsani yo'l qo'ygan narsaga o'zgartganligini bildirdi. Nasih Qur'onning ichidagi bir narsaga buyuradigan yoki undan to'sadigan oyatlarda bo'ladi. Ammo Qur'ondagi tarixiy rivoyatlarda va xabarlarda nasih bo'lmaydi. Qandaqli bir oyatni amaldan qoldirsak yoki unutildirsak, bu oyatning ma'nosi haqida Abdurrazzoq Qatadaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo xohlagan narsani payg'ambar alayhisalomga unutildirdi va xohlagan narsaning hukmini yengishlaydi. Uning o'rniga undan ortiq yoki shunga o'xshash bir oyatni keltiramiz. Ya'ni ibodat qilishga loyiq bo'lganlarning manfaatiga munosib kelgan hukmlarni keltiramiz. Suddi bu oyatning ma'nosi biz bekor qilayotgan yoki amaldan qoldirgan hukmning o'rniga uning yaxshisini yoki uning o'xshashini keltiramiz deganlikdir dedi. Amaldan qoldirishning durustligi va yahudiylarning unda qilish mumkin emas deb qilgan davosiga raddiya berish to'g'risida. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga mansub ekanligini bilmamsan. Sizlarga Allohdan boshqa hech qanday do'st va madadkor yo'qdir.
alloh taolo bu oyatda o'zi yaratgan maxluqotlarning ustida o'zining hokim va ular ustida o'zi xohlagan bo'yicha hukm yurgizganligini, ularni yaratish va xohlagan narsaga buyurishning o'ziga xos ekanligini bandalariga bildirdi. Ularni o'zi xohlagan holat bo'yicha yaratdi. Xohlagan kishini baxtli qiladi va xohlagan kishini baxtsiz qiladi. Xohlagan holat bo'yicha yaratdi. Xohlagan kishini sog'lom va xohlagan kishini kasalchan qiladi. Xohlagan kishini qilgan ishlarida g'alaba qozondirdi va xohlagan kishini mag'lubiyat uchirdi. Shuningdek, bandalarning ichida o'zi xohlagan narsasi bilan hukm qiladi. Xohlagan narsani halol va xohlagan narsani harom qiladi. Xohlagan narsaga yo'l qo'yib, xohlagan narsani cheklaydi. U o'zi xohlagan narsasi bilan hukm qiluvchidir. Uning qilgan hukmiga hech kim qarshi tura olmaydi. U nima ish qilsa, uningdan so'roq so'ralmaydi. So'roq so'raldigani bandalardir. U hukmni o'zgartirish orqali bandalarning payg'ambarga bo'lgan bo'ysunishini sinaydi. U kishilarni foydali ishlarga buyurib, ziyonli ishlardan to'sadi. Bo'ysunish degan uning buyurgan ishlarini qilish, payg'ambarlar yetkazgan narsalarga ishonish, to'sqan ishlardan yenishdir. Yuqoridagi haqiqat Yahudiylarning qilgan kufrligiga va ularning hukmining o'zgarishi mumkin emas deydigan davosida keltirgan shak shubhalariga berilgan ochiq raddiyadir. Ular o'zlarining hukmining o'zgarishi mumkin emas deb qilgan davosida ba'zilari bilimsizlik va kufrlik yusidan aqlga tayanib gumon qiladi yoki ba'zilari to'q chiqqan uchurga tayanadi. İmam Abu Ja'far ibn Jarir bu oyatning ma'nosi: "Ey Muhammad, osmon zaminning egdarchiligi meningla ekanligini bilamsan. Men osmonda, zaminda va uning ichidagi narsalarda xohlaganimcha hukm qilaman. U ikkisi va uning ichidagi narsalar ustida xohlaganimni buyurayman va xohlaganimni to'sayman va bandalarimning ustida yurgizayotgan hukmlardan xohlagan vaqtda xohlaganimni o'zgartib, qolganimni o'z bit qo'yaman. Osmon zaminda xohlagan narsani bekitaman deganlik bo'ladi" dedi. Ondan Abu Ja'far mundaq deydi: Bu oyat Tavratning ba'zi hukmlarining amaldan qolganligini inkor qilgan. Iso va Muhammad alayhissalom Alloh taolo tarafidan ilib kelgan dinlar Tavratning ba'zi hukmlarini o'zgartib kelganligi uchun ularning payg'ambarligini e'tirof qilmagan. Yahudilarni yolg'onchiga chiqardi. Ondan Alloh taolo Yahudiylarga osmon zaminning egdarchiligini o'ziga xos ekanligini uqtirdi. Bütün kishilar uning qo'l ostida ekanligini, ularning Alloh taologa mutlaq bo'ysunish lozimligini, u ularni xohlagancha narsaga buyuradiganligini va xohlagan narsadan to'sadiganligini, xohlagan narsani o'zgartib, xohlagan narsani qo'yib qo'yadiganligini bildirdi. Hukmni amaldan qilish to'g'risida Yahudiylarning izlanishiga undagan narsa ularning Alloh taolo va uning payg'ambariga bo'lgan kufrligi va ularning qarshi turish odatidir. Aql bilan o'ylasaqmi, Alloh taolaning hukmlarida amaldan qilish bo'lganligi mumkindir. Chunki Alloh taolo xohlagan ishida qilgandek xohlagan narsa bilan hukm qiladi. Nasihning bo'lishi burunqi shariat bo'lib o'tgan. Masalan, Alloh taolo Adam alayhissalomning qizini uni o'g'illariga elib berishni, bir tuqqanning to'y qilishini halol qilgan. Keyin uni cheklab harom qildi. Nuh alayhissalom kiyimidan tushgandan keyin hamma hayvonlarni yeyishni halol qilgan. Keyin uning ba'sini chekladi. Yaqub alayhissalom va uning bolalariga oji singilni birla vaqtda nikohlab olishni durust qilgan. Keyin uni Tavratda va undan keyin kitoblarda elib kelgan shariatda, ya'ni Musa, Isa, Muhammad alayhissalom qatorliqlarning shariatida harom qilib chekladi. Ibrohim alayhissalomning bolasini bo'g'izlashga buyurgan edi. Uni o'rinlashdan burun u buyruqni o'zgartirib o'tdi. İsrail avlodining ichida mo'zaq ibodat qilmaganlarni, mo'zaq ibodat qilganlarni o'ldirishga buyurgan. Keyin ularning hammasi o'ldirilib tugab ketsin deb u buyruqni amaldan qoldirdi. Yahudiylar bularning hammasini biladi. Bilib turib uningdan yuz o'riydi. Yahudiylarning bu isbotlarga bergan og'zaki javobi bu hukmning haqiqatni o'zgartirmaydi. Buning yana bir misoli Yahudiylarning kitoblarida Muhammad alayhissalomning payg'ambar bo'lib kelishining xushbesharati va uning agishining buyurilganligi hammaga ma'lum. Mayli burunqi shariatlarga payg'ambar alayhissalom payg'ambar bo'lib avatilguncha amal qilindi. Bu chog'da u shartlarning amaldan qolganligi nasih deb atalmaydi.
desakmi yoki u shariatlarga amal qilinaverdi desakmi yoki payg'ambar alayhissalomning shariati uni amaldan qoldiraverdi desakmi, qandoqligi bo'lmasin, yahudiylarning kitobidagi buyruq payg'ambar alayhissalomga ergashishning vojib ekanligini va bir ishning qabul qilinishi uni payg'ambar alayhissalomning shariatiga uyg'un kelishning shart ekanligini ifodalab beradi. Chunki Muhammad alayhissalom Alloh taoloning oxirgi kitobi bo'lgan Qur'on Karimni ilib keldi. Alloh taolo bu yerda hukmning amaldan qilishning durustligini bayon qilib va yahudiylarga radiya berib mundoq deydi: Allohning har narsaga qodir ekanligini bilmamsan, osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga mansub ekanligini bilmamsan. Xuddi osmon zaminning igdorchiligi Alloh taologa mansub bo'lganidek, hukm qilishmo Alloh taologa mansubdir. U xohlagan narsasi bilan hukm qilguchidir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: yaratish va amr qilish, ya'ni koinotni tasarruf qilish rasululloh Allohning ilkidir. Sura A'rof 54-oyatning bir qismi. Musulmonlarning hammasi Alloh taoloning hukmlarida nasihning bo'lganligida birlik keldi. Chunki buningdanmi Alloh taoloning bir hikmati bordir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ya'ni yahudiylar ilgari Musadan savol so'raganda, sizlarmi payg'ambarlardan savol so'ramoqchi bo'lamsizlar? Kimki iymonni kufrga tegishsa, u haqiqatan to'g'ri yo'ldan ozgan bo'ladi. Sura Baqara 108-oyat. Ko'p savol so'rashning yaxshi emasligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mu'minlarning texi bo'lmagan ishlar to'g'risida payg'ambar alayhissalomdan ko'p savol so'rashdan to'sdi. Alloh taolo bu vaqtda yana mundoq deydi: ey mu'minlar, agar sizlarga oshkora qilinsa, sizlarni bearam qilib qo'yadigan narsalar to'g'riliq payg'ambardan so'ramanglar. Sura Maida 101-oyat. Ya'ni bir ish bo'lib bo'lgandan keyin uning jarayonini so'rasanglar bo'ladi. U ish bo'lishdan burun u to'g'risida savol so'ramanglar. Uni so'rganliginglarning sababi bilan ba'zi ishlar asli harom bo'lmasa-mu harom bo'lib cheklanib qolishi mumkin. Shunga payg'ambar alayhissalom hadisda mundoq deydi: musulmonlarning ichida harom qilingan bir narsa to'g'riliq savol so'ragan va uning so'ragan savoli sababidan u narsa harom qilinib ketgan kishining gunohi eng og'irdir. Payg'ambar alayhissalom o'zining ayoli bilan yomon ish qilib turgan kishini ko'rgan kishi haqida so'raldi. Bu chog'da ayolning eri so'zlab qolsa, cho'ng ishni so'zlab o'tadi. Ya'ni agar so'zlab qolsa, ochiqida xatolashib ketishi mumkin edi. Agar gap qilmay tushib tursa, shunday og'ir ishga tushib turgan bo'ladi. Bu kishining qanday qilish kerakligi haqida payg'ambar alayhissalomdan so'ralgan edi. Payg'ambar alayhissalom bu savolni yoqtirmay ayib ko'rdi. Ondan Alloh taolo bir-biriga la'nat qilish hukmini nozil qildi. Imom Buxoriy va Muslimning hadisida Mughira ibn Shu'baning mundoq deganligini rivoyat qilindi. Payg'ambar alayhissalom mundaqmish degan so'zlardan mol-mulkni o'rinsiz yerlarga ishiltish va to'liq savol so'rashdan to'sgan edi. Imom Muslimning hadisida payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: men sizlarni qo'yib bersam, sizlarmi meni qo'yib beringlar. Ya'ni men sizlarni to'simgan yoki buyurgan ish bo'lsa, sizlar u haqida so'z ochmanglar. Sizlardan ilgari o'tgan kishilar to'liq savol so'raganligi va payg'ambarlariga ergashmaganligi sababi bilan halok bo'lib ketdi. Men sizlarni bir ishga buyursam, uni kuchinglarning yetishi qilinglar. Bir ishdan to'ssam, uni qilishdan saqlaninglar. Payg'ambar alayhissalom sahobalariga Alloh taolo sizlarga hajni farz qildi deb yetkazganda, sahobalarning ichidan bir kishi qo'pib, ey Allohning payg'ambari, har yili haj qilamdimiz deb so'radi. U 3 qatim so'ragan bo'lishi mumkin. Payg'ambar alayhissalom javob bermay, 3 qatim jim turib oldi. Ondan keyin mundoq deydi: yo'q, agar ha desam cho'qim vojib bo'lib qoladi. Agar vojib bo'lib qolsa, sizlar uni har yili qilmay qolasizlar deb men sizlarni qo'yib bersam, sizlar meni qo'yib beringlar dedi. Shunga Anas ibn Malik radhiyallohu anhu mundoq deydi: biz payg'ambar alayhissalomdan bir narsa to'g'riliq savol so'rashdan to'salgan edik. Shunga sahrodan biror kishi kelib savol so'rasa, biz uningga qiziqish bilan quloq solardik. Ular ya'ni yahudiylar ilgari Musadan savol so'ragandek, sizlarmi payg'ambarlardan savol so'ramoqchi bo'lamsizlar? Bu oyatning hukmi mu'minlarni ulardan boshqalarini o'z ichiga oladi. Chunki payg'ambar alayhissalom hamma kishiga payg'ambardir. Alloh taolo mu'minlardan boshqalarning payg'ambar alayhissalomdan savol so'raydiganligi to'g'risida mundoq deydi:
Ahli kitob ya'ni yahudiylar va nasoralar sendan o'zlariga osmondan bir kitob tushirishni so'raydi. Ular Musodan buningdan cho'ngroqni so'rab, bizga Allohni oshkor ko'rsatgan degan edi. Shuning bilan ularning zulmi sababli ularni chaqmoq so'qdi. Ya'ni osmondan bir o't kelib ularni halok qildi. Sura Nisa 153-oyatning bir qismi. Muhammad ibn Ishoq ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Rafi'a ibn Huraymila yoki Vahib ibn Zayd degan yahudi payg'ambar alayhissalomdan: "Ey Muhammad, bizga osmondan biz o'qiydigan kitobdan birini tushirib bersang, bizga o'stanglarni paydo qilib bersang, sana shinatdoq va sana agishatdoq" dedi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Ular ya'ni yahudiylar ilgari Musodan savol so'ragandek, sizlarmi payg'ambarlardan savol so'ramoqchi bo'lamizlar? Kimki iymonning kufriga tegishsa, u haqiqatan to'g'ri yo'ldan ozgan bo'ladi. Bu oyatdan maqsad Isroil avlodi Musa alayhissalom bilan qarshilashish uchun savol so'ragandek, bir kishining payg'ambar alayhissalomga yo'l ko'rsatish, ya'ni bu ishni mundoq qilsak deganga o'xshash va ishni ig'irlashtirish yuzidan bir narsa so'rashini ayblashdir. Kimki iymonning kufriga tegishsa, ya'ni iymonga kufrni almashtirgan kishi, u haqiqatan to'g'ri yo'ldan ozgan bo'ladi. Ya'ni u to'g'ri yo'ldan ozg'unlikqa qarab mangdi. Payg'ambarlarga ishonib, uningga ergashishdan va uningga bo'ysunishdan bosh tortib, ular bilan qarshilashish va ularni yolg'onchi qilish uchun o'zlarining ehtiyoji yo'q savollarni payg'ambarlardan kufrlik qilib va ishni qiyinlashtirib so'ragan kishilarning holimi yuqorqidagi iymonga kufrlikni almashtirgan kishining holiga o'xshaydi. Ya'ni ularmi to'g'ri yo'ldan ozg'unlik yo'liga qarab mangdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Allohning bergan ne'matiga kufrlik qilgan va o'z qavmini ozdirish bilan halokat mavqasiga tushirib qo'yganlarni ko'rmadingmi? Halokat mavqasi jahannamdirki, ular jahannamga kirdi. U nima degan yomon joy. Sura Ibrohim 28-29-oyat. Abu Aliya bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi: ular osonlikni mushaqqatlikka almashtirdi. Yahudi va xristianlarning kufrlik va jahilligidan o'zaro ixtiloflashib qilishi to'g'risida. Yahudiylar nasoralarning hech qanday asosi yo'q, ya'ni ular to'g'ri dinda emas dedi. Nasoralarmi yahudiylarning hech qanday asosi yo'q, ya'ni ular to'g'ri dinda emas dedi. Halbuki ular kitobni, ya'ni yahudiylar Tavratni, nasoralar Injilni o'qiydi. Alloh taolo bu oyatda ularning o'zaro ixtiloflashib qilishini va o'chmanliklarini va dushmanliklarini bayon qiladi. Muhammad ibn Ishoq ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Najron qabilasining xristianlari payg'ambar alayhissalomning yoniga kelganda, ularning yoniga yahudiylarning olimlari kelib, ikki taraf bo'lib payg'ambar alayhissalomning oldida ixtiloflashishga boshlab, Rafi'a ibn Huraymila degan yahudi xristianlarga sizlar to'g'ri dinda emas deb Isa alayhissalomning payg'ambarlik bilan Injilni inkor qildi. Najron qabilasidan kelgan xristianlarning ichidan biri yahudiylarga sizlar to'g'ri dinda emas deb Musa alayhissalomning payg'ambarlik bilan Tavratni inkor qildi. Ondan Alloh taolo bu vaqtda tövendagi oyatni tushirdi. Yahudiylar nasoralarning hech qanday asosi yo'q, ya'ni ular to'g'ri dinda emas dedi. Nasoralarmi yahudiylarning hech qanday asosi yo'q, ya'ni ular to'g'ri dinda emas dedi. Halbuki ular kitobni, ya'ni yahudiylar Tavratni, nasoralar Injilni o'qiydi. Ya'ni har ikki taraf payg'ambarlikni inkor qilgan kishining o'zlarining kitoblarida haqiqiy payg'ambar ekanligini o'qiydi. Ya'ni yahudiylar Isa alayhissalomning payg'ambarligini inkor qildi. O'z vaqtida Musa alayhissalom ilib kelgan kitobda Tavratda Isa alayhissalomning payg'ambarligiga ishonish to'g'riliq Alloh taolo ulardan va'da ilib olgan edi. Xristianlar Musa alayhissalomning payg'ambarligini inkor qildi. Ularga Isa alayhissalom ilib kelgan kitob Injilda Musa alayhissalomning payg'ambarligiga ishonish to'g'riliq Alloh taolo ulardan va'da olgan edi. Har ikki taraf o'zlarining payg'ambar ilib kelgan kitobdagi haqiqatdan tinib olishdi. Bilimsiz odamlar, ya'ni arab mushriklarimi ular degandek dedi. Olimlar bu oyatdan qaysi kishilarning ko'zda tutilganligi to'g'risida ixtiloflashib qoldi. Rabi ibn Anas va Qatada qatorliqlarmi bu oyatda ko'zda tutilganini xristianlar, ya'ni xristianlar yahudiylarning degan so'zlari deydi. Degan ko'z qarashda
ko'z qarashga keldi. ibn Jurayj mundoq deydi: Atoga bu oyatda kimlar ko'zi tutiladi dedim. U bu oyatni Yahudiylar, Xristian va Tavrat va Injil tushishdan burun yashagan kishilar ko'zi tutiladi deb javob berdi. Suddi bu oyat arablar ko'zi tutiladi. Arablar Muhammad alayhissalomni to'g'ri din emas deydi dedi. Bularning ichidan Abu Ja'far ibn Jarir bu oyat hamma kishiga umumiydir. Bu oyatni yuqorida deb o'tilgan kishilarning biriga qartilishning hech qanday fakti yo'qdir deydi. Allah qiyomat kuni ularning o'zaro ixtilof qilishgan narsalari ustida hukm chiqaradi. Ya'ni Alloh taolo qiyomat kuni ularni to'plab zarrachilikmi zulm qilmaydigan nihoyat adil hukm bilan ularning orasida hukm chiqaradi. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq deydi: Müminler, Yahudiylar, yulduzlarga cho'qinuvchilar, Nasaralar, Majusiylar, ya'ni atashparastlar va mushriklar uchun qiyomat kuni Alloh haqiqatan hukm chiqaradi. Ya'ni Alloh taolo mu'minlar bilan mazkur 5 firqa orasida to'g'ri hukm chiqaradi. Mu'minlarni jannatga, kuffarlarni do'zaxga kirgizadi. Alloh haqiqatan hamma narsani ko'rib turg'uchidir. Sura Haj 17-oyat. Aytganki, Parvardigorimiz bizni qiyomat kuni yig'idi. Ondan bizning oramizda haqlik bilan hukm chiqaradi. Alloh adil hukm qilg'uchidir. Xaloyiqning ahvolini bilguchidir. Sura Saba 26-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning masjidlarida Allohning nomining yod qilinishini to'sqan va ularni vayron qilishga uringanlardan zalim kishi bormi? Masjidlarga ularning faqat qo'rqqan holda kirishi loyiq edi. Ular dunyoda rasvo bo'ladi, oxiratda cho'ng azobga, ya'ni do'zax azobiga duchor bo'ladi. 114-sura Baqara 114-oyat. Masjidlardan to'sqan va uni buzitishga uringan kishining gunohi to'g'risida. Bu oyatdagi masjidlardan to'sqan va uni vayron qilib o'tish uchun uzunga uringan kishilar deb Quraysh mushriklari ko'zda tutiladi. Allohning masjidlarida Allohning nomining yod qilinishini to'sqan va ularni vayron qilishga uringanlarda zolim kishi bor. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jarir ibn Zaydning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu kishilardan Hudaybiya kunida payg'ambar alayhissalomni Makka kirishdan to'sqan mushriklar ko'zda tutildi. Payg'ambar alayhissalom Makkaga kirolmagachga Makkaga kirib bo'g'izlash uchun ilib kelgan qurbonliqlarni Tuva degan yerda bo'g'izlashga majbur bo'lib, shu yerda bo'g'izladi. Payg'ambar alayhissalom qaytishdan burun mushriklarga bu Alloh taolaning uyidan, ya'ni haramdan hech qanday kishini to'sa olmaydi. Bir kishi o'zining otasini yoki qarindishini o'ldirgan kishiga yo'liqsimi, uni to'smaydi deydi. Ondan ular payg'ambar alayhissalomga biz turib bizning dodlarimizni Badr kuni urushda o'ldirgan kishilarni haramga kirgizmaymiz deydi. Allohning masjidlarida Allohning nomining yod qilinishini to'sqan va ularni vayron qilishga uringanlardan zolim kishi bormi? Ibn Zayd mundoq deydi: Chunki ular haramga haj va umr qilish uchun kelib, Alloh taolani zikr qilish orqali uni gullantirmoqchi bo'lgan odamni haramga kirgizib qo'ymaydi. Ibn Abu Hatim Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Qurayshliklar payg'ambar alayhissalomni haram masjidining ichi Ka'baning qishida namoz o'qishdan to'sdi. Ondan Alloh taolo bu oyat nozil qildi. Allohning masjidlarida Allohning nomining yod qilinishini to'sqan va ularni vayron qilishga uringanlardan zolim kishi bormi? Alloh taolo yuqorida Yahudi va Xristianlarning qilmishlarini so'kkan edi. Bu yerda payg'ambar alayhissalom va uning sahobalarini Makkadan qovlab chiqargan va ularni haram masjidida namoz o'qishdan to'sib, uningga butlarini o'rinlashtirgan mushriklarni ayblashga boshladi. Alloh taolo ularni ayblab mundoq deydi: Ular boshqalarning masjid haramga kirishini to'sib olsa, Alloh ularga nemish azob qilmasin. Ular masjid haramning egillari emas. Masjid haramning egillari taqvodorlardan boshqalari emasdir. Lekin buni ularning to'lisi bilmaydi. Sura Anfal 34-oyat. Mushriklar o'zlarining kufrini iqror qilib turuqliq, ya'ni kofirlik bilan Allohning masjidlarini obod qilish bir-biri bilan sig'isholmaydi. Ularning Allohning masjidlarini obod qilish to'g'ri emas. Ularning qilgan yaxshi amallarining natijasi bo'lmaydi. Ular do'zaxda mangu qoladi.
masjidlarini faqat Allohga, oxirat kuniga iymon etgan, namoz o'qigan, zakot bergan, Allohdan boshqadan qo'rqqan kishilarga obod qiladi. Ya'ni masjidni remont qilish, saramjonlashtirish, tozalash, masjidda davomli namoz o'qish, Qur'on tilovat qilish qatorliq ishlarni qiladi. Ayni shularning hidoyat topqichlaridan bo'lishi ko'zda tutildi. Sura Tavba 17-18 oyat. Ular kafir bo'ldi. Sizlar masjidi haramdan va tutib turilgan qurbonlikning o'z joyiga yetishidan to'sdi. Makkada sizlar bilmaydigan ayol mu'minlar bo'lib, sizlar bilmasdan ularni o'ltirib qo'yish bilan gunohga giribtor bo'lishinglarning xavfi bo'lmasa edi, albatta Alloh Makkaga kirishinglarga ruxsat qiladi va sizlarni kafirlarga musallat qiladi. Alloh xohlagan odam rahmatida doirasiga kirgizish uchun sizlarni Makkani fath qilishdan to'sdi. Agar ular ayrilsa, ya'ni mu'minlar kafirlardan ayrilsa, ularning orasidagi kafirlarni qattiq azob bilan azoblaydi. Sura Fatih 25-oyat. Allohning masjidlarini faqat Allohga, oxirat kuniga iymon etgan, namoz o'qigan, zakot bergan, Allohdan boshqadan qo'rqmagan kishilarga obod qiladi. Ya'ni masjidni remont qilish, saramjonlashtirish, tozalash, masjidda davomli namoz o'qish, Qur'on tilovat qilish qatorliq ishlarni qiladi. Ya'ni masjidlarni obodlashtiradigan Alloh taologa va qiyomat kuniga iymoni bor kishilar masjidlardan qo'g'landiq qilinib, uningga kirishdan to'silib yurgandimi, ortiq masjidlarni vayron qilib o'tish bormi? Masjidlarni obodlashtirish deganlik uni naqshlab, sirlab yangilash emas, balki shu masjidda Alloh taoloni zikr qilish, Alloh taolaning buyruqlarini o'rinlash va masjidlarni shirik, bidat va xurofotlardan tozalashdir. Islomning g'alaba qozonganligiga oldin berilgan xush bishorat to'g'risida masjidlarga ularning faqat qo'rqqan holda kirishi loyiq edi. Ya'ni sizlar haramning boshqarishini qo'linglarga olib bo'lgandan keyin u kafirlar haramga kirmoqchi bo'lsa, shular orqali va sizlarga to'lashga tegishli bo'lgan to'lamni to'lasin. Shunga payg'ambar alayhissalom Makkani kafirlarning qo'lidan ilib 1 yildan keyin, ya'ni Hijriyaning 9-yili Mina tag'ida so'zimga quloq solinglar. Bu yildan keyin mushriklarning haj qilishiga yo'l qo'yilmaydi. Kabening atrofini yalang'och holatda tavof qilish bo'lmaydi. Bir kishi bilan tuzilgan kelishim bo'lsa, uni vaqti to'shqicha amal qilindi deb jakarlandi. Bu jakarlash Alloh taolaning tuvandagi oyatiga asosan bo'ldi. Alloh taolo mundoq deydi: "Ey mu'minlar, mushriklar Allohni inkor qilganligi va ularning e'tiqodini buzuq bo'lganliklari uchun faqat nejisdir. Mushu yildan, ya'ni Hijriyaning 9-yildan keyin ular Masjidi Haramga, ya'ni haramga yaqinlashmasin, ya'ni haj qilmasin, umra qilmasin." Sura Tavba 28-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolo ularning yaqin muddat ichida haram masjidi va boshqa masjidlarni qaytarib olishiga yordam berdi. Mushriklarni ularning oldida xor qilib berdi. Mushriklardan biri haram masjidiga kirmoqchi bo'lsa, agar musulmon bo'lmasam, musulmonlar meni tutib jazolashga o'ltirib o'tish mumkin degan xiyol bilan masjidga qo'rqqan holda kirdi. Bu Alloh taolaning musulmonlarga ularning yaqin muddat ichida g'alaba qozonganligiga bergan xush xabaridir. Alloh taolo bu va'dasini o'rinlab yuqorida so'zlab o'tganidek haram masjidiga mushriklarning kirishini to'sdi. Payg'ambar alayhissalomga arab yarim orolida islom dinidan boshqa dinning qilib qolmasligiga va arab orolidan yahudiylar bilan xristianlarni ko'chirib o'tishni buyurdi. Alloh taologa shukr. Ularning hammasi haram masjidi atrofining hurmati va butun insonlarning xush bishorati va do'zaxdan ogohlantiruvchi bo'lib avatilgan payg'ambar chiqqan o'rnini pokizlash uchundir. Bu ularning dunyoda ko'rgan rasvochiligidan, chunki har qanday jazo qilgan ishiga qarab beriladi. Ularning dunyoda ko'rgan rasvochiligidir. Chunki har qanday jazo qilgan ishga qarab beriladi. Ular mu'minlarni haram masjidga kirishdan to'sgan edi, keyin ular o'zlari masjidga kirishdan to'saldi. Ular mu'minlarni Makkadan quvib chiqargan edi, keyin o'zlari Makkadan o'g'lib chiqarildi.
oxiratda cho'ng azobga, ya'ni do'zax azobiga duchor bo'ladi. Ya'ni ularning Ka'baning hurmatini to'kkanligi, uning atrofiga butlarni tiklash hojatini Alloh taoladan boshqasidan tilaganligi va uni yalang'och tavob qilganligi uchun oxiratda qattiq azob bor. Hadisda dunyoning rasvochiligidan va oxirat azobidan panoh tilgan mazmunlar bor. Imom Ahmad Busra ibn Artaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Parvardigorim, hamma ishlar bizning keyinligimizni, hamma ishlarda bizning keyinligimizni yaxshilab bergin. Biz dunyoning rasvochiligidan va oxiratning azobidan saqlag'in" deb duo qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Mashriqmi, mag'ribmi, ya'ni butun yer yuzi Allohningdir. Qaysi tarafga yuzlansanglarmi, u Allohning tarafi, ya'ni sizlarga ixtiyor qilgan qiblasidir. Allohning payg'ambari haqiqatan kengdir. Allohning mag'firati haqiqatan kengdir. Alloh hammani bilguchidir. Sura Baqara 115-oyat. Namozni qibla tarafga yuz keltirish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda payg'ambar alayhissalom va uning sahobalariga Makkadan chiqarib o'tilganligi va o'zlarining masjididan va namoz o'qiydigan yerlaridan ayrilib ketganligi uchun tasalli berdi. Payg'ambar alayhissalom Makkadagi chig'ida Ka'ba oldida tursimi, Falastindagi Baytul Muqaddas qarab namoz o'qiydi. Madinaga borgandimi, keyin Baytul Muqaddas qarab 16 yoki 17 oy namoz o'qidi. Ondan Alloh taolo uni Ka'ba tarafga qarab o'qishga buyurdi. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq deydi: "Mashriqmi, mag'ribmi, ya'ni butun yer yuzi Allohningdir. Qaysi tarafga yuzlansanglarmi, u Allohning tarafidir. Ya'ni sizlarga ixtiyoriy qilgan qiblasidir. Allohning mag'firati haqiqatan kengdir." Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qur'onda birinchi bo'lib amaldan qolgan hukm qibla to'g'risida hukmdir. Bundaq bo'lish sabab, ya'ni qiblaning o'zgarishi, payg'ambar alayhissalom Madinaga borganda, Madina aholilarining ichida yahudiylarmi bor edi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni Baytul Muqaddasga qarab namoz o'qishga buyurdi. Buning bilan yahudilar baxushal bo'lib ketdi. Chunki qarab bir necha oy namoz o'qidi. Payg'ambar alayhissalom Ibrohim alayhissalomning qiblasi Ka'bani yaxshi ko'radi. Shuning uchun payg'ambar alayhissalom Alloh taologa duo qilib osmonga qarab, ondan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Biz sening Ka'ba qiblang bo'lishini tilab qayta osmonga qaraganligingni ko'rib turibmiz. Seni cho'qim sen yoqtirmaydigan qiblaga yuzlatmaymiz. Namoz yuzingni masjid haram tarafga qilgin. Ey mu'minlar, qayerda bo'lmanglar, namozda yuzinglarni masjid haram tarafga qilinglar. Sura Baqara 144-oyat. Qiblani Ka'ba tarafga o'zgartganligida yahudiylar shaklanib, musulmonlarni ilgari qibladan nima yuz o'rtgandi dedi. Ondan Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Mashriqmi, mag'ribmi, ya'ni butun yer yuzi Allohningdir. Qaysi tarafga yuzlansanglarmi, u Allohning tarafi, ya'ni sizlarga ixtiyor qilgan qiblasidir. Allohning mag'firati haqiqatan kengdir. Alloh hammani bilguchidir." Bu oyatning ma'nosi haqida Ikrama ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Qaysi tarafga yuzlansanglar, mayli sharq yoki mag'rib bo'lsin, shu taraf Allohning qiblasidir." Ya'ni Alloh taolaning qiblasi bor. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid mundaq deydi: "Qayerda bo'linglar, sizlarning yuzlanadigan qiblanglar Ka'badir. Alloh taolo bu oyatni Ka'ba tarafga yuzlanishni farz qilishdan burun tushirgan" degan ko'z qarashim bor. Ibn Jarir mundaq deydi: "Ba'zi olimlar bu oyat safar ustida ketayotganda yoki urush qilayotgan yoki qo'rqinchli holat namoz o'qimoqchi bo'lgan kishi mayli sharqqa yoki g'arb tarafga qarab namoz o'qisa ruxsat qilindi deb payg'ambar alayhissalomga tushgan" deydi. Ibn Umarning mingan ulug'i qaysi tarafga qarab mangayotgan bo'lsa, shu tarafga qarab deb namoz o'qiydiganligini rivoyat qilindi. U payg'ambar alayhissalom shunday qilganligini deb bergan edi. Imom Buxoriy Nafi'ning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Ibn Umardan qo'rqinch qaysi holatga yetganda qo'rqinch namozi o'qiladi deb so'ralsa, u namozni sifatlab beradi. Ondan agar qo'rqinch buningda eshib kelsa, qiblaga yuzinglarni yoki
yuz keltiringlar yoki keltirmanglar, manga o'tib yoki uloqliq namoz o'qisanglar bo'ladi deb deydi. Nafi men Ibn Umarning buni payg'ambar alayhissalomdan anglaganligiga gumon qilmayman dedi. Bu oyatni yana qorong'u kechasi yoki bulutli kun yoki boshqa sabablar bilan qiblasini farz qilolmay boshqa tarafga qarab namoz o'qigan kishining namozining durust bo'lganligi to'g'risida tushgan degan ko'z qarashlarim bor. Madinadagi kishilarning qiblasining sharq bilan g'arbning oralig'ida bo'lganligi to'g'risida. Bu oyatning ma'nosi haqida Hafiz Abu Bakr ibn Mardavi Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Madina, Sham va Iroqlarning qiblasi sharq bilan g'arbning oraligidadir. Ya'ni ularning qiblasi janubdadir. Bu ma'noni kuchlantirib Tirmiziy bilan Ibn Majah mundoq deb rivoyat qiladi. Sharq bilan g'arbning oraligi qibladir. Allohning mag'firati haqiqatan kengdir. Alloh hammani bilguchidir. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jarir mundoq deydi. Allah Ta'alaning saxiyligi va marhamati hamma bandalariga kengdir. Bilguchidir. Ya'ni Allah Taala bandalarining qilayotgan ishlarini bilib turuvchi. Allah Taalaning bilishidan hech bir narsa mustasno emas. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni Yahudilar, Nasaralar, mushriklar Allohning bolasi bor deydi. Allah ularning gumon qilgan narsasidan pokdir. Undaq emas. Osmonlardagi va zimindagi narsalarning hammasi Allohningdir. Hammasi uningga bo'ysunguchidir. Allah osmonlar va zaminni yo'qdan bor qilguchidir. Bir ishni vujudga keltirishni iroda qilsa, vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi. Sura Baqara 116-117 oyat. Allah Taolaning bolasi bor deganlarga berilgan raddiya to'g'risida. Bu oyat va undan boshqa oyatlar farishtalarni Allah Taolaning qizlari deb qaragan xristian, yahudi va arab mushriklariga raddiya berishni o'z ichiga oladi. Ularning Allohning bolasi bor deb qilgan da'vosining yolg'on ekanligini bayon qilib, Allah Taolo mundoq deydi. Allah ularning gumon qilgan narsasidan pokdir. Ya'ni Allah Taolo ularning qilgan so'zlaridan pokdir. Undaq emas. Osmonlardagi va zimindagi narsalarning hammasi Allohningdir. Hammasi uningga bo'ysunguchidir. Ya'ni sizlar bo'xton qilib to'qib chiqqandek emas, balki osmon, zimin va uning ichidagi igdorchilik Allohga xosdir. Maxluqotlari ustida o'zi xohlaganini qilguchidir. Alloh taolo ularning yaratuvchisi, rizq berguchisi. Ularning ishlarini, umrini, rizqini o'lchiguchi, barliq narsalardan foydalansin deb u narsalarni ularga ko'ndirib berguchi, ularni mangdirguchi. İnson, farishta va jinlarning hammasi Allohning bandasi va quli tursa, qandoq qilib farishtalar Alloh taolaning bolasi bo'lib qolsin? Alloh taolo barliq ayb nuqsonlardan pokdir. Bola degan ikki o'xshash narsaning oraligidan vujudga keladi. Alloh taolo kattaligida va cho'ngligida hech qanday bir o'xshash yoki bir sheriki va yoki ayol hamrohi bo'lmasa, qandoq bo'lib uning bolasi bo'lsin? Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Alloh osmonlarni va yerni o'rniksiz yaratquchidir. Allohning xotini yo'qtirsa, qandoqmi bolasi bo'lsin? Hamma narsani Alloh yaratgan. Hamma narsani Alloh obdan bilguchidir. Sura An'am 101-oyat. Ular Allohning bolasi bor deyishdi. Sizlar shak shubhasiz qabih bir so'zni qildinglar. Bu so'zning yomonligidan osmonlar parchalanib ketgili, yer yerilib ketgili, tog'lar gumron bo'lib ketgili tas qoldi. Bu shuning uchunki ular Allohning bolasi bor deb da'vo qildi. Bolasi bo'lish Allohga loyiq emasdir. Osmonlardagi va zaminda Allohga banda bo'lib bo'ysunmaydigan hech maxluq yo'qdir. Shak shubhasizki Alloh ularni to'liq egalladi va sonini mukammal bildi. Qiyomat kuni ularning hammasi Allohning dargohiga tanho keladi. Sura Maryam 88-oyatdan 95-oyatgacha. Ey Muhammad, aytqinki, u Alloh birdir. Hamma Allohga muhtojdir. Alloh bol topqanmi emas, tug'ilganmi emas, hech kishi uningga tangdosh bo'la olmaydi. Sura Ixlos 1-oyatdan 4-oyatgacha. Bu oyatning ma'nosi haqida Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhumadan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo mundoq deydi: Odam bolasi meni yolg'onchi qildi. Undaq qilishga uning haqqi yo'q edi. U meni tilladi. Men tillashga haqqi yo'q edi. Uning meni yolg'onchi qilgani, meni uni o'lgandan keyin burunga o'xshash tirildirishimga
qudratimning yetadiganligiga